Merkezi tarafidan nashr qilingan Islom aqida ensiklopediyasining 1-tomi Yegani yaratquchi nomli kitobni tanishtirmoqchimiz. Avtori Yarmuhammad Jaloliddin. Planlovchi Sajiya Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrirlari Dr. Abdulaziz Rahmatullah, Abduli Said. Korrektor Abduli Said. Bat va muqovil aylig'ichi A. Aqhun. Ushbu asar bir muqaddima, 4 qism va bir xotimidan tarkib topgan bo'lib, muqaddimadan boshlab xotimagacha bo'lgan har bir bo'lak ayrim-ayrim holda bablarga, cho'ng-kichik tarmoq temalarga ayrilgan. Muqaddima qismida aqida ilmidan iborat bu cho'ng sohaga kirishda zarur va oldin oydinlashtirilishga tegishli bo'lgan bir qator muhim temalarga yuritma berilgan. Uningda dinning insoniyat tarixida tutgan o'rni, dinning manbasi, insoniyatning dinga bo'lgan ehtiyoji va bu ehtiyojni o'tirg'a olib chiqqan omillar, din va aqida qatorliq hukmlarning islom aqida ilmidagi ma'nosi, islomda naql va aqlning munosabati, aqidaning shariat va axloq bilan bo'lgan munosabati, islom aqidasining manbasi hamda uningga boshqa aqidalardan farqlanadigan xususiyat va alohidliklar bayon qilindi. Shundaqla islom tarixida aqida ilmi sohasida mo'tabar sanalgan vakil xarakterlik asarlar tunishtirildi. Muqaddimadan keyin ilohiyat masalalari so'zlanadi. Birinchi qism 3 bobni o'z ichiga oladi. Bu qismda mavjudlikdagi eng buyuk haqiqat bo'lgan yagona Allohning islomdagi obrazi, mavjudlik haqida tushunchalar, Allohni tunishning yo'li va ahamiyati, dalil isbot va uning turlari haqida tushuncha qatorliq mazmunlar bayon qilindi. Allohning mavjudligiga doir dalillar alohidaligi va xarakteriga ko'ra aqliy va naqliy deb ikki cho'ng turga ayrilgan bo'lib, ikkinchi va uchinchi qismlar mushu kategoriya bo'yicha bo'lindi. Ikkinchi qism aqliy dalillar kategoriyasini markaz qilgan bo'lib, 2 bobni o'z ichiga oladi. Birinchi bobda mavjudiyat dalili, ikkinchi bobda koinot dalili so'zlandi. Uchinchi qism naqliy dalillar kategoriyasini markaz qilgan bo'lib, bu qism jami 4 bobni o'z ichiga oladi. Birinchi bobda yaratilish dalili, ikkinchi bobda intizom dalili, uchinchi bobda maqsad g'oya dalili, 4-bobda fitrat dalili so'zlanadi. 4-qismda Allohning borligi haqidagi aqliy, naqliy va ilmiy asoslardan natijalangan buyuk haqiqatlardan biri bo'lgan uning yakki yegonaligi va uning dalillari so'zlanadi. Bu qism 2 bobni o'z ichiga oladi. Birinchi bobda Allohning yakki yegonaligi masalasining aqliy va naqliy asoslari so'zlansa, ikkinchi bobda islom aqidasining negizi va javhiri bo'lgan tavhid aqidasi bayon qilindi. Xotima qismida asarda tadqiq qilingan va yuritilgan mazmunlarning umumiy xulosasi bayon qilindi. Kitob haqida Dr. Abdulaziz Rahmatullah mundaq deydi. Kichkimizdan musulmon oilada yashab, ota-onalarimiz ulamolar atrofida yurib, ularning so'rinlaridan azdir ko'pdir baharlanib va bizni baharlantirib turg'achqimikin, har birimizning sab tabiatida bor bo'lgan, yegona yaratquchiga bo'lgan iymon saqlanib qolgan va turli chang-to'zonlarning qoplab ketishidan amon qolgan. Balaliq chaqlarimda iymon, aqida va yaratquchi haqida Musa Jarullahning Lenin bilan qilgan munoziralarini va shuningga o'xshash materializm bilan islom o'rtasida bo'lingan keskin munoziralarni, undan boshqa dunyoning har qaysi joylarida yuz berib o'tgan va ayni chaqda olimlarimizning dahriylar, ateistlar bilan elib borgan mashhur munoziralarini, ilmiy kurashlarga doir voqealiklarni, hikoyalarni rahmatli otamdan anglab turatdim. Bu sababdan vatanda maktabda o'qiyotgan chog'larimdami maktabdagi darslik va jamiyatdagi axborot vositalarida keng o'rin berilgan ateizmning ta'siri yaratquchini tunishdan iborat qalbimdagi sab tabiatni bulg'ay olmagan edi. Keyincha Alloh meni va bir qancha saboqdoshlarimni Al-Azhar universitetida bu haq dinni aqida, shariat va adab axloq jihatlarida cho'kib o'qishga muyassar qildi. Al-Azharda ilmiy metod va paketlarni cho'radigan aqida ilmini o'rgangan. Islom aqidashunoslarining kufr ahlining har turli e'tirozlariga va shubhalarga bergan radiyalari, qanoatlanarlik javoblari bilan uchrashgancha qalbimda yildiz tortgan suzuk aqida, sog'lom fitratimda saqlanib kelgan yegona Allohga bo'lgan ishonch texmi mazmut va tavranmas holatga keldi. Ilgari vatanda aqidaga doir Alloma Abduqodir Damollamning Aqoidi Zururiya nomli ixcham ammo mo'l mazmunli risolasini o'qigan bo'lsam, keyin Al-Azharda islom aqidasini ilmiy yo'sinda mufassal o'qidim. Shu qatorda dinsizlarga va har xil ozg'in firqalarga qarshi islom aqidasini qo'g'digan kalom ilmini, jumladan shu sohada yozilgan Al-Iqtisod fil Iqtidod, Javharatut Tavhid qatorliq asarlarni, islom faylosuflaridan Ibn Sina, Farabi va Kindi qatorliq buyuklarning falsafalarini o'qigan bo'ldim. Bundan boshqa yana Yevropa va G'arb dunyosining yaqinqi va hozirgi zamon falsafalari, ideologiya iqimlaridanmi, yangi zamon fizika nazariyalaridanmi xabardor bo'ldim.
Yaqinqi 30 yil mobaynida diyorimizda bir islomiy uyg'onish bo'ldi. Kishilarning sog'lom fitratidagi iymonni yo'qotish uchun 30 yildan ortiq materializm va kommunizmning zo'rliq zo'mburliqlarimi sobiq Sovet ittifoqi va Albaniya qatorliq ellarda bo'lganidek insonlarning qalbidagi yaratquchisini tunishdan iborat bu fitratni ko'maytishga yoki butunlay qumurvitishga kuchi yetmagan edi. Көзетишимчә, Сачия ислам bilimlari to'g'rida menga kelgan savollar qatorida Allohni tunish, nafsini tuzash, qalbni turli illatlardan poklash, nifoqdan, shirkdan saqlanish, muhabbat, nafrat, do'st, dushman prinsiplari, Allohga yuzlanish va sog'lom aqidani tiklash haqida savollar asosan yo'q deyarlik bo'ldi. Natijada fatva va da'vat xizmati bilan shug'ullangan bu jarayonda keng o'qirmanlar va ahli ilmlar bilan ilib borgan aloqa munosabatlardan qisqasi cho'ng jihatdagi ko'zatishlardan dinning ul asosiy va milliy mavjudligimizning muhim qo'rg'oni bo'lgan aqida sohasidagi cho'ng bo'shliqni his qilib yetgan bo'ldim. Arada bir o'qirmandan Allohning mavjudligiga doir bir savol keldi. Savolga bir necha bat javob yozay dedim-yu, o'xshash ahvoldagi nurg'un yoshlarni bo'libmi ateizmlik majburiy ma'arif va oliy bilim yurtlarida tarbiyalanayotgan millionlagan avlodlarimizni o'ylab javob berishni kechiktirdim. Men bu o'qirmanning savolini ahamiyati jihatdan muhim deb qarab, bu yerga naql qilmoqchiman. Savolda mundaq deyilgan: Allohning mavjudligini qanday isbotlaymiz? Assalomu alaykum hurmatli ustoz. Tanlar salomatmi? Men sizning Yahudiylar ishlab chiqargan cheklangan yemeklarni iste'mol qilishning hukmi degan fatvoni o'qigandan keyin ko'nglimda sizga cho'nqur qoyillik va qiziqish paydo bo'ldi. Bugun torbatlarni tepishga nasib bo'ldi. Kichkimdan har qanday bir masalaning tegi-taktini surishtiradigan, tushunmagan, kallamdan o'tkazilmagan har qanday bir narsani qabul qila olmaydigan, ham shu masalani esimdan chiqara olmaydigan, uning javobini topqim kelib turadigan mijozim bor. Kichik vaqtimda ota-onam menga bizni Alloh yaratgan, Alloh bizni ko'rib turadi. O'y xiyollarimizni bilib turadi deganda, men Alloh nada? Biz nimishqa uni ko'rmaymiz deb so'rasam, "U go'yning bolasi, og'zini yum, do'zax tutuq bo'lay demsan" deb tillab ketgan. Tas qolgan tig'i urib ketgili. Shuningdan beri Alloh zodi nada? Mavjudmi emasmi? Mavjud bo'lsa, biz nimishqa uni ko'rmaymiz degan savol faqat kallamdan ketmadi. Meni kafir bo'pti deb butun ahli mahalliga yeyitamdikin deb boshqalardan so'rashga jur'at qila olmadim. Men o'zimni islom diniga haqiqiy ishontirishga bir qancha qatam urindim, lekin mag'lub bo'ldim. Chunki men Allohning mavjud ekanligiga qalbimni qoyil qila olmadim. O'zimni zo'rma-zo'r ishontirishga urindim, lekin ko'nglimning bir yerlari buningga dalil talab qilib turib olib, Allohning mavjud ekanligiga o'zimni haqiqiy ishontirishga amalsiz qoldirdi. Allohning mavjudligini qanday isbotlaymiz? Mavjud bo'lsa u nada? Sizlar Allohning mavjudligini qanday qilib kallalaridan o'tkazgan? Men qanday qilsam bu masalani kallamdan o'tkazib yetalayman? Sizlarga salomatlik, ishlarga utuq tilab, o'g'lik. Mushu munosabat bilan savol so'ragan bu qarindishimga shu so'zlarni degim kelyotdi. Qarindishim, balkim siz hozirga qadar shu chaqda so'ragan savolim javobsiz qoldi deb o'ylayotgansiz. Savolingiz mavjudlikdagi cho'ng haqiqatlarga munosabatli bo'lgach, sizga javob qaytarishda ashu kunib ketgan turaqliq javoblarni takrorlashni xohlamadim. Balki siz so'ragan bu savol cho'nqur ilmga to'yingan atrofliq javob lozimligini his qildim. Ehtimol siz so'raganlaringizning javobining keyincha bir kitob bo'lib putib chiqadiganligini tasavvur qilib boqmagan bo'lgaydingiz. İslam aqida ensiklopediyasining 1-tomi bo'lib nashr qilingan Yegani yaratquchi nomli bu cho'ng hajmli kitob savolingizning atrofliq javobidir. Yuqorida aytib o'tganimdek, fitrati saf va sog'lom diniy muhit parishida o'sib cho'ng bo'lgan, turlik ateizm va boshqa izmlarning zahridan qo'g'dilib qolgan az bir qism yoshlarimizni hisobga olmaganda, ko'p sondagi yosh avlodlarimizning sog'lom fitrati turlik iqimlar ta'siriga uchrab, ya e'tiqodni yo'qotdi, ya yaratquchiga bo'lgan e'tiqodi langishib qoldi. Bu ahvolni tuzash uchun olimlarimizning tirishchiligimi yetarlik bo'lmadi. Tirishchilik qilganlarmi to'sqinliklarga uchirdi. Axborot, nashriyat, ma'arif va boshqa ilmiy sohalar haqiqiy islom tashviqotidan mahrum qoldirildi. Aksicha, iymansizlar bu o'rinlarni egallab ketdi. Shundaqdimi, bu millat aqidasini, iymonini butunlay yo'qotib qo'ymadi. Har turli besimlar oldida jondan kasdiki, la ilaha illalloh, yegona Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdan iborat kalima-i shahodatdan voz kechmadi. Arabcha aqida kitoblari nurg'un bo'lsa-mu, uning bir qismi o'z davriga xitob qiladigan va ma'lum davriga xos bo'lib qolgan asarlar. Yana bir qismi musulmonlarga xitob qiladigan asarlar. Yana bir qismi o'z davridagi klassik kalamizmning qurg'oqchiligiga cho'kib ketgan. Yana bir qismi nadiki bir masalalarni aqidaning ana masalasi qilib olgan foydasiz asarlar. Yana bir qismi yuzaki, yana bir qismi ma'lum mazhab yoki yo'lnishni aqlash uchun yozilgan asarlardir.
Hattoki ba'zi vaqtlarda Uyg'urchaga tarjima qilishga davr ehtiyojini qamdayalaydigan muvofiq biror aqida kitobni topa olmagan bo'lsak, talablarga dars qilib o'qitish uchunmi to'liq va mukammal bir kitob tanlashda tangirqab qolgan chog'larimiz bo'lgan. Mana bu ahvollar bizga bundaq muhim sohalarda nuqul tarjima qilib sunishning ehtiyojini qamdamaydiganligini, bozordagi to'nning yo qisqa yoki uzun, yo tor yoki keng kelib qoldiganligini, bu sababdan badanimizga ko'ra o'zimizning to'n pichib tikishimizning zarurligini tushuntirdi. Shundaqla bu biz uchun aqida tadqiqotini ko'nglimizdagidak bitkizish va yangilangan aqida ilmini ana tilda yozib chiqish qarorini olishga turtki bo'ldi. Qo'lingizdagi bu kitob ana shu maqsadda yuqoridagi ehtiyojlarni qamdash va bu sohadagi ta'xirsiz bo'shliqni to'ldirish uchun planlangan aqida ensiklopediyasining tunji tomidir. Bu kitob mayli fitrat jihatdan bo'lsin, mayli aql va naql, falsafa va yangi zamon ilm-fan jihatdan bo'lsin, har bir aql egisiga yagona yaratquchining borligini to'g'ri va ilmiy dalillar bilan isbotlashga yetarli deb qarayman. Kitobda ma'lum bo'lganidek, islom aqidasi aniq bir aqida bo'lib, har bir ta'limotlarda dalil isbotga tayangan. Bu din aqidasida qarag'ularcha ishinish tashabbusi mavjud emas. Aksicha, bilib aqida qilish, qarag'ularcha agashmaslik bu dinning tashabbusidir. Bu aqida insonda bor, sab tabiatga yot bo'lmagan, zid kelmaydigan, shirkni rad qiladigan, faqat yagona Allohni e'tirof qiladigan sab tavhid aqidasidir. Tavhid aqidasi bo'lsa, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomat kuniga va qazo qadariga ishonish qatorliq jami' aqidalarning o'lidir. Shuni ta'kidlash kerakki, islom aqidasi quruq nazariya yoki turmushimizga munosabatsiz prinsiplarning yig'indisi emas, balki u amaliy tatbiqlanish jihatdan shaxslarning ma'naviyati, sharkatiga emas, butun jamiyatga ta'sir ko'rsatadigan, butkul jamiyatning qimmat yo'nalishini har zaman belgilaydigan mustahkam asosdir. Islom aqidasi xotirjamlik bag'ishlovchi aqidadir. Chunki Alloh yaratquchi zotdir. Rizq bilan ajal uning qo'lidadir. Bu aqida inson qalbida mazmun o'rnagancha insonning vijdonini o'yg'oq tutadi. Allohning uni ko'zib turayotganligini his qildirib, shariatning chek-chegarasiga tajovuz qildirmaydi. Kishilik va ijtimoiy hayotga salbiylikning singib kirishini cheklaydi. Islom aqidasi yana kishilarni zulmga bo'ysunishdan bosh tortqizadi. O'zaro zulm qilishga to'siq bo'ladi. Natijada inson hayotiga olib kelgan bu o'zgarishlar butkul jamiyatga ijobiy ta'sirlarni olib keladi. Umuman qilib aytganda, aqida masalasi har bir shaxsning dunyo va oxiratlik saodatini qo'lga keltirish uchun muhim bo'lgandek, millatning qaddini ko'tarish uchun olib beriladigan har qanday planning muvaffaqiyatli bo'lishi uchun bajo keltirilish kerak bo'lgan oldingi shartdir. Shunga men bu asarni 1000 yillik tarix ega aqida yo'limizning xaritasini to'g'ri chizib berishda kultur va madaniyatimizning e'tiqodiy manbasini cho'nqurlab tushunishimizga, mavjudlik o'limizning qayerlarga tutishadiganligini bilishimizga, shundaqla kelgusimizga umid, ishonch bilan beqishimiz va Allohga qarab ilgarilishimizga zo'r darajada foydali deb qarayman. Men yana bu kitob va uningdan keyingi tomlarning mayli g'arb yoki sharqda bo'lsin, ateizm ta'siriga uchraganlarning yaratquchi Allohga bo'lgan aqidasini ruslab olishi, to'g'ri aqidaga qaytib kelishi va hayotida cho'ng burilish hosil qilishida intayin muhim ahamiyatga ega deb qarayman. Bu sababdan Alloh xolisa bu kitobni O'rta Osiyo qarindosh millatlarining tili va yozig'iga o'rib nashr qilishini, hatto Xitoy tiliga tarjima qilib nashr qilishini Sochiya Islom tadqiqot markazining planiga kirgizish kerak degan fikrdaman. Alloh muvaffaq qilsin. Kirish so'z qismida muallif o'z qalbi bilan mundaq yozadi. Aqida bilmagan shaytonga aldur, agar 1000 yil amal deb qilsa yaldur. Alloh yar hikmatlaridan. Islom dini 14 asrdan ortiq uzoq tarixiy davomida ilmiy, madaniy, siyosiy va axloqiy jihatlarda ummat hayotida intayin gavdalik va g'olliq rol o'ynab keldi. Darhaqiqat, bilmay aqida qilish bilan bilib aqida qilish orasida osmon zamin farq bor. Bilmay qilingan aqida kuni kelib insonni shaytonga al qilsa, dushmanga mahkum, zolimga qul, kuchlik oldida jasoratsiz, dushman oldida xor va mazlum o'rniga tushirib qo'ydi. Vijdoniy tuyg'ularni o'ltirib, kishilikni yo'qotishga, kimlikni unutishga olib bordi. Munqarizlikni tezlashtirdi. Bilib qilingan aqida hammadan avval insonga o'zining kimligini tunutadi, g'aflatdan saqlaydi. Shayton changiridan qutuldirdi. Zolimning zulmidan va uningga mahkum bo'lishdan xalos qilib, insonga Allohdan o'zgiga bo'y egmaslikdan iborat hurlik va azizlikni baxsh etdi. Mahmud Qoshig'ari bundan 1000 yil avval tunji Uyg'ur dunyo xaritasini chizib chiqish bilan bu millatning ufuqining olamshumulligini ko'rsatib bergan bo'lsa, Yusuf Xasajib millatning mavjudlik o'lining barqarorligini, mangulik saodat va hurlik qimmat qarashining dunyoviy namunaga ega ekanligini namoyon qilish va buni abadiylashtirish arzusida millatning ideal davlat hamda ijtimoiy va siyosiy axloq mexanizmini xarid qilgan Qutatxo'bilik asrini taqdim etgan edi. Mana mushundaq avlod qimmat yo'qolmaydigan bebaho meroslarga ega bo'lishimizga qaramay, 1000 yildan keyingi bugunga yetib kelibmi,
ta hozirga qadar millatning kulturi va madaniyat qurilmasining tashkiliy qismi bo'lgan diniy e'tiqod sistemasini ana tilda Qur'on va sunnat ro'yiga uyg'un, shundaqla yuksak va aqliy va falsafaviy bayonlarga to'yingan, muhimi millatning qo'ynida o'sgan har bir Uyg'urning bu jihatdagi ehtiyojini bemalol qamday oladigan, millatning diniy va tafakkur va falsafaviy dunyo qarashini, mavjudiyat falsafasini yuritib beradigan biror mufassal asarning borliqqa kelib bo'lmaganligini kishini haqiqatan o'yga solmay tura olmaydi. Yegani yaratquchi nomli bu asar ana shu qatma-qat ehtiyoj va zaruriyatlar turkisida ro'yobga chiqqan. Millatning bilim xazinasida kam bo'layotgan, shundaqla davrning jiddiy talabiga uyg'unlashish va diniy ilm tariximizda to'ldirilmasi bo'lmaydigan muhim bo'shliqlarni to'ldirish ko'zlangan tadqiqot xarakterlik asardir. Ilmiy mas'uliyat nuqtasidan qaragan chaqdimi islom aqidasini bugungi davr insonlarga mushu davr va mushu asrning tilida bayon qilish, bugungi dunyo insonlarining aqliyati, ilmiy va madaniy sapasi ko'zda tutilgan asosda izohlab chiqish jiddiy zaruriyatlar hamda qilinmas bo'lmaydigan ta'xirsiz xizmatlarning biridir. Bo'libmi bundaq bir qurilish xarakteridagi ilmiy xizmatlarni ro'yobga chiqarish Uyg'urdek islom madaniyatining gullanishi va taraqqiyotiga cho'nqur tarixiy izlarni qoldirgan, o'chmas tuhfalarni qo'shgan bir millatning milliy mavjudligini kafolatga ega qilishda, kelajak taqdirini belgilash va qurib chiqishda ishga oshirilmas bo'lmaydigan muhim xizmatlarning biridir. Shundaqla 1000 yildan beri ishinib kelgan bir dinning e'tiqod sistemasini yangi davr ilmiy tadqiqot yo'linish asosida tunib chiqish 21-asrda yashayotgan har bir imonli Uyg'ur uchun aqidasi oldidagi va bu aqidaning egasi bo'lgan ulug' Allohning oldidagi musulmonlik majburiyatidir. O'sha bu asar ana shundaq tarixiy bir davrning ta'xirsiz va jiddiy taqozolarining mahsuli bo'lib, kitobda islom aqidasining tunji asosiy va mangulik shuari bo'lgan yagona Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q degan ilohiy chaqiriqning aqli, naqli va bugungi davr tilida keng umumlashayotgan ilmiy asosi bir qadar mufassal shaklda izohlab chiqarilgan. Asarning alohidaligi va nishoni. Asarning alohidaligi va nishonini mundaq bir qator nuqtalarga markazlashtirishga bo'ladi. Birinchi, islom aqidasini xalqimizga sop va sog'lom holatida sunish. Shalloq tarixga ega bu aqidalik millatga o'zining muqaddas aqidasini o'z ona tili bilan bevosita tunishib chiqish va cho'nqurlab tushunish imkoniyati yaratish. Ikkinchi, islom dinining tub asosiy ta'limoti va ana bilimlari sanalgan islom aqidasini hozirgi davr aqliyatining taqozosi va ilmiylik talabiga uyg'un ravishda biror mazhab yoki iqimga biqinib qolmagan asosda o'rinsiz ixtilof va yo'q qarashlardan xoli shaklda izohlab chiqish. Sap va suzuk holatida namoyon qilish. Uchinchi, sog'lom va suzuk aqidaning inson hayotida kam bo'lsa bo'lmaydigan zaruriyatlardan ekanligini ko'rsatib berish. To'rtinchi, aql va naql haqiqatlarining birdakligini yoritish. Din ilib kelgan haqiqatlarga o'xshashla, bugungi zamon ilm va haqiqatlarining ajoyib mahoratining, yuksak farosat va puxta tadbirning mahsuli bo'lgan koinotdan iborat bu buyuk mavjudlikning yagona yaratquchisi, idora qilguvchisi borligini muayyanlashtirganligini yoritib berish. 5. Diniy tafakkurni yangilash. Bu o'z navbatida dinni, diniy metodini va diniy xitobini yangilashni o'z ichiga oladi. Chunki dinni yangilash uni aslidagi sap holatiga qaytarib kelish, to'xtovsiz o'zgarayotgan hamda yangilanayotgan dunyoning tabiatini tushunish, har davr va asrda shu davr kishilarining aqliyati, ong saviyasi qabul qiladigan metod qurib chiqish va bu asosda xitob qilish bu ummatning olim ulamolari, ziyolilari ustidagi mas'uliyatlarning biri. 6. Aqida ilmini yangilash. Chunki aqida ilmi dinning ul bilimidir. Bu ilmning vazifasi diniy aqidalarni izohlash, saflikni qo'g'dash va aqidaga doir shubhalarga radiya berishdir. 7. Ilmiy tafakkurni yangilash. Dinning rolini hamda aql va fanning rolini muayyanlashtirish. Har biriga tegishli pozitsiya tutish. Chunki bizning mavqeimizda diniy aqida bilan aql va uning mahsuli bo'lgan ilm va haqiqatlar orasida to'qinishning bo'lishi mumkin emas. 8. Aqidadagi xurofotliklarga, ideyadagi tushkunlik va umidsizliklarga xotima berish. 9. Diniy da'vat yo'linishini navbatdagi tarjimachilik bosqichidan mustaqil tadqiq qilish, kitob tuzish, radlash va tahqiqlash bosqichiga ko'tarish. Diniy ma'rif va da'vat tashviqot xizmatini yanada yuqori saviyaga olib chiqib, ilmiy va amaliy jihatdan ilg'or metodga ega qilish va yuzlantirish. 10. Islomiyatning diniy va ilmiy meroslarini, qimmat qarashlarini bu asarda qaytadan jo'ralatish. Ilmiy va madaniy jihatdagi ul asoslarimizning mohiyati va xarakterini ochib berish. Ideyaviy islohot harakatini qanot yaydirish. Asar kimlarga xitob qiladi? Bu asar tuvandagi 6 xil qatlamga tava har bir aql egasiga alohida xitob qiladi. Ular 1. Tug'ma iymon bosqichidan bilim ma'rifatga to'yingan, yuksak iymon martabasiga ko'tarilish istigida bo'layotgan har bir dindor. 2.
mavjudlik haqiqatlarga bir taraflama qarab qolgan yoki yaratquchining qudrati va ulug'ligini ilm asosida emas, qarg'ularcha va go'ngaloq bilan tasavvur qilib olgan har bir dindor. 3. Ma'lum omillar ta'sirida dinga bo'lgan tushunchasi oddiy, aqida ilmiga bo'lgan tunishi yuzaki va Xudo haqidagi tushunchasi tuvan holatdagi har bir dindor. 4. Aql va ilm fan haqiqatlariga bo'lgan tunishi yuzaki. Din bilan aql munosabatining zidligiga ishonib qolgan, ilm fanning koinot kitobini o'qish orqali din olib kelgan haqiqatlarni cho'nqurlab tushunish imkoniyati hozirlay oladiganligiga, uning insoniyat bilim ma'rifat xazinasini yanada keng tafsilotlar bilan ta'minlay oladiganligiga gumon bilan qaraydigan har bir dindor. 5. Dini aqidaning faqatla miros xarakterida yetib kelgan va tadrijiy shakllanib qolgan qimmat qarashdan boshqa narsa emasligiga, iman aqidaning biror aqliy yoki falsafaviy yoki ilmiy jihatlardan mazmut dalil va puxta asoslarga ega emasligiga ishonib qolgan va bu sababli dinga faxrlanish nazarida emas, xuduksirish nazarida qarab qolayotgan dindorlar. 6. Materialistik ma'rif tuzumi yoki materializmchi tashviqotlar va shu asosda tiklangan dunyo qarash ta'sirida ateizm tafsirlarini pokit deb o'ylab qolgan, iman haqiqatlarini pokitga tayanmagan yoki pokiti yo'q deb tushunib qolgan yoki shundoq da'voda bo'layotgan har bir ateist yoki gumonist. Bu asar Sajiya Islom tadqiqot markazi tomonidan tadqiqot planiga kirgizilishi, shundaqla birodarim doktor Abdulaziz rahmatullohning ilmiy jihatdan bevosita yetakchilik qilishi, tahrirlik xizmatini bir qo'lliq olib berishi hamda kerakli imkoniyat va ilmiy tadqiqot muhiti hozirlashga kuch chiqarish natijasida 4 yildan ortiq vaqt sarf qilinib bitib chiqdi. Hurmatli qarindoshlar, oxirida doktor Abdulaziz rahmatullohning bu kitobda aytgan muni duolar bilan oxirlashtirmoqchiman. Allohdan bu kitobning vujudga chiqishi uchun planlash, material to'plash, tayyorlik qilish, ko'zdan kechirish va tuzitish jarayonida ko'rsatilgan har turli fidokorlik va tirishchiliklarni, jumladan avtor ikkimizning zimmasiga taqsimlangan mas'uliyat va majburiyatlarni o'rinlash yo'lida bosib o'tgan har bir qadamini kirib qoqmay o'tkazgan ibodatlik kechalarni Alloh uchun qilingan xolis amallar qatoridan qilib berishini va gunohlarimizni mag'firat, savallikimizni afu qilishini so'rayman. Shundaqla kitobni butkul ummatga, jumladan millatimizga manfaatli qilib berishini, avtorning singdirgan ajriga, yuksak himmatiga, tortgan jafosiga Alloh egamning katta ajr ato qilishini, bu asarni o'zi va oilasi uchun sadaqa jariya qilib berishini so'rayman. Shuningdek, bu asarni tahrirlash, imlosini tuzitish ishlarida himmat qilgan har turli moddiy va ma'naviy yordamlar orqali qo'llagan qarindoshlarimizga Alloh taolodan ajr mukofot tilayman. Amin. Hurmat bilan doktor Abdulaziz rahmatulloh. Sajiya Islom tadqiqot markazi. Hurmatli qarindoshlar, qonunimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklda qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklif İbn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir banda g'am qayg'uga mubtalo bo'lganda Allohumma inni abduka va ibnu abdika va ibnu amatik nasiyati biyadik ma'din fiyya hukmuk adlun fiyya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي. يعني إي الله من سنن قلومن سنن قلونن oğlumen سنن dedikinin oğlumen menin kokulam senin kolundudur. Senin mening haqqimdagi hukming yurgichidir. Sening mening haqqimdagi taqdiring adildir. Sen o'zingni atagan kitobingda payg'ambarlarga nazil qilgan, sening maxluqingdan bir kishiga payg'ambar yoki farishtaga bildirgan yoki uni dargohingdagi g'ayb ilmiga xos qilgan har bir ismingning hurmati bilan so'raymanki, Qur'onni qalbimning bahori qilgan, ko'zimning nuri qilgan, dilimdagi g'am qayg'uni ko'tarib yetadigan yo'riqlik qilgan desa, Alloh taolo uning g'am qayg'usini ko'tarib yetib, o'rniga xushallikni almashtirib beradi. Sahobalar, ey Rasululloh, hammamiz bu so'zlarni o'rganishimiz kerakmi degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, shundoq, bu so'zlarni kim anglagan bo'lsa o'rgansin dedi.
Nihayet şefkatli ve mehriban Allah'ın ismiyle başlayman. Selamun aleyküm. Tövende sizlerle tanıştırmak bolan kitabımız qalbida imanı acizligini bayqagan ve onundan qutuluş üçün bar amallarını qılıp bakkan bolsumu taza önümünü görelmegen, Allah'ın azabından qorqqan, imanının küçüyüşü ve Allah'ın razılığı erişini tolum arzu qılgan bir kişi tarafından otturup qoyulgan bir sual türetkisida yazılgan muhteşem bir eser. Bu eserinin ismi Dertler Davası. Edda ve Deva ev El-Cevabil Kafi. Bunun autori İmam İbn Qayyim Cevzi. Bu kitapni tercüm qilishga planlaguchi Sirajiddin Azizi. Tercüm qilguchi Muhammad Emin Hacim. Tercümga qatnashuvchilar Abu Bakr Abduqodir, Abduxoliq Said Ömer. Bet ve muqovalaylıgıchi A. Aqhun. Bu kitap Şarkı Türkistan Ölmalar Birlik Neşriyatı tarafından İstanbul'da 2019 yılı mayda birinci qatim neşr qilingan. Bu kitapning alaylığı tövendikçe. Birinci, bu kitapta adamlarning ruhiy dunyosi nihoyat inchik operatsiya qilinib tushuntirilgan. İkinci, insondagi ruhdan iborat bu javharga qandoq muomala qilish ve onu qandoq qo'g'dash, shunaqla qandoq oziqlantirishning yo'llari tafsiliy ko'rsatilgan. Uchinchi, gunoh ma'siyatga tushib qolganlarga kechirilmas jinoyatchilar sifatida muomala qilmasdan, balki do'stona holda ularning qo'lidan tutib, to'g'ri yo'lga yetaklashni va to'g'ri yo'l ko'rsatishni tashabbus qilgan. To'rtinchi, asarda boshdan oxir ilohiy sevgi va insoniy mehr-muhabbat kuylangan. Beshinchi, ko'plagan hikoyat va qissalarni bayon qilish orqali asarning ta'sirchanligi va jalbkorligi oshirilgan. Oltinchi, temalarga munosib holda xilma-xil mazmundagi she'rlar qistirilishi orqali til va tasvir san'atini parlaq qilib, odamlarning ruhiy dunyosiga sho'ng'ib, qalb qatidagi mehr-muhabbat va fazilat baxtlarini taratib, buruq-turumliq ishida tunishib qo'yishning oldini olgan. Yettinchi, insonni insonlik maqomini tushunish tashabbus qilinib, uni goh farishtalarcha ma'sumlikka ko'tarib, goh shaytonlarcha azg'unlik bilan tamg'ilashdak o'ngchillik va so'lchillik xohishlardan yiroq turgan. Abdur kitabida qalb kasallariga Qur'on Karim va hadislar ko'rsatmasi bo'yicha diagnoz qo'yib, davolash choralarini o'tirib qo'ygan. Diagnoz qo'yib, doğrusini berish Alloh nozil qilgan Qur'on Karimning xususiyatidir. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Biz Qur'onni mu'minlarga shifo va rahmat qilib nozil qildik. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Alloh taolo har qanday kasalni solsa, uning doğrusini qo'shib beradi. İbn Qayyim bu kitabida gunoh ma'siyatlarning insonning dunyo oxiratiga, ijtimoiy jamiyat va muhitga intayin ziyonli ekanligi to'g'risida tafsiliy to'xtalib, bu gunohlardan qutulish haqida yetarli javoblarni bergan va unlik davolash usullarini ko'rsatib o'tgan. U bu haqda butun tirishchiliklari bilan samimiyat ko'rsatgan. Amaliyotda u mushu sohadagi eng ma'lumotli, bu haqda so'z qilishga eng munosib kishidir. Şoňlaşqa kitapni ko'rib chiqqan o'qirmanlar bu kitapning to'limi yaxshi, alohida manfaatli bir kitap ekanligini tushunib ketadi. Bu kitap haqiqatanmi dunyoda yaxshilik, oxiratda baxt-saodat izlaydigan kishilarga to'lim zarur bir o'qishlik. Qarindoshlar, bu kitapni o'qib bo'lgan bo'lsanglar, ostiga inkor shaklida bu kitap to'g'riliq tushunchalarni yozishinglarni yoki texmi isil kitaplar bilan qarindoshlarimizning tanishib olishi uchun yaxshi kitaplarni tavsiya qilishinglarni, kanalımızga a'zo bo'lib va hambahrlab texim ko'p qarindoshlarga tarqatib qo'yishinglarni umid qilamiz. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum qarindoshlar. Hozir o'zingizlarga sunduğunumuz Doktor Necip El-Kaylanining Türkistan keçilleri namlı tarixi romanının Uyg'urcha tercümesi. Tercüm qiluvchi Roshangul Abdulim, Chashim Zulal. Nashr qiluvchi Saja Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrir Doktor Abdulaziz Rahmatullah. Beg'ishlama. Ushbu tercüme romanini ona vatan muqaddas Sharqiy Turkistonning hurligi uchun barliqini fido qilgan aziz shahidlarimizning pak ruhiga, kishan taqoqlar irodasini sundira olmagan azmatlarga, tağlarını makan tutqan, boşaşmagan, baş egmegan kurashchan mujohidlarimizga, ilgari ketganlarga, ketayotganlarga, kelajakda ketguchilarga, shahidona aziz diyorga, Sharqiy Turkistonning eng chet yaqinlariga, erlariga, ayollariga, oqsoqollariga,
va o'smirlarga, har bir g'ururliq hur qiz o'g'loniga, Aziz Turkistonning qissasini butun dunyoga anglatgan Mustafa Murad Hazratga, Najib el-Kaylaniga, shularning hammasiga bag'ishlaymiz. Sajiya. Kitobda tilga ilingan ba'zi haqiqiy tarixiy shaxslar 1931-yildagi Qumul yig'iliq rahbari 1933-yili 12 noyabr Kashgarda qurilgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati Jumhur raisi Xo'janiyaz Hoji Eminiyaz o'g'li. Turpan qo'zg'olonchilar rahbari Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati generali Kashgarda turishliq 36-diviziya bosh qo'mondoni Mujohid Mahmud Mo'iti. Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati boshqaruvchisi bosh vakil diniy ulamo Sabit Tamullam Abdulbaqi o'g'li. 1932-yili qurilgan Xotan Islom hukumati amiri Sharqiy Turkiston davosining xalqarolish boshlamchisi Muhammad Amin Bug'ra. 1944-yili 12 noyabr G'uljida qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyati tunji jumhur raisi Alixon To'ri Shakirxon To'ri o'g'li. Sharqiy Turkiston Jumhuriyati 2-chi jumhur raisi Ahmadjon Qosimi Nadir o'g'li. Altay qo'zg'olonchilar rahbari Sharqiy Turkiston Jumhuriyati Altay viloyati valisi Mujohid Osmon Batur Islom o'g'li. Majunning kuchlarga qarshi Altayni qo'g'digan Mujohid, Altay valisi qo'shimcha garnizon qo'mondoni Sharifxon To'ra Jang'isxon o'g'li. Sadiq kommunizm jangchisi Sharqiy Turkistonning Xitoy Xalq Jumhuriyati tarafidan ishg'ol qilinishiga cho'ng rol o'ynagan atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi Burhan Shahidi. Atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining siyosiy va harbiy rahbari Mustabid Jinshurin. Atalmish Zhonghua Mingo Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi Wu Zhongshin. Atalmish Zhonghua Mingo Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi keyin Xitoy Kompartiyasiga o'tib olgan Zhang Jizhong. Millionlagan Sharqiy Turkistonliklarning qotili 200lama atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining boshlig'i Xinjiang podshohi Jallod Shingshay. Muallif talantli adib Doktor Najib el-Kaylani to'g'risida. Doktor Najib el-Kaylani 1931-yili Misrning G'arbiyya viloyati Sharshaba yezisida dehqon oilasida dunyoga kelgan. 1949-yili Tantada to'liq o'ttira diplomiga erishib, Qohira universitetining tibbiy fakultetiga o'qishga kirgan. 1955-yili musulmon qarindoshlar jamoatiga qatnashganligi uchun o'qish bitirish oldida qo'lga ilinib, 10 yillik qamoqqa hukm qilingan. Shu jarayonda turmalarda har xil qiynashlarga duchor bo'lgan. 1959-yili 2 putining paylari tortishib, sog'lomligi yaxshi bo'lmasligi sababidan qo'yib berilgan. Shuningdan keyin u universitet o'qishini qayta davomlashtirib, 1960-yili tibbiy fakultetni bitirgan. O'z kasbida mashg'ulotchi doktorlik xizmati bilan birga adabiy emgaklarini e'lon qilishga boshlagan. El-Kaylani 1965-yili Jamal Abdun Nasir davrida yana bir qatim turmaga tashlangan. 1967-yili 6 kun urushi mag'lubiyatidan keyin qo'yib berilgan. 1968-yili vatanidan ayrilib, Arab Birlashma Xalifaligida doktorlik kasbida davom qilgan. Keyin Sahiya sog'lomlik madaniyati bo'limining mudiri bo'lgan. Kaylani 24 yillik muhojirat hayotidan keyin 1982-yili Misrga qaytgan va oxirgi kunlarini savr chidam ishida rak kesli bilan elishib o'tkazgan. 1995-yil 7-mart kuni vafot bo'lgan va ona vatani Misrda dafn qilingan. Najib el-Kaylanining turmalarda tortgan mushaqqatlari uning zulm va zo'ravonlikni o'chkirish, mehr-muhabbat, keng qo'rsaqlik va insoniyatni hurmatlash qarashlariga cho'ng ta'sir ko'rsatgan. Shu jihatdan bu yuksak insoniy xarakter uning butun adabiyotiga singib ketgan. U ijodiyatlarining mo'l, sarxil va yorqinligi jihatdan hozirgi zamon islomcha adiblarining oldingi qatorida turadi. U roman, proza, she'r, obzor, fikr ideya va tibobat sohalarida 70 dan ortiq kitob yozgan bo'lib, yozmalarining hammasida erkin parvoz qiluvchi talantli adib, shundaqla yaxshilik, fazilat, keng qo'rsaqlikdan iborat insoniy va islomiy qimmat qarashlarga chaqiruvchi edi. Adib Kaylani din bilan fan,
Edebiyat arsida hiç bir to'qinish yo'q. Agar bar deyilsa, islomga o'chmanlik qiladigan yoki islomning keng shariatini tushunmaydigan kishilar o'ydirib chiqargan to'qinish bor. Chunki islom fanga, adabiyotga qarshi turmaydi, balki uni targ'ib qiladi. Musulmon degan ruh va tandan iborat bo'lib, islomiy adab axloqlardan chiqib ketmasala, ruhiy va tinining arom va huzur elishini rad qilmaydi deb qaraydi. U nihoyat xushbichim va kamtar bo'lib, mutabassim, illiq chiroy, salmoq, kam so'z, yiroqni ko'rar, go'zal kelajakka ishonadigan, sog'lom logika, ravon uslub qatorliqlar uning har holatida, hatto qop-qorong'u kamerlardimi, zolim jallodlarning qamchilari ostidami uningdan ayrilmaydigan sifatlar edi. Adib Kaylanimu Misrlik boshqa isil qarindoshlariga o'xshash yumoristik edi. Uning so'zlari, leksiyalari va yozmalarining hammasi yumoristik edi. U o'zining ijodiyat hayoti haqida mundoq deydi: "Men hayotimni shoirlik bilan boshladim. Faqatla she'r yozatdim. She'rlarimning ko'pinchisi siyosiy va hissiy she'rlar edi. Keyin hikoya romanga yo'tkilib, 2-chi dunyo urushi mezgilini va uning Misr jamiyatiga, bo'libmi Misrning yezi sahrolariga bo'lgan ta'sirini ifodalaydigan Uzun yo'l degan romanim bilan Ma'arif ministrligining bir musobaqasiga qatnashdim. Bu mening tunji urinib ko'rishim edi. Natijada turmada turib mukofotga erishdim. Ta'limga romandagi ismim taxallus va shifr bo'lg'achqa, romanning bir mahbusning ekanligi faqat natija e'lon qilingandan keyin oshkorlandi. Arab va islom jamiyatining masalalarini tadqiq qilish haqida bir bo'lik qisqa hikoyalarni yozdim. Masalan, Arzul Anbiya, payg'ambarlar zamini, Qudusda namoyon bo'lgan Umar, Turkiston kechalari, Shimol giganetlari, Jakarta qizi qatorliqlar. Ahli salib urushlari haqida va'da qilingan kun romanini, islomning tunji davri haqida Hamzaning qotil romanini yozdim. Allohning dini uchun xizmat qilish mas'uliyatini har musulmon o'zining imkoniyati, iqtidori va kuchiga beqib o'rinlaydi. Adib va shoir doktor Al-Kaylani haqiqatanmi yaxshi yozuvchi edi. U o'zining adabiyotini dini uchun va dunyoning har yeridagi mazlum musulmon qarindoshlari uchun xizmat qildirgan edi. Uning hikoya romanlari, dramalari va she'r adabiyoti, hatto uning tibbiy kasbi hammasi Allohning roziligini ko'zlaydigan, islom va musulmonlarga izzat, musulmonlarning vatanlari uchun hurriyat va istiqlol talab qiladigan mushu cho'ng nishon va mushu buyuk g'oya uchun edi. Kaylani islomning fikr ideyalarini go'zal yo'sinda o'ttirib qo'yib, islom tarixi va musulmonlarning realligini to'g'ri islomiy tasavvur bilan tushuntirgan utuqliq adiblardan bo'lib, bu hol xususan yosh o'g'il qizlarning, umuman butun musulmonlarning ko'ngillarida yaxshi ta'sirlarni qoldirdi. Turkiston kechalari romani haqida Adib Necip El-Kaylani asarlarining bosh temasi islom dunyosining mavjudiyati va kimlik ko'rishidir. Turkiston kechalari nomli mazkur roman 1971-yil yozilgan bo'lib, asarning kirish so'z o'rnidagi qismida bayon qilinganidek, Necip El-Kaylani hajga borganida Makkada tijorat qiladigan turkistonlik bir buvayning hayot hikoyasini o'z og'zidan anglaydi. Hikoya Sharqiy Turkiston xalqining qalbida chunqur o'rin olgan, Xitoy istibdodiga qarshi o'rlik izlagan Xo'janiyaz Hoji yig'liqi bilan boshlab, Altay Bürkütü Osman Batur'ның көрәшләре və aqibətdə yanala Qızıl Xitayның çangılada qalğan ana vətəninin 1930 ildən 1951 illərgəsi bolğan qismətlərini bayan qılıdı. Bu ayның haqiqiy keçirmişlərdən təsirlənən Adib Kaylani qalemini qo'lga olib, asliga sodiq bo'lib, joyida bədii canlandırışlar bilan bir adabiy roman yozib chiqdi. Roman mazmun jihatdan o'xshib ketadigan va Uyg'ur xalqiga tunishliq bo'lgan Uyg'ongan zaman 1988 yil nashr qilingan va Ana yurt 2000 yillar. Mushu romanlardan xeyli burun e'lon qilingan. Shundaqla chet elda hamda birinchi qo'l shoirning o'z og'zidan birinchi shaxs tilida har qanday tasqash va putashlardan xoli bayon qilingan hayot sarguzashtisining badiiylashtirilgan holidir. Necip El-Kaylani hikoyani 1930 yildagi Xitoy istilosidan boshlab, Uyg'ur qizga uylanish niyatida bo'lgan Xitoyning bir ofitser, qizning atisini bo'lsa Qumul amiri deb jonlantirdi. Sharqiy Turkiston xalqi 1884 yildan beri Xitoylarning istilosi ostida ezilmoqda.
1931-yildagi Qumul inqilobining pilsini tutashtirgan voqea haqiqatan bir Xitoyning bir Uyg'ur qizini majburiy nikohiga ilishga tirishishidir. Lekin bu yuzsiz Xitoy bir ofitser emas, aslida 1931-yilning beshida Jinshurin tarafidan Qumulning Arturik noyisiga qarashli Shupulga joylashgan Ig'izga bosh boshqaruvchi bo'lib tayinlangan Jangoxu ismli bir Xitoydir. Qizi so'ralgan kishi saltanatli Qumul amiri emas, balki Qumulning 120 kilometr sharqiga joylashgan Shupulning dorug'isi Salih Dorug'i degan kishidir. Jangoxu zo'rliq bilan Salih Dorug'ining Aysxon yoki Aynisaxon uyg'ongan zaman 169-betda shuna qilinibdi. Aysxon ismli qizini nikohga olmoqchi bo'ladi. G'ururliq Shupul Dorug'isi Salih Dorug'a va do'sti Uchbigi, Dehqonbigi, Charobigi, Subigi, Abduniyaz Mirab va atrofdagi ba'zi dorug'lar to'yni ma'qullaydi va yerlik urf-odatlarga uyg'un to'y uyushtiriladi. To'y kechasi ayolchi kiyingan kelin Chimildiqda Jangoxuni, taladikilar Jangoxu bilan birga kelgan Xitoylarni naq maydonda yer tishiltidi. Shuning bilan Qumul tog'larida inqilob birdek portlaydi. Keyin Salih Dorug'a va Abduniyaz Mirab qatorliqlar Xo'janiyaz hojiga bay'at qilib, inqilobda faol xizmat ko'rsatdi. Inqilob mag'lub bo'lgandan keyin Salih Dorug'a Xo'janiyaz hoji bilan birga 108 kishi 1938-yilning oxirida o'ldirildi. Muallif Kaylani Sharqiy Turkistonni shimolga joylashgan bir davlat, qizlarini sariqchach, ko'zi ko'k, xuddi Slav millatlaridek tasvirlaydi. Ba'zi dialoglarda dengiz to'lqinlari bilan elishish va qutqizish kemasi tiliga aylanadi. Vaholanki, Sharqiy Turkiston dengizdan eng yiroq, O'rta Osiyoning kinikiga joylashgan, qizlari qunduz qarasi sochlari, qo'y ko'zlari bilan tasvirlangan bir yurtdir. Bulardan muallifning ehtimol texi yarashalashish degandek taraqqiy qilmagan 1970-yillarda cheklik imkoniyatlar tufayli Sharqiy Turkiston haqida atrofli quchurga ega emasligini, balkim hech qachon biriq boqmagan, hatto xarit yuzidami ko'rib boqmagan bo'lishi mumkinligini faraz qilishga bo'ladi. Shumi bir haqiqatdirki, badiiy asarlar reallikdan ustun turadi. Qalam egisi voqelikning texmi jonliq yoritilish ehtiyojiga qarab o'z tuyg'u tasavvurlarini qo'shib qo'ydi. Muallif O'rta Yer dengizi bo'yiga joylashgan Misr mamlakatida tug'ilib cho'ng bo'lgan biri bo'lish sifati bilan Misr va Arab dunyosiga tunishlik bo'lgan dengiz va shuningga aloqador tasvirlarni, shundaqla shimol ellarining xalqlarining tipik tasvirlarini qo'llanishi nihoyat normal ahvol deb tushunishga bo'ladi. Muallif balkim Turkiston nomidan chiqib turib, Turkiya turkligiga o'xshatib qolgan bo'lishi mumkin. Muallif yana bir yerda Xitoy ofitserining Afyon urushini boshdan kechirganligini e'lon qildi. Halbuki ikkinchi qatimliq Afyon urushi 1860-yilda oxirlashgan bo'lib, romandagi tarixiy davr bo'lgan 1930-31-yillardan 70 yil burungi voqeadir. Demak, Najib el-Kaylani Xitoy tarixidagi ikki qatimliq Afyon urushidan xabardor, ammo tarixiy davr haqida xatolik yo'l qo'ygan. Adib Najib el-Kaylani mazkur romanda bayon qilgan tarixiy voqealarning ilgari-keyinligi, inqilobchi tarixiy shaxslarning ismlari va voqealarning chinligi cho'ng jihatdan to'g'ri bo'lib, ba'zi inchki tafsilotlarda yanglishib ketishi aslida o'ziga tamoman notanish bir aloqada qalam tavratgan biri uchun saqlanib bo'lmaydigan bir ehtimollikdir. Romanda avtor hikoyani Qumul shahar ichidan, Qumul Vangning sarayidan boshlaydi. İnqilobni boshlaganlarning birining Qumul amiri ekanligini ilgari suradi. Ammo tarixiy yozma manbalar va iz uyg'ongan zamin qatorliq tarixiy romanlardami o'z davridagi Shah Maqsud Vang yoki o'g'li Qo'rchoq Nazar Vanglarning hech qachon xalq tarafdori bo'lmaganligi bayon qilinadi. Mazkur romanlar yoki vatanda e'lon qilingan mavjud yozma manbalarni kommunist tarixchiligi va adabiyotning feodalizmga qarshi maydonining taqozosidan burmulanganmikin desak, 1949-yili vatandan hijrat qilib chiqib ketgan o'z vaqtidagi Xo'janiyaz hojining kotibi marhum Hamidullah Muhammad Turpani o'zining Turkiston tarixi, ya'ni 1931-yildan 37-yilgacha bo'lgan aralıqdagi Turkiston inqilobi tarixi nomli asrida iz va uyg'ongan zaminning maydonini tasdiqlaydi. Shunga Uyg'ur o'qirmanlarini qaymoqtirib qo'ymaslik uchun asardagi faqatla Qumul amiri Bekka, Qumul sarayi Bek qasriga almashtirildi.
Romanda yana ba'zi bir haqiqiy tarixiy voqealarga aloqador xato ma'lumotlar bo'lib, muhimroqlaridan G'ulji qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining qurilish tarixi 1945-yili deb berilgan bo'lib, to'g'risi 1944-yili 12 noyabrdir. Romanning bosh personaji Mustafa Murat Hazrat, ma'shuqi Cho'lpon, og'inisi Mansur Durg'a, Rizvangul, Xitoy saqchilar Chilli, Bog'ding, Satrash Abdulxoliq qatorliqlar muallif tarafidan yaratilgan personajlar bo'lib, Beg, Og'joyim va Beg qizi, Xo'janiyaz Hoji, Sharifxon To'ra, Alixon To'ra, Ahmadjon Qosimi, Osmon Batur, Muhammad Emin Bug'ra qatorliq ijobiy shaxslar va Xitoy ofitser Jin Shurin, Shing Shisay, Wu Zhongshin, Zhang Jijong qatorliq ishg'olchi Xitoylar, qonxo'r istixborotchi Seydaji, boshliq Puchajilar, Burxon Shahida qatorliq kommunistlar haqiqiy tarixiy shaxslardir. Romandagi ba'zi mazmunlar tarixiy saboq nuqtasidan bugungi qismatlarimizga intayin yorqin selishtirim bo'la oladi. Birinchi, romanning tunji temasi bo'lgan 1930-yillarda Sharqiy Turkiston qizlarining Xitoylarga atalmış qonunliq nikohga zo'rlanishi, ya'ni bu qismat 1933-yildan 44-yilgacha bo'lgan aralıqda hukm surgan Jallod Shing Shisay davrida texim avjiga chiqqan. Atalmış xalqlarning erkinligi tarafdori Bolshevik ruslar yoki tajovuzchi Xitoylarning har fursatda bir xalqning g'ururi bo'lgan xotin qizlarga ko'z tikkanligi, hatto ruslarning Sharqiy Turkistondagi nasllik sog'liqlarini tinch qo'ymaganligini, Shing Shisay davridagi majburiy ishpiyonlik va buning natijasi bo'lgan ota boladan, aka inidan xotirjam bo'la olmaydigan o'zaro ishonchsizlik, xohlagancha odam tutish, to'qilma bahonalar bilan turma lagerlari qamashlar. Shing Shisay va Rus kommunistlarining razil abtibashlaridan biri bo'lgan ijtimoiy axloq dushmanligi, ayollarga chin ma'nodagi hurmatdan yo'qsul ekanligi nihoyat ro'shan o'tirib qo'yilgan bo'lib, Cho'lpon xarakterining o'zini qurbon qilish badaliga Beg qizi va oilasini qutqizib qilishi. Gerçi ko'rinishda bo'lsa-mu iymon aytgan Bog'ding xarakteri bilan birga yashash jarayonida aroq o'ygunib qilishi. Shing Shisay yoqtirib qolganlik uchun Oltay tarafdan elib kelingan, faqatla oilasining zavolini xohlamaganlik uchun Shingning ish pushqin chiqarishiga ishlab kelgan yosh qiz. Mansur Durg'aning ayolining oyoq osti qilinishi, kommunistlar besib olgan rayonlardagi ayollarning kiyim-kechak islohoti qatorliq oz ammo ibratli misollar orqali kommunistlarning naqadar nomussiz ekanligi, bu xil noinsoniy hokimiyat tuzilmasi ostida Sharqiy Turkiston xalqining naqadar ig'ir kunlarini boshdan kechirganligi bayon qilinadi. Halbuki bu faqatla kelmasib ketgan o'tmish emas. Balki bugungi kundami buningdan kam qolmaydigan qo'rqinchli manzillar Sharqiy Turkiston zaminining ko'tarilgani yo'q. Kunimizdami Sharqiy Turkistonda majburiy millatlar ittifoqligi ulgulik oilalari, tuqqandarchilik, atalmış tarbiyalash markazlari nomidagi lager va turmlarda erkidan majburiy mahrum qilingan qiz ayollarga, hatto erlarga qilinayotgan inson qalbidan chiqqan zulm haqorat, milliy xo'rliq, urf-odatga, diniy e'tiqodga, jumladan tiriklarning masjid jamoalariga, o'liklarning qabr mozorlarigacha qilinayotgan dafsandichilik, Sharqiy Turkistonda yoki Xitoy o'lkalaridagi korxonalarda majburiy arzon maosh bilan xizmat qilish, zamonning ne'matlaridan bo'lgan tor aloqa imkoniyatining xalqni ta'qib ostiga olishda foydalanishdek siyosat az kam 100 yildan keyingi bugungi kundami qonxo'r Shi Jinpingning rahbarligi va Jallod Chinchangoning bevos yetakchiligida qayta o'tirib chiqdi. Bu musibat qarorlar kunimizdami Sharqiy Turkiston xalqi orasida haddidan ziyoda ehtiyotchanlik, dardini ichiga yutish, dunyo tugul eng yaqinig'ini anglatolmaslik, eng ig'iri din, irq va madaniyat farqiga parvo qilmay ching tutilayotgan majburiy to'ylash az bo'lmagan Sharqiy Turkiston qizlarining va ularning ota-onalarining qon yeshiga sabab bo'lmoqda. Ikkinchi, romanda Sharqiy Turkiston xalqining o'z g'ururi va ar-nomusini qo'g'dash uchun Xo'janiyaz Hojining atrofiga uyushib qilgan janglari, jangga aktiv ovoz qo'shganlarni Uyg'ur yoki Qozoq, O'zbek yoki Qirg'iz demay, birlik kimlik Musulmon Turkistonlik salohiyati bilan ifodalab, xalqimizning azaldan beri tar doirada millat, qabila ayirmay Turkiy musulmonlik kimlik ostida hur va ittifoq yashaganligi faqatla Misrlik adib Najib Keylanining adabiy tasviri bo'lmasdan, aksicha tarixnomlardami doim uchraydigan bir haqiqatdir va buning eng yorqin misoli 1933-yili Qashqarda qurilgan Ma'arif noziri O'zbek
Hərbiy qomandanı qırğız bolğan Şərqi Türkistan İslam Cumhuriyetimizdir. Amma bugünkü gündə bizlər Şərqi və Qərbi Türkistanda kommunistlər ornatqan neçə avlad qızıl maarifning nəticəsində Türkistan xalqını türlük millətlərə ayırıb biz və ular deyishki başladıq. Ən mühim bolğan tigi bir türk, dini bir musulman qavm ekanligimizni hammamiz unutib, tar millatchilikda jahillarcha azvaylamoqdamiz. Sovet ittifoqi parchalangandan keyin G'arbiy Turkistonda qurilgan Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston qatorliq 130 millat yashasimi bir millat nomi bilan qurilgan jumhuriyatlarga qarab bizmi Uyg'uriston quramiz degichilar Uyg'ur xalqining butkul Turkiston tarixidagi madaniy va ma'rifiy o'rnini tar doiraga tushirib qo'yayotganligini, behuda tar millatchilik qilayotganligini to'nib yetilmaganligidan boshqa narsa emasdir. 3. Edip Necip El-Keylani əsərlərinin bir alaylıqı İslami kimlik, sağlam etiqad bəkrək aldınqı planı qoyulğanlığı olub, bu əsərdəmi Şərqi Türkistan mücahidləri və rəhbərlərinin kallası nəhayət eniq bolğan İslami mövqe, intayin ustuluq bilan əks etdirilgandır. Əsərdə tilg'a ilingan tarixi şəraitdə Vətənimiz gerçi zamanıvi maarif texi yeni bir sürüşki başlagan, ənənvi maarifmu nisbeten tar dairede ve keynide qalgan bolışıq qaramay Xo'janiyaz Hacı, Sabit Damullam, Şərifxan Töre, Alixan Töre ve Osman Batırlarının ümmet yeni küçlük, İslami ilim asasları müstehkem, xalqara meselelerine qarta bar imkaniyet dairesinde alaqadar buluş ve təngseşte öz zamanısı nisbeten qabiliyetli kişiler idi. Gerçi inqilab xeyli uzun davamlaşqan bolsa-mı, şu davr şəraiti, xalqaralıq mənfəətlər Şərqi Türkistan xalqının arzusu qarşı qoğdalğanlığı üçün axırı aqibətdə məğlubiyyətə uçrab vətən munqariz boldu. 4. Keylani Kəlkündə Xitaylarının Şərqi Türkistanni kengaymichi çarlıq Rusiyasidan keyin saxtipaz bolşeviklarning G'arbiy Turkistonni besib olganligini tilga olish orqali azaliy qon qarindosh va dindosh Buyuk Turkiston xalqining majburiy ayritilganligini İmam Buxoriy, Farabi, Ibn Sina va olim Biruniylarning ona vatanini arab dunyosiga tunishtirgan. Gerçi bolşeviklardan qaçqan G'arbiy Turkistonlik ziyoli ulamolarning hikoyasi tilga ilinmagan bo'lsa-mu, o'z vaqtida 1949-yili atalmış azadlık armiya Şərqi Turkistonni bir pay o'q atmay istilo qilishdan burun Stalinning qonliq siyosatidan qaçqan nurg'unlagan ziyoli, adib va ulamolar Cümleden asli uçluq Özbek ulama, sabiq Şərqi Turkiston Cumhuriyeti raisi Alixan Töre Sağuni Şərqi Turkistonda panohlik erishgan edi. Vaholanki bugun mustaqillikqa nail bo'lgan bu zamonlarda qurilgan hokimiyatlar kommunist Xitoy hokimiyati bilan ig'iz burun yalishib, panohlik tilgichilarga kun ko'rsatmayotmoqda. Roman badiiy tasvir va adabiy til jihatda intayin muvaffaqiyatli yozilgan bo'lib, Tundi nashrdan buyanqi az kam yarim asar ichida turkcha, inglizcha qatorliq nurg'un tillarga tarjima qilingan. Romanni haqiqiy qahramonlarga, asli taqdim qilinish kerak bo'lgan Sharqiy Turkistonlik o'qirmanlarga armag'on qilish vaqti nihoyat yetib keldi. Asar arab tilidan bevosita Uyg'ur tiliga tarjima qilingan bo'lib, romanda tilga ilingan haqiqiy tarixiy shaxslardan Sharqiy Turkistonlik mujohidlar, istilochi Xitoy tajovuzchilari va ularning kommunist gumashchilaridan ba'zi shaxslarning haqiqiy rasmlari mazkur Uyg'ur tarjimaga xos qilib, kitobning beshida qo'shimcha qilib berildi. Roman ichidami mazmuniga munosib ba'zi bir tarixiy suratlar qistirildi. Tarjimada qo'ldan kelishicha asliga sodiq va ayni fasohatda ifodalashga tirishildi. Ammo tillar orasidagi muqarrar farqlar tufayli yanala savalliklarning xoli bo'lmaslik tabiiydir. Bu borada har bir o'qirmanning to'g'ri tushunishiga havola qilamiz. Sajiya Islom tadqiqot markazi 2020-yili Istanbul. Musulmonlar o'z yurtlarini bilmas bo'lib ketdi. Muqaddas Makka shahri har yili yuzming'an hojilarga quchoq ochadi. Xilma-xil irq va millatlardan musulmonlar Ka'baning atrofiga to'planadi. Afrikadan kelgan qora tanliklar, Yevropa va Amerikadan kelgan oq tanliklar, Osiyo tog'larini ishib kelgan seriq tanlik musulmonlar, arablar, farislar, turklar, pokistonliklar, afg'onlar top-top bo'lib kelishib Ka'baning atrofida takbir va tahlil sadolarini yangitadi. Hammasi ushbu muqaddas uyning atrofida tavof qilib, Safa bilan Marva orasida sa'y qilib Hazrati Ibrohimning maqomida namoz o'qiydi. Zamzam suyidan bir qancha yutum ichib olish uchun bajoyiki bir-birlari bilan beslashadi.
o'xshamagan taraf turli yo'llardan kelib bu muqaddas kesishish nuqtasida jam bo'lgan bu mo'minlar o'zlariga xos rang va tillarni namoyon qilishadi. Ammo bir narsa hammaga o'rtaq ekanligi ro'shandir. Allohga va rasuliga va kitobiga bo'lgan chin iymon. Peshin namozni o'qib bo'lgandan keyin Makka mukarramda turayotgan uyimga qarab mangdim. Orqa yo'llardan, tar ko'chalardan aylanib me'mortatdim. Bu orqa ko'chalarda tasvirlar, jaynamozlar, har xil bezalgan bosh kiyimlar va duo kitoblari qatorliq narsalar sotilibdi. Do'konlardan birisi kirib o'tirdim. Do'kondarning chiroyi turqi rengroyidan 70lardan oshganligi va o'ziga xos talaffuzidan uning arab emasligini taxmin qilg'ili bo'libdi. Bir tarafdan chiroyli tasvirlarni ko'rgach, "Nereden bo'lasiz?" deb so'radim. Qayg'uga o'xshab ketadigan bir ifoda bilan lappada birini qarab qo'yib, "Allohning kang yurtlarining biridan" dedi. Tushundim, ammo qaysi davlatdan deysizkin? Yoshga to'lgan ko'zlar bilan yana bir qitim qaradi. Titrangi bir o'sinish bilan qo'shib, "Turkiston" dedi. Azroq o'ylanib olgandan keyin qayta so'radim. Turkiston degan Turkiyaga qaramdi. Meyusani kulimsirab turib, "Musulmonlar o'z yurtlarini bilmas bo'lib ketdi" dedi va "Nima ish qilasiz?" deb so'radi. Misrda doktorman. Demak, shon shavkatlik Al-Azhar joylashgan davlatda yashaysiz va Turkistonning neligini bilmaysiz deyli. Imom Buxoriy, Ibn Sina, Farabi va Biruniyni bilmay qolmaysiz aqcha. Albatta bilaman. Ana shular mening yurtimdan. Onundan keyin Mustafa Murat Hazrat ismli bu müsbit kishi menga Turkiston va Turkistonning beshidan o'tgan ko'tbatlar haqida so'zlab berishga boshladi. Turkiston shimolga joylashgan bir davlat bo'lib, mustamlikchilar bu go'zal yurtni Sharqiy Turkiston va G'arbiy Turkiston deb ikkiga bo'ldi. Ruslar G'arbiy Turkistonni ishg'ol qilib, Sovet ittifoqiga qo'shib oldi. Sharqiy Turkistonni bo'lsa Xitoylar bosilib o'z chegaralariga qo'shib oldi va yangi chegara ma'nosida Xinjiang deb ism qo'yib oldi. Ya'ni bütün Türkiston sotsializmning ikki temir panjasi ostida yezilishga boshladi. Shunday qilib, Allohning nomi zikr qilinadigan sharafli tarix va ko'z qamashtiruvchi madaniyatlar yaratgan ulug' bir qadim islom diyorini nobud qilishdi. Turkiston ikkinchi Andalus bo'lib qoldi. Musulmonlarning nihoyat ibratli bir xatosi o'z tarixlaridan cho'rtli degidek bexabarligi va dunyoning har qaysi joylarida yashaydigan mo'minlar haqida asosan bir narsa bilmasligidir. Ya'ni musulmonlar bir-birlari bilan aloqasi yo'qdek yashaydi. Oppoq soqollari titrashga boshlagan edi. Shunday bo'lsa-mu, gapini davom qildi. Menga yaqinroq kelib, "Choy ichimsiz?" deb so'radi. "Ichay, lekin hayot hikoyangizni boshdan ang'im bor", dedim. Navisi bo'lsa kerak, bir bolaning qo'lidan bir piyola choyni ilib, ichgach gapini davom qildi. Hayat hikoyam qayg'u hasrat, dard alam va iztiroblardan to'lgan. Har yili bu muqaddas tuproqqa ming'ilgan kishi kelib, haj farzini ado qilib, yana bir necha kundan keyin kelgan yo'llar bilan qaytishadi. Ey degan, musulmonlar qandoq kelgan bo'lsa, shundoq ketishlar uchun farz qilinib ekanmi? Men unda qaramayman. Bu muqaddas diyorning ziyoratchilariga o'rg'oq va bo'lqasida ezilib, ying'irawatgan bechora musulmonlarning hikoyasini anglatmaymanmi? Deganingizdek bo'lsin. Oqshomlik ko'rishaylik. Men bir necha kitob ekilay va sizga uzun hikoyamni so'zlab beray. Men bu yer turg'anim bilan yeshil yurtimning muqaddasligi Tangirtog ko'z oldimdan ketmaydi. Sizga Pokiston bilan Turkiston orasidagi Pamir tog'lari, Chumbel romanlari yirtib tashlangan ayollar, zamonaviy maktablarda dinsizlik bilan tarbiyalanib, manqurtlashtirilgan bolalar, batil va yolg'onlar orqali dini va tarixi unutuldirilgan yoshlar, chaylangan munbar va qubbalar, Sibiryaga sürgün qilinib, kishining aqli ko'tarmaydigan qiyin qistoqlarga duchor bo'lgan kishilar haqida so'zlab berishga kirishiman. Men bir Sharqiy Turkistonlik. Amsa hikoyamga boshdan quloq soling. 1930-yili. Shu yili Xitoylar tarafidan ishg'ol qilingan Qumulda yashaydik. Ishg'oldan keyin bir Xitoy ofitser bu rayonning haqiqiy hokimiga aylangan, hamma ishlar uning deganidek bo'lishga boshlagan edi. Qayg'u Sharqiy Turkistonlik musulmonlarning o'rtaq tuyg'usiga aylangan bo'lib, haqiqatni ko'radiganlarning ko'zlaridan alam va hasrat qo'yiladi. Bechora Qumul beglari bo'lsa, namda bor, amalda yo'q qo'rchoqlarga aylangan bo'lib, qasr saroylarida bechoralarcha bor bilan yo'qning orasida yashayotdi. O'z ko'zim bilan shohid bo'ldimki, Xitoylar top-top bo'lib, Qumul shahri markaziga qarab yiqyotdi.
Xitoy hukumati bulab tanlagan mal dunyolar bilan bu oqqullarning shaharga yerlashish uchun sharoit hozirlayotdi. Uy selib, do'kon ochib va dangsaroylarni barpo qilib, ularning o'rlashib olishiga yordam qilyotdi. Yeshim 25 atrofida. Masjidda Qur'on Karim yodlab qari bo'lgan, arabcha va turkicha o'qib yozalaydim. Endi Xitoy qo'shin bo'lg'achqa Xitoychani biletdim. Bizga yaqin bo'lgan u vaqtda Sovet mustamlikasi ostidagi Mo'ng'ullarning tilini biletdim. Chingizxon va avlodlari hukm surgan u zamonda har soatga nurg'un qahramonlarning hikoyalari tillarda daston edi. Bir kuni Xitoy ofitser butun yurtni titritib, ostini ustun qilib o'tadigan bir uqtirish e'lon qildi. Bu uqtirishga ko'ra, har bir sharqiy turkistonlik e'tiqodlariga har qancha yot bo'lsa-mu, o'zlaridan qiz so'rab kelgan har qanday bir Xitoyga qizini berishga majbur edi. Zaminning ishg'oli, mustamlika vaqtlik ish edi. Düşman bilan qayta jang qilishdan bosh tortmasaqla, hamon bir kuni ularning qo'rg'ini yimirlatdi. Lekin xalqning jonidan aziz ko'radigan e'tiqodiga qilingan buzg'unchilik, diniga qartilgan masxara, qimmat qarashlarga keltirilgan haqoratlar chidab turg'ili bo'ladigan ish emas edi. Xitoy ofitser bechora Qumul beylardan birini chaqirtib, "Janobingiz bilan ittifoq bo'lish niyatim bor", dedi. Begning chiroyi tatirib, qo'llari titrab ketdi va andisha aralash. "Sizni bilasiz qo'mondan, bu mumkin emas", deb javob berdi. Xitoy ofitser masxarlik kulib tashladi va "Men mumkin emas deganni bilmayman, bek janoblari", dedi. "Bu degan Allohning buyrug'i. Qalblarning ishlariga ilohlar aralashmasin. Men qizingizni yaxshi ko'rib qoldim. Almisaqdan beri fatihlar fatih qilingan xalqning e'tiqodiga hurmat qilib kelgan. Bunday gaplarga men ishonmayman. Hammasi afsona." Lekin bu bir musulmon uchun o'lgandan battar. Ofitserning yuzi g'azabdan qizarib ketdi va "Qaror beruvchi sen emas, qizim. Darhol berib qizimga xabar ber. Javob berish uchun bir soatlar vaqtim bor", deb gapni kesib etdi. Beg beshining ichimi, teshimi qatgan holda talog'a chiqdi. Atrofida bo'layotgan bu paskashliklarni o'ylab berib, shuncha keng saroy uning tar kelishga, jinini iskanjaga ilishga boshlagan edi. Ayoli va bolalarining yuziga qandoqmi qarar? Hayot nima degan qadrsiz-a? Bu rezilliklarni ko'rmaslik uchun tog'larga chiqib, vahshiy hayvonlarni do'st tutib, o't-cho'p va novot yaproqlarini yeb jon saqlasinmi? Zulmga uchragan ojizlarning kuni nima degan ta'sir? Lekin Raurus kuch-quvvat, nupuz va sha'ni shavkat egisi bir begning qo'lab tushgandan keyingi kuni texmi ichinish bo'lishi kerak. Beg qasrga kirdi. Tarixiy qilishlar dardo iztirob ichida sangilab turardi. Tamdiki ishquruq mintiqlar sesiq taab o'xshab qolgan edi. Ajdodlarning tariximi bayni to'pib esib ketgan varaqlar orasida uyquga g'arq bo'lgan edi. Ag'achayim yaqin kelib bo'sh ovozda "Nima ish bo'ldi?" deb pichirladi. Ko'zlari yosh yo'qibek ayoliga qarab, "Alloh bizga nima kunlarni ko'rsatarkin", dedi. Erining nima demoqchi bo'lganligini anqira olmagan Ag'achayim U yerda o'zlariga biror adabsizlik bo'lmagandu. Mening ko'zimga bu Xitoylardan biror yaxshilik kelgandek ko'rinmaydi. Allohni tanımagan ekan marhamatning nima bilmaydi shu. To'g'ri deydilar. Xitoy ofitser qizimiz bilan to'y qilaman deydi. Beg ishini mushuk atlagandek tutildab, nima qilishini bilolmay qolgan edi. Yuqori ovozda qizini chaqirdi. "Qizim, bu yoqqa kelsizlar." Beg kirpiklar orasidan sirg'ib chiqqan yosh chamchilarini surtgach qizga "Qizim, iflos qilgan o'zlari bilan to'y qilaman deydi. Bu mumkin emas. Bilaman. Shundaqmi yana so'rab boqay. O'zlar qo'shilganlar." Qiz qulqiga ishongan holda dadasiga qarab, "Nima da'vatlar dada?" dedi. Turkistonlik beg zo'rg'a kulimsirdi. Yuzi qip-qizil edi. "Hozir tetiqsizliklar bek ko'p. Hayotning o'zini bilmadi", deb javob berdi. "Lekin mening uning bilan to'y qilg'im yo'q. Uning o'zlari bilan to'y qilsa bor ekan. La'natli ko'rqavan. La'nat doimo mag'lub bo'lganlarni topadi. Qaysi qonun, qaysi din o'z xohlamgan bir qizni to'y qilishga zo'rlaydi ekan? Yangichi bilan yamatguchi o'rtasidagi munosabat qoida tuzum yoki erkin iroda deganlarni ko'zga ilib qo'ymaydi. Ondan beg atrofiga iztirob bilan qarashga boshladi. Atrofdagi havo jon qapsini qamallab, nafs qilgandek his qildi. Dasturxonning bir burchini g'azab bilan ching siqimlab olgan edi. Yana qayta so'radi.
Qo'shilmamla. O'lsammi qo'shilmayman. deb javob berdi qizi. Nemishqa? Chunki Allohning buyrug'i Xitoyning buyrug'idan ustun. Beg bo'yig'i yetib qolgan qizini qoyillik bilan ching quchoqladi. Qizining mas'ulg'ichi go'zal ko'zlariga qarab turib, gul bergidek yumron va g'uborsiz yuzini siyladi. Qiz esa deb yig'lab turib, Aqlim yetmaydi dada. Bir kichik qizning bundoq bir ishga zo'rlanishiga, dar maydoniga menish buningdan ming marta oson. dedi. Beg qizining namdalgan kirpik va mangzillarini surtdi. Sapsariq va yumshoq sochlarini siyladi. Ondan yerga qattiq birin tepdi va Hargiz yo'l qo'ymayman. deb vaqiradi. Og'ichoyim titrak ovozda Bu ishni yaxshi bajarib qilmasak bo'lmaydi. dedi. Bilaman. U Abdullah yangiliginiga tandirmaydi. Shundoq, texmo qattiq qo'lliq qilishga boshlaydi. Xitoy ofitserlarni o'zlari bildilar. Hamon oiladan kelib yana nima taqirdi shu. Nihoyat ketsa jinim ketar. Hamini bir o'lim. Men baribir yashaydiganni yashab bo'ldim. Og'ichoyim tasdiqlagandek hasrat bilan beshini langishdi. Turkistonlik beg yuqori ovozda Mustafa Murod deb chaqirdi. Labay begim darhol ichkariga kirib yerga qarab turdim. Mustafa, duat qalam tayyorla. deb buyurdi. Baja keltirishim bilanla begimiz o'ltirib Xitoy ofiseriga xat yozishga tutish qildi. Maktubga munolar yozilgan edi. Ey zafar quchgan qo'mondan, janobingizning orzusi tamoman fiqrning tish patmaydigan bir ishdir. Chunki dinimiz buningga yo'l qo'ymaydi. Uning ustiga qizimmi hozir to'y qilishni xohlamaydi ekan. Janobingizni aqidamga bo'lgan sadoqatimni to'g'ri tushundi deb o'ylayman va ishonamanki, esilzodi bir Xitoy qo'shnisining diniy e'tiqodiga sil qaraydigan, urf-odatini inkor qilib, qoida usullarini ko'zga ilmaydigan ishni qilmas. Shundaqla bu voqea Xitoy kattalarining va g'olib armiyasining diqqatini tortib ketmas. Bundaq arzimas bir ish bütün shaharlarni moddiy va siyosiy jihatdan qo'lga tutib turgan sizlarga ziyon yetkazolmadi. Qo'rqinchim shuki, bu qaroringizda ching turish Turkiston va Xitoy xalqlari orasidagi tarixiy munosabatni buzg'usi ig'ir oqibatlarga sabab bo'lib qolmag'ay. Mubodo Turkistonlik qizlarni Xitoylar bilan to'y qilishga zo'rlaydigan bu qonunni obdan ko'zdan kechiradigan bo'lsak, ig'ir xatolik va xavfga yo'l qo'yilganligini ko'rib olamiz. Bundaq ish orqali asla sizga tahdid solish niyatida emasman. Maqsadim aniq. Do'stlikning o'rnatilishi va butun yurt davasida osoyishlik barpo qilinishi uchun bu intayin muhim va keraklidir. Iroda va qarorlaringizni qayta ko'zdan kechirishingizni umid qilaman. Shundala xatarni texmi aniq ko'ra oladiganligingizga ishonchim komil. Salom va yaxshi niyatim bilan Qumul beglardan 1930-yil dekabr. Xabarlar paxalliq toshqan uchqundek tez suratda qasrning qilin tomlaridan olqib, shaharning bulung puchqoqlariga yeyildi. Ayollar uylarda musha axtab pishirilishadi. Erlar g'amga patgan holda kelib chiqqisi ayonchilik oqibatini kutib o'tadi. Zemin mustamlikasi qutulish fursati kelguchilar davomlashadigan vaqtlik bir ish edi. Lekin bu zemin ustidagi kishilarning xususiy ishlariga bu darajada aralashish, ar-nomus, izzat sharaflarga qo'l so'lish bo'lsa, xatarlik oqibatlarini keltirib chiqaradigan ish edi. Xitoy qo'mondan begning xatini qo'limdan elib o'qibla, chiroylari o'zgarib ketdi. Maktubni g'azab bilan purlab yerga etib, ustiga tukirib etdi va men qarab, Begimga yetko'z, kichik bo'lib ahmoq etsin. Bu qonunga ulug' deyatimiz so'nggi qonunlari, yer yuzida uning qonunlarini amaldan qoldiradigan hech qanday kuch yo'q, deb vaqiradi. Shu kechasi begimiz zindonga tashlandi. Shahar texi tungilli urushda shahid bo'lganlarga yig'ilganidek bu voqeaga yig'ildi. Ko'p qism avom xalq bu voqeadan keyin tushundiki, Xitoylarning hujum va mustamlikasi hargizmi nuqul oldi zamin islosi bo'lmasdan, ularning texmi xatarlik g'arazlari bor edi. O'xshash ishlar o'xshamagan shakllarda kommunist ruslarning ishg'oli ostida qolgan G'arbiy Turkistondami yuz beryotdi. Bu voqealardan keyin Turkistonlik yosh qizlar Xitoy askarlarining va bu yerga yerlashish uchun kelgan Xitoy aqllarining qo'liga o'lja bo'lib tushib qolmaslik uchun o'zlarini amriga oladigan musulmon ellarni izlashga boshladi. Bu asnoda meningmi beshimdan bir ish o'tdi. Bir yilning yoqi qasrda xizmatchilik qiladigan bir qizni yoqtirib qolgan edim. Lekin u mendan o'zini qochirib, to'y taklifimni rad qilib kelyotdi. Ko'zi yuqori mansabdagilarda edi. Men bo'lsam, odam oyoq uzilmas qasrdagi oddiy bir qo'g'diqchi edim. Beg zindondan qilingandan keyin ko'z yoshlari yomg'irdak to'kilgan holda yanimga yugurib kelib, yolvorishga boshladi.
Mana men keldim, meni emringga al. Senden ötüney. Begning hali meni qayg'u alamga patqizgan bo'lib, dunyo va uning ichidagilardan so'plab ketgan edim. Shunga yuziga zarda bilan qarab baqirdim. Ko'zimdan nari tur Cho'lpon. Balkim dilingni ranjitgandiman, lekin seni yaxshi ko'raman. Bütün xiyolim zindondagi begda edi. Yurt cho'nglarimizning put-qo'llari zanjir kishanlari bilan bog'lanib, qullardek so'rilishini tasavvur qilish og'ir kelyotdi. Bu men umr bo'yi unutolmaydigan bir ko'rinish bo'lsa kerak. Shundaqdimi begimiz Xitoy gundupaylarining orasida beshikdek mag'rur turadi. Sukutida isyon, taslimiyatida shivirg'on va keskin biqishlarida qonliq nido bor edi. Kon mahbubam. Nimishqa xalmaysan Mustafa? Nimani kutyapsan? Xitoydan birisi kelib, meni o'lchi ilib bo'zaq qilsa, umringning oxirigacha pushaymon qilasan. Xarlangan g'ururimning uchun elayotgandek majburlangan to'yga men qarshi dedim. Hey sarang, hem arzuyun amalga oshadigan, hem meni quzadigan, hamda ar nomusimiz, dinimiz qo'g'dildigan ish tursa nima deb unumaysan? Uningga qarag'animda ko'zlaridan yoshlar qo'yilayotdi. Yig'lama deb baqirdim. Ishonsang, hech kimning chiroyi qarg'im kelmaydi. Nagil qarasam qon yosh. Bundaq hayot qandoq chidig'uliq bilib ol. Begimiz zindondan chiqmoqcha o'ylanmayman. U menga yaqin kelib pichirladi. Hey ahmaq, begning davri oyoqlashdi. Kelachagingni zavolga yuzlangan, erib ketib borgan saltanatga bog'lab qo'yma. Bilikidan tutib ittirib etdim va mana bu xiyonatning dal o'zidir Cho'lpon dedim. Xato tushunib qoldim Mustafa. Men begimizni va oilasini jinimdimmi aziz ko'raman, lekin saqlaymiz deb fursatni qochirib qo'ysak bo'lmaydi. Buni begimizmi xohlagan bo'ladi. Uning taklifiga qiziqmagan holda u yerdan ketdim. Saroyni qayg'u bulutlari qoplab olgan edi. Og'jayim elishib qolgandek u yoqdan bu yoqqa menib yuradi. Osh taomdanmi qolgan edi. Ballari va o'roq tuqqanlari qayg'u asratga patgan holda o'ltirishadi. Bek qizi bo'lsa qasrning qalin gilimlar bilan bezalgan yasadaq ayvonida turib o'z-o'ziga. To'yga ma'qul deb berib o'ltirvasan-chi? Devatdi. Uning bu gapiga hech kim quloq solmaydi. Lekin o'zi bu xayolini qayt-qayt o'ylayverib, texmi beyitib, planlab to'xtamaydi. Og'jayim farosatli ayol edi. Bu oxiri qizini mo'risini tutib o'ziga qaratib, "Ishlar sen o'ylagandan jiq murakkab o'tam", dedi. Әтсі Qumul shahri odamni seskandiradigan ko'rinishlarga alam va g'azab tutulib teshib boshladi. Turkistonlik qizlar Xitoy askar va oqqullar bilan to'y qilishlari uchun yo'llarda so'rilib elib minayotdi. Qarshi chiqqan dadalar o'shining ketkichi qamchilanatdi yoki miltiqning paynaklari bilan boshlari yerilib tashlanatdi. Obro'yli oilalarning hammasi uylarini tashlab shahar sirtiga qochishga boshladi. Qarong'u tushguncha tog'larga yoshirinib olishni yoki osmoni kengri cho'llarga tarqalib bo'lsa-mu, qanoqlanishni o'ylashadi. Kunlar hasrat ichida o'tib Shahrimizda Xo'janiyoz Hoji otliq bir mashhur zot bor edi. O'zi hammaga tanilgan fikr arbobi va qahramon edi. Davosiga bo'lgan sodiqligimi hammaylanga tanishlik edi. Nima qilarini bilolmay gangrab qolgan nurg'un qumulliqlar uning yeniga berishga boshladi. Yuz bergan voqealar haqida uning fikrini anglab, maslahat olmoqchi bo'lishadi. Ziyoratga kelgan mehmonlarga Xo'janiyoz hoji mundaq dedi. Muvaffaqiyatga yetishishni bilasizlar. Sabr, chidam, qarshilik va adoqatga jihad qilish. Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bizga omonat qilganidan yangi go'zal va to'g'riroq bir yo'l yo'qdir. Temirga faqat temir bilan taqobil turg'ili bo'ladi. Bilaman va ishonamanki, Allohning diniga ishonmaydigan, Allohni inkor qiluvchi bu kofir millatning yetkichib nafas olib yurgan bilan o'liklardan farqi yo'q. Dushmanning qilgan etganlarini ko'rmay, o'zimizning zo'run, beparvoligi va tasmiyatchilikni tashlab, shalliq jihad marosimini qilib olaylik. Aman bir kuni har jandarga o'xshash o'lamiz bo'l. Endi nima uchun zafar va shahodat yo'lini tanlamaymiz? Nimishqa Xitoy qonunlarining taraslashlariga quloq yopirib yuramiz? O'ylab baqdinglarmi? Zulmning dahshati kunsiri kuchayotdi. To'rt atrofdan nola faryodlar uzilmaydi. Qamchilar yalang'och badallarni qanib bo'yashdan hech to'xtamaydi. Qizlar Xitoylar e'lon qilgan qonun bo'yicha Xitoy harbiy gazarmalariga yig'inishlik yo'sinda so'rilib minayotdi. Musulmon erkaklar qo'lidan biror ish kelmaganligining tangligi, xijolati va achchiqida puchlanadi. Xitoylar bo'lsa o'yin tomosha va kulgi chaqchaq bilan aldirash.
Ayollarning bedenini xuddi chaharpay setib olgandek hayvonlarcha tutib, siylab, puxurlik qilishibdi. Qumul qaynayotgan qozonga o'xshab qolgan bo'lib, xalqning o'chmanligi ichiga sig'mayotdi. Shaharning katta beglaridan biri zindonni yolg'iz alam chekyotdi. Men Mustafa Murat. Allohning ojiz bir quli bo'lishibdim bilan qulimdan nima ish kelar deb o'yib batgan edim. Yurtimizning oqsoqoli Xo'janiyaz menga Mustafa, turmaga bor va bakka zindondan chiqishning bir yo'lini qilishni aytdim, dedi. Haqiqat aslida talash tortishsiz darajada ro'shan va keskindir. Lekin nafsoniy istaklarga g'arq bo'lib ketish insonlarga haqni batil, batilni bo'lsa haq qilib ko'rsatadi. Qasr palvonlaridan biri bo'lishimga qaramay, qalbim nihoyat nozik, hissiyatchan biri edim. Kichikgina yomonlikmi ko'nglimni og'ritib, g'azab quchqinlarini chachirata olaydi. Masxara qilinib qoldimmi? Bo'ldi. Bu g'azab quchqin bitib qolmasdan butun vujudimni lavildab yondirib o'tadi. Möhrt kelsa, tunugun texmini so'yilganligini aytgan, uningdan burun bo'lsa, menga masxarlik baqirgan u go'zal qizmi mustasno emas edi. Yuz bergan fojialar uning maydonini o'zgartirdi. Acaba ko'z qarashini o'zgartiradigan narsa his tuyg'ularini o'zgartganmidi? Rostini aytsam, bilmaydim. Dunyo astin ustin bo'lib ketgan edi. Qumulda hech ish o'z yo'lida yurmaydi. Xitoylar qizlarimiz bilan to'y qilishni tamoman yo'lliq va qonunliq deb qarashadi. Dalillari shu qadar bema'ni ediki, butun insonlar qarindosh emish. Din degan ularcha ilohlarning ishi emish. Ular atalmış insoniy qarindoshlik o'rnatadi. Ular bizni mag'lub qildi emasmi? Qizlarimizni mol padalarni olgandek sur to'qay qilib olmay, qonunlarning soyasida elishi ularcha bizga qilingan iltifotmish. Albuki biz Turkistonliklarning qarshi bo'lganda, ularning bu qilganlari to'limi haddidan oshgan zulm edi. Agar Xitoylar Allohning hukmini davomli ko'zga ilmoversa, bizni adoqqicha elishib jon berish kutib turardi. Ming afsus. Jang oxiri bizning mag'lubiyatimiz bilan oxirlashdi. Xitoy qo'mondan bagni qattiq zindondan elib olgan bo'lsa-mu, ba'zi odamlar bilan ko'rishishga yo'l qo'yadi. Sababi kelganlarning amal qilib bagni to'yga ko'ndirishini umid qiladi. Bag bo'lsa zindondagi kunlarini etkapda o'ltirib, namoz o'qish va tafakkur qilish bilan o'tkazadi. Falakning kajliq tutib, qasrdan qafasga tushib qilishi, buyruq qilg'uchidan buyruq olg'uchiga aylanib qilishi bakka alam qiladi. Uning ustiga buyruqlarni kimda oladi? Allohni va Rasulini tonimaydigan bir qari kafirdan. Agar mendan mag'lub bo'lgan hukmdorlarning alaqada so'rasangiz, ularning ko'zlaridan osonlikcha yosh chiqmaydi. Balki dardini qalblari ko'mitadi. Bu dard, qayg'u qalbida texim kuchayib, o't elib yenib, lavildab, yalqinlashqa boshlaydi. Bagning yoniga borganimda ko'z oldimdagi manzardan butun vujudimga titrak olishib ketgan edi. Nima gaplar Mustafa? O'zlar bo'lmaslar, biz hech nima ekanmiz bugun. Undaq dema Mustafa. Sizlar degan azamatlar, bu Allohning hikmati. Shu azamatlar o'zlarini aralarida ko'rishni xohlaydi ekan, xo'jam. Qandoq? Menga hayronlik va taajjub bilan qarab qoldi. Menga Xo'janiyaz aka shundoq dedi, dedim. Nima dedi? Bag zindondan chiqish kerak, dedi. Bag asad kulib qo'ydi. Ostini qamallab, qanti bo'g'ishlangan lachin misoli ko'zlarini bo'shliqqa tikib qarab qoldi. Mushtini bir igiz ko'tarib o'tib, alam bilan. Qo'limda zindonning ochiqchi yo'q-da, dedi. Tamlari kesakdan bigin. Bag yana ochiq kulib ketdi. Yolg'iz janimga qandoq o'ray bu tamlarni? Xo'janiyaz aji o'zlariga zindonning ishkini ochadigan ochiqchi yoki tamlarni o'raydigan kuch-quvvatlari bo'lmasa, qanotlarida ko'tarib sirtqa olib chiqadigan aqllari borligini aytib qo'yishini topilgan edi, dedim. Bag birdan o'ylanib turib qoldi. Ondan men qarab, "Bo'ladi. Sen berib Xo'janiyaz ajiga bag aytchilgan bo'ldi deb yetkizgin", dedi. Bag rostchil odam edi. Hech qachon meni aldab qo'ymaydi. Shunga oldirab tunab sirtqa chapdim va xabar yetkazish uchun Xo'janiyaz ajini izlab yurib ketdim. Bir azoddan keyin uni shahar sirtidan topdim. Yenidagi bir to'p kishilarning ba'zilari namoz o'qib, ba'zilari qiroat qilib, yana ba'zilari paranglashib o'tirardi.
Mening yetkizgan xush xabarimdan ko'pchilik jallanib ketishdi. Xo'janiyaz hojining qarashlari keskinlashdi, ammo andishiga to'lgan edi. Qo'llarini havoga ko'tarib past ovozda: "Bizni mag'firat qilgan Allohim, bizga nusrat ato qilgin" dedi. Ondan jamoatga burilib, hayot tajribalarini so'zlab berishga boshladi. Bunda xatarlik va cho'ng voqealarda tartibsizlik bilan ishni hal qilg'ili bo'lmaydi. Qo'lma-qo'l mo'rini mo'riga terib tirishish va raulus plan bilanla hal qilg'ili bo'ladi. Sulh sala bilan qat'iy ishimiz bo'lmasligi lozim. Chunki g'oliblar hech qachon mag'lublarga madh qilgan emas. Barcha pas va arzimas ishlarni yengilganlarning patanga ortidi. Ma'sum xalqimiz Turkiston xalqi ikki do'zaxning o'tirisida qisilib qoldi. U yoqda Qizil Rossiya, bu yoqda nejiz Xitoy. To'rt atrofimiz zaharlik nezi shamshar, miltiq, zambirak, o't yolqinlari, fitna fasod bilan qo'rshalgan. Buni qilayotganlarga buyruq Iroqlardan keladi. Men dunyodagi xristian missionerlarni obdan beraman. Ular biz ojizlashgan hamon fursatdan foydalanib ustimizga tashlandi. Milliy fojialarni keltirib chiqardi. Ular bizni islomdan chiqarish uchun vositalar o'tirmaydi. Tushundinglarmi? Shunga ular askar va saqchilarga qizlarimizni o'zlari bilan to'y qilishga zo'rlash buyrug'i beryapti. Ularning niyati ayollarga ega bo'lish emas, bizni tamoman yo'q qilish. Bor kuchi bilan aramizga yava ko'z qarashlarni terish. Ular bizning e'tiqod, urf-odat va an'analarimizni dafsanda qilmoqchi. Birdan bir chiqish yo'limiz qo'limizdagi Qur'on Karimga hech qachon adashmaydigan yagona yo'l ko'rsatkichimizga ergashish. Uning atrofiga uyushish va o'zaro mahkam yopishishdir. Tushunishlikmi? Mana bular bizning asrlardan beri mustaqillik va hurligimizni saqlayishimizdagi birdan bir sababdir. Zindan band qilingan bek oqibatining o'lim ekanligini bilardi. Biz o'lim degan so'zni og'zimizdan bek asalli chiqaramiz yoki qalbimizda azroqni qo'rqinch, tinimizda shirkinish his qilmayli yozamiz. Bek o'limning bu so'g'isiga kelib qoldi. Halbuki o'limni kutib olish uncha oson emas. Kishi o'lgan chaqda amalga oshira olmagan shirin xayollarini tashlab ketadi. Ba'zilar tehi so'lishga ulgurmagan, hayoti kuchga to'lgan yoshlik bahori bilan vidolashadi. İnsan o'layotgan chaqda ubarsiz bolasining ko'zlaridagi eng go'zal qasidalarni o'qiydi. O'zi yaxshi ko'radigan kishilarga qaraydi. Ondan o'zining amdi his tuyg'udan asar bo'lmagan bir qorong'i ko'rib ketib qoldiganligi va u yerda minglarcha yillab bechoralarcha yetib qolish mumkinligini tasavvur qiladi. Atrofda dunyoni larzaga soladigan voqealar yuz bersimi, o'lik bunga qatnasha olmaydi. Balalar sho'x kulishidi. Mahbubalar tabassum qilishidi. Bog'chilar g'azonga to'ladi, tog'utlar yurt vatanlariga besib kirishib, ishg'ol qiladi, talon-taroj qiladi va musulmon qizlarni to'y qilishga zo'rlab, so'rab mangadi. Lekin u bek yetti ketman to'pining ostida chirg'an ko'takka o'xshash yotgan bo'ladi. O'lim dahshatli emasmikin? Bek Xitoy ofiseriga jiddiy maktub yozdi. Xatida uni ranjitganlik uchun kechirim so'radi. Masala haqida qanday qilsa yaxshi va foydali natija chiqadigan yo'sinda qayta o'ylanadiganligiga va'da berdi va buning bilan ko'rish talabini o'ttirib qo'ydi. Xitoy ofitser kulimsirab ko'zlarini yumdi. Begning go'zal qizini, to'y kechisini va o'zini mas qiladigan xushallikni xayol qilyotdi. Bu vaqtda u o'zini nihoyat qudratlikdek, hech kim o'ziga osiylik qilishga jur'at qila olmaydigandek his qilmoqda edi. Bu doim har qanday kuchli holatni yumshatadigan tuyg'u bo'lib, bu daqiqalarda u g'ilpal qilib o'tib ketadigan bo'lsa-mu, insoniyatga ich og'ritish va shafqat nazari bilan qarab qoladi. Bu shafqat, qudrat, ustunlik va mag'rurlikning aksi bo'lgan shafqatdir. Ondan ofitser: "Begni o'ziringga aytinglar, qani anglab boqayli, nim demoqchi ekan?" dedi. Beg kelib o'tib o'yib qotgan edi. "Suyingin ey beg, qayg'urma. Putqo'llaringdagi zanjirlik shallar yoki atrofingni qorshab turgan o'zi past, ammo xo'rga ustun Xitoylar sana hech qanday xavf elib kelmaydi. Shatlan ey beg. Ko'zlaringni yumib ol. Yumib olsang seni cho'kirib ahmoqlarni ulug'laydigan chakinliqlarni va kibrli qarashlarni ko'rmaysan. Har qadamingni diqqat bilan ol. Quloqlaringni yopirib ol. Yopirib olsang pastkashlarning bildirlashlarini anglamaysan. Xayrli sahar ofitser." Merhaba bek janoblari.
Beg nihoyat temkinli o'tiradi. Xitoy ofitser zaldagi odamlarni chiqib ketishga buyurdi. İkisi xoli qilgan chaqda beg bo'sh ovozda Bundoq bir ishni zo'rliq bilan hal qilib bo'lmaydi, dedi. Xitoy ofitser Meni siz shunday qilishga majburladingiz. Qizingiz bilan o'ynashimga unamadingiz emasmi? ofitser do'stim, bu ishni chiroyli hal qilishning yo'li bor. Qanday yo'l deysiz? Mening bir o'yim bor. Xo'sh, beg o'z fikrini o'ttirib qo'ydi. Bu fikr begning qo'yib berilishini cho'rida etdi. Shundoq bo'lganda beg shariat ulamolarini yig'ib, bu vaqtda muzokaralashish va qadimiy kitoblardan dalil aqtirish orqali bundoq nikohni mubah qiladigan fatvoni izlaydi. Agar u ulamolarning imzosi qo'yilib, muhr bosilgan mushundaq bir fatvo chiqarg'iza olsa, masala hal bo'ladi. Tinchlik o'rnab, hammadan baxt saodatga cho'madi. Xitoy ofitser miyqida kulib, qo'lidagi qadahni o'ynatib turib pichirladi. qarasam, biz borgan sari yiqilishyapmiz. Oramizdagi hang kichiklayotdi. Ishonsangiz, sizning beglik martabangizni saqlab qola olmayman. Buningga kuchim yetadi, tepim o'tadi. Ondan Xitoy ofitser qaqaqlab kulib ketdi. Beg sel tinchirkangan holda Qaraganda da xush bo'lganda qilsiz, dedi. Beklar xushomman degan. Har qatim bek qizining quchqinda turganligini, uning menga umaq budruq bolalarni tug'ib berganligini tasavvur qilsam, shodlikdan xudimni yo'qday deb qolaman. Endi biz baxtli bir oila bo'lamiz. Bundan keyin aramizda yengichi yoki yengilguchi mavjud emas. Bu insonparvarlik va qarindoshlik to'g'ri o'rnab olgan ahmoq nejislarning o'zining qilmishlarini yushirgan tashabbusdir xolos. Qarg'ish tekkur. Qizim seni quchqinda ha? Tushakapsan. Yerginganimdan qusutay deb qoldim. Bechora qizim agar mushu hayvonning panjalari orasiga tushib qolsa, nima bo'lib ketar? Shu nozikkina mushu maxluqning tetqisiz gaplarini anglab o'tirarmi? Mushu yiritqush bilan o'tirib qopamdi. Qanday mumkin bo'lsin? Inson degan go'sht, qon, badan, rangdan iborat emas. Inson degan tafakkur qiluvchidir, e'tiqod egasidir. Bir kishi ishinib ulug'laydigan narsalar mening u kishini qadrlab yaxshi ko'rish yoki nafratlanib o'ch ko'rishimni belgilaydigan o'lchamdir. Chunki fikr go'sht va sumakka sevgi, qimmat va ulug'var ma'nolar baxsh etadi. Fikr yalamaç haykal misoli badanni yo'gaydi. Ang libosi kiydiradi. Uni kishiga yoqadigan tabassum va ko'ngil suv ichgan suhbatga qodir qiladi. Qisqasi, fikr badanni inson qiladi. Beg xayol dunyosida o'z-o'ziga shu so'zlarni qilayotganida Xitoy ofitser so'rab qoldi. Bek janoblari, sizcha Xitoylar bilan Turkistonliklarning farqi bormi? Osmon zamin farqi bor. Ofitser buni anglab cho'chigunicha darhol burilib qarab, farqi nima? dedi. Xitoylar g'olib. Xitoy ofitser qaqaqlab kulib tashladi. Buni kim bilmaydi? Biz har doim g'alaba qilamiz. Uzun va shonli tariximiz zafarlar bilan to'lgan. Afyun urushini olganiga nimdiguluk? dedi Beg. Xitoy ofitserining chiroyi o'zgarib ketdi. Ondan o'zini azroq o'ngshib olib, mustamlika bizning milliy xarakterimizni yo'q qilib o'tolmadi, dedi. Birdamlik sukutdan keyin yana mundaqlab qo'shib qo'ydi. Bilsangiz kerak, olimlar bizni ustun xususiyatlarga boy millat deb qaraydi. Qandaqsiga? Xitoy ofitser Beg tarafga burilib, astoydillik bilan tushuntirishga boshladi. Irsiyat olimlarining bayqishicha, agar bir Xitoy boshqa bir millatdan, masalan, Yevropalik bir ayol bilan to'y qilsa, tug'ilgan bolalari Xitoyga mos aloyiqlarga ega tug'ilarmish. Buning sababi Xitoylarning genlarining nihoyat kuchli ekanligidanmish. Bundaq saviyasiz mamadallikdan bezgan Beg Xitoy ofitserga gen degani nima ekan? deb savol qo'ydi. Tamay, bilmayman, taqsir. Ashundaq deyishir ekan bu. Voy Xudoyim, endi qizlaringlar va bolalaringlarni nima ishga sotgan bo'lg'aytinglar? O degan afat va yo'qsizlik vaqtlari edi. Menga u qarkunlarni eslatmang. Xitoy ofitserining abdi birdan qaradab ketdi. Nursiz talatida ochiq alamning izlari ochiq oshkora ko'rinishga boshladi. Birdan ketib qolganlik turgandan keyin chabdas qadamlar bilan kichik qaznaqqa kirib ketdi. Ayol o'tmay bir shisha aroqni ko'tarib chiqib, talvalarcha ichishga va o'zini qachotlab, bosh oxiri yo'q, g'azab aralash vaqirashga boshladi. Uni yillarcha izladim. Kimni deysiz? Singlimni. Urushda yo'qolib ketganmidi? Uni Afyon urushi mezgilida bulab ketishdi. Ba'zi bo'lmug'urlar, ahmoqlar onamning bizni to'yg'izish uchun singlimni setib o'tganligini jo'ylab yurishdi. Lekin men ishonmayman.
Yalgan. Hemmisi yalgan. Beg o'rnidan dast turib. Qayg'urmang, ofitser. O'rmonlar bilan ko'rishgandan keyin sizni xush qilgan xabar elib kelaman. Endi chiqib ketsam bo'lamdi? dedi. Xitoy ofiserining yuziga qon yugurdi. Qadahni siqimdab turib. Azad bo'ldingiz, bek janoblari. Chiqib kelsangiz bo'ladi. To'y kechasida toza ichimiz, naqshi yetib usul o'ynaymiz. Ayollar bilan ko'nglimizni ochamiz. Qani qarab boqayli, qaysi millatning sifatlari g'olib keldikin. Mashriqda va mag'ribda urush qildim, doim yengib keldim. O'lim degan arzimas bir narsa. U haqda ko'p o'ylab boqmadim. Shunga ancha qo'rqib ketmayman. Men qitimlab o'limga da'vat berib yongandiman. Mana yanala g'alb quchib oldingizda turibman. Qumol mening ilkimga o'tdi. Bütün xushalliqim g'olibiyatimning fayzini surishdir. Uningdan boshqasi bir tiyin. Sizlar jannat, jahannam haqida bak ko'p o'ylab ketgansizlar. Chunki bular haqiqat. Qandoq deysiz? Alayliq, siz hozir liq to'lgan qadahni tutib turyapsiz. Xo'sh, sizning bu qadahdan olgan zavqingiz, topgan huzuringiz nerede? Zavq va huzur? Ha, zavq va huzur nerede? Bular moddiy bir narsa bo'lmasa, bu haqda Markes, Ingliz va Leninlarning kitoblarida biror narsa o'qimadim. Zavq va huzur haqida hech nima yozmabdi. Chunki modda emas bular. Lekin uni his qilasiz. Shundoq bo'lmasa, hech nima qilay? Demak, u mavjud. Albatta, shubhasiz. Shu huzurni tutib baqdingizmi? Sizmi, menmi uni tutolmaymiz. Bu mumkin emas. Beg pichirlagandek pes ovozda. Zavq va huzurning eng ulug'i Allohning jannatidadir. Ofitser, biz uningdan haroq sharafsiz bahranamiz. Beg tutqun qilingan vaqtdagidan butunlay farqli bir kayfiyat bilan qaytib keldi. Chiroyida Begdet'in asar ko'rinmaydi. Kimxab to'llarga o'rangan qo'g'dug'chilari, atrofni qo'rshigan qasr darvozalari uning sharfiga dog'dam echilgan, yurt ayollari ziyorat kelishga boshlagan edi. Xizmatkorlarning kiyimlari bir-biridan esil, ko'z qamashtiradi. Lekin begimiz dili sunuq, perişan oldi edi. Bir chog'da men tarafga sayl yangishib turib, Mustafa, sencha beg bo'lish degan nima deganlik? deb so'radi. Sualning tagiga yetolmay, nima deyishimni bilolmadim. Tilim bog'lanib qolgandek. Og'zimdan bir og'iz gapni chiqmayotdi. Gap qilsang-chi, hay ahmoq, dedi u zarda bilan. Kekeshlab turib javob berdim. Itoat o'zlariga. Atroflarda shuncha ko'p xizmatkor parvona. Tilim kalvalishib boradi. Beg ochiq kulib qo'ydi. Ondan beg deganim o'z-o'zidan rozi bo'lgan har insondir. Men sukut bilan saqlab turardim. Gapiga afsuslangan ravishda davom qildi. Ammo mening hurlikim qani? Dushman bizning tuproqlarimizni pasatchilikqa to'ldirib, sharafimizni dastlab chaylab olsa, men qandoqmi o'zimdan rozi bo'la olmayman? Uning ustiga sharafimizni patqoqqa milab, bir tiyinga oluvsiz qilib etdik. Ey Mustafa, dinimiz shon sharafimizdir. Men o'zimdan qandoqmi rozi bo'lay? Ondan uduldagi aran ko'z yetkidek yiroq tog' cho'qqalarini ishorat qildi. Shu ko'rinayotgan tog' cho'qqalarda qahramon podsholar yashaydi. Dushman ularni qahr g'azabga qo'ya olmadi. Ayollarga qo'l so'za olmadi. Ular qo'y o'chkilarini sevib ichib, yo'nidan yeb egirib, xotirjam holda Allohga ibodat qilib yashaydi. Ular Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Mana shular toji yo'q shahlar, taxti yo'q sultonlardir. Menmi shunday bo'lishni orzu qilaman, ey Mustafa. Ular sizning fuqarolaringizdir degan. Qul deganning fuqarosi bo'lmaydi, Mustafa. Qullar bo'yinturuq va xurliqdan boshqa bilmaydi. Beg qasrga nihoyat perişan oldi kirib keldi. Bola chaqallari atrofiga o'lashdi. Undan keyin o'limalar va har soha yurt cho'nglari top-top bo'lib uning ziyoratiga keldi. Shu kuni kechda unutilmas tarixiy yig'ilish o'tkazildi. İştirakçılarning ichida Xo'janiyaz hojim bor edi. Cho'nglarning boshlari g'am qayg'u, iztirobdan sanglab ketgan edi. Beg, azbatlar, nerede yiqilgan bo'lsak shu yerdan dast turishimiz kerak. Qandoq qilib? Beg Xo'janiyaz hojining bu savoliga javoban mundoq dedi. Beglik ulug'liq to'llarimizni selvetib, yilqi pada boqadigan cho'pon xotinimizga qaytamiz. Ondan urushni qaytadan boshlaymiz. Bu yo'lda o'lsak, biz uchun sharaf. Hayat qolsak, ana shu chog'da xalqqa o'zimizni beg deyalaymiz. Mag'lub bo'luvchining beg tugul, poshshoq bo'lishimi to'g'ri emas. Mag'lublarning odam boshqarishi masxara xolos. Biz o'zimizni beg deb yurimiz.
Bir kafir Xitoy bizga jo'ruqchilik qiladi. Buning o'zi bechorlik va yaramaslik bo'lmaydi nima? Xo'janiyaz hoji qasrni qoplab olgan umidsizlik tumanlarini tarqitib etmoqchi bo'lib, yuqori ovozda: Bek janoblari, oqsoqollar, Xitoy ofiserining talabiga qo'shilishimiz lozim, dedi. Uning bu gapi o'ltirganlar orasida g'ulg'ul qo'zg'atdi. Qattiq e'tirozlar ko'tarilishga boshladi. Lekin bek temkin kulimsirab turib: "Men Xo'janiyazning fikriga qo'shilaman. Qavan Xitoy suyunli qizi bilan o'ylanadi. To'y murosimi bu qasrda o'tkaziladi. Mushundaq qilish orqali Qumul xalqining aziz jonlarini qutqizamiz. Qumulning hech kimni saq qo'ymaydigan qushxonaga aylanib ketishining oldini olamiz." Ulamolardan biri nido qildi: "Alloh o'zing bor." Bek qaytirib: "Alloh biz bilan billa. Bizni hargiz xor qilmaydi", dedi. "Biz shariatni oyoq osti qilib olsak, Alloh qandoq bizni xor qilmasin?" Pichirlashlar, kusurlashlar avj oldi. Yig'in ahli past ovozda talash tortishga tushgan edi. Birdam Begning, birdam Xo'janiyaz hojining yana qator etdi. Ularning og'izlari midirlab, qo'llarining ishorat qilgani, ko'zlarining hayronlik va hushyorlik bilan goh qisilib, goh paqrab ketganida ko'rinadi. Әтсе Xitoy ofiseriga bir maktub elib bordi. Maktubda Begning o'z qizini Xitoyga berishga rozi bo'lganligi, to'y marosimining Beg qasrida o'tkazilganligi yozilgan edi. Ziyofatga butun cho'ng-kichik Xitoy boshliq va qo'mondonlar taklif qilingan edi. Xitoy ofitser xabarni ko'rib, xushalligidan qo'lini yo'qotay dedi. Diniy to'salg'ular bo'silgan edi. Qumul xalqining noroziligi va g'azabi amdilikda Beg va ulamolarga to'g'rilandi. Kichik qo'zg'olonchi jamoatlarmi shakllanib ulgurdi. Ba'zi jamoatlar ulamolarning fatvosi Begning taslimiyatiga norozilikni ochiq-oshkor ifoda qilishga boshladi. Xitoy askarlari ularning qurol kuchi bilan to'sib qolmoqchi bo'lishdi. Lekin begimizning sharti bo'yicha murosimni sog'-salomat tugatib olguncha yerliklardan hech kimga ziyon zahmat yetmasligi kerak edi. Ish o'ssa, xalqma amal yo'q qabul qiladi. Bosh egatdi. Oxiri to'plangan olomon har xil va'dalar bilan tarqitildi. U kecha Qumulni qoplagan zulmat va bu bo'lg'uluqlar g'ururliq erkaklarga or kelyotdi. Dal shu zulmatli kechida qasrda ajoyib bir voqea yuz berdi. Begning qizi dadasining yoniga kelib: "Uningga tegmayman dada, qandaqmi sizlarga itoat qilish badaliga Allohga osiylik qilay. Alloh mendimmi va sizlardimmi azizdir", dedi. "Alloh o'zlarining mushundaq qilishlarini xohlaydi qizim. Alloh faqat xayrli ishlarni xohlaydi. Xayrlik ishlab o'ylaganimizning xayrlik bo'lishini kutamiz." Qiz esa degenicha: "Sendan ada juda bo'ldim, qaysirdim ada juda bo'ldim, meni ketgil qo'y", dedi. Beg qizining oltindek sarg'ish sochlarini silab turib: "Chil bo'rilarning orasidan qandoq chiqib keturlar?" dedi. Qiz o'zini ichkirki o'yga otdi. Kishining qalbini laxt-laxt qilib yig'layotdi. O'zi bir kichik hujraga bikinib olgan bo'lib, onasining "Ishkni ochqin qizim" deb yolvorishlarga parvo qilmaydi. Ana ansirab ishik yo'chqidan marilgan edi. Qizining qo'lida xanjar tutib, Allohga iltijo qilayotgandek osmon qaravotganligini ko'rib qoldi va darhol qizining dadasiga xabar qildi. Dada ishikni bar kuch bilan ittirib boshladi. Xanjar qizining ko'ksiga peshishdan burun uni to'xtatib olishga ulgurdi. Xitoy ofitser boshchiligidagi harbiy orkestr, o't purgaydigan serikchilar va Xitoycha usul o'ynaydigan san'atchilardan shakllangan bir to'p Xitoy yetib keldi. Albuki bechora Qumul xalqi shaharning qalbidan barg'ansir yiroqlashayotdi. Yolg'iz daraxtlarning daldallarida, eriq o'stan bo'ylarida Allohga yalvorib sajda qilib duo qilishayotdi. Ba'zi so'pilar ko'ni mazar g'ojamlarda, texi chiroqlari sundirilib o'chirilishga ulgurmagan qadimiy masjid xonaqalarda soqollarini ko'z yoshlari bilan yuyayotdi. Bek qasrini bundaq baxsaodatlik oldi ko'rish meni hayron qoldirdi. Begning tog'dan keladigan bir jamoati bo'lib, har qatim muhim faoliyatlarda ularni jazman taklif qiladi. Ular ko'rinishda beglik hayotini oshirish uchun keladi. Amaliyotda beg birer o'qitishning ahmoqlik qilib ziyofatni fojiaga aylantirib qo'yishidan ansiraydi. Shunga bu tog'liq balvonlarni qasrning taraf-taraflariga o'rinlashtirib, yuksak intizom bilan kelib chiqishni qattiq ta'qib qilish haqida buyruq bergan edi. Xitoy ofitser: "Xitoy va Turkistonliklarning do'stligi uchun" deb ichiverdi. Hatto masjiddan daldangishib qoluvchi ishdi va so'zlashga boshladi. "Kona urf-odatlarning bo'yinturuqidan qutulgan chig'imizda zamonaviy insonlarga aylanamiz. Zamonaviy insonning ilohiy yal o'z nafsidir.
Onunğa osmon ilohiy hukmronlik qilolmaydi. Ko'rinmas quvvat uni qo'rqitolmaydi. Adam bana falani ishni qilma, Tangri ko'chirmaydi degan chaqlarda men qiniken shu Tangri deydim. Anam ko'zlari yashangan holda osmonni yoki boshqa bir tarafni yoki bo'lmasa biror butni ko'rsatdi. Men qaqaqlab kulib ketdim va ko'nglim xush bo'lgan ishni qilaverdim. Anam menga xuddi men qattiq cho'ng gunoh qilayotgandek dahshat ichida qarab qolibdi. Singlim bulab ketilgandan keyin onammo o'lib ketdi. Öler çağda qo'lida bir tal kichik butni ching siqimdab quchoqlab olgan edi. Onam o'lgandan keyin uyimizga barliq cho'ng kichik butlarni yig'dim va ozroq bug'doyga tegishdim. Qadrli turkistonlik do'stlar, marazdek chaplashgan kona urf-odatlarning tuganligi uchun shayli, ulug'liq, azizlikning biz o'zimizga insonlarga xos bo'lib ilohlarning yiqilganligi uchun ko'tarayli. Xo'ja Niyoz hoji puchilib ketdi. O'limalardan birining didorida qon qilindi. Yani bireylerinin tutaq kesil tutup qalğan ekan, biz onu dərhal sirtqa olib chiqdik. Qasrning to'rt tarafidan yangragan Allohu akbar sadosi anglandi. Tekbir 4-chi qatim to'nish bilan tang qilishlar yalang'ashlandi. Miltiqlar betlandi-da tayyorliq buyruq kutib turgan tog'liq palvonlar tutashtirgan jang boshlanib ketdi. Palvonlar o'g'zidan, yer tagidan, tomlardan paydo bo'ldi. Ko'zni yumib ochqicha Xitoy ofitser va birga kelgan boshqa Xitoylarning toaplari qasrning har tarafida sunayinib yetishga boshladi. To'yga kelgan butun Xitoylar yer ishlatilgan edi. Qumul qaynab ketdi. Xalq uylaridan chiqib, bechora qizlarini zindon va soqchiqonlardagi mahbuslarni ozod qilish uchun otlandi. Xitoylardan saq qolganlari ya quyruqini xada qilib tikitishga, ya qacholmay yolvorib yelinishga, hatto ba'zilari apotilib silanganicha sajda qilib iymon etishga boshlagan edi. Beg maydonning o'ttirida turib, yuz berayotgan ishlarga qarab, ko'zlari yashirinib qizi aniq keldi. Beg qizini mehri bilan quchoqlab turib, "Mana endi o'zimni beg deyalaydigan bo'ldim", dedi. Qiz hasrat bilan, "Ular bizni hargiz bundaqla qo'yib etmaydi", dedi. Beg kulib qo'ydi va "Endi hayotimning oxirigacha beg bo'lib yashayman. Ya'ni Qur'onni tashimayman. Yana bir qatim yanglishni qabul qila olmayman. Agar mag'lub bo'lgandek bo'lsak, jihad yo'lida o'ligicha erishiman. Faqat mushu yo'l bilan beg yashab, beg peti o'lib, Allohning oldiga musulmon holatda bora olaman", dedi. To'rt atrof nurga to'ldi. Zafar bayrog'i qumulning har tarafida lapildidi. Bayrog'ini begimiz ko'targan Xo'ja Niyoz hoji qo'mondonlik qilgan Pilalliq qissasining xabari nihoyat tezla atrofdagi yurtlarga tarqadi. Dinim va vatanim uchun shiddatli qissas qaynimiga o'zimni atgan biri bo'lishimga qaramay, qiziq jangning taqi boshlanganligini his qilmoqda edim. Xitoylar vahshiylarcha o'ch elib, yop-yeshil tuproqlarimizni qip-qizil qonga bo'yimog'icha bo'ldi qilmaydi. Hayot va mavt haqida o'ylanishga boshladim. Bu dunyoda hech nima baqiy emas tursa, Allohning huzuriga ketishdan nima qo'rqamiz? Shehidlarning biror joyining jannat ekanligini bilib turib, o'lim maydoniga mardonlarcha ko'krak kirib, sho'ng'ib kirib ketishdan bizni nima to'sib qoladi? O'limalarimiz masjidlarda bizlarning insoniyat ichidan chiqarilgan eng yaxshi ummat ekanligimizni so'zlaydi. Halbuki bizga Xitoyning hukmron bo'lib olganiga, g'arb tarafdagi qarindoshlarimizning yurtini ruslarning ishg'ol qilganligiga qarab, o'zimizni bechora ummatdek his qilatdim. Xo'rliq ishida qolgan, putimizdagi razil kishilar qadamlarimizni ostilatgan, hurmatimiz va odimiyligimiz iymonsiz bir millat tarafidan dafsanda qilinayotgan, ornimiz ishidagi bir ummatga aylangan edik. Men keldim Mustafa. Indep keldin Çolpan. Sen mening hayotim, ruhimsin. Sening qilichingni o'ynatib, dushmanlarni yer ishlatgan qahramonligingni ko'rib, sen bilan ko'rishishga taqozo bo'ldim. Çolpan, yaxshi ko'rdig'anga boshqa birini deb ol. Mening izlagan kishim dal sen Mustafa. Zulmat bosgan dahshatli kecha osmonga qaradim. Mushundoq kechalarda ko'pikka aylangan orzular va aslimlarni o'yladim. Çolpan, kechalar shirin, lekin haqiqatdan yiroq xayollar bilan to'lgan. Bu kecha ko'ngil berishganlarning kechasidir. Yo'q, men bu kechada qonliq elishishlardan boshqa bir narsa ko'rmadim. Menga yaqinlashdi. To'nglab ketgan qo'llarimni alqiniq olib turib, keynimiz qarg'ana, rengarang xushbiroqlik gullar bilan to'lgan qasr gullik turibdi, deb pichirladi. Bu ishlar yuz berishdan burun o'ylanishni o'ylaydim. Chunki arzu qilgan boshqa armonim yo'q edi. Hozirchi Mustafa? Hozir hammadan ko'ngil arzularini a'ta qo'yib qo'ygan vaqt, chunki jihad bor. Jihad bo'lsin bo'pti. Hem dushman bilan elishishga, hem balliq bo'lishga kuching yetadi sening. Çolpan,
Bu kecha visol zamonimiz emas. Qachon emisi? Buni Alloh biladi. Menga alamli tikilib qaradi va ovozini ko'tarib g'azab bilan: Sizlar o'zinglarni zodi kim chaqlab qoldinglar? O'zinglarcha lekminglab odam bor shu Xitoyni yengalaymiz deb o'ylab qoldinglarmi? To'yimizni qilib bu yerdan ketaylik. Achchiqqina kulib qo'ydim. Uning qo'lini siqib turib: Biz xotirjam yashalaydigan yanada sharqdan Xitoy balasi kelyotidi. G'arbdan qizil o'lim qistavotidi. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Ya o'lim, ya ko'rim. Nima ko'rsak, mush yurtni ko'ramiz. O'lim kelmay turib, sening qalbing o'lib bo'pti. Deb qo'lini silkib tortib oldi. Men jang uchun yashayapman. Urush hech narsani to'xtatib qo'ygani yo'q, Mustafa. Gullar bixsuridi, g'unchilar chechaklaydi. Eg'ir oyoq onalar yengiydi. Cho'ponlar tog' bag'rida naqsh to'laydi. Dehqonlar ziroat teriydi va hosil yig'idi. Senchu, kallangda urushdan boshqa narsa bormi? Bajoyiki targi dunyo bo'lib, xilvatda o'ziga butxona silib, ichiga bekinib olgan ahmoq royiblarga o'xshab qopsan. So'zlari ta'sirli edi. Samimiyat bulqining tamchilaridek illiqlikqa to'lgan hayotdek kishini eritdi. Peshonamdan ter oqayotganini his qildim. Demak, jiddiylashib, ching'ichiq nervlarim asta-asta bo'shayotdi. Ko'zlarim oy nurida go'zallik texim namoyon bo'lgan yopishil tubliklarga tikilib qolgan edi. Namxo'sh, salqin havodan qanoqchi nafas oldim. Seni so'yman cho'lpon. Amisi visolimiz qachon? Ishqilib sen o'ylagandan tez bo'ladi. Atlarning kishnashlari, arvlarning taraqlishi va boshqa ovozlar anglashga boshladi. Bu yerda midirlayotgan ko'langilarni ko'rdim. Bildimki, kengash yig'ilishiga oz qolgan edi. Bununla ergishibla oldin olg'ili bo'lmaydigan shiddatli voqealarning yuz berishi muqarrar edi. Darhol bu yerdan ketgin cho'lpon, dedim. Farishtalardek yengil qadamlari bilan qasrning yon eshig'idan chiqib, tun pardasi ichida g'oyib bo'ldi. Jismi ko'z oldimdan ketgan bo'lsa-mu, uning go'zal simasi, yeshil yoqutdek nurli ko'zlari, oq suzuk yuzi, hayot baxsh kulimsirashlari qalbimga cho'nqur o'rnab ketgan edi. Beg qasrda cho'ng bir yig'ilish o'tkazildi. Adib ulamolardan margan palvonlargacha yurt cho'nglarining hammasi qatnashgan edi. Sharqiy Turkistonga tava boshqa yurtlardanmi vakillar kelgan edi. Beg so'z boshlab: Bilishimiz kerakki, to'nogunki jangdan qochqil bo'lmaydi. Chunki Qumul xalqlar emas, butun Turkiston xalqi islomiy qadr-qimmatlarimizning oyoq osti qilinishiga qo'l qo'yishtirib qarab tura olmaydik. Xitoy ofitser o'zi chiqarib olgan qonunni amaldan qoldirishga urinmadi. Shunga qurolli to'qinishdan boshqa yo'l qolmadi. Ba'zilar bizning harakatimizni ahmoqlik deb ayblabdimish. Ularcha biz ishning oqibatini, xavf-xatarni hisob olmay ish tutibdimizmish. Lekin shunday qilmagan bo'lsak, taslim bo'lsak bo'ladi shu. Boshqa tanlash bormidi ya? Burunmu taslimini tanlab baqqan edik. Mana dardini hozir startyapmiz. Mag'lub bo'lg'ushining qanchalik past o'ringa tushib qolganligini ko'ryapmiz. Shunga natijasining qanday bo'lishidan qat'iy nazar, ularga bizning g'azablanayotganligimizni bildirib qo'ymoqdan boshqa tanlashimiz yo'q edi. Yig'in ishtirokchilaridan biri bu voqeaning bir xatolik ekanligi to'g'risida gap qilib, Turkistonliklarda Xitoylar bilan erishgan quvvat yo'q. 8 million Turkistonlik xalq 400 million nüfuzlu Xitoyga taqobil tura olmaydi. Shunga Xitoyning yuqori darajalik amaldorlariga elchi avatib, tinchlik so'kit elib berishga tirishib baqsaq bo'ladi. Balkim zulmni yenikib qolar. Dinimizga va urf odatlarimizga qarshi chiqadigan qonunlarni amaldan qoldirib qolar. Urush ularni yengilmasligimiz aniq. Shunga siyosat yo'li bilan, ya'ni so'lik yo'li bilan hal qilishimiz lozim, dedi. Bu gapni yig'indagi ba'zi cho'nglar qo'lladi. Xitoyning Sharqiy Turkistondagi oliy hukmdori Jin Shuringa elchilar imkoniyat taklifini berishdi. Bu gapni anglagan Xo'ja Niyozoji g'azablangan holda barmoqlarini shiltib turib so'zlashga boshladi. Janoblar, agar elchi avassanlar evatga elchilarninki qo'yga o'xshash bo'g'izlaridan boshqa xabar keladi deb o'ylamanglar. Qumulda odamlarning jajisini berdik. Xitoylar bizni hargiz aql qilib etmaydi. Meningcha bo'lganda urishmoqdan boshqa yo'l yo'q. Tinch yo'l bilan hal qilishning usulini izlab o'tirishimiz vaqt isrofchiligidan boshqa narsa emas. Bu xalqning qinida bir vahshiylik, qotillik, hech qanday sabab bo'lmasa-mu qatl omdan chekinmaydigan bu xalq bir ofitserni odamlar bilan qo'shib yo'qotgan tursak, ahvol qanday bo'lmoqchi sizlarcha? Ondan Xo'ja Niyoz hoji o'rnidan turdi va jaranglik ovozda so'zini davomlashtirdi.
400 milyon Xitoy deb ketibsizlar. Bu gaplaringlarni haq anglab qolsa, bu yig'inga musulmonlarga emas, Xitoyga vakolatdan qatnashyapti ekan deb qoladi. Agar eng dastlabki musulmonlarmi sizlardek o'ylab qo'shinlarni odam soniga qarab selishtirgan bo'lsa edi, Alloh bilan qasamki, islom butun yer yuziga tarqalmagan, Allohning bayrog'i ustunlikka ega bo'la olmagan bo'ladi. Sizlar xuddi Alloh taoloninki Allohning izni bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qildi degan oyatini o'qib anglab boqmagandek gap qilyapsizlar. Dushmanimizni dinimizga hurmat ko'rsatishga majburlash uchun biz musulmonlar avval o'zimiz Qur'onni yo'l ko'rsatkichi qilishimiz lozim. Qur'on bizning dunyo va oxiratligimizning yaxshi bo'lishiga kafolatdir. Biz dinimizda suvsizib qolganligimiz uchun, Allohning kitobidan yiroqlashganligimiz uchun Alloh taolo dushmanimizni bizga hokim qilib qo'ydi. Men taki dinim, vatanim uchun intiqom olib, Alloh bilan uchrashganga qadar Qur'onni tashlamasga qasam qildim. O'zini musulmon avlodi sanaydiganlar menga ergashsin. Xo'janiyaz Hoji Begning qasridan chiqib, o'lgan Xitoy askarlarining qurol-yarog' ambiriga qarab mangdi. Yig'indagilarmi uning ergashib mangishdi. Menmi qo'zg'alganlarning izidan mengatatdim. Bir yangi ruhning umidsizlikka to'lgan qorong'ulikni yerib tug'ilayotganligini ko'rdim. Xitoylarning ko'pligi hech kimning xayoliga kirib chiqmaydi. Mujohidlar o'q dora va qurol-yaroqqa erishish uchun musobaqaga tushgan edi. Xitoylarning odam soni va qurol-yaroq jihatdagi ustunlik haqidagi tashvishlar mujohidlarning oyoqlari ostida ezilib yo'q bo'ldi. Bilarman kishilarcha bo'lganda bu talbilik edi. Jasur odamlarcha bo'lganda yer yuzida hech qanday kuch bu inqilob qo'shinini to'sib qola olmaydi. Allohga qalbining chunqur qatlamlaridan iymon etgan mo'minlar bo'lsa, jihatning o'zlariga farz qilinganligini bilgachga, qurolli urushning oxirgacha davom qilish kerakligini tunib ketdi. Ularning vazifasi kufr va tag'utlar bilan ilishishda chekinmay ilgirlash bo'lib, yengish bo'lsa, Allohning ilikidagi ishlar edi. O'lim ular uchun arzimas bir narsa edi. Podachilar xalq naqshlarini tovulg'ach, tog'lardan top-top bo'lib tushdi. Dehqonlar yamoq tushgan kiyimlari bilan dat bosgan qorallarini ko'tarib, takbir va tahlil tovulg'ach yetib keldi. Qasrning eng egiz peshtoqlarining biridan qarab o'tdim. Ko'chalar odam dengiziga aylangan edi. Ulug' ajdodlarimiz bino qilgan azon munorlari va qubbalarga tong nuri chechilishga boshladi. Suyimli yurtimiz yop-yeshil jannatdek bog'lari, yemirilmaslikning simvoli bo'lgan mustahkam imoratlari bilan oltin tongga ulashgan edi. Aldirab pastga tushdim. Peshtoqdan tushibla uni ko'rdim. Nima bo'ldi, cho'lpon? Uning qiyoqdek kirpiklari namlashgan edi. "Ma'nisi?" dedi. Qayg'uliq biqishlari yurakka nashtardek sanjilatdi. "Amsichu, Mustafa ot eshakka yem berib, qadi beqib qilib qolamdikan deganmi?" "Hammalar ketisizlar." Shundoq, xo'rliq ishida yashagandan men afzal. Menga uzundan-uzun tikilib qaragandan keyin "Seni qaytib kelmaydigandeklar his qilyapman" dedi. "Menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, qalbingga bir ishlar ayon bo'lgan bo'lishi mumkin." Endişe hatta chonqur söygünümü çarçıtı ötüdü. "Endişe?" dedim beşini çayqab. Şundaq, sana yolgan sözlüğüm yok. "Güzelim, haqiqiy sevgi degan o'lmas bo'ladi. Uni endişimi çarçıtı etilmaydi. Sevgi chin, samimiy bo'lsa, mayli beshimizga o'lim kelsin yoki peshonimizga yashash tutilsin, o'xshashil turaveradi, o'zgarmaydi." Chiqishib yelkimga urib qo'ydi va "Men ya başqa ayollardek muhabbetini ta'min etib baxmagan tursam" dedi. Ko'zlarim yiroqlarga tikilgan holda pishirladim. Seni xayol qilish bilan tong atqizgan kechalar go'zal chaqlar edi. Sening nazlanib o'zingni qochirishlaring qalbimni boshqa hayajonga solatdi. Ah, bir bilsam. Shu an yurakim shodlikdan tipirlaydi. Chunki jang maydoniga borganda mening sevgim bilan liq to'lgan bir qalbning borligini bilib turaman. Zulmatlik jang maydonlarini aydınlash uchun seni xayol qilishim yetarli. Sening g'ururing va o'zimning arnumus uchun elishiman. Sharaf, arnumus Alloh taolo bizga ato qilgan ne'matlardandir. Qaytib kelgan chog'imizda to'y qilamiz. Cho'lpon, og'chayimning yana qaytqin. U mo yolg'iz qoldi aqcha. Erlarning hammasi yo'lga chiqdi. Mujohidlarning yo'lga chiqishi bek ahamiyatli bir voqea. Sizlar ko'z yosh qilib o'tirishmay, usul o'ynab, naqsha aytib tantan qilsanglar bo'ladi. İmanı üçün qılınğan jang erlerini tavlab haqiqiy erkek aylandırdı. Begning qizi dadisiga o'zini billa apirishni aytib yalvurdi. Hatta o'zini mujohidlar bilan jang maydoniga o'q yomg'irlar orasiga berishiga yo'l qo'yishini o'tinib yig'lab baqdi.
lekin bek qizg'a. Özlerimi bilirler ama kızım. Erler düşman bilen yüzün yüz erişalaydı. Ölümgümü tayyor. Lekin havası qattiq soğuk taqlarda qiz ayollar mujohidlar uchun bir ish qilib berilmaydi. Hatto yuk bo'lib qoladi. Qiz ayollarni bexatar joyga qo'yib qo'yishimiz lozim, dedi. Kishilar taraf-tarafdan kelib safga qatilishdi. Sharqiy Turkistonning har qaysi rayonlaridan kelib qatilgan fidoilar yig'ilib zo'r bir qo'shin tashkillandi. Xitoylar amonlik tilashib, bu yoqqa qachyapti. Rossiya voqealarni yaqindan kuzatib turibdi. Stalin Mongoliyadagi odamlar orqali inqilobga yordam qilg'usi borligini bildirdi. Harbiy yordam qilish arzusini bildirib, elchilar umid avatdi. Xo'janiyaz hoji bu masalani muzokara qilish uchun odamlarni yig'di. Men Rossiyaning maqsadini nimaligini nihoyat yaxshi bilaman. Ular azaldan bizning mustaqilligimizni xohlagan emas. Ularning maqsadi diyorimizning boyliqlarini qo'lga tushirish uchun zaminimizga putini tiqib olish. G'arbiy Turkistondagi qarindoshlarimizga qilganni bizga ham qilmoqchi bo'lyotdi, dedi. Odamlardan biri Xitoylarni yo'qotishda ruslar bilan ittifoqlashsaqchi, dedi. Xo'janiyaz hoji javoban: agar o'z zaminimizni o'zimiz ozod qila olmasak, mustaqil bo'lishga haqqimiz yo'q demakdir, dedi. Dushmanimiz vahshiy. Uni yo'q qilish uchun shayton bilan ittifoq tuzsakmi, bizni hech kim ayblayolmaydi. Aldirmang do'stim. Rossiya yana bir dushmanimiz. Ruslarning bizga yordam bermoqchi bo'lishi bizning g'alaba qilishimizga ko'z yetganligidandir. Eng oson, eng qulay yo'l bilan maqsadiga yetmoqchi. Janoblar, kafirlarning hammasi o'xshash. Eng buyuk ittifoq vatanimizning har qaysi yurtlaridagi xalqimizning ittifoqidir. Albatta, bu ittifoq Allohning soyasida bo'ladi. Alloh taolo: "Ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmanlaringizni do'st tutmanglar", deydi. Mongoliyadan kelgan elchilar bilan oxir qatimliq ko'rishda Xo'janiyaz hoji: "Janobi Jamsindorji, sizning yaxshi ko'nglingizga rahmat, lekin biz dushmanimiz bilan o'zimiz yolg'iz elishmoqchi", dedi. Jamsindorji: uzoq bardoshlik berolmaysizlar. Biz erishgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Xitoyning sharqdagi poytaxtidan sizlarning inqilobinglarni bostirish uchun zo'r bir qo'shin yo'llamoqchi ekan. Buni anglagan Xo'janiyaz hoji yenik yutqundi. Nafsi tizlashib gapni kesdi. Yetkizgan do'stinglarga rahmat, lekin sizlarning shartli yordaminglarni qabul qila olmaymiz. Odamlarim askarlarning mutaxassis yoki savdogarlarning vatanimizga oyoq bosishiga yo'l qo'ymasligini qaror qildi. Ko'rib turibsizki, bu ishga men o'zim yolg'iz bir nima deya olmayman. İnqilab qo'shini o'zining yo'lini o'zi belgilab bo'ldi. Inqilob o'z yo'lida yurib ketdi. Xo'janiyaz hojining odamlari hamma yerni qopladi. Jasur o'g'lonlarning zarbisi ostida qolgan Xitoy istehkomlari birining keynidan biri yiqildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonga tiklab qo'ygan odami Jinshurinning tikipti bir o'tib ketdi. Mujohidlarning shijoatiga hayron bo'lib, nima qilishini bilolmay tipirlashga boshladi. Chiqish yo'li izlab, oxiri Ruslardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Ruslar Sharqiy Turkistonda tijorat vakolatxonalari qurishga yo'l qo'yilishi va Sovet kirajlarni har qanday kishining vatanimizda hech qanday tashvishga uchirmay erkin harakat qila olish sharti bilan yordam berishga qo'shildi. Jang toza keskinlashishga boshladi. Biz tog'davan yar jilg'ulardan ashatdik. Daryolar kechib, yayloqlardan o'tatdik. Xitoylarga yordamga kelgan rus askarlarini va kuchli qurollarni ko'rdik. Xitoy ishg'olidagi shaharlarda ruslar yamrab ketishga boshladi. Ular g'arazlarini amalga oshirish uchun atlangan bo'lib, kommunizm saptatisini tarqatish, hokimlarga, yurt cho'nglarga pora berib, o'zlariga moyil qilishga tirishish bilan mashg'ul edi. Hatto texi tunigilla ittifoqlashmoqchi bo'lgan Xo'janiyaz hojini yo'qotish uchun uni buni kuch kiritayotdi. Uningdan dahshatli bo'lgani ruslar har qaysi sinflarni bir-biriga dushman qilib, oraga fitna terishga tutish qildi. Ruslar bir tarafdan qurol yaroqlari orqali Xitoyning ayisini oshirsa, yana bir tarafdan ideya buzg'unchilik orqali bizni kuchli qilgan narsani, birligimizni yimirib, xalqimizni parchalab, kuchimizni ojizlatdi. Bu ishlar yuz berganda biz jangchilarni yuzlab, minglab azmatlarimiz qurbon bo'lgan qonliq urushlar bilan mashg'ul qilib turibdi. Mushaqqatli bir necha oydan keyin qurol-yaroq, yemek-ichmakka qattiq muhtojlikka tushib qoldik. Yaradorlarimizning yarısini tanılmay qoldik. Ularning ingrashlariga chiday olmay, nariroq turishga tirishdik. Chunki tasalli bergilik holimiz yo'q edi. Hammamiz parishon edik. Ruslarning navbatdagi yordami Xitoylar yetib kelguncha ozroq nafas olgandek bo'lib, fursatni g'animat bilib taqqa chekindik.
Shunday qilib, biz safarga shunchalik yaqinlab qolgan bir paytda Jinshurin qaytadan bosh ko'tarib oldi. Tog'da O'nkir, Jilg'a, Tikqiya va kichik o'tganlarda buyruq kutib yotatdik. Xo'ja Niyoz hoji bizlarning aramizda aylanib yurib so'z aytdi. Azimatlar, jangda erga bir navbat, yerga bir navbat degan gap bor. Biz Allohga va'da berganmiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Asla taslim bo'lish yo'q. Biz azobga bardoshlik berib, zafar quchganda shukr sajdasi qilib, shahidlik bedeliga Alloh rizosiga erishish uchun tog'larga chiqdik. O'rlik boshqalar elib bizga hadiya qilgudek arzon emas. Xo'ja Niyoz hoji o'tkir ko'zlarini egiz cho'qqilariga soya tashlab turgan bulutlarga tikkanicha bir oz o'ylanib oldi. Bepayon yerliqlarga nazarini ag'dirib, o'zi va jasur yigitlarimiz bilan bu muqaddas va azim yurtimizni daftarni qilayotgan maynat axlatlarni supurib tozalayotgan shu kunni tasavvur qilayotgandek ko'rinadi. Miyqil kulib qo'yib, gapini davom qildi. Ko'rgansizlar o'ruslarni, tunigan bizga yordam qilmoqchi bo'lgan, mana endi dushmanlarimizga madad beryapti. Endi ularning hozirgi aloqatimizning jinoyatchisi ekanligiga ishongansizlar. Xo'ja Niyoz hojining chiroyiga bayonqi kulgisi qaytib keldi va yana so'zini davomlashtirdi. Qayg'urmanglar qarindoshlarim, xristian dunyosi burundan tortib bizni yo'q qilishning g'amini bo'lib keldi. Fursat topsalar islom diyori bo'lgan vatanimizni qo'lga kirgizish uchun ruslarni daydayga soldi. Chunki xristianlar botirlarimizning ahli salaf urushlari jarayonida Turkiya va islom dunyosi qilgan yordamlarini unutib qolmadi. Vatanimizning shonli tarixi va madaniyati bor. Uning ustiga diyorimizning yer usti va yer osti boyliqlari nihoyat mo'l. Ya'ni ularning vatanimizga ko'z tikishi uchun ming'lab sababi bor. Lekin eng muhim sabab bizning musulmon bo'lganligimizdir. Chunki ruslar kommunizm safsatisini tarqish jarayonida musulmonlardan ko'rgandek qattiq qarshilikni hech kimdan ko'rmadi. Tog'larda mushaqqatli bir qancha oyni o'tkazdik. Bu jarayonda harbiy ta'lim, partizanlik hujum va pistirma qurib zarb berishlarni uzib qo'ymadik. Cho'ng hujumga tayyorlik qilgandan keyin Xo'ja Niyoz hoji bizni chaqirtib, bir nechimizni maxfiy holda diyorimizning har qaysi yurtlariga berib, axborot egilib, dushmanning ahvolini kuzatib, ularning ojiz nuqtalarini tepib chiqishga buyurdi. Jangchilarning oldida menga sharaf o'rnin taqidi va Mustafa Murod, sen bu ulug' qo'shinda doim boshqalarga ulgu bo'lgudek yaxshi jang qilding. Sana taqalgan bu o'rdan seni chin yurakdan taqdirlash va sana bo'lgan hurmatning faqatla bir qismi xolos. Siz berib tiz kelinglar. Jiq vaqtimiz qolmadi, dedi. Maxfiy holda taraf-tarafga taraldik. Osmonini qayg'uning qora bulutlari qoplab ketgan qumulda kishilar kichikkina gumonlar bilan darg'a esilatdi. Qashqarda bo'lsa, jasur o'g'lonlarni ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilar yushinib olgan, ba'zilar tog'da jang qilayotgan edi. Kimdir Xitoy hokimiga yantayoq bo'lib, rus mutaxassislarga yordam qilayotgandek ko'rinadi. Rəhim şəfqətinin niməlikini bilməydiğən diktatorlarının gündən-günə küçüyotqan zulmü astida haq-nahaqni ayırmaqmı təsliş ketken idi. Ürümçidə həmmə işlər astın üstün bo'lib ketgəndək duratdı. Hər yerdə Xitay və Rus tilətidən başqası görünməydi. Şeytanның qoşunları Ademnin başını qaydırıb, közlərini alıçəkmən qılıb, qulaqlarını zıngıldatıb ötətdi. Muşundaq bu yerdən bu yerə, o şəhərdən bu şəhərə ötüb, aylanıb yürüb, qumuluq qaytıb gəldim. Çolpanның, Şorbişani yarının izlerkini qo'yish uchun keldim. Qayerdasan ey canan? Qalbim azobda, ızdırap ichida pushtimni topdi. O'zimni bosh qo'mondan maydonga taqilgan o'rnimga naloyiq his qilatdim. Dushman qo'lini salgancha g'adiyib minib yursa, vatan o'g'lonlarini qamchilab dumbullarini shalvaritib, turma yoki dar oldiga haydab olsa, o'rninning nima hikmati bo'lsin? O'g'zimga bir narsa turib qolgandek bo'ladi. Jonni olg'udek achchiq haqiqat. Şu alim bilan yana cho'ponni izlab o'tdim. Bek qasrga bordim. Aslimlar jamgohiga, zalim so'ygi, nozik erashma, tatliq va'dalar qasri. Qasr ko'zimga xuddi ko'nlardan qolib qolgan asaratiqadek ko'rinib ketdi. Hayvatlik tuyruqlarini yillar qupurtib o'tgandek, qiyrilik etib mukchayib o'tgandek turibdi. Hamma narsa qiladi. Kasal bo'ladi, ko'z yoshi va qayg'u-hasrat bilan uzitiladi. Cho'na cho'ponni ko'rdingmi? Udulumda qirib dumchiyib ketgan bir kampir turibdi. Beshini ko'tib, to'rilishib ketgan ko'zlari bilan menga qarab, "Men bu yerda o'ltirg'ili bek uzun yillar bo'ldi. Bundaq bir ismni anglab baqmadim", dedi. Assiq taynib bir necha qadam mangandan keyin qo'riq bosgan alqinni ko'zlariga soya qilib turib,
Yoq yurtliq o'xshamamla. deb so'radi. Yo'q, men mush yerlik. Ko'zlariga yosh to'ldi. Qaraganda tog'dan kelgan o'xshayla balam. Mening 4 o'g'lim bor edi shu yerda. Bir ketgancha qaytib kelmadi. Birasinglar meni ularning qishig'i apirib qo'ygan bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerda tul qizlarim bilan kun ololmay qolyapmiz. Kuyo'g'illarimni qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlashdi. Bir muncha uşaq balalar bilan qoldik. La'natdekkur Xitoylar, o'lgur uruslar. İşğal astidagi qumul ko'chalarini aylanishni davom qilyotdim. Tuyuqsiz bir kon birodarimni ko'rib qoldim. Mansurdurg'a ixtiyorsiz ismini to'g'rilab soldim. Menga yaqin keldi. Mustafa Murat, bu senmi? Chin quchoqlashib ko'rishdik. Ondan qo'limdan tortib, bizni hech kim ko'rib qolmaydigan xoli bir yerga boshlab bordi. O'ltirib, paranglashib boshladik. Senda xabarlar qandaqroq, Mansur? Mansurdurg'a g'amkin o'xtatib qo'ydi va İli Altay cho'chakdagi inqilobga qatnashgan qarindoshlarimiz vahshiylarcha qatl qilinyotdi. Turumlariga solinib qonliq bostirish va intiqomga duch kelyotdi. Kucha va Oqsumga o'xshash istibdod har yerda hukm surmoqda. O'rislar g'arazlarni ishga oshirgan planlarni tuzishyapti. Ular egalgan mutaxassislar jang taktikasi, tijorat va tashviqot bilan cheklanib qolmay, yana ichlarida odam qiynash, qatl-om, islom va musulmonlarni qandoq yo'q qilishlarni tadqiq qilganlarmi bor ekan. Mansur Durg'unning ko'zlari yoshlandi. Isadab yig'lab ketdi. Buningga Alloh rozi bo'lamdi? Alam bilan aytdim. Albatta rozi bo'lmaydi. Endi sen nimishqa bizni zulm va xorliq ichiga tashlab qo'ydi? Alloh adildir, Mansur. Lekin zulm ummatni qayg'u alam dengizga g'arq qilyapti. Shunda bo'lsa Alloh adildir. Adolat degani mushu kofirlarning yo'q bo'lishi. Qo'llarimni mo'rsa qo'yib turib aytdim. Allohning yordamiga erishish uchun haqiqiy mo'minlardan bo'lishimiz kerakligimi adolatdir. Beshini lang'ishtib, to'g'ri deysan. Aramizda dushmanga yordam qilayotgan munofiq xoinlar bor, dedi. Ular osonda. To'g'ri. Aramizda hech ishga aralashmay tark dunyo bo'lib olganlarmi bor. Asb insonlar hamma millatda bor. To'g'ri. İçimizde Allah'a kufrlik qilib, Moskvadan kelgan siyosiy yo'llar tarqatgan kommunizm sapsatisiga erishayotganlarmi bor taxi. Mansur qon quyganda qizirib ketgan ko'zlari bilan menga labba-labba qarab qo'yib, aramizda yana shundoq go'zal ayollarmi borki, fazilatning nimaligini bilmaydigan. Mansurning so'zlari yuragimni mujidi. Qaraganda uning qalbi umidsizlik va iztirob ichida jon talashyotdi. Halbuki ishlar uning degandek emas edi. Bizning xalqimiz savirlik mujohidlardan bo'lib keldi. Taslim bo'lmadi. Xoin munofiqlar bo'lsa nihoyat az bir qism edi. Ularning ichida dushmandan qo'rqib, qiyin qistoqqa chidamay, mush yo'liq menib qolganlar bor. Osondagi bir qism bo'lsa, pul-mol uchun mush yo'lga kelib qolganlar. Ayollarga kelsak, ayollardan bir qism jahil g'afillar bir-biridan uchun razillik ko'chalarda xorlandi yoki tahdid oldida sharaf o'limdan past hayotni a'loladi. Mening bu ishlar haqidagi tushuncham Mansur Durg'unga o'xshamaydi. Men Mansurni burundan tatib taniyman. Uning bir oz mukammaliyatchi shoirona mijozi bor. Sahihul Buxoriyni yodqa biladi. Xiyol dunyosida doim tariximizdagi sha'ni shavkatli davrda yashaydi. Sharafli o'tmishimiz bilan xorzabulliq hozirimizni yarashtira olmag'achqa o'zining ruhiy dunyosida tanquni hosil qila olmay qoladi. Nimishqa amaliyotni o'zbitish qabul qilmaymiz? Kasalni e'tirof qilib saqaytishga chora izlamaymiz? Mansur g'azab bilan 5-chayqab. Kasalning alomatlari saqaytishga umid yo'qligiga dalolat qiladi. dedi. Emas qanday qilamiz Mansur? O'limning boshqa chora yo'q. Umo mayli, ammo qanday qilamiz? Nima demoqchi bo'lganini tushundi. Ko'zlari o'ynab ketdi. Yangi bir umid bayqagandek, burunqi fikrlarini tarqitib o'tib, yangi ko'z qarashlarini ifoda qilmoqchidek qiladi. O'limiz Mustafa, qahramonlarcha o'limiz. Qo'shliqdan uni chin quchoqladi. Endi o gapimiz bir yerdan chiqqandi. Albatta. Aslida men toq chiqib sizlarga qo'shilishni o'ylab yuratdim. Tamommiz. Ulug' kuni yetib kelishga oz qoldi. Qumulning bo'lon quchoqlarini aylanishga boshladik. Kecha zulmat pardasini tortgan bo'lsa-mu, shahardagilarning ahvoli to'lin oydek ro'shan edi. Avam fuqaro jin sho'rining zulmidan, ruslarning hiyla mikrlaridan jaq to'ygan edi.
Qısqасы, xalq uçqunni ko'rsib portlashga tayyor turgan bombaga o'xshab qolgan bo'lib, Xo'janiyaz Hoji va azmatlarining tog'dan tushib inqilob belgiga o't yiqishini saqlab qolgan edi. Xo'shishib, mangayli deb turganda Mansur Dorg'a so'rab qoldi. Cho'lponni so'ramaysan-ku? Kaplik qilib bilkin tutib oldim. Uning nadaligini bilamsan? Mansur achchiqni kulimsirab qo'yib, "To'y qildi" dedi. Nima? Chaqchaqmi ya? Naq qasrni tashlab chiqib ketgandan keyin oilasi torilib, odamlari jihad uchun taqqa chiqib ketishdi. Cho'lpon qattiq ruhiy zarba yegan bo'lib, to'xtamay yig'lab, varqirab yuradi. Lekin uning yig'lashlari, varqirashlari go'zal jamoliga hech qanday ta'sir yetkazmagan edi. Tushundingmi gapimni? Eshitdim, tushundim. Qumulga tunji qitim kelgan bir Xitoy qo'mondan uni ko'ribla yoqtirib qopdi. Bo'ldi. Bu masala musharraf qolsin. Unutib ketgani yaxshi. Bu vaqtda jiq gap qilganning foydasi yo'q. Qalbimdagi shodlik quchqinlari o'chirilgandan keyin o'zimni xuddi bir yor levida tegi yovvoyi hayvonlar, yirtqichlar, qop-qora islar to'lib turgan bir angning levida turgandek his qildim. Xuddi kichik vaqtimda qar besib qolganda ko'rgan bir yomon tush qaytlangan edi. Bu chog'da dadam menga uxlashdan burun Oyatul Kursini o'qib, Payg'ambar alayhissalomga 100 qatim durud o'qib ketishni o'rgatgan edi. Bu yomon tushning nima deb xiyolim kelib qolganligini bilmadim. Ah, Cho'lpon, sening keyingi ko'z yoshlaringga ishonaymi yoki boshdaga rad qilishlaringmi? Yoki vidolashishdan burun Xitoylar haqida ularni chilbirlarga o'xshatib qo'ygan so'zlaringmi? Soat qaysisiga ishonay? Qaraganda ochiq haqiqatga ishonishim kerakdek turdi. Tamamız Mansur. Qumulning qayg'u bosgan zulmatli kechasini qarab, gapimni davom qildim. Tog'da kechini supsuzlik ko'rasan. Jangchilar o'qigan marshlardan yuraklarning o'ynab ketadi. Ko'k yuzga yulduzlarni ko'rish uchun qaraysan. Bir talla cho'lponni emas, millionlarcha yulduzning mangulik kulimsirashini ko'rasan. Tog'lar pek go'zal Mansur. Cho'lponni keynimda qoldirib, qalbimdan chiqarib etdim. Şu aman asmanımda 15 günlük dolunay çıktı. Şundaq, burun onun cemalini qatmuqat bulutlar tosib olgan edi. Endi onun minglarcha, hatta 100 minglarcha yillardan beri ün-tinsiz izzetin saqlab parlab turgan tabassumini tomosha qilib o'tatdim. Men emdisining nuring ostidaman. Ey yaylaqdagi to'xtovsiz zulmatga jang e'lon qilgan nurliq ay. Demakchimanki, bu nuroniy inqilob rahbarlari va inqilobchilar. Agar men ulardan bir nechisining, yuzining, hatto mingning ismini zikr qilib sanab chiqsammi, yanala nurg'unlari tilga ilinmay qolib uvol bo'ldi. Ularning soni bek ko'p. General Mahmud Muhiti, ulug' general Osman Batur, Sharifxon To'ra, Osman Ali, ana av tüpliklarning ustida bu qahramon jamoat turibdi. Bütün shahar yezlarini diqqat bilan kuzatib, elingan qarorlarni xalq orasiga yeyish uchun tirishayotdi. Jangovar Turkiston xalqini o'zlari ko'rgan xo'rliqlarning hisobini so'rash uchun fursat topsalar isyon qilishga chaqirayotdi. 1932 yilning oxirlarida shiddatli inqilob to'lqini boshlandi. Xo'janiyaz Hoji Urumchida Xitoy tiklab qo'ygan raisning sarayida uchrashayli, dedi. Biz general Mahmud Muhitining safarimizda bizga Alloh yar bo'lg'isi degan so'zlaridan yo'limizning uzun, safarimizning mushaqqatli bo'lganligini, bu jarayonda qon to'kilish va dahshatli ilishlarni boshdan kechirganligimizni his qildik. Men qarindoshlar, bu ruslar taqib yurgan Marksizm falsafasi ba'zi yoshlarimizni ozdirib ketibdi, dedim. Xo'janiyaz Hoji kulib ketib, haqiqat quyosh porlagan chog'da bu hamoqatchi falsafalarning hammasi erib tugaydi, dedi. Oqbosh cho'qqilarga bir qarab etgandan keyin so'zini davomlashtirdi. Allah'ın iradesi adamlar özleri tuzub olgan her qanday felsefelerden üstündür. Ular özlerinden atizmçe felsefelerini ebedi nusretke erişido deb qarşıdı. Ameliyette bu narsalar xuddi birdemlik chaqmoqqa o'xshash ömrü nihoyatda qisqa. Tarixning har davrida ba'zi mutakabbirlar Allohning kitobiga jang e'lon qilib boqadi va natijaga erishdik deb o'ylab qoladi. Ameliyette zafardan to'limi yiroqda. Allah Taala kitabida Qur'onni haqiqatan biz nozil qildik va cho'qim uni qo'g'daymiz deydi. Allohning yordami bilan yo'lga chiqinglar. Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmanglar. Turkiston xalqi ajoyib xalq. Taslim bo'lib, asrat va iztirob ichida tamarqab, nurg'unlari g'aflat uyqusiga uxlayotgandek,
Ümitsizlik patqaqlarga petib qolgandek ko'ringan bu xalq bizni ko'rganda tantana qilishib, ko'zlarida shodlik nurlari parlab, vahimalarni bir yoqqa cho'rib tashlab, top-top bo'lib bizga qo'shilishga boshladi. Azbiroyi, Xitoylar qani? Ular qo'rqib ketishyotdi. İman etib biz bilan birga jang qilganlarmi az emas edi. Xitoy kafirlarining penjasi ostida qolgan qizlarmi erkinlikka erishdi va bizga qatlib jangga otlandi. Shaharlarning birida xili beslik bir Xitoyni Kashg'arlik Rizvangul ismli bir ayol tutib olib, daraxtga bog'lab qo'ygan ekan. Xaloyiq atrofiga to'planib turibdi. U Xitoy soqchi bo'lib, ismi Chilli ekan. Xitoy xuddi bo'g'izlanish tayyor qilingan buqadek yulqinib, o'zini qutqizishga harakat qilyotdi. Rizvangul uni qamchilashga boshladi. Sen bana, hey xudun, sen seni mening qo'limdan hech kim qutqiza olmaydi deding, ha? Meni eg'ilning ichiga yiqitganing esingda bormi u iflos? Unutib qolgan bo'lsang, yodingga sep qo'yay. Sana ming qatimlab, men sana o'ch, sendan nafratlanaman, mendan hech nimaga erisha olmaysan dedim. Allohning sendan va mendan kuchli ekanligini ta'kidladim. Sen mal'un qovonchilli, meni yalang'ochlab, askarlaringni boshlab kelding. Mas alas cheriklaringga qo'li bog'liqliq bechora bir ayolning yalang'och holini tomosha qildirding. Shu chaqda yomg'ir yig'ayotgan osmonga qarab yig'lab turib, chin ixlosim bilan Allohga duo qildim. Sen bo'lsang meni mazoq qilib, Allohing anglayolmaydi, chunki u yo'q. Bu yerda bor mana men Chinli dedim. Hozir neredesan, ha? Qara, atrofingdagi har tarafdan kelgan azimatlarga qara. Sening mag'lubiyatingni isbotlab turgan bayroqqa qara. Endi Allohni tunigansan, Chinli. Gap qila. Hozir ajab sajda qilib ketibsan. Yerni suyib turib, o'zing inkor qilgan Allohga yilinib ketyapsana. Sening nering erkak? Qo'rqinchoq pasanda. Sen pastkesh abloq, mening dilimga qattiq azor berding. Tenimni bulg'uding. Mening dinimda bir ayolning ipitini oyoq osti qilishining jazosi o'lim. Xo'janiyaz hoji hayajonlangan kishilar to'piq qarab, Bu ayolning aqlishi joyidimi? dedi. Bir Qashqarlik odam, butun Kashgar xalqi bu ayolning hikoyasini biladi, dedi. Xo'janiyaz hoji uzun mezgil qiyin qistoqlarga duch kelgani aniq, dedi. Rizvangulning oilasi obro'li, dindor oilalardan edi, deb tushuntirdi Qashqarlik. bilinib turdi. Bu Chilli degan mal'un ko'ngil qo'sh uchun asirga tushganlardan ifatli qizlarni tanlayapti. U Moskvada tarbiyalangan bir kommunist. Nurg'un cho'ng ulamo va dindor kishilarni o'ldirdi. Xo'janiyaz hoji Xitoy soqchining oldiga kelib, Nimalarni qildim? deb so'radi. Xitoy arg'in ko'zlari bilan uning qarab, G'oliblarning qonunini ijro qildim. G'oliblarning qonuni nima ekan? Xitoy javob bermagandan keyin yondirib so'radi. Ippatli qizlarni oyoq osti qilishmi? Uni o'zim uchun yaxshi ko'rdim va xohladim. Mushuning uchun urush qilg'ili keldingmi? Men ular buyurganini qildim. Mas'uliyat qo'mondonlarda. Xo'janiyaz hoji odamlar to'piq qarab, Qaranglar, xaloyiq, bizdan uning tasmasidan yetlab kelganlarni so'roqqa tortishimizni talab qilyapti, dedi. Ondan Xitoyga burilib, Allohning oldida yolg'iz so'roqqa tortilamiz, Chilli. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanaha keladi. Bu oyatni anglab boqqanmiding? Albatta yo'q. Biz seni boshliqlaringning qilmishlari uchun emas, sening jinoyatlaring uchun javobgarlik tortamiz. Chilli yerga yiqilib varqirashga boshladi. Mening o'ligim yo'q. Bu shansi. Rizvangul qaqahlab kulib ketdi va Xo'janiyaz hojiga qarab, Janob rais, uning qo'lida o'lgan qarindoshlarimiz uningdan marhamat tilgan edi. Bir oqshimi yigitlardan birining xuddi mushuningdek mening o'lgim yo'q deb varqirganligini oldim. Lekin Chinli qattiq tashrifli qilgan edi. Chilli qarab gapini davom qildi. Inkor qila olamsan? Nihoyat tashrifli qilgan eding. So'g'uq qonliq bilan tapanjani chiqarib, orqa-orqadan bir necha pay o'q etayotgan eding. Ondan Rizvangul atrofdagi kishilarni aylanib turib, hasratlik, ammo kuchli ovozda so'zlashga boshladi. Uning bechora qurbonlari ingraydi, uratdi.
Ko'zlaridan hayotga bo'lgan talpinish chaqnab turadi. Bu Chenli degan itning kuchki issiq chayini ichib, tamakisini purqurtib chekib, paltosiga ching yo'ginib tomosha qilib kulib o'ltiradi. Ondan meni zo'rlab quchqiga o'ltirg'izib olib, yuzimni qalam tarash bilan tilatdi. Tasavvur qilib beqinglar. Ko'z oldinglarga keltirib beqinglar. Qaranglar, yuzimdagi yara izlari tex yo'qligini yo'q. Bu ablah yuzimdan oqqan qonlarni yalab, gulqaqalar echilib ketdi. Ondan "Mana adolat lozim" deb qattiq vaqirdi. Atrofni sukut bosdi. Hammaylar bu ko'zlari yosh to'lgan, jiddiylashgan ayolga va daraxtga bog'langan mag'lub soqchi amaldoriga qarshi qolgan edi. Tuyuqsiz 60 yoshlardagi bir odam satlarni yerib o'tib maydonga aytildi. Qo'lida bir eski qilich ko'tarib olgan edi. Xitoy amaldorining kallasini shundoq chaqqonlik bilan uzib tashladiki, nimish bo'lganini anqira olmay qoldik. Bovayning "Men bu qizning dadisi" deyishi bilan atrof o'pir-to'pir bo'lib ketdi. Rizvangul dadisini chin quchoqladi. Xo'janiyaz hoji odamlarni tarqalishga buyruq qildi. Kashgar va boshqa shaharlarda janglar qizib ketgan bo'lib, qo'zg'olonchilar xoin va ishg'olchilardan ozod bo'lgan rayonlarni radga silib ma'notdi. Har bir yurtning o'g'illarcha echinish hikoyasi bor edi. Xo'janiyaz hoji o'z-o'ziga "Men uning dadisi" degan gapni takrorlab turadi. O'zini u ayolning ikkinchi dadisida his qiladi va jamoatga dahshatli azob duchor bo'lgan Turkistonning o'z sharaf va ar-nomusini qo'g'daydigan, badani va qalbidagi yaralarning intiqomini oladigan solih musulmon dadlarga va sharafli avlodlarga har zaman muhtoj ekanligini ta'kidlaydi. Esimga Juvaynamak cho'lpon kelib qoldi. Kashki umr Rizvangildek bo'lgan bo'lsa. Nereden xayolim keldi bu cho'lpon? Ya uning dadisi bo'lmasam? Bu jafoliq kunlarimiz uchun bir yutum o'g'ildan boshqa narsa emas u. Güzel bağ bostonlarda barmoqlarni qantidigan yantoqlar cho'qin bo'ladi. Gullarning orasida zarlik ayollar yashirinadi. Cho'lponning ashu pastga chillidan farqi yo'q. Bizning jonimiz chilli va uning qo'shiniga shundoqla cho'lponga o'xshash o'g'illik tikanlarga qarshi bo'lish kerak. Her tarafda tinch hukm surishga boshladi. Kashgarda yangi jumhuriyat e'lon qilindi. Xo'janiyaz hoji Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining raisligiga saylandi. Qurilgan hukumatning bosh vakilligiga bo'lsa, Qohiragacha berib ilm tahsil qilib kelgan Sabit Damullam ismli salih bir kishi saylandi. Sabit Damullam millat majlisi va ministrliklarni tashkilladi. Vatanimiz asosan ozod bo'ldi. Az kundan keyin Urumchini muhosiraga elish uchun yo'lga chiqdik. Urumchi atalmış Xitoy raisining turar joyi va oxirgi qo'rg'on edi. Men bo'lsam qo'shinni to'plash va buyruqlarni yetkazish uchun Qumulga vazifaga yo'llandim. Zafar bilan Qumulga qaytganligim uchun xushal edim. Bir askarning o'z yurtiga zafar quchib kelishi nima degan sharaf? U endi beshin tik tutmadi. Kishilarga mehr shafqat bilan nazar tashlaydi va o'zi bilan xalqini bir kishilikning bog'lab turganligini his qiladi. U endi xalqning to'miridagi bir tomchi qonga, ularning ruhi va umidining bir parchasiga, baxti va qayg'usining bir qismiga aylangan bo'ladi. Ulug' zafar xuddi buyuk baxtsizlik o'xshashla qalblarni birlashtiradi, barliq umidlarni bir xumdonga tog'laydi. Zafar bilan qaytgan chavandoz ko'chalarda faxrlangan holda ma'alaydi. Derizlardan ko'ringan xush tabassumli go'zal chiroylarga, oftobda kuyib ketgan bolalarga, uyoq bu yoqqa xotirjamlik va saodat ichida berib kelib turgan kasb dehqonlarga nazar tashlaydi. Shu chog'da u chavandoz o'zining sipillarini muhosiraga elib, top o'qlarini etib, yurtlarni Xitoyning paskina oyoqlaridan erg'dash orqali zimmizdagi mas'uliyatlarni ozroq bo'lsin ado qilganligini his qiladi. Mana men safar quchgan chavandozman. Nima degan go'zal tuyg'u, ha? Yangi paydo bo'lgan faylasuflarning, ya'ni marksizmchilarning mag'lubiyatini, ularning mantiqlarining yo'qotilib darhol Allohni aslashga boshlaganlarini ko'rsam, qalbim shodlik uchimidi. Men ularning yolg'ondan shunday qilib qo'ymaganliklariga ishonaman. Ko'zlardagi parda ko'tarilib, tabiiy holda azaliy bo'lgan, saxtalik mavjud bo'lgan Allohga qaytdi. Yangi harbiy ayg'im bilan ko'chalarda aylanib yuratdim. Keynimdan chaqirgan ovoz anglandi. Yana qaytib kelsan bilan Mustafa. Desem demesem uni izlab keldingmi qachon? Keynimga burildim. Mansur dorug' turadi. Uning o'ng biligi va besh tangaliq edi.
Tas qaptime sen tanımıqılı, dedim çaqçaq qılıp. Quchoqlashdik. Mansur Dorg'a so'zlashga boshladi. Shifoxonada bir mezgil yotdim. Bilikimdan 2-3 paydak o'q chiqarilibdi. Sonini men aniq bilmadim. Onun bilikimning vaqtda palash bo'lib qolganligini aytishdi. Buning qirayati chog'liq. Perişanlık ichida beshini egib davom qildi. Bek ko'p azimatlar shahid bo'lib ketdi. O'limdan nafratlangan bo'ldim. İnsanning insonni o'ldirishi bek ichida chiqish ekan. Buncha hamoqatliklar nima uchun? Unutishga tirishiman va yana nuramni silkib qo'yib, Qur'onni qo'limg'olaman. Xitoylar yoki o'rislar to'plangan tarafga qaratib, top o'qlari yog'dirishga boshlayman. Ularni o'ldirgim yo'q. Faqat ularning bizni o'ldirishdan to'xtashini, Qur'onlarning ovozini o'chirishini umid qilaman. Echinishlik bo'lgani, ularning o'zlari jimiqmay turib, Qur'onlari jimiqmaydi. Mana buning o'zi ofat. Ularning Qur'onlarining sarg'inlikdan to'xtashi uchun o'zlari o'lishi kerak. Bo'ldi, bu gaplarni deyishmaydi. Kulayli bir oz. Buncha qonliq jonlar orasida uni unutga olmadingmi? Hayronlik bilan so'radim. Kimni? Cho'ponnichu. Men uning dadisi. Bu gapni anglab Mansur qaqaqlab kulib ketdi. Sen uning dadisi degin. Tashlandiq saroy tarafga ko'z tashlab qo'yib, mundoq dedim. Qashqarda bir qari odamning mushnaqligini angladim. Men uning dadisi. Raisimiz Xo'janiyaz Ajo'ningmi, men uning dadisi deganini angladim. Do'stim Mansur Dorg'a shuni bilib qo'yganki, vatanimizning doim men uning dadisi deb turadigan kishilarga qattiq ehtiyoji bor. Mansur Dorg'a mo'rangga qo'yib qo'yib, "Urush sening nervlaringni charchitib o'tibdi, odosh", dedi. Balkim, dedim afsuslangan holda. Urumchiga bordinglarmi? Qo'rshab qoldik. Urush tugashga oz qoldi. Meningcha bo'lsa, bizning aziyatlarimiz hech tugamaydi. Dedi Mansur Dorg'a kulib qo'yib. Biz hozir ikki arada qisilib qoldik. Bir tarafda Xitoy kofirlari, yana bir tarafda Rus kommunistlari. Ikkilisining ko'zi bizda. Ikkilisi dinimizni yo'q qilish qo'ydi. Chunki dinimizni yo'q qilsa, bizdan qutulgan bo'ladi. Ularning atalmış faylasuflarning shunday deyishganlarini angladim. Ular ishg'ol qilishgan ba'zi shaharlardan qochgan chog'da yo'q qilishga ulguradigan maxfiy hujjatlarni o'qidim. Ularda mushunday mazmunlar bor ekan. Menda bunday materiallarni xil bor. Ularni Xo'janiya zajiga opiraman. Bu rostda yangicha ahli sinf bo'lishi ekan. Cho'lpon zolimlarning qanoti ostida qochib ketdi. Dedi Mansur tuyuqsiz qo'rqinchli. Sen qanday bilasan? Uni o'zining qilib olgan amaldor eng burun qochganlardan. Bunun bilan Rizvangulning orasida osmon-samun farq bor. Davetdim ixtiyorsiz. Cho'lponning butun umri to'p-tuproq, dedi Mansur kulib. Hatto laylatqa, sen uni meningchilik bilmaysan. Sana tunji qitim Cho'lpon haqida ozroq so'zlab beray, qadrli do'stim. Uning ondan ortiq oshiqi bor edi. Ot paqardan tortib podsho bo'lgacha, navbat tutgan askardan uningga zibu zinnatlari sovg'a qilgan xayri boygacha. Sen bek sodda, axloq ekansan Mustafa. Qayg'urma. Men sana qat'iy o'xshamayman. Bu qora kunlar menga bir xil kishidan boshqaga ishonmaslikni o'rgatdi. Qo'liga Qur'on elib, o'ngacha jang qilgan odamga ishlaman. Hozirgi davr fitna fasodga to'lgan ozg'un bir davr. Bu davrda yashashning o'zi bitalaylik. Cho'lpon Urumchiga ketdi. Ishonginki, agar Urumchiga kirishga muvaffaq bo'la olsak, sizning oldinga yig'lab yordam tilab keladi. Hammaylanga ziyonkashlikka uchragan iffatli ayol bo'lib ko'rinadi. Kishilar uning ko'z yoshlariga ishonishadi. Sizning o'xshashlar qalbim erib ketadi. Xaylarga o'lim, dedim zarda bilan tapanchamni silab qo'ygach. Mansur mo'risini qaqib kulib qo'yib, "Qilolmaysan, shunda qilishimiz zo'r deb qaramsan? Vatanimizni o'g'illik tikanlardan, parazit o'tlardan irg'ilishimiz lozim. Tikanlarni Alloh yaratgan, parazit o'tlar har doim bor. Ha rost, men bir tog'liq ayol bilan o'ylandim. Jang urush haqida jiq bir narsa bilmaydi. Ha, senchu? Bir ikki kun qumulda bo'laman. Uningdan keyin Urumchiga qaytaman. Men sizlarga 2 haftadan keyin qo'shila olmayman." Mansur bilan xo'shlashib, qo'lining ko'chalarida nishonsiz aylanishga boshladim. Nimada bo'lmasin, biz Rossiya va Xitoydan iborat ikki cho'ng davlatning orasida qisilib qolgan kichik bir davlat edik,
Lekin kichikligimizni bahona qilib, tajovuzchilarga eshigimizni ochib, Allohning bizga ato qilgan ne'matlarini bulang-talang qilishlariga qarab turamdik? Albatta yo'q. Urush 1 oy, 2 oy, 1 yil Allohning xolig'icha uzrab ketsin. Bütün ömrümüz jang maydonida o'tib ketsin. Bu bizning taqdirimiz demakdir. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Urush hamma narsani vayron qildi. Hamma yer xaroba. Dedi Xo'ja Niyoz hoji atrofga qarab. Xudoyim so'g'ish yuragimizda Allohga har o'zimizga bo'lgan senimimizni yo'q qilmasin. Dedi Sharifxon to'ra. U bestlik, sürlük odam bo'lib, xuddi Alloh uni jangchi bo'lish uchun yaratgandek qiladi. Hamma yerda och yalang'ochlar. Bilemen qaji, so'g'ishning badeli og'ir. Her yerni qo'rqinch, endisha asir qildi. Qanday qilamiz? Sharifxon to'ra Xo'ja Niyoz hojiga yaqin kelib davom qildi. Mening o'yim Urumchiga kiraylik, umid az bo'lsa da. Shunday qilishimiz kerak. Ye o'lib bitermiz, ye Urumchimen elini butunday qo'limizga olarmiz. Bu gaplar bo'layotgan chaqda Jinshurin bilan Ruslarning o'rtasida musulmonlarni ezadigan moddiy va askariy yordam haqida kelishim bo'layotdi. Amaliyotda Ruslar Jinshuringa ishonmaydi. Shunga darhol harakatga kelib, Xitoy armiyasi ichidagi niyati buzuq atalmış Xitoy qo'mondon Shing Shisayga yordam berdi. Shing Shisay kommunist edi. Harbiy o'zgarish muvaffaqiyatli bo'ldi. Jinshurin Rossiya orqali Xitoyga qochib ketdi. Huquq butunlay Shing Shisay va uning kommunist qo'lchimoqchilarining qo'liga o'tdi. Ruslar bilan Shing Shisay orasida o'zaro yordam berish nomi ostida bir yangi kelishim tuzildi. Shing Shisay Sharqiy Turkistonning xom ashyolarini Ruslarga avatib berishni va'da qildi. Ruslar buning badaliga muhosirni yerib chiqib, yangi qurilgan Turkiston Islom Jumhuriyatini yo'qotish uchun askariy kuch va qurol-yarog' yordam qiladigan bo'lishdi. 1933-yili dekabrning ma'lum bir kuni Ruslarning 30 aeroplan, 20 tanka, 50 urush mashinasi bilan qurollangan 3 brigada askari eli cho'chak yo'llarga to'kildi. Xabarlar to'lin bearam qiladi. Kishilar bizning tuyuqsiz yetib kelgan yordamchi qo'shinga tang kelolmasligimizdan haddidan ortiq ansiraydi. Texi tunugin urush qilyotdik, dedi Xo'ja Niyoz hoji. Bu gapni anqara olmagan Sharifxon to'ra bugunchi dedi. Bugungi urushimiz o'zimizni halokatga etishdan boshqa narsa emas. General qarab gapini davom qildi. Bugungi urushimiz o'zimizni halokatga etishdan boshqa narsa emas. General qarab gapini davom qildi. Shundaqdimi bizning urushdan boshqa chiqish yo'limiz bormi, qadrli to'ram? Men siyosat degende bilmayman. Tajribelerden yürüngenim bizden tek шығар yolumuz soğuz. Soğuz maydonunda jengбесек, жаудың өзі құрал тастау қиын. Undaqda urushni adaq qilish davom qilamiz. Dedi Xo'ja Niyoz hoji qo'zg'olonchi qo'shinga o'q yog'dirayotgan aeroplanlarga qarab turib. Bu oraliqda Ruslar askariy, tijoriy, shundaqla siyosiy mutaxassislarni avatgan edi. Urumchidagi yangi Xitoy raisi Shing Shisayga avatilgan ikki cho'ng maslahatchining biri keyincha Sovet ittifoqining hukumat raisi bo'lgan Malenkov edi. Malenkov nəhayət qaqbaş bo'lib, uning lohiyalariga va fikrlariga sal qarg'ili bo'lmaydi. U Shing Shisay bilan ko'rishib, bundoq dedi. Mening urush haqida bir fikrim bor. Agar amalga oshiralasak, jiq g'alabaga erishamiz. Xo'sh, dedi Shing Shisay. Bizda bir turkum tamamen Rossiyada tarbiyalangan Sharqiy Turkistonlik kommunist yoshlar bor. Ular nəhayət ishonchlik. Agar biz ularni yo'lab hokimiyatning g'olliq yerlarga qo'ya olsak, u chaqda urushning tusi o'zgardi. Urushni xuddi mutaassib Xo'ja Niyoz va odamlari bilan yangilikparvar Hoshim hoji va Said hoji qatorliqlar o'ttirsida bo'layotgandek qilib ko'rsatalaymiz. Bu fikrni Shing Shisay qo'sh qo'llab quvvatladi. Sharqiy Turkistonlik kommunist yo'ldoshlar darhol to'plandi. Said hoji o'z vaqtidagi Nast Gestapochilarininkiga o'xshash istixborot idorasiga rais qilib saylandi. Said hoji Sharqiy Turkistonliklardan intiqom olish va ulardan ma'lumot egallashda eng pastkash o'yinlarni o'ynadi. Shahar-shaharlarda istixborot idorasining sho'balari qurildi. Allah bizga ato qilgan bor kuchimiz bilan urushib o'tdik. Jang chin ma'noda dahshatlik bo'lib o'tdi. Urush faqat ruhni tandan judo qiluvchi miltiq, aeroplan, tanka, qalqonlar bilan emas, balki
kommunistlar nihoyatda mahir bo'lgan chiqimsiz bir usuldan bo'lib o'tadi. Bara-bara kommunistlar g'olib kelishga boshladi. Biz Urumchidan chekinishga majbur bo'lib qoldik. Do'stim Mansur Dorg'a ularga asirga tushib qolib, bir amallar bilan qochib qutulgan edi. Yanimizga qaytib kelgandan keyin ajoyib g'aroyib so'roq qilinish jarayonlarini so'zlab berdi. Bu Mansur Dorg'a haydab opirilgan Chixi organi deb atalgan istixborot binosida bo'lgan ishlar bo'lib, dahshatidan kishining tasavvuriga sig'maydi. Mansur Dorg'a qiynaqdan yiqilib qopti va "Men tog'liq, urush deganni tushunmayman. Savodim yo'q. Siyonchilar mening qo'y padlarimni zo'rlab elib oldi. Ondan sizlar kelib meni tutdinglar. Men gunohsiz. Urush deganni bilmayman" debdi. İstixborot markazi jahannamga o'xshaydi ekan. Mudir Seyitaji o'zi ish beshi turib chalva qapti. Haydut xoinlar, nemishqa mutaassif xoin xo'ja Niyozning sepida urush qilishsa, uning mollaringlarni aldab elib olganligini, senlardan to'ydirmay yiqqan millionlarini, senlarni mal o'rnini setib xarjlaganini, o'zining bo'lsa haddi hisobsiz mol dunyo, xotin kinizakka sahib qilib bilishmamsan, qaramana uning razil qilmishlari. Shuning bilan uning oldiga o'ydirma xabar, yolg'on sansifir, yasalın foto suratlarini yeyishga boshlabdi. O'xshash ishni Sharifxon To'ra va boshqa muhim rahbarlarning hammasi haqida qiladi. Mushundaq yolg'on yavdoqlar bilan asrlarning ruhiy yo'lanchiklarini birma-bir o'rib tashlagandan keyin Seydaji Sabaniylarni chaqirib qiyin qistoqni boshlaydi. Ularning qabihlikda jahonda tangdishi yo'q saymonlari qiyin qistoqqa ilinganlarga jahannamning azobini tetitadi. Bicharalar yig'lashqa, vaqirashqa boshlaydi yoki qin qilmay o'ladi. Ertasidan boshlab bu ma'sum odamlarga majburiy imzo qo'yg'izilgan iqrornomalar atalmish Shinjong gazetiga besilib tarqalishga boshlaydi. Bu gazetning mudiri Rambo degan pastkash Xitoy bo'lib, xoinlar yoki istixborotchi shaykalar yozgan yozmalarni Turkiston avlodlarining nomidan nashr qiladi. Urush maydonlari ko'payib, har tarafdan hujum bo'lib o'tadi. Qo'zg'olonchilar janggohda qurol tutgan yov bilan ilishishdan boshqa yana eng chong dushman ruhiy tushkunlik bilan ilishishga majbur bo'lib qolgan edi. Umrim bo'yi unutilmaydigan u kun keldi. Kashki Alloh men u kunni ko'rsatmay turibla omonatini olsin-chi. 1934-yili iyul oyida jang nihoyat qizib ketdi. Her tarafdan Xitoy va Rus kommunistlar ularning gumashlari bo'lgan yerli xoinlar mig'ildab boradi. Qarindoshlarim, oldimizda shehidlikdan boshqa yo'l yo'q, dedi Xo'ja Niyozoji atrofga qarab. Sharifxon To'ra ilishdan erib hali qolmagan, usti-beshini to'pchang besib ketgan edi. Aeroplan va tanklar to'xtamay o't chachirtib turadi. Yo'llar jasadlar bilan to'lgan. Havoni qon ila qoplab ketgan edi. Bu yol biz jengildik sekildi, dedi Sharifxon To'ra. Xo'ja Niyozoji boshqa bir o'ringa yetkazmasak bo'lmadi, dedi. Dushmanlar ko'payib ketdi. Biz tartibsizlar chekinishga majbur bo'ldik va kuch selishtirmasda biz nihoyat ojiz taraf bo'lgan bu jangda tartibsiz chekinishning dardini obdalli tortdik. Qo'l-putlarimga sanjilayotgan tikanlarga pisandma qilmay bir qiyoga yamishga boshladim. Egiz bir cho'qqa ulashgandan keyin hasirab, o'milib turib yiroqlarga qaradim. Voy Alloh! Xo'ja Niyozoji, Sharifxon To'ra va bir turkum boshqa qarindoshlarimiz dushmanning qo'liga tushib qolgan edi. Ularni cho'qim Chixi organi deb atalgan istixborot markaziga qarashliq bir yerlarga aylab minishgan edi. Umidlar quridi. Qon sungan qushga o'xshab qoldim. Qalbimdagi hamma narsa, muhabbat, umid, qalba hammasi o'ldi. Xuddi tunugin cho'lpon yurkim o'lgandek. Ko'rashdan kunlar g'oyib bo'lgan, faqat aslimalar qolgan edi. Xuddi ko'zning g'oyib bo'lib, o'z vaqtida hech qanday xabarini ala olmagan Mansur Dorg'aning aslimalariga o'xshash. Balaliqdan boshlab kommunizm sapsapsida tarbiyalangan bu Turkiston avlodlarining enatga rahimsizlik, qulchilik va inqilobga bo'lgan o'chmanliklarni ko'rish meni bek bearam qilibdi. Menga eng har kelgini tug'uloqqina, poltay ko'z, ovoz bom bir yurtdishimning o'z qarindoshlarini qo'y haydagandek haydab minishi va ularga hayvondek muomala qilishini ko'rish bo'ldi. Xo'ja Niyozoji va Sharifxon To'raga nima bo'lganligi hali uzungacha sir tutildi. Chunki ular va boshqa asrlarni tog' jilg'illarining orasidagi noma'lum bir yerga elib ketishgan edi.
İstihbarat merkezida Xo'janiyaz hoji yirtiq kiyimlar bilan badallari titma-titma bo'lib ketgan holda o'tiribdi. So'roq mislsiz dahshatli bo'layotgan bo'lib, nurg'un muhim shaxslar qatnashgan edi. Ularning ichida ruslardan Malenkov Fidin, Zakharov, Ivanov va doktor Joravilyov, Xitoylardan Jallat Shangshisay, Zhang Minfang, atalmış Şinjan geziti bosh muharriri Wang Baoxin, keyincha Xotanga vali bo'lib tayinlangan Fang Beifallar bor edi. Xo'janiyaz hoji ko'zlari qizarib ketgan, mag'dursiz holda o'tiribdi. İstihbarat müdiri Said hoji uning qarab vaqirdi. Jinoyatdan e'tirof qilamsan yo'q? Xo'janiyaz hoji kulib ketdi. Hozirlik qancha chirib chiqib ketadigandek bo'lib ketgan ko'zlari bilan uning tikilib turib, "Senchu?" dedi. "Men?" "Ey Said, xoin menmi yo senmi?" Xoin Said Xo'janiyaz hojining yuziga bir shapaloq soldi. Cumhur raisimiz bog'langan qo'llarini silkib, masxara aralash pichirladi. "Ko'kuyindek nimandaq odamning ichini suqdimi u?" "Rostini ayt." "Hammasi ro'shan turmamdi?" dedi Xo'janiyaz hoji kulib. "Erkinligi va shon sharifni qo'g'diganlarning qo'llarida kishan, nejiz xoinlarning qo'lida bo'lsa ishlarning tizgini, qamcha va zulmatli zindonlarning ochquchi. Yana bir haqiqat shuki, men hamini o'laman. Shunga men sening yuzingga tüküra olmayman. Tfi!" Buningdan cho'chib ketgan sotqin istihbarat mudiri Xo'janiyaz hojiga nafrat bilan qarab, "To'g'ri dedim. O'lasan. İşte o'lmadi o'lasan. Jasadingni hech kim topolmaydi." dedi. "Jasadimning nima qiymati bo'lsin? Ruhim tog'lardan eshib, yuksaklarga ko'tariladigan, o'lmaydigan tursin." Qo'lida qalam, qog'oz tutib olgan bosh muharrir gapga aralashdi. "Ruh degan nima?" Xo'janiyaz hoji uning qarab qo'ydi. Uni taniydi. "Gazetingda Budda dinidan, ko'ngilchilikdan yozimlar nashr qilmamsan?" deb so'radi. "Savolni men so'radim." "Ma'qula. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi." "Parvardigor degan nima gap?" "Yaratquchi." "Qaysi yaratquchi?" "Seni Malenkovni, Shangshisayni yaratganida shak bo'lmagan yaratquchi, yagona yaratquchi." Malenkov sog'liq qilganda qilib, "Tabiat." "Amisa men so'rab boqay, tabiat degan nima?" dedi Xo'janiyaz hoji masxaralik kulib. "Ko'ringan hamma narsa." "Bu tabiatni kim boshqardi? Kim yaratgan?" "Bu degan mutaassiblarning safsatasi." dedi Said hoji. Xo'janiyaz hoji kulimsirab qo'yib, Qur'ondagi munu oyatni pichirladi. "Ular, ya'ni qiyomatni inkor qiluvchilar, oyat degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va terilimiz, ya'ni tug'ilimiz faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz, deydi. Ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi." "Butun xalqni aldaganligini e'tirof qilishing kerak." dedi Said hoji yaqin kelib, past ovozda. "Senmi o'z erkinligi uchun jang qilgan bu xalqning ko'zini bo'yganligini e'tirof qilishing kerak. Qanchalik boyliqni yoshirin yig'ilganini e'tirof qilishing kerak." "Mening shaxsiy menim yo'q. Jasur mujohidlar bilan borni taniyib, birga yetib, birga qopdim. Mana hozir urush jinoyatchisi sifatida sudga tortilyapti. Ishg'olchilarni qo'g'lab chiqarish uchun urush qilalig'im mening sharafim. Men jinoyatchi emas, balki Alloh yo'lidagi mujohid." "İslamni yo'q qilishimiz kerak. Shunda bütün qarshiliklar yo'qaydi." dedi Malenkov Shangshisayning qo'lqa pichirlab. "Albatta." Said hoji materiallarni yig'ishtirgach, "Sening e'tirof qilishing behojat. Urush maydonida jinoyat ustida qo'lga olingansan." dedi. "Nejiz xotirangga yozib qo'y. Pushaymonim yo'q. Shahidlikni orzu qilatdim." "Qo'l ostimdagilarning birovi bo'lgan bo'lsang, qurt qo'ng'izni mijg'andek ezib jibergan bo'lar edim." dedi Sharifxon to'ra Said hojiga burilib. "Sana o'lim jazosi yetmagidek. Seni parcha-parcha qilib go'shingni itga tashlab berish kerak." Mansur Dorg'imi shu turma qamalgan ekan. Bu ishlarni o'z ko'zi bilan ko'ribdi. O'zimi qiyin qistoq va xo'rlanishlardan nesiyasini olibdi. O'limdan mo'jizada qutulib qoldi. Avgust oyining bir kechasi istihbarat markazining atrofida qattiq bir portlash yuz beribdi. Paydo bo'lgan qalayimqonchilik va tomdan echilib qolgan yo'chiqdan fursat tepib, Mansur Dorg'i bilan yana 3 kishi bu turmadan qochibdi. Lekin qolgan 3 aylan o'q tegib shahid bo'libdi. Men Mansur Dorg'ini taki 1 yildan keyin tog'da eski-tuski podichi kiyimlari bilan oqsoqolda uchratdim. Boshqalar uni sarang deb olgan edi. Bu mushkul kunlarda dushman kishilarning ideyasini, yurtlardagi xotirjamlikni buzib bo'lgan edi.
Nima qimmatli bo'lsa, shuning ko'yiga tushgan edi. Mansur Dorg'a mundaq dedi. O'ylab baqa. Ruslar vatanimizga hayvonlarning naslini quritish uchun hayvonlarni Sovetga elib ketib o'tibdi. Xuddi tunugun Xitoylar bizning ayollarimizni qilganni bugun bular o'tib teshib hayvonlarga qilg'il turibdi-da, dedim perişan holda. Töhmetler, uydurma jinoyatlar, begunoh insondan biriga töhmet chapib oldimi, bo'ldi. Uning butun jaddi jamoat o'roq tuqqanlarini tutib, solashga bahona topilgan bo'ladi. Yaman xabarlarning sirtqi tarilib ketmasligi uchun har bir yurtning atrofida mustahkam qo'rg'onlar barpo qilindi. Andish avj oldi. Her tarafni qo'rqinch, vahima qoplab ketdi. Kishilar o'z bolalari bilanmi erkin ozoda so'zlasholmas bo'lib ketdi. Ruslar bir o'ylik odamning yarmini jasos qilib bo'lishgan edi. Qo'shinlarmi bir-biriga ishonmaydigan holga kelishdi. Davlat o'rinlarida ishlaydiganlarningmi ko'pinchisi jasos. Askar, o'quvchi, ishchilarning yarmidagidek istixborot markazidan maosh olgan bo'lib ketgan edi. Ba'zilar tahdidga uchraganlikdan, ba'zilar turmaga tashlanmaslik uchun kimdir o'g'lining g'oyib bo'lib ketmasligiga, yana kimdir qizining tutib ketmaslik uchun qiladi bu jasuslikni. Kishilarga ortilgan tuhmat, uydurma jinoyatlarmi xilma-xil ajoyib g'aroyib edi. O'quvchidan birini tutadi. Ataqda qo'zg'olon qatnashishni niyat qilganmish. Ishchidan xohlagan birini savol so'roqqa tortib, qiyin qistoq oladi. Va joyiki ko'z qarashlari davlat bexatarligiga ziyon yetkazamish. Bir o'qimishlikni tutadi. Atalmish chet elga xizmat qilganmish. Ya Allah, bu ko'rganlarim ba'ayni qabohatli tushdek bo'lib o'tganlarga ishongim kelmaydi. 100 mingdek odamning vahshiy usullar bilan o'ldirilganligiga, 1,5 millionga yaqin kishining tutqun qilinganligiga, diniy ulamolarning avval xo'rlanib, ondan vahshiylarcha o'ldirilganligiga, tarixiy va diniy kitoblarning ko'ydirilganligiga, masjid madrasalarning ig'il ambar yoki teatrxonalarga aylantirilganligidek haqiqatga qandoqmi ishongim kelsin? Yangi avlodlarni bo'lsa, tarixni burumlab, kishilikni buzib, yangi taraqqiyot to'niq o'rnagan qizil istilo to'fonida tunjuqtirib yo'q qilib boradi. Qumul shahri. Beşindan ajab ko'p fojialar va ofatlar o'tdi. Xitoy ofitserining beg qiziq ega bo'lish yomon niyatini ko'pikka aylantirdi. O'limalar qo'zg'aldi, isyon portladi. Hamma odamning og'zida qumul edi. Qumul chidam g'ayrat, tik turishning simvoliga aylangan. Qumul demak g'urur va sharaf demak. Qumul demak iftixor demak edi. Qumulliklar bu esil shaharning farzandi bo'lganidan faxrlanishgan edi. Xuddi ajdodlarga o'xshash shaharlarmi mushundaq bir mezgil sha'ni shavkat o'tkazsa, yana ba'zida Allohning koinotdagi eng qadrsiz narsasiga aylanib qoladi. Qumulning qo'zg'olondan keyingi tantanali kunlari uzoqqa bormadi. Qanliq intiqom quchirdi. Baq asri bo'lsa, o'q yomg'irlarining va g'azabning asosiy nishoni bo'lib qoldi. Kichik beka va boshqa oila a'zolari qasrda edi. Cho'lponmi shu yerda turibdi. Ular qish tayyorliklari bitib chiqib ketayli deb turishiga Bovding ismli Xitoy harbiy amaldori qasrga besib kirdi. Ammo yanada jiq askar yo'q edi. Bovding beliga islom qilishning sepini siqimdig'icha kirib keldi. Kiribla gullikdagi qip-qizil atirgulni purab turgan latofat qizni ko'rib, turgan yerda qetib qoldi. Cho'lpon Bovdingga ma'nilik tabassum bilan qarab turadi. U tehi ig'iz ochmayla Cho'lpon kulimsirab turib, bizni elish uchun majburlashga bo'lmaydi. Men shijoatli xizmatlarni yaxshi ko'raman, lekin rahimsiz jallodlardan nafratlanaman, dedi. Bovding uningga hayronlik bilan qarab qoldi. Bu gaplardan nima demoqchidir? Eng avval u kim? Jamoaning go'zalligida shak yo'q. Uningga qaragan har kim maftun bo'lib qoladi. Lekin Bovding hech kimga ishonmaydi. Allohning butun maxluqotlaridan gumon qiladi. Hamma narsaga kuchini ishlatib, qo'pollik, zo'rlik bilan erishishga amroq edi. Askar emasmi? Uning ustiga qalbi uning tarafida. Ammo bu mag'lub musulmonlar Xitoylar bilan to'ylashni rad qildi va shuning uchun qo'zg'olon ko'tardi. Cho'lpon, agar meni majburlab olsang, aqlli saodatni tutiy olmaysan, dedi. Bovding uningga yaqinlashdi. To'g'rilab turgan Qur'onni tushirgan holda, gapingizdan qaraganda birdan o'ltirib may ichishga yo'q demaydigandek qilasiz, dedi. Eski nima deb yoqdigidekman, lekin odamlar oldin xijil bo'lyapman, dedi Cho'lpon nozlanib, yuzi qizargan holda.
Ularni sirtda saqlashga buyurayman. Cho'lpon chiroyini surishtirib. Voy Xudoyim, shunchalar odam qarab tursa, hatto haq saqlayotganligini bilsa, ikki oshiq qandoqmi qo'shar bo'larsin? Yo'q, kessin, yiroq kessin. Qasrda men ilib ketmasam bo'lmaydigan odamlar bor. Mana men qasrning xonimi oldingda paqlandek bo'yin egib turibdiman mana. Bog'dan askarlarni darhol gazarmaga qaytib ketishga buyurdi. Ularni ketkizib tutla Cho'lponga qarab. Endi bo'lganda, güzelligingiz aqlimni lol qildi, dedi. To'xta, sabr qilib tur. Azroq upa anglik surib, atir chechib, mayilib chiqay. Cho'lpon aldirab ichkari kirdi. Og'chayim, baq qizi, qarindoshlari va boshqa xizmatchilar sarosim ichida un-tunsiz o'ltirishdi. Qumul shahri tun qorong'usiga burkangan. Atrofda vahim hukm suratdi. Cho'lpon baq oilasiga qarab qat'iylik bilan Ketishning payti keldi. Xitoylarning qo'liga asir bo'lib tushib qolmaslik uchun darhol ketishdilar. Har qaysilaridan ayrilib, qilib qilishga chidamayman, lekin o'zlari bo'lsa-mu ketib olishdilar. Men u Xitoy amaldarini qo'llab turman. Har qaysilari orqa eshikdan asta chiqib ketishdilar. Biz tayyor qilib qo'ygan harba orqa eshikning yerida saqlab turibdi. Chiqib tog' tarafga qarab me'asdilar. Qaytish yo'llarini qamal qilib olishgan bo'lishi mumkin. Ular bilan to'qinishib qilishdan saqlanishdilar. Chunki birisi bilan to'qinishib qilishsa, butun dushmanlar yopirilib keladi-da, hayotlari yoki izzatlari xavfga uchraydi. Men har qaysilari uchun o'zimni qurbon qilishga tayyor. Vaqtni o'tkazmay darhol me'asdilar. Xitoy amaldor saqlayotdi. Men uningga may elib chiqay, tez qechishsizlar, dedi. Hammaylar unsiz yosh to'kishga boshladi. Vedalashqach öksüp yig'lashdi. Cho'lpon kirpiklaridagi yosh qurilmagan bo'lsa-mu, Xitoycha bir seriq naqshini g'ingshig'a chiqib keldi. U bir necha misra naqshini bir qari Xitoy xizmatkordan o'rganib olgan edi. Men elib kelgan edi. Xitoy amaldoriga bir qadak may sundi. Bog'dan qadak shubi bilan qarab qo'yib, qo'pollik bilan titiribdi. Cho'lpon uning bu qilqidan biror ishini to'yib qolgan bo'lsa kerak, deb cho'chib ketdi va qo'rqqandan chiroyi titirib ketgan holda. "Nima bo'ldi?" dedi. "Zahar silayotgan bo'lsam-chu." Cho'lpon teliqib qolgudek qaqahlab kulib ketdi. Uningga mansitmagan nazarda qarab. "Men ahil ichib beray. Bu qasr bino bo'lib, biror kishi zaharlanib o'lgan yo'q. Biz mayli mayli ayol bo'lsin, faqat qilich bilan ilishimiz, suiqasd bilan emas." Bog'dan uningga yaqinlashib quchoqlab oldi. Cho'lpon uni yenikdan ittirib etdi va "Rahchiq narsadan qo'rqib qoldim", dedi. Bog'dan Cho'lponning nima demoqchi bo'lganligini anqirib darhol "Meni afo qilgin", dedi. "Bek kechikdim. Haddingdan oshma." Cho'lpon Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. "Lekin bizning muhabbat rishtimiz bog'langan edi-ku." Shak shubi so'ygin o'ltirdi. "Mening ahvolim ehtiyotchan bo'lishga majbur qiladi. Asabiylar nurg'un odamlarni o'ltirib etdi. Lekin men seni yaxshi ko'rib qoldim." Cho'lpon 5-chi tutib keskin aldı. "Bugun kechasini ko'rgim yo'q", dedi. Bog'dan ichida o'ylayotdi. Ajoyib ish. Bu qizning oltirang sochlaridan tutib, tapınning ostiga ilib tasivitishgan. Nimani xohlasa shuni qildirishga kuchi yetadi. Lekin qalbi uningga bo'ysunmayotdi. Uning ajoyib go'zal jamoliga, qiliqlariga, o'tkir, ochiq-yo'riq so'zlarga ram bo'lib qolgan edi. "Cho'lpon, men sana kuyib qoldim. Sen menga rozilik bermoqchi ketmayman", dedi. Uningga keyinni qilib turgan Cho'lpon "Arqadan xoin o'qitishga bek ustozlar, bilaman. Lekin men hozir aram elish uchun xonamga chiqib ketaman." "Güzel Melikam", deb yalvardi. "Men Melika emas. Bichora kichik Melika qo'rqinchoq mushukka o'xshash taqqa qechib ketdi. Men amaliyotda bu qasr haramining g'o'jidori. Xolisang meni bu qasrning xonimi deb bil. Beg va oilasini alqinimda o'ynatatdim. Mening kimligimni endi bilgansan?" Ular uzundan uzun paranglashdi. Taki Cho'lpon qasr aholisining qilishib taqqa ulashganligiga ko'z yetgunga qadar. Uning plani amalga oshgan, bu qasr va aholisi uchun mas'uliyatini ado qilgan edi. Endi uning erkinlik chiqadigan vaqti kelgan edi. Cho'lponning atrofida yuz bergan tragediyalar, urush jarayonida izzat, qadr-qimmatning dafsanda bo'lishi, hokim mahkamasining yiqilib yana qayta tiklanishi, hokimlarning almishishi, safar va mag'lubiyatlarning vafosizligi, tashvishlik,
Peqalliq, yig'izarliq, bidar kechilar uni bakli charchatgan edi. Bek ketdi, qaytib kelmedi. Mustafa ketdi, qaytib kelmedi. Öpçörüski dünya hayvanatlar çepişip kişnişidigan, qarni yerib qan yalaydigan, zeminni bulg'aydigan hayvanatlar dunyosi aylandi. Bütün bulardan qutulishni, yeniklashni arzu qiladi. Keyni qarabmi qo'ymasdan Malikining hujrasiga u hashamatlik, mamuq va tavardurlar bilan bezilgan ko'z qamashtirg'uchi hujraga kirib ketdi. Yasidoq karvatga o'zini tashlab yotdi va umitsizlik ichida o'qtardi. Tamda qizil, seriq sho'lular o'ynab turardi. O'zini giganat chaqlaydigan bog'dan eshik oldida bir lolmi itdek kuchkinib turardi. Cho'lpon uning urush maydonlarida yurib, unutilib ketgan eski qo'llarini o'ynatgan edi. Kelsam bo'lamdi. Eshikni teshidan taqib et. Bog'dan ixtiyorsiz buyruqni bajarib keltirdi. Birdamdan keyin o'zining eshik oldida yolg'iz turganligini ko'rib, cho'chib ketdi. Hayosiz hisotlari quturdi. Eshikni ochib, buqadek ustli ichkari kirdi. Cho'lponning uning bilan kari bo'lmadi. Kilipli qo'lini tutgan edi, yenikkini ittirib etdi. Bugun kechisini ko'rgim yo'q. Nega bormadim sen? Bütün qasr sening ilkingda. Bu hujradan boshqa xohlagan bir xonaga kirib yotsan bo'ladi. Siz-chu? Cho'lpon o'tirgan yeridan vaqirdi. Meni vaqtliq havoyi havasing uchun istaysan. Bog'dan nima deyishini bilolmay turib qoldi. Cho'lpon gapini davom qildi. Bo'ladi. Mening bilan to'y qilgan bo'lsa, amsa Xitoy uning cho'chib qaraganda gapini to'xtatib oldi. Nima qilay? Dinimga kirsin. Diningiz nima? Musulmonlik. Lekin men degan kommunist. Dinlardan nafrat qilaman. Men bu o'z yaratquchisiga ishonmaganlardan nafrat qilaman. Sen qo'mondonning oldida xuddi namozda turgandek adab bilan, hurmat bilan qo'l qo'shtirib tursan. Lekin nima deb seni yaratgan zotga itoat qarzini ado qilishdan bosh tortsa? Bog'dan kelangsiz bedenini yenidagi o'ringa tashlab o'tirib javob berdi. Men yaratquchini bilmayman. Bilishing kerak. Markazdan mening bu mutassib qarashlarga ishonganligimni o'qib qolsa, jinim omon qolmaydi. Maxfiy bo'lishini umid qilsan deyli. Shundoq. Ma'qul. Deganingdek bo'lsin. Maxfiy tut. Amsi keling ha. Nima? Ahotulug'imizni boshlaylik. Murosimlar bor tehi. Deyishing kerak bo'lgan ba'zi kalimalar bor. Tushunishing lozim bo'lgan oddiy qoidalar bor. Bog'dan siqilishga boshladi va cho'lponning qochish o'rnatamdikan deb o'ylab qoldi. Shunga talablarini ko'paytirib, uning xiyoliga kelib qolgan ishlarni qilishga majburlayotgandek tuyuldi. Nimaga buncha avar bo'ldi? Qandoqsiga hozirg'isi chididi? Oxiri ichi pushib. Seni bir qo'yni so'ragandek qarorgohimga so'rab olib, xalqimni qilishga kuchim yetadi, dedi. Qilalaysan. Dedi cho'lpon mansitmagandek mo'risini qo'yib qo'yib va bir oz arsaldilikdan keyin davom qildi. Kuching yetadi. Lekin o'chaqda sen muhabbat sharobini ichkizadigan ayolni topolmaysan. Xuddi shu qo'yga o'xshash bir vaqt mazalik tomoqqa aylanaman. Bir ayolning teni bilan bir qo'yning teni orasida qanchalik farq borligi sen ayon. Bog'dan sizlanib o'ltirib qoldi. Ajoyib ayol ekansan. Men bu shaharda yuzlarcha odamga o'lim jazosi berdim. Ayol demay o'z qo'lim bilan o'ldirdim. Lekin sen hech ish qila olmayapman. Buning o'zim hayron bo'lyapman. Xushonlarlik ish. Dedi cho'lpon kulimsirab turib. Nimishqa? Chunki sen yirtqich hayvondan tadrijiy holda insonga o'zgaryapsan. Tilimni yig! deb vaqirdi. Qotillar va zolimlar inson emas. Sening o'tmishing yo'l to'sar qaroqchilardan farqsiz. Men jasur erkak bo'lishingni umid qilaman. Erkak kelimasining ma'nosini bilamsan? Bog'donning nazarida erkak degan saqal burutliq, jang qilib safar quchadigan, xohlagan narsaga ega bo'la oladigan, boshqalarni o'ldirib, urib so'qib, g'animatlarga ega bo'ladigan, boshliqlari va raislari tug'ilgan shuarga tug'iladigan, qaysidan qaysi irqqa tava bo'lishidan qat'iy nazar ayollar bilan ko'ngil xo'sh qiladigan bir maxluq. Bu ayolning bular bilan nima ishkina? Albatta. Dedi cho'lpon uning bir qadah mesunib yaqinlashqach. Erkak bilan hayvonning orasida farq bor. Kishilarning hammasi mening kimligimni biladi. Bu odamlarning bir qismi sendan qattiq qo'rqadi. Yana bir qismi sening qo'l ostidagi askarlar. Shunga sen ulardan faqat ko'nglini xush qilgan gaplarni anglab tursan. Bog'dan cho'lponning mo'rilarini qattiq siqib turib, "Meni nima qil deysan?"
Visalimizning prinsiplarga uyg'un bo'lishini umid qilaman. Lekin kuchliklar ojizlarni yengib olgandan keyin belgilab qo'ygan xato prinsiplar bo'yicha emas. Seni yaxshi ko'raman, Cho'lpon. Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning elchisi deb shahodat keltirishing lozim. Bo'lmasa to'ylasha olmaymiz. Seni yaxshi ko'rganim uchun nima qilsang shuni qilaman. Kelima shahodatni ayt. Oldin kalima shahodatni aytdi. Cho'lpon Askarlaringni odam o'ldirishdan to'sishing lozim deb qo'shib qo'ydi. Ma'qul, deyiringdek bo'lsin. Bilaman, qo'rsqinglar ochdi, yerib ketdinglar. Amalliqlarni va ayollarni arzulaysizlar. Agar bularga erishishni xohlasanglar, adolat bilan hukm qilishinglar kerak. G'alabanglar talon-taroj va vahshiylikning balansi bo'lolmaydi. Qattiqqo'llik va vahshiylik o'chmanlikka yo'l ochadi. Saodatning puruqini ko'ray olmaysizlar. So'zlaringni yoqtirib qoldim, dedi bo'ldi. Amsa mana endi hurmatga arzigidek bir bo'ldim. Sarayga yaqin yerda Molla Abdurazzoq ismli bir o'lima bor. Berib uni bu yerga boshlab kel. Uning huzurida shahodat etgan. Hikoyamizni o'qib qo'ysin. Bo'lding o'ng'aysizlik his qilib, nima qilarini bilolmagandek bu yoqqa qarashga boshladi. Uni ko'rgan Cho'lpon o'rnidan chachrab turib, qora choyshobni elib kuchsiz artdi va "Sal saqlab tur. Hozir uni boshlab kelman." "Qochib degichi bo'lma!" dedi Bo'lding uyqusidan uyg'ongandek cho'chib. "Agar shunday qiladigan bo'lsam, butun shaharni qon ko'liga aylantirib o'taman." Cho'lpon uning ranjigandek qarab qo'ydi. Og'zini yumib, jim o'tir. To'rt tarafı yap-yeshil, turlik o't yosh, xilma-xil mevalar yetishadigan, kan boyliqlari mo'l bu jannat kabi vatanim do'zaxga aylangan edi. O'z xalqi ichida vahima, andisha va o'lim hukm surgan. Tajovuzchi yot toiflar bo'lsa, ko'ngli xush qilib, xotirjam yurishgan bir zamonda inson qandoq yashasin? Ona vatanda g'aribsinib yashashdan ortiq alam bormi kishiga? To'g'risi, Türkiston to'nuqsiz holga kelib qolgan edi. Buning puchqoqlargacha qaroqchilar, qotillar va turumlar bilan to'lib ketgan edi. Ajablanarliki, men tehayat edim. Allohning irodasi. Bek oz masjid qolgan edi. Sanoqliq bir necha yashagan kishilar bu masjidlarga maxfiy oldi berib, namozlarni bo'sh ovozda ado qilishadi. Shundaqdimi, jasuslarning kuzatishidan qutulolmaydi. Bu yaşanğanlarning o'zlariga biror yomonlik kelmagandek ko'ringan bilan, o'riq tuqqanlariga ziyonkashlik qilinishi har zaman qosh bilan kirpik orasidagi ish edi. Teatrxonalarga, soqchixonalarga o'zgartirilgan masjidlarning yonlaridan o'tganda tomlarni siylab, yoshirincha yosh to'katdik. Oshkor yig'ilganlar o'zlarini o'limga tutib bergan bo'ladi. Men u shahardan bu shaharga ko'chib yurib Har qatim oraya yetkiganda ismimni yetkaytdim. Bu aslimlar bek ko'nrapti. Ishlatgan ismlarimni unutib ketibdiman. Urumchi kelgan chog'da ismimni o'zgartirishning yetarli bo'lmaydiganligini bayqadimda, hammallik qilishga boshladim. Bir eski tog'arning otisini uchamga artdim. Qo'limda 2 tal to'mir ilmek, saqal burtumni bo'lishib qo'yib etdim. Putlarim yerilib, 10 yil yalang oyoq yurgan odamninkidek bo'lib ketdi. Hech qanday gap so'z qilmaydim. Chunki gap qilish jarayonida ancha-muncha o'rinliq gap qilib qoldingizmi, salohiyatingiz oshkorlanib qoladi. Kech bo'lganda shahar chetidagi tashlandiq zay hujramga qaytatdim-da, Allohga ibodat qilatdim. Yuzlarimni ko'ydirib eqayotgan yoshlarimni farishtalarning suratayotganligini his qilatdim. Madaniyatimiz to'zib yo'q bo'lib ketyotdi. Ruslar minglab, 10 minglab kelyotdi. Xitoylarmi buningdan qilishmaydi. Hatta Turkistonliklar bilan Xitoylar orasida majburiy to'ylashishlar bo'ladi. Sheng Say Stalinning qashiq berib uningga yalvorib yurib, kommunistik partiyaga a'zo bo'ldi. Qaytib kelibla Xitoyning raisi Jiang Zeminga xat yozib yordam tiladi. Biz 2 to'mir tapan orasida ezilib o'tdik. Deganimdek amallik qilyotdim. Her kuni vatanimizning har xil boyliqlari Rossiyaga mangdigan yo'g'on mashinalar bilan poyezdlarga to'shilatdi. Hamma narsa to'shilatdi. Kan boyliqlari, meva-cheva, chorva mol, ziroat. Ishg'olchi Xitoy va ruslarning yig'ilib ko'ngil ochadigan ba'zi yerlari bor edi. U yerlarda kech-kechlab naqsha aytib, usul o'ynab, aroq ichishdi. Meni hayron qoldirgani bu yerlarda
əməl mənsəb təməsidə vicdanını, dinini setib işğalçı düşmənin yaman niyyət, şum qərazları üçün xizmət qılıbatqan xainlər şunçilik köp idi ki, ular bir keçidila başqaça insanlara aylanıb qalatdı. Ularning chiroylari qarğanımda Türkistonlik o'xshamay qolganligini his qilatdim. Yeb ichish, kiyinishlardan tortib, o'ldirib qo'pishlarigacha hamma narsasi o'zgargan bo'lib, hamma ishda xo'jayinlari bo'lgan ishg'olchilarni, bo'libmi ruslarni taqlid qilishatdi. Kishini yergandirib, gap qilganda rus so'zlarini aralashtirishlaricha tehi. Vatanimning ishg'ol qilingan holiga har qatim qarg'animda dahshat bosatdi. Türkiston qachonmi o'zining naznindek jalbkor, pak beg'ubar va sop olti qaytara? Ümidsizlik yuragimni mujitdi. Kunda mashinaga to'shigan yuklar tinimni alsiratgandan sirat qalbimgimi ar kelishga boshlagan kunlarning birida aylanib yurib uni ko'rib qoldim. Tuyuqsiz kelib qolg'achqa ixtiyorsiz olib to'lab soldim. Cho'lpon bir Xitoy haydab ketib borgan arava to'xtadi. Uning tatirib ketgan chiroyiga birla qaradim va o'shimga kelib yuzimni boshqa tarafga burib oldim. Qechib ketay deb mangan edim, lekin harosi bilan yo'limni to'sib meni tutib oldi. Menga tuyg'usiz so'q nazar bilan qaradi. Mening keynimdan saraygacha kel, dedi. Qo'lim titrab, tilim kalvalashib qolgandi. Arallah, men sizni tonimayman. Men asli deyaladim. Bizniki kelisin. Baldın begimga bir xizmatkor kerak edi. O'zi hozir Urumchida emas. Cho'qim kel, dedi keskin buyruq talaffuzida. O'shimni yig'ib, nemish bo'lganini anqirib bo'lguncha yasadaq baytun ketib qoldi. Minishdan burun turalg'usining o'rnini qisqichi deb bergan edi. Qarang'u, zay basqan hujramga qaytib keldimda, namoz o'qib, yig'lashga boshladim. Ko'pincha vaqtlarda o'limning yashashdan rohatroq ekanligini his qilatdim. Chunki o'liklar hammadan bexabar edi. Yana ba'zi vaqtlarda qalbim keskin ishonchga to'latdi. Islom zafar quchadigandak, mutlaq hurriyat yetib keldigandek o'ylaydim. Tushkunlik va umid qaynimida tanirqab qolgan edim. Ya mang'adgan yo'lini, ya panohlanadigan joyini topolmay tinib qolgan bir bechora edim. Eski meynat kiyimlarim bilan bora olmaydim albatta. Ammonliq kiyimlarimni selib etib, usti beshimni beg qasrining qo'g'disiga loyiq tuzashtirdim. Gerçi u begning davri oxirlashib, butun oilasi sarson bo'lib ketgan bo'lsa-mu. Bavdongning saroyini izlab tepish tasga to'xtamadi. Saroy varang-churungdan xoli, tinch bir yerda. Qo'g'dug'uchilarimi oz edi. Hech kim yo'limni to'simadi. Ishik baqar usti beshimga qarab qo'yib, "Xonim bilan ko'rishga keldingmi?" deb so'radi. Qo'rqib turib beshimni lang'ishdim. Allohga shukr. Ismimni so'rab qolmadi. Gerçi ismimni anglasimog'o cho'ngish bo'lib ketishi natayin edi. Lekin dushman g'aljirlashsa nima ishlarni qilib o'tganligini bilgili bo'lmaydi. Ta'limga saroy odamdan xoli edi. Ah, xudo, men nima ishga keldim? Nima deyman uningga? Tungungi mashqum. Bugun bo'lsa bu saroyning xonimiga aylangan ayolning xizmatkori bo'lishini qabul qilamdiman. Uning jamiyatdagi o'rni yuksalib cho'qiyotgan. Meni bo'lsa xuddi boshqa qo'zg'olonchilarga o'xshash o'lim tumis qilib yurayotgan tursa. Lekin qattiq qiziqish meni yetlab mush yerga kelgan edi. U qizil maxmalda qoplangan divanda o'ltiratdi. Badaniga yepishib turgan qop-qora ko'yniki uni texim jazbdor qilayotgan edi. Cho'lpon bek o'zgarib ketgan edi. Qaramoqqa parishon, sulg'un, lekin mag'rur ko'rinatdi. Yoshlarcha jushqunlik, sho'xliqdan asar yo'q. Pishqon, nazin cho'kaniga aylanib qolgan edi. Uzun bo'ldi. Seni ko'rishni arzu qilib yuratdim. Uning qarab qo'ydim, ammo javob qaytarmadim. Seni urushda o'lib ketdimikin debdiman. Sukutni davom qildim. Gap qilmoqchi bo'lgan bo'lsam-mu, qila olmadim. Umidsizlik insonga hamma ishni qilg'izdi ekan Mustafa. Mening og'zimning ochilishini kutib baqdi. Foydasi yo'qligini ko'rgandan keyin o'rnidan turib davom qildi. Jang maydonida o'lib ketganlarga shunchalik hurmatim bor. Hech kim darg'a esilib yoki turmada qiynalib o'lib ketmasa deyman. Jang maydonida oxirgacha kurash qilib o'lib ketish hargizmi dushmanga tirik tutilib qolmaslik kerak ekan. Oxiri jur'atga kelib, "Amisi o'zing nemishqa tirik taslim bo'lding, Cho'lpon?" dedim. Oxir gap qildim. Achchiq kulib qo'ydi. Men qilganlarimni aql chiqarmoqchi emasman. Beg qasri dushmanning qo'liga tushganda
qasrdagi odamlarni qutqizishni o'yladim. Hamma tajovuzchi Xitoyning ko'ngilxush bo'lishini xohlamadim. Shunga birisini tanlab, shuning bilan to'y qildim. Qanday to'y qilding? Dedim hayronlik ichida. Haqlar qanday to'y qilgan bo'lsa, men shunday to'y qildim. Islomni qabul qildi va meni nikohiga oldi shu. Hasrat bilan o'xtab davom qildi. Bu shunday ajoyib oddiy, ammo echinishliq. Uning menga qiziqib qolganligini ko'rganda shartlarimni o'tirib qo'ydim. Uning islomni qabul qilishining bir ko'rinish ekanligini, nuri o'chgan chiroqdagi bir ishliqini bilaman. O'zimni va uni aldayotganligimni bilaman. Lekin sana qanday tushuntirsam bo'lar? Tayyorliksiz edim. Chilbörlar har tarafdan xiris qilib kelayotgan edi. Shundoq bir chog'da meni amriga oldi va meni qo'g'didi. Hozirgacha yaxshi ko'rdi. O'zing yaxshi ko'rmaydigan birining qo'ynida qanday yashayoliding? Dedim ajablangan holda. Masxirlik oldi mo'risini qaqib qo'ydi. Xuddi vatanim Turkistonning ishg'olchilarining tapini ostida yashayotganidekla. Xuddi sening Xitoy va ruslar ishg'ol qilib olgan Urumchida yashayotganingdekla. Ruhsiz badandek. Ruhsiz deb pichirlab qo'ydi va davom qildi. To'g'ri, qizg'inlik va muhabbatni yo'qotdik. Shunga yeb ichish, o'ynab kulishlarimizning hammasi ruhsiz. İçimizga ruh bo'linishini saqlayotgan mum haykallardek mengib yuramiz. Yog'och yoki tunugidan yasalgan, ovoz chiqara oladigan chiroyli yapon qo'nchoqlarga o'xshash. Haqiqiy hayot deydigan narsa mavjud emas. Kulkimiz, yig'imiz, hislarimiz xuddi teatr artistlariningidek. Tushundingmi Mustafa? Bu zarbi bilan chavak chalgan edi, Xo'jador darhol yetib keldi. Cho'lpon meni uningga tanishtirib. Bu qo'duvchi xodim ismi Tursun. Uni pozur kiyimlar bilan Bovdong begimning sarayiga loyiq kiyindiringlar. Endi ismim Tursun bo'ldi. Bovdongning sarayida aylanib yuratdim. Mas'alasida harakatlarim qo'llashmaydi. Sarayning xonimi Turkistonlik Nozinin mening yurish turishimdan xotirjamdek ko'rinatdi. Xizmatchilar hujrasida yillardan beri uxlay olmagan xotirjam uyquni uxlab oldim. Dümbəm texich ağrıvatqan bolsunmu, türk ammamı ağrıqlarımni xilal yeniklətgan idi. Saqal burtumni çürüb ötüb, əynəkə qarab durub qaldım. Yaşlığım qaytıb gəlgən idi. Tağlar bilan vidalaşqanımga qaramay, ko'zlarimda tağçılarga xas isyan chaqnaydi. Cho'lpanni xiyal qilishga boshladim. Uningga bo'lgan tuyg'um xuddi ayoli boshqalar tarafidan dafsanni qilingan erning tuyg'usi edi. Cho'lpan dushman tarafidan ishg'ol qilingan shaharga o'xshab qolgan edi. Ishq muhabbatdan so'z ochib, vatanning bulg'anishga ketdim. O'zimning tafakkurining texi normallik qaytmaganligiga kulgim keladi. Atsi Cho'lpan o'zining yasadaq paytiniga birga chiqishimni talab qildi. Ishg'olchilarga xos bo'lgan quyuq dal-darax, gulgiyohlar bilan qoplangan bir yerda tushdik. Hammasi Cho'lpanni taniydi. Darhol kelib qarshi elib, yo'llarni bo'shatib, paypetek bo'lib ketishdi. Peytundan tushib, baraqsan o'sgan daraxtlar, o'ppili ichilib ketgan gullarning orasidagi bir chig'ir yo'lda minishga boshladik. Men uning keynida jimjit mingatatdim. Meni g'ururini va iffatini yo'qotdi deyishdi. Dedi bir tal shoxni sundirib olib o'ynayotdi. Sulg'u yuzini petayotgan quyoshga qaratib turib, yana pichirlab davom qildi. Qubunliqlarning orasida o'zak so'zlar bek oson tarqaladi ekan. Nimishqa mening hikoyamga shuncha ahamiyat berib qiziqib ketishdigandi? Bey qasrdagi oddiy bir xizmatchi edim u. Yaqinlashib qo'limni tutdi. Sana to'y qilay desam unamaganding-ku. Bu chaqda safar vaqti edi. O'limning bo'sog'isiga kelib qolgan edik. Achchiq kulib qo'ydi. O'limning bo'sog'isi emas biz. Sen ishg'olchi hukumatning qancha kishiga o'lim jazosi berganligini bilamsan? 100 mingdan ortiq. Hayron qilib so'radim. Sen elimi qo'zg'olongni va shehidlarni o'ylamsan? O'ylasam bo'lmamdikan? Dedi zarda bilan. Sana o'xshashlarning bunday ishlarni o'ylag'dak cho'lsa bo'lmas. Sana o'xshashlar Turkistonlik musulmonmi? Yana sukut hukm surishga boshladi. So'q shamol chiqyotdi. Quyosh o'ltiray deb qolgan bo'lib, oxirgi nurlari zaminni ajoyib bir g'ariblikqa cho'mkigan edi. Yiroqdan ko'rinib turgan masjid munarlari hayvatini saqlab tik turayotgan bo'lsa-mu, qadimiy kuyga tankash qilayotgandek muңlanib qolgan edi.
Masjid gümbazlari xuddi men bir kuni hayvonot bog'chasida ko'rib qolgan toshbaqaga o'xshash uxlayotgandek edi. Zamonaviy binolar biz tarixchilik qildigan tog' bag'arlarga o'xshash qator-qator tizilishib turadi. Ammo shuncha ma'nisiz. Uni o'ldirishni o'ylagan edim. Dedi Cho'lpon bir tal qizilgulni o'zib olgach. Kimni? Bog'doni. Erim Bog'doni. Nimishqa? Shunday qilishni mening vazifamdek bilganim uchun. Lekin sendan so'rab boqay. Mening uni o'ldirganim yaxshimi yoki tarbiyalab ko'ndirganimmi? Ko'ndirganning nima foydasi? Hamma yer qushxonaga aylangan tursa, dedim o'ramni qiqib qo'yib. O'ldirishning nima foydasi emasa? Sendan mening nima qilishim kerakligini so'rayapman. Intiqom. Lekin men uni ko'ndirish orqali texnik ko'p foydaga erishdim. Xonim, dushmanning na aytgan gaplariga, na qilgan yaxshiliklarga ishongil bo'lmaydi. Hammasi yolg'on, saxta. Dedim so'qqina. Sen shunday o'ylamsan? Dedi menga dahshat bilan birni qarab o'tib. Seningcha men qiyin qistoqlardan qutulish uchun o'zimni mushundaq sabsatlar bilan aldab yuribdiman-da. Hayot qilish uchun. Beshimni langishdim. Qo'mulliqlarning sendan nafratlanishning sababimi dal mushu. Ko'zlardan yoshlar yepi uzilgan marjandek to'kilib ketdi. Yenimga kelib, meni yenik silkib turib. U ahmoqlar bilmaydi, tushunmaydi. O'z vaqtida beyning oilasini qutqizishim kerak edi. Buning uchun badal to'lanish kerak-ku. Badal. Hammamizga jon totliq, o'lishni xohlamaymiz, dedi. Yoshlari qurishqa boshlagan edi. Sen-chu, Mustafa, sen qanday o'ylaysan? Tursun, ismim Tursun. Burun qismimni unutib ketayli. Sen qanday qaraysan? Ochiqini aytsam, tog'dek azmatlar bilan bo'lishib yegan bir-birda qattiq non, sening bu saroyingda har kuni bo'g'izlangan 100 qo'chqardan yaxshi mening uchun. Yomg'ir tomchilashqa boshladi. Havo bayamqidan sovib ketgan edi. Simsim yomg'irning yenik tevishlarini anglab birdam turdik. Oyoqlarim putimni qistavotgandek. Puzur yeshil paltoyimning yoqsi kelimni bo'g'ayotgandek his qilyotdim. Bu kiyimlar garchi meni issiq tutayotgan bo'lsa-mu, siqilib, o'lib qoldigandek tuyulayotdi. Bundaq tuyg'uda bo'lmog'li uzun bo'lgan edi. Mustafa, xizmatchingiz Tursun. Nega? Azmatlar bilan bir-biridan nonni bo'lishib yegan tog'bag'irga. Bundaqli kessan bo'lmaydi. Ishlarni oqilona bir taraf qilishimiz lozim. Bog'ding safardan qaytib saroyga kelgan chaqda yoshirinib turdim. Lekin uning saroyga kirar-kirmas och ko'zlik bilan qo'riq bosgan qisiq ko'zlarini paqirtib Cho'lponni izlayotganligini ko'rdim. Uni ko'ribla quchoqlab сөйishga boshladi. Atrofida parvondek churgulaydi. Cho'lpon kulimsirab tursa-mu, ko'zlarini oyoq-buyoqqa yugurtib, mening ko'rib qolishimdan ansirayotgandek qarayotdi. Kelganimdan xush bo'ldingmi? Uningga qaramasdan javob berdi. Ben hoş buldum. Lekin istihbaratdagilar yuzlab odamlarni o'ldirib. Bu degan boshqa ish. Nima hozir bu ishlarni o'ylab yuribsan? Bu ishlar bilan mening aloqam yo'q. Bolding, sening nimishqa maydoning yo'q. Mening maydonim aniq. Maydoning nima emsa? Sen menga uval qilyapsan. Mening maydonim xizmatimni qilish. Xizmatini qilish bilan mas'uliyatni ado qilishning farqi cho'ng. Xizmatim dal mening mas'uliyatim. Men sizdan bir inson bo'lishini umid qilaman. Ko'na talash tartishimiz yana boshlandı. Haqiqiy bir inson azoblangan, zulmga uchragan mazlumlarning qayg'usini his qila olishi kerak. Bilishim lozim, dedi kuchli talaffuzda. Sen mazlum degan u kishilarni agar og'am so'zlaroq qo'yib berilgan bo'lsa, meningmi, seningmi jinimizning og'am bo'ladi. Bu muhim emas, dedi g'alati bir tamkinlik bilan. Muhim bo'lgani mas'uliyatni ado qilish. Men kim edim? Vaqirab ketdi. Men faqat bu cho'q qo'shindagi bir askar xolos. Cho'q bir boshini kichikini tishliqcha. Safardan qaytib kelgan yeringni shunday qarshi olamsan. Kal suyumligim. Xos ujurga kelib ketishdi. Bu mal'un xotin menimi, unimi tang o'ynab qoltiribdi-da. Agar uning yanında uzoqroq turib qolsam, butun o'y fikrimni zaharlab bo'g'idek. Pokliq, yanada mo'rilari quralasqan, o'r azmatlar yashaydigan tog'-bag'arlarda ekan. Mumkin bo'lsa, tezroq ketib olsam bo'g'idek deganlarni xiyol qildim. Tushlik tomoq vaqtida Pavding menga boshdan oyoq bir qarab o'tib, "Yangi xizmatchi mushushimi?" dedi. Ha. Mayt ishchan, ishiga sodiq biri. Sen nalik? Ismim Tursun, 6 oylik. Dasturxon eng esil taomlar bilan to'ldirilgan edi.
Sirtdagi bechora xalqimiz bo'lsa, daraxt yopirmoqlari bilan jon saqlayotdi. Ochliqdan supurindi non burdinlarini terishatdi. Qo'rsiq ochib ketgan bolalar ishg'olchilarning uylariga yoki yuk mashinalariga to'shilayotgan ochliq boyliqlarga opqurdek ichilgan ko'zlarini mo'ldiriltib qarashib qoladi. G'azabdan beshim piyqirab ketdi. Ustalda turgan pichoqlarga ko'zim tushdi. Dal shu chog'da Tursun, sen chiqib ketsang bo'ladi, dedi Bavding seliqqani. Oshxonaga yenib chiqdim, lekin g'azabim o'chmakda yo'q, texmi talvlashgan edim. Xuddi Gulxonning quruq o'tinni ko'ydirganidek nafrat o'ti yurakimni yalmab yo'tayotdi. Bularning din va aqidalarimizga qilgan razilliklari meni har qanday talvlikda yanmaydigan qilib atgan edi. Bu shaxsiy o'chmanlik emas, Allohning intiqomi edi. Dushmanlarimdan birining uyida yashayotdim. U mening dushmanimla emas, yana ko'ni mashqimni tortib olgan raqibim edi. Bu yerda biror yil turib qoladigan bo'lsam, ruhsiz qo'nchoqqa, cho'lponga o'xshash dushmanning o'yinchig'iga aylanib ketishim mumkin. Tinch hayotga, esil yemekliklar, pozul kiyim-kechaklar, 9 tal bundoq xotirjam go'zal hayotga beqinib qilish insondagi isyonkor ruhni, kurash, jihad ruhini o'ltirib o'tadi. Yana bir masala, cho'lponning ko'zida g'alita, keskin intilishlar chaqnaydigan bo'lib qoldi. Uning bu beqishlaridan xijil bo'lib, ko'pincha vaqtlarda uningdan o'zimni qochirib yuradigan bo'ldim. Tunlarni bo'lsa, uni xiyol qilish va kullash bilan o'tkazib o'tdim. Bu uy ozdirg'uchi, gunohkor, la'nati shaytonlarning uyi edi. Tunigun bu uyda tons kechilik o'tkazildi. Cho'lpon albatta kechilikning chaqmagan yoldizi edi. Hammaylan ko'zini uningda uzalmaydi. Xitoy, Rus ofitserlarning hammasi uning bilan tons o'ynash arzusida edi. Eri g'arq masbog'ich ishdi, ammo saharga yaqin uni jiddiy bir ish bilan chaqirishdi. Qalin paltosini kiyib, alang-salang minib chiqib ketdi. Mush yer kelguncha ishlar odatdagi normal yo'sinda edi. Hujramda o'ltiratdim. Cho'lpon kirib keldi. Kecha uxlamaganlikdan chehri texim sulg'un edi. Kiribli meni quchoqlab oldi. Lavlarini uzatayotganligini ko'rib, "Xonim, nashliq tayyorlamsam bo'lmaydi", dedim. Nasibim yo'q. Hammasini xonim emas. Saroyning hamma yerda ko'z quloqlar bor. Men chidayolmadim. Bu nima deganing? Tushunmadingmi? Men xiyonatga o'ch. Mendek bir xoinning yana bir qatim xiyonat qilishi qanchalik ishdi? Men degan Allohni tunuydigan musulmon odam yeridan intiqom olmoqchi bo'layotgandigando yoki men ich og'irtib shafqatni izhor qilayotgandigando yoki bo'lmasa ko'ni muhabbat qaytadan yolg'onjaganmidi? Daqiq ichida kallamda nurg'un savollar paydo bo'ldi. Yalvurganda qo'limni tutib oldi. Men o'zimning bardoshlik berolmay qolishimdan ansirab, uning qarashlaridan va tutishlaridan o'zimni qochirib turatdim. Tog' bag'ridagi erlar azob uqubat ochliq ichida ingrayotgandi, dedi hayajonlanib. Ular degan haqiqiy erkaklar. Ularmi o'zlarining hayotini yashayotidi? Alloh ruxsat qilgan doirada. Echirqagan chilbördek ko'zlaridan o't chachirtib tahdid aralash mundoq dedi. Senden intiqom oladiganligimni bilsin. Mushumi sening muhabbating? Ha. Senmi mening intiqomdan qo'rqib qolmaydiganligimni bilasan. Bularning qo'rqinchli qop-qorong'u zindonlarga tashlanganingda, beshingda qamchilar o'ynashga boshlaganda, mening yenimdagi minutlarimning qadriga yetishga boshlaysan. Men o'zimni o'limga atab qo'ygan, dedim chunqur ishonch bilan. Sen o't bilan o'ynashyapsan. Sen mening haqiqiy erim. Lekin sen iymon keltirgan birining nikohida, garchi ko'rinishli iymon aytib qo'ygan biri bo'lsa-mu, u yana sening halol ering. Ems bu yerga nima deb kelding? Bu savol bek tuyuqsiz kelib qoldi. To'g'ri. Nima deb keldim? Men butun hayotim bo'yicha bu tajovuzchi ablahlardan intiqom olishni o'ylab yashab kelgan edim. Lekin qani intiqom? Yurakim dupildab ketdi. O'zimdanmi yoshirishga tirishayotgan bir ish bor edi. Cho'lponni yaxshi ko'ratdim. Bu saroyga kelish taklifini qabul qilishimmi shu sababdan edi. Meni tashlab chiqib ketdi. U kun kechgacha uni ko'rmadim. Ishlar nemishqa buncha yomonlashib ketdi? Vatanimizga nemishqa yatlar hokim bo'lib oldi? Burun Qashqardagi bir masjidning xotibi menga mundoq degan edi.
Hey balam, hey balam. İslam izzettir. Onu çın tutgan aziz bulur. Taşlap qo'ygan xar bulur. Vatanimiz g'aflat uyqusiga g'arq bo'ldi. Rahat perestlik, o'rinliq, beg'amlik, tartibsizlik avj oldi. Shuning bilan kishilar dindan asta-asta yiroqlashishga boshladi. Boylar haddilardan oshdi. Namratlar ularga bo'yin egishdi. Hikmet farasat ko'tarildi. Günah ma'siyatlar har tarafga yeyildi. Ey jinim balam, mana bularning hammasi zavolliqqa yuz tutishning muqaddimasi bo'lib qoldi. Mashriqdimi dushman, mag'ribdimi dushman. Ular qurol yaroq, fan texnika va odam kuchlariga tayanib kuchayotidi. Biz bo'lsak o'tmishdagi sha'ni shavkatlarimizga yo'linib, uni so'zlab og'zimizni tatliq qilib g'aflatda qoldik. Shalliq tariximiz bizning faxrimiz. Lekin birdan-bir yo'linchikimiz bo'lib qolsa bo'lmaydi. Ey jinim balam, musulmonlar izlayotidi. Turkiyaga qarasa, bu yerda urush va zulmat Turkiyani nihoyat holsizlantirdi. Arab qarindoshlarimiz bo'lsa, dushman otlari ostida yanjilayotidi. Kafir bedbaxtlar bir millat bo'lib uyushdi. Musulmonlar bo'lsa, baxtsizlik, bilarmanligimiz sababidan parchalanib ketdik. Mushu ahvollardan biz nimaning zafarga, nimaning zavolliqqa, halokatga yo'l ochadiganligini ko'rib olaymiz balam. Bu so'zlar esimdan chiqmaydi. Xo'janiyaz hoji va Sharifxon To'ra doim takrorlaydigan boshqa so'zlarmi bor. Ular bizni rag'batlantirib turadi. Ajal yetib kelganda ular boshlarini tik tutib, mardonilarcha yuzlangan edi. Mening bu saroyga kelishim shaytonning o'yinlaridan biri edi. Ketishim kerak, darhol ketishim kerak. Lekin avval biror ish qilay. Bu yerda zoya qilayotgan vaqtimning haqqi uchun biror ish qilay. Buningdan keyin tog'dek azmatlarning yoniga ketay. Anglasam, Qaysar o'g'lonlarimizdan Osmon Batur azmatlarni yig'ib qo'zg'olonga tayyorlanibdi. Men bu yerda nima ish qilib yurayman? Yer yo'q vaqtida cho'lpon menamga va yurkimga o'rnab ketgan o'y xiyollarimni o'chirishga urinib boqqan bo'lsa-mu, men qarshilik ko'rsatdim. Lekin cho'lponning jazbdorligi kishini o'ziga tortib turardi. Uningga qarshilik qilish oson ish emas edi. Bavdingni olqinida xoligancha o'ynatqanidanla uning qanchalik yomon ayol ekanligi chiqib turardi. Bavding 2 kundan keyin harg'in, qapoqlardan muz yog'dirgan holda qaytib keldi. Cho'lponga bundaq deganligini anglab qoldim. Biz xatar ichida qoldik. Qanday xatar? Osmon va qo'zg'olonchilar yeni partiyalik urush qo'zg'adi. Sen nimadan qo'rqsan? Ular bizni yengalaydi deb o'ylamsan? Sanoat markaziga hujum qilyotdi. Saqchilarni o'ltiryotdi. Oshkor jang bo'lgan bo'lsa, ularni yengalaydik, lekin Cho'lponning ko'zlari xushalliqdan parlab ketgan bo'lsa-mu, ustalik bilan yoshirib qoldi. Bavding tamoq vaqtidami, ichib o'ltirgandimi, bu g'amdan qutulolmadi. Xiyolga cho'kib o'ltiratdi. Kechqurun u ikkisining billa bog'chaga sayliga chiqib ketganligini uqdim. Ularning sirtda bo'lgan vaqti nihoyat uzun so'zildi. Tang kechida etilgan nechpay o'q ovozidan keyinla cho'lpon noli faryod ichida qaytib keldi. Hammaylan o'pir-to'pir bo'lib ketdi. Saroyning ichi Xitoy ofitserlar, Rus mutaxassislar, istixborot xalchilari bilan qaynab ketdi. Nima ish bo'lib ketdi? U kecha Bavdonga o'q tekkan bo'lib, saroyga ko'tirib elib kelishgan edi. Cho'lpon uning yanida chachlarini yulib, faryod ko'tarib o'tadi. Men qotilni ko'rdim. O'q chiqarib oliblar, etiga minib qochdi. Daryo tarafga qarab qochdi. 10 ming odamning ichida bo'lsa-mu, uni to'niyalayman. To'xtamay g'azi ichib yig'laydi. Xitoylar va ruslarning ko'zlaridan g'azab chaqnaydi. Ko'z yoshlariga bo'g'ilib yig'layotgan tul xonimdan har xil savollarni so'rayotdi. Bir tarafdan uni tinchlantirishga tirishadi. Cho'lpon ularni intiqom olishga kuch ko'rsatyapti. Erimning qotilini teppiringlar deb faryod uratdi. Urumchidagi gumonliqlarning hammasini tutishga buyurdi. Istixborot boshlig'i
Bu bugün yüz bergen 3-cü vaqa. Osmanlı adamları partizanlık hareketlerini küçeytti. Qattiq qo'lluq, texmi bak qattiq qo'lluqdan başqa önümlü çare yok. Hareketlerde şüpheyi görüngen hamma Türkistonlikni öldüreli desem unaşmadı. Bundaq desang Türkistonlikning hammasi gumonliq, hammani o'ltiramdiq deb. Men xoinlarni farqlantirishni yaxshi bilaman. Bu vaqalarning intiqomini olmay qo'ymayman. Darhol Urumchida harbiy holat e'lon qilayli, dedi. Cho'lpon motam ichida g'arg'in, parishon holda ozib o'ltiradi. Qizqarliq yeri Bovdongning og'inlari Cho'lponga tasalli berish uchun kelib ketib turadi-yu, ko'zlarida bir umid, bir shodlik parlab turadi. Ko'pinchisi Bovdongning qini tex qurmay turib, Cho'lponga tamada bo'lib o'tadi. U oxir bir haftagacha xonasidan chiqmay, hech kimni kirgizmay qaraliq tutishni qaror qildi. Urumchida so'z-so'zaklar ko'payishga boshladi. Hamma yoqni vahima qoplab ketdi. Chet ellik ofitserlar qo'rqishga boshladi. Shirdak, yo'lbosdak yo'rkirganlar amdi toshqandek tugilishga boshladi. Bu saroydan ketishga tayyor bo'lib turganda, bundoq ish chiqib, safarim kechikib ketdi. Saqlashga majbur bo'ldim. Bir kuni kechda Cho'lpon kirib keldi. Uni ko'ribla chachrab turib ketdim. "Xonim," dedim kekeshlab. "Qotilning kimligini bilamsan?" dedi ko'zlarimga tikilib turib. "Kim ekan?" "Men." "Senmi?" "Ha-a." dedi kulib ketib. "Nima ish qilishimni bilgan bormi?" G'azab bilan so'zlayotdi. Gaplarga hayronlik ichida quloq soldim. Bilib o'tmaslik uchun so'z qistirmay jim turib angladim. Mujohidlardan 10 kishini tuzoqqa tushirgan bir harakatga boshchilik qildi. Bir necha rus bilan birga. Buni o'zi e'tirof qildi. Buyruqqa qarshi chiqa olmaydiganligini aytib, o'zini oqlayotdi. Uning oldida menga ta'minot yetkazish xizmatidan istifa berishga va'da bergan edi. U kecha ko'zimga uyqu kelmadi. Tex men bilan birga bo'lmoqchi bo'ldi. Hech qanday alayda hissiyot yo'q. Pushayman degan u asla hech ish qilmagandek kulib yurishlarcha tex. Ko'z oldimga keltirib baxtim. Mustafa, u 10 mujohidning ishida sen bo'lib qolgan bo'lsang, qanday bo'lib ketadi? Uningga, "Bording, bu g'alabani toza bir ish tabriklayli" dedim. Bek xushal bo'ldi. G'alabalik tamomlagan harakatining jarayonini, qo'zg'olonchilarga qarshi qanday tayyorlik qilganligini og'iz-og'izga tegmay so'zlaydi. Osman Botir ularga xeyli obdan vahima paydo qilgan edi. Ondan bag'chiga chiqdik. Sepilning ichida tamni bo'ylab meng'otdik. Uning tapanchisini oldim. Keynidan otmadim. Yüzüge qarab turib tang oldim tapanchini. "Hozir sana hukm e'lon qilaman Bording. Sen bir xoin. Xiyonatning jazosi o'limdir." Qaqoqlab kulib ketdi. Meni chaqchaq qilyotidi deb o'ylab qoldi. Unga qattiq baqirdim. "Qimirlama. Eng cho'ng gunohing yolg'on gap qilganliging. Musulmon bo'ldim deb yolg'on aytding. Bir rakat namoz o'qimading. Urushdan nafratlaman deb yolg'on aytding. Amaliyotda sen hayvondan battar nimasan? Meni xuddi ishiltib ko'nib qolib tashvidishga ko'zing qiymagan bir piyolaning o'rnida ko'rdim. To'xta, qimirlama." Uning yuzlari tatirib ketdi. Tizilib o'ltirib qoldi. Ko'zlarida yoshlar lig'irlashqa boshladi. Tasavvur qilib baqa Bordingning yig'ilganini. Uning yig'isidan shunchalik huzurlandimki, "Seni vatanimizga kelishga qiziqtirgan nima? Javob ber." Ko'zlarini yumib yalvarishga boshladi. "Men seni yaxshi ko'raman Cho'lpon. Hech kimni seni so'ygandek so'yib boqmadim. Sharifim bilan qasam qilay. Endi hargiz bunday ish qilmayman. Meni armiyadan qo'g'laymiz desam qilmayman. Sen mening borlig'im." "Menmi seni yaxshi ko'raman? Seni o'ltiribsam, nurg'un meynatchilik va gunohlardan xalos bo'lasan. Al. Ana, al. 5 shahidimiz uchun 5 pay o'q." Cho'lponning ko'zlaridan yoshlar quyilishga boshladi. Bu ishlarni anglasa, qumulliqlar haqimda nima der? Sirtqa chiqib ketib, qo'lida qadah ko'tarib qaytib kirdi. "Ayibga buyurma. U mal'un meni ichki o'gitib etibdi. Biz to'y qilaylik qadrlikim. Lekin bu to'yni qanday qilamiz?" Qo'lidagi qadahni cho'rib o'tib, qaqahlab kulgunicha so'zini davomlashtirdi. "Bog'donning yaqin do'stlaridan biri menga to'y qilishni imo qilyotdi. Bu ofitserlarning yuraklari tashmikina?" Qo'rqinchli kunlar yana boshlandi. Urumchidagi istixborot boshlig'i begunoh kishilarni tutishga boshladi. Kunda bir 2 kishi qotil degan gumon bilan darg'aysilatdi. Gohida Cho'lponning oldiga ba'zi qo'zg'olonchilarni yoki gumondorlarni eklishatdi. Lekin u ularning qotil ekanligini inkor qiladi. Tutib qamashlar ko'paydi. Harbiy holat Urumchida emas, cho'ngroq shaharlarning hammasida yurgizildi. Qo'zg'olonchilarning faoliyatlari kuchayotdi. Bir oqshimi Cho'lponning qishig'i berib uningga: "Qarliq tutish muddating to'shdi.
bir tanskichilik uyushtirib, cho'ng amaldorlarning hammini chaqirgan. Shuning bilan o'tgan ishlarning pardasi yepilib, Baodong vaqasi oyoqlashgan bo'ladi. Seni almoqchi bo'lgan u Xitoy bilan choy ichkininglarni e'lon qilsangmikin deyman, dedim. Men seni deb o'ldirdim Baodongni, dedi achchiqlanib. Meni chin qalbingda yaxshi ko'rsang, bu tanskichiligini o'rlashtirishing kerak. Nimishqa? Belikidan tutib o'zimga qattiq tortdim. Uni bag'rimga bosib turib, mujohidlar uchun intiqom olishimiz kerak, qadrlikim. Qanday qilib? Menda xeli ko'p portlatqich bor. Qo'zg'olonchilar avatib berdi. Tanskichiligi tugar chaqda bu saroyning kulini ko'kka so'raymiz. Beshini langishdi. Bizchu ularni g'arq masalatda naqsha aytib usul o'ynayotgan yerda tashlab chiqib ketamiz. Biz yiroqlashgandan keyin partaydi. Nega boramiz? Taqqa, Osmon Batur va boshqa azmatlar bayaga. Uning yuzi xushalliqdan nurlanib ketdi. Hayajonlanib, yuz ko'zimga so'yishga boshladi. Qira oshpazni hozirdan burun yiroq yerga yo'l o'tishimiz kerak, dedim men pichirlab. Mo'ng'ul arifkashkimi biror bahona topishimiz lozim. Heliqi ikki kichik bola xizmatkarni bog'dagi sen Baodong bilan ish-pesh tortishib yurgan xasujroq olib bersak bo'ladi. 4 ko'z bilan kutgan kecha keldi. Atrof qozonni dumkamtirib qo'yganda qop-qorong'u edi. İkimiz bir arg'umoqqa minib, qattiq sovuq havoni yerib, shamoldek ilgirlab ketdik. Xeyli uzun mangandan keyin kaynimizdan qilgan ovoz bilan tang uzoqdan saroyning o't dengiziga aylangan holatini ko'rdik. Taraf-tarafdan dod-faryod, chirqirashlar anglanadi. Birer soat shundoq tez suratda mangandan keyin tog' etkiga kelib qolgan edik. Tog'lar har zamon hur insonlarning, azamatlarning makoni bo'lib keldi, dedim uni otdan tushirgach. Cho'lpon sovuqdan titrab ketgan bo'lsa-mu, mening qanchalik xushal bo'lganligimni bir bilsam, dedi. Sana qiliroq kiyim topmasak bo'lmadi, dedim kulib ketib. Cho'lpon tuyuqsiz. Bu jasur ishni nima deb dal mush vaqtda qilmoqchi bo'lding? deb so'rab qoldi. Men otni bexatarroq tarafga yetlagach javob berdim. Bu mening birinchi qatimliq ishim emas. Urumchida turish jarayonida buningga o'xshagan bir necha ishni qildim. Osmon Baturning buyrug'i bo'yicha harakat qilgan edim. Hayron qilib, ko'zlari chekchiyib ketdi. O'ltirib aram olish uchun zo'ngzayg'ach, mundoq deb davom qildim. Agar Baodong masalasini o'z qo'ling bilan hal qilmagan bo'lsang, bugungi hodisada oqibating ashu kuyib kuli ko'k so'rilganlar bilan o'xshash bo'ladi. Nima? Meni o'ltiramdi? deb vaqirab ketdi. Chilli bilan Rizvangulning vaqasi esimga kelib, men uning dadisi, dedim. Cho'lpon nim demoqchi bo'lganimni uqolmadi. Ondan tog' qo'zg'olonchilarining qo'mondoni Osmon Baturni izlab chiqqan safarimizni davom qildik. Tog' yo'llarini aylanib yurib charchagan asablarim xilil aram topib qoldi. Tog' dalalarda kezib yurib, osmon gumbuziga texim yaqin bo'lgan edim. Zihnim suzilib, ro'shanlashgan edi. Odamni sangitadigan salqin tog' havosini sumirgancha, siqilgan yurkim azodlashib qolgandek bo'lib, o'zimni qushdek yengil his qilishga boshladim. Cho'lpon bilan bir otni navbatlashib minib, toki men oldida, u orqamda mingashgan holatda safarimiz davom qilyotdi. Kuchli quyosh nuri uning ap-oq yuzlarini ko'ydirgan bo'lib, bug'doy o'nglashib ketgan edi. Mana endi bek qasrdagi asli holatiga qaytgan edi. Xushal, baxtli ko'rinadi. Lekin boshdagi kunlarda bir oz qiynaldi. Chunki ko'nib qolgan issiq Osmonli hammami yo'q edi bu yerda. Ufangliklarning yo'qligidan ancha-muncha qaqshapmi qo'yatdi. Balki uni eng parishon qilgani yuqori tabiiy kishilarning oyoqi uzilmas iltifotlarining yo'qligi edi. Tog'dagi insonlar tabiiy fitratlarda yashaydi. Ayollarmi navbat kelganda erlar bilan tang hamma ishni qiladi. Uning atrofidagi muhit haqiqatan bakli o'zgargan. Yangicha bir dunyoga kelib qolgan edi. Yuqorida zikr qilingan shuncha qiyinchiliklarga qarshi u yangiliklarga o'zini ko'ndirishga tirishadi. Xushalliqni yoshirmaydi. Turib heliq hikoyasini, Baodongni qandoq ujuqtirganligini, Baodongning yalvirib yilinishlarini so'zlab bermaydi. Ishqilib qilgan ishidan faxrlanganligi aniq edi. Uzun so'zilgan mushaqqatli safardan keyin Oltay tog'iga yetib keldik. Bu yer Xitoylar va ruslarning beshini qaydirib o'tgan va ruslarni do'rab kommunistlashgan ba'zi xoinlar bilan tutishayotgan Osmon Baturning qarorgohi edi. Osmon Batur beqishlari keskin, shap burut, quyuq soqolliq, burni bir oz cho'ng, bastlik,
va ig'ir-besiq kishi bo'lib, ko'p o'ylanib, oz gap qiladi. U va atrofidagi qo'llag'uvchilar bilan tanishdim. Hammasila tog'ning so'ngakka o'tadigan sovuqidan qo'g'inish uchun qalin kiyimlarni kiyib edi. Bu erkeklar yillardan beri buran chapqunlarga, dushmanning hiyli nayranglariga, hatto o'lim xavfiga mislsiz jasorat bilan ko'krak kergan botir azimatlar edi. Ularning Allohu akbar sadolari tog'larni larzaga solatdi. Tog' qo'zg'olonchilarining bir necha markazi bor bo'lib, men bu markazlar orasida aylanib yurib, xalq orasida ko'rgan ang'olganlarimni, dushmanning xalqimizni yo'qotishga qo'llanayotgan vahshiyliklarning tafsilotlarini qo'zg'olonchilarga yetkazdim. Ba'zida jiddiy harakatlarga qatnashatdim. Razvedka vazifalarini o'taydim. Oxirgi nishonim Osmon Boturga yaqin bo'lish edi. Chunki aslida men tava bo'lgan va birga jang qilgan sabdoshlarimmo shu yerda bo'lib, u yerda xizmatda bo'lsam, Mansur Durg'i bilanmi uchrasha oldim. Oxiri etimizmi o'lib qoldi. Tog'dagi kichik, aholisi shalong bir qishloqqa kelib tushgan qildik. Havomi xeli yumshab, illib qolgan edi. Bu yizida bir necha kecha turib qoldik. Bu safar qachongacha? deb so'radi Cho'lpon. Doim safar ustida bo'lamiz. Oldimizmi, keynimizmi safar? Bek charchatdi meni. Urush degan mushundoq, chartsang amal yo'q. Men uni demadim. Nimin deding amsa? Nikoyimizni qilishning payti kelmadimi? Sen doim fursatlarni chong tutmaysan. Bek qasrdagi oxirgi ko'rishishimiz esondidu. Shu chog'da unugan bo'lsang kashki. Uning qo'llarini siyliqqina tutdim. Olqinimni yuziga yoqib turdi. Mushu holatda xeli uzoq turdik. Lig'irlab turgan ko'zlarini menga tikib, "Qachongacha mushtoy yurimiz?" dedi yumshoqqina. "Musulmon bariya bo'lgandan keyin mollam bordi aqchan", dedim. Men chiqib surishtirib baqay. To'xta Cho'lpon, menga qo'y o ishni. O'zimni cheksiz baxt ichida his qilyapman. Biz bek tavakkul qilyapmiz. Nimish qundoq deysan Mustafa? O'zimizning balaliq bo'lib, ularni cho'ng qilib baxtli qilgudek uzun yashay olishimizga ko'zing yetandi. U tarafini Allohga qo'y. To'yimiz nihoyat oddiy sodda bo'ldi. Qishloq ahli qatnashdi. Kichik qizlari usul o'ynab, qo'yishlar o'lan aytib, dumbur chiritib degandek qizitib berdi. Yedik, ichdik. 10 kungacha vaqtni unutgan holda hayotning fayzini surdik. Ondan Cho'lpon yenida qolgan bütün zibzinatlarni sotdi. Uning puliga 2 at elib yo'limizga davom qildik. Jinim, uyimizni ashiyarga azmatlarning yeniga borgan tutamiz. Ular ballari, ayollari va erlari bor bir bütün jamiyat. Ularning bütün mashg'uliyati jihad. Jihad hurlik demakdir, erkinlik demakdir. Bu jang Alloh rizosi uchun farz. O'z vatanimizning xo'jasiga aylangan chog'imizda texmi go'zal va ko'rkam hayotga o'lishimiz. Cho'lpon bulutlar bilan qoplangan ufqqa qarab kulimsirab turib, "Seningcha hozirgi minutlarimizda go'zal hayot bormi?" dedi. "Bor jinim, bor. Tinchlik yetib kelgan, islom diyori musulmonlarning qo'liga qaytgan, dushman oldigayni qaramay qochganda. Ana shu chog'da biz hayotning fayzini sura olamiz. Haqiqiy baxtning ta'min tetiy olamiz. Biz yuksak qoyalar uchun yashashimiz lozim. İkkimizning orasidagi muhabbatdanmi ulug'vor va yuksak bo'lgan ma'nolar uchun. Shu chog'da butun Turkistonda abadiy sevgining kuylari yangraydi. Sen, men va sabdoshlarimiz shu muqaddas kuyning go'zalligining va abadiyligining siri bo'lib qolamiz. Mana shu chog'da yer yuzida turib jannatda yashagandek bo'lamiz." Bu asnoda 2. Dunyo urushi shiddat bilan davom qilyotdi. Bir tarafda Nas Germanlar, yana bir tarafda Sovetlar, Amerika va Angliya ittifoqlash armiyasi. Hitlerning German armiyasiga qo'mondonlik qilib, har tarafda g'alaba qilishi butun dunyoni sarosimaga solgan. Dunyo nizomi ostin ustun bo'layotgan bir payt edi. Biz tog'da Germanlarning Rossiyaning g'arbiy zminlarini ishg'ol qilib qistab kelganligi, ruslarning tez suratda chekinayotganligi haqidagi xabarlarni anglab turardik. Bir qatimliq cho'ng yig'ilishda Osmon Botur mundaq so'zladi: "Bu kunlar biz uchun nihoyat halqiliq, hayotnomidlik muhim kunlar. Vatanimizning kelajagi bir necha avloddan keyin qanday holda bo'lishi bizning bugun nimalarni qilishimizga bog'liq. Bizlarning bu tuproqlardagi kurashlarimizning tarixi uzun.
Ahli Salib Hristiyanlarının kuch ko'rtishi bilan Char Rossiyaning zamonimizga ko'z tikishi, Xitoylarning ulug' vatanimizga, bu qahramonlar diyori islom tuprog'i bo'lib kelgan aziz diyorimizga ishtay saqlab timsiqlashlari boshlangan yillardimi, shundaqla shuhratparast hokimbeklarning g'ofil va ittifoqsizligidan foydalanib, go'zal yurtimizga dushmanlar maynat oyoqlarini besib, parcha-parcha bo'lib talab ishg'ol qilishgan necha 10 yilning yaqimi bizning kurashlarimiz to'xtovsiz davom qilyotdi. Qarindoshlarim, tog'lachilar, mening o'tmishdan chiqib gap ochqim yo'q. Men faqat shuni ta'kidlamoqchi. Vatan tuproqlarining erkini hech kim bizga elib bermaydi. Mustaqillik qo'rg'ini faqat va faqat bizning yolg'iz o'zimizning mo'yinlarimiz ustida yuksaladi. Ruslar bizga yordam qilamiz deb yolg'on aytdi. Xitoylarmi avtonomiya, erkinlik shiorlari bilan xalqimizni g'aflatga qoldirib oldi. Stalin va o'tmishdagi charlarning bari yolg'onchi. Mana ko'ryapsizlar. Xalqimizni qilich va miltiqlar bilan bosh egdiryapti. 10 ming, 100 minglab dar maydoniga, turmalarga so'rab ilib ketyapti. Butun Turkiston oilalari qamg'oqdek to'zib ketdi. Bizning erkinlik jangchilari bo'lmish qo'mondonlarimiz ularning qo'liga tushib qolganda urush asarlariga qilinish kerak bo'lgan aqlli muomalani ko'rmadi. Ularni vahshiylarcha o'ldirganni oz deb xalqning nazaridagi shon sharpini, nam obro'yini yer bilan yakson qildi. Halbuki ular aziz vatanimizning faxrli o'g'lonlari edi. Ular endi shahar yezdilardagi yangi naslni bulg'ab, ozg'in bir avlod yetishtirishga tirishayotdi. Bu qilmishlarini oqartish, taraqqiyot degandek shiorlar bilan pardozlamoqda. Ruslarning butun dunyodagi izlagan xalqlarning erkinligi uchun Hitler Germaniyasi qarshi urush qilishi nima degan kulkilik-a? Halbuki xalqlarning erkinligini yulib ilayotgani dal o'zi tursa, Xitoylarmi Yaponiyaga qarshi dal shunday shior ostida urushmoqda. Bir-birlari bilan usishgan buqidek telkishyotdi. Eng ichinishli bo'lgani Kavkaz va boshqa G'arbiy Turkiston jumhuriyatlaridan kelgan musulmonlar chavandozlardan tashkillangan bir cho'ng qo'shin ruslarning germanlarga qarshi urushiga yordamda bo'lyotdi. Qahramon qarindoshlarim, biz vatanimizning mustaqilligi uchun urush qilyapmiz. Dushmanga qarshi g'azab nafratimiz aniq. Mayli u dushman qanday suratda oldimiz chiqsin, muqaddas dinimiz islomni, parlaq madaniyat meroslarimizni qo'g'dash bizning burchimiz. Hozir ruslarning obro'yi bir tiyim bo'lyotdi. Sharq tarafdagi frontda mag'lubiyatga uchrag'achqa germanlar Moskvaga kiray deb qoldi. Xitoylarning Yaponiyaga qarshi holati undan battar. Biz hozir menayotgan bu yo'l Alloh rizosi uchun jihad qilish yo'lidir. Biz butun kuchimiz bilan dushmanni terpiran qilish uchun otlanishimiz lozim. Hurriyatimiz o'z qo'limizga o'tganda ondan hammadan do'stona muomalada bo'lsaqmi kechikmaymiz. Vatan tuproqlariga yotlarni oyog'ini bosqizmaymiz. Bizning boshqalarning yer zaminida ko'zimiz yo'q. Mol boyliqlar ko'milib yotgan bu munbat zaminimiz o'zimizdan bo'lish kerak. Alloh bizni o'z erkimiz bilan yaratdi-ku. Mustaqil vatani bo'lish bizga yarashmasmi acaba? Ruslar bizning partizanlarcha zarbalarimizdan g'alsirgan edi. Shunga g'aljallashib begunoh xalqdan texmo qattiq intiqom olyapti. Shunlashqa hozir bizning oldimizda umumiyuzlik cho'ng jangga atlanmoqdan boshqa tanlash yo'q. Jangchilarning takbir sadolaridan tog'lar larzik keldi. Bir necha kundan keyin top-top bo'lib yo'lga chiqdik. Ruslar vahimaga tushib chekinishga boshladi. Bizning Urumchiga yetib kelishimizga bir qancha kilometrlik qolgan edi. Bu chaqda Sovetlar asosiy kuchini Stalingraddagi German qo'shiniga qarshi turish uchun yo'tkab ketgan bo'lib, xalqimiz Sharqiy Turkistondagi qoldiq rus kuchlariga qaqshatqich zarbalar yog'dirish natijasida ularmi G'arbiy Turkistonga qadar chekinishga majbur bo'ldi. Ruslarning chekinishi nurg'un sirlarni yo'riqlikka chiqardi. Ruslar tashlab ketgan arxivlardan ma'lum bo'lishicha, yiltizining qurib yo'qolgan oilalarning addi-hisobi yo'q bo'lib, Rus o'lim lagerlariga qamalganlarning soni 300 mingdan ortiq edi. Ruslar tarmar bo'lgandan keyin u o'lim lagerlaridan qochib qutulganlar o'zlari uchirgan vahshiy qiyin-qistoqlarni so'zlab berdi. Ular suratlab bergan manzarni tasavvur qilishmi odamning tinini shirkindirib o'tdi. Şehit bo'lganlarning oilalari ularning meyitlariga erisha olmabdi. Chunki ruslar odamning aqli yetmaydigan usullar bilan bu jasadlarni yo'q qilishar ekan. Zaharlik gazga to'lib ketgan bir azgalda tasodiban 2 jasad uchrab qoldi. Keyin bu jasadlarning Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining raisi Xo'janiyoz Hoji va qo'mondonlardan Qozoq general Sharifxon To'rining ekanligini bildik. Ruslarning odam qiynash markazi bo'lgan istixborot idorasi, ya'ni JX organining binosi bir qitimliq qattiq yomg'irda o'rilib tushgan bo'lib, binoning xarobasi ostidan 3000 kishining jasad iskeletlari topildi.
Asli bu binoning osti vatan yigitlarini qamaydigan turum ekan. Bu bek maxfiy turum bo'lg'achqa, bino o'yilib tushganda ularni qutqizgan odam bo'lmaganlikdan shu yerda qapsilib qilib o'lib ketishgan ekan. Turkiston xalqi har tarafdan kelib bu mislsiz dahshatga shohid bo'ldi. Cho'lponning ko'zlaridan yoshlar to'xtamaydi. Ular qandoq ichinishsiz qoldi o'lib ketgan-a? Mustafa, men o'ylashdim qo'rqyapman. Bu bek ichinishli oqibat emasmi? Qop-qorong'u zindon, hech kimdan javob kelmagan yolvurishlar, ochliq, suvsizlik, badanlarini tilib turgan qamchilar. Ularning orasidan xotin bolalarni xiyol qilayotganlar, suygan qizni aslayotganlar bor bo'lg'iydi. Dunyoda mushundaq ig'ir zulm bo'lamdi. O'g'rislarga Allohning la'nati bo'lsin. Ular bizni nima qilsin deydi? Agar Stalin ularning e'tiqod qilganidek haqiqiy jannatdan xush xabar berguchi bo'lsa, mushundaq vahshiyliklarni qilarmidi? Bundaq inson qalbidan chiqqan kishilardan qandoqmi yaxshilik o'tkil bo'ladi? Qara, quchoqlashib qaytib qolgan jasadlarga bir-birini chin quchoqlagan holda jon uzibdi. Tugilib o'ltirib qolganlarga qara. Qattiq to'nlab ketgan bo'lsa kerak. Ularning mushundaq qiyin ahvollarda Allohga yelinib madad tilaganligi ishinaman. Bular vatanimizning tog' daryolarida erkin qiyg'itib yurgan vatan avlodlari emasmidi? Mushundaq ichinishsiz qolib o'lib ketsa qandoq bo'ladi? Peskashlarga Allohning la'nati bo'lsin. Men uning qo'lini tutib turib, inson o'lib ketgandan keyin hech narsani tuymaydi. O'zingni bundoq azoblama, dedim uni tinchlantirish uchun. Biz azoblanmay kim azoblansin? Azoblanishimiz lozim. Shundoq bo'lganda qalbimizda butun zolimlarga qarshi o'chmas nafrat shakllanadi. Qadrlikim, biz hamma yerda qo'llab yo'qotyapmiz o ablahlarni. Cho'lpon yeshini surtib o'tib. Mustafa, men sizlar bilan safarni davom qila olmaydigan bo'ldim, dedi. Nimishqa? Bo'yimda qolganda qiladi. Yomg'ir va oftobning dastidan pari-pari bo'lib ketgan iskeletlardan burilib, cho'lponning tatirib ketgan chiroyiga qaradim-da, uning qulqiga pichillab. Emisa, agar Alloh bizga bir o'g'il ato qilib qolsa, ismini Xo'janiyaz qo'yayli, dedim. Cho'lpon mayuskin kulimsirab qo'ydi. Uni biz turayotgan uyga olib qo'ydim. Men kelaryapti yo'lga chiqaman. Safarimiz Eli va Oltay tarafga. Vatanimizning tabiiy boyliqlari mo'l bo'lgan bu ikki yurtni ruslarning qo'lidan qaytarib olishimiz lozim. Qonliq jang davom qilyotdi. Ruslar har tarafga fitrashga boshladi. Bir qatim xili ko'p komandirlar yig'ilgan bir uchrashishda Osmon Batur bizdan Shinsayning nima ishlarni qilayotganidan xabaringiz bormi? deb so'radi. Hammaylar uning og'ziga qarab, nima deydi ekan deb kutib turishdik. Osmon Batur tamkinlik bilan Ruslarni tutqun turibdi, dedi. Qandoqsiga? Hammamizning ayronlikdan og'zimiz ichilib qoldi. Siyosiy manfaat o'yini. Lekin ular do'st edi-ku. Shinsayni o'z vaqtida ruslar yo'lab turg'izgan emasmidi? Shundoq, ruslar uningdan foydalanish, uning qo'li bilan vatanimizni olqonlarga kirgizib olish uchun uni yo'lab qo'rchoq rais qilib tiklagan edi. Shinsay endi Gomindanning kattibishi Jiang Jieshi bilan aloqa o'rnatib, uning quchqiga o'zini yetibdi. Shinsayning ruslardan bezdor bo'lgani sir bo'lmasa-mu, ko'pincha rus mutaxassis va maslahatchilar germanlar bilan bo'lgan jang sababli Turkistondan ketgandan keyinla ularning bo'yin turqidan to'liq qutulgan edi. Qolib qolganlarimi Osmon Baturning azmatlari boshlagan partizanlarcha jangdan qochib qo'ya qolgandan keyin Shinsay fursatni g'animat bilib, bu yerda yashayotgan rus millatidan bo'lgan har kimni tutishga boshlab, Jiang Jieshidan bizga qarshi yordam talab qilib elchivatgan edi. Shinsay maydoni yo'q bir edi. Kimda foyda bo'lsa, shuning taqsisini ko'taradi. Ruslarni mag'lub qildik deb tursak, endi Xitoydan keladigan tajovuzchi qo'shinga qarshi jangga tayyorlik qilishimiz lozim bo'lib o'tadi. Qo'mondonlarimiz ammo uqtirish chiqarib, qurol tutolig'idek hamma kishining Xitoy o'g'ri chashqonlarini vatanimizning qo'g'lash jangiga qatnashishga safarbar qildi. Ondan Osmon Batur Shinsayga ultimatum avatib, uningga vatanimizdan chiqib ketishga muhlat belgilab berdi va bu muddat ichida chiqib ketmasa, oqibatining halokat bo'lganligini uqtirdi. Shinsay puti ko'ygan tug'idek bir joyda tura olmayli qolgan edi.
Qo'shunimiz uni muhosiraga elib olgan bo'lib, o'z qarindishi Shing Shichini bosh qilib Jiang Jiexiga avatgan o'makdan texicha xabar kelmagan edi. Turkiston xalqi o'z shon sharafini asliga keltirib, ar nomusini qo'g'daydigan bu jangga jinini tikib atlangan bo'lib, Allohu akbar sadolari ufuqlarni larzaga solatdi. Mana 3-chi qatim uchrashib qoldik, Mustafa Hazrat. Burilib qaradim. Oldimda oxiratlik do'stim Mansur Durg'u turibdi. Ah, qadrlik do'stim Mansur, ajab o'zgarib ketibsan. Sochlaring qirov tushibdi, yuzlaringga qo'riqlar iz tashlabdi. Uning sol bilkining midirlamaganligini, miltiqini o'ng qo'li bilan ko'tarib olganligini ko'rdim. Sig'inish bilan ching quchoqladim. Ondan azroq dojib, uningga qaytadan sepsilishga boshladim. Ikki mangzi xilil yadagan, sochlari tushib, shalanglashib ketgan bo'lsa-mu, oq aralashgan soqollari kajlarcha o'sib turgan edi. Ko'zlarida liqqa demayslik. Qandaroq turding, Mansur? O'rislarni yangdiq. Kulib ketdim. Bu hammamizga ayon bir haqiqat edi. Demak, ochiq gap qilmayotdi. Tog'liq ayolim shahid ketdi. O'rislar bir ziyofatda uni xuddi bir qo'yni bo'g'izgandek bo'g'izib o'tdi. Xuddi go'shxo'r hayvonlardek oralarida bo'lishilishdi uni. Ayolim ichinish nolib faryod qilib, ularning qo'llaridan qutulish uchun yulqinatdi. Yiritquch hayvonlar janada biladi marhamat qilishni. Lekin o'rislar bilmaydi ekan. Mening turmidan qochqinim har tarafga yeyildi. Koshki qochmagan bo'lsam, istixborot binosi ostidan chiqqan shu shahidlardan biri bo'lib qolgan bo'lsam, esit, nemish qadamsan? Meni tutish buyrug'i chiqarib tutalmagandan keyin ayol qariyash demay butun oilamni qo'lga oldi. Hozir nima demsan? Men afsuski ular ketib qoldi. Ko'zlarida yosh lig'irlab davom qildi. Hech kimga zulm qilmaydigan zotning yoniga ketdi. Yeshini surtib turib yana. Meni hozir u ketib qolganlardan baxtli deb o'ylamsan? dedi. Uning qo'lini tutdim va "Mayli do'stim, cho'lpansini saqlayotgan" dedim. Unutib qilishga boshlagan ko'ni hikoyani eslagandek bo'lib, men qarab turib qoldi. Cho'lpan dedingmi? Ha, ayolim. Ayolim, mumkin emas. Sen biletding-ku. Kulib ketdim va men bilan birga bir necha favqulodda harakatlarga qatnashdi, dedim. Yenimizda yardar bir muxbir o'tirgan ekan. Men burilib qarab, "Siz Mustafa Murat Hazrat bo'lamsiz?" deb so'radi. "Ha." Muxbir xushal kulib ketib, "Sizlar ikkinglar haqida Urumchi, Altay, Kashgar, Qomul hamma yerda varoqchilar tarqalib yuradi. Nima mazmunda? Siz va cho'lpanni tirik yoki o'lik tutganlarga ko'p miqdorda oltin beramiz degan uqtirishlarchi. Demak, Mustafa Hazrat sizgansizda, sizning hikoyangiz jazman bak yaxshi gazet xabari bo'ladi." Qaqahlab kulib ketib, muxbirga mo'ran ishorat qildim. "Birinchi darajalik sharaf ordeni." "Shundoq, birodar. Osmon Baturdin." "U oltinlar Shangshi ajoyib jahonda bu." To'lin oy sutdek nurini atrofga sahiylarcha sepib turgan oydin kecha. Mansur Durg'u bilan o'ltiratdik. U past ovozda so'zlashga boshladi. "Bag o'lib ketdi, o'ltirildi deb o'ylayman. To'rlar, baglari hammasi yo'q qilindi yoki eng past holga tushirib qo'yildi. Oilasi, xotin bolalari taraf-tarafga chechilib ketdi. Dunyo oyig'i uzilmas voqealar bilan davolg'ib turadi ekan. Bizning peshonimizga umr bo'yi jangchi bo'lish bitilgan o'xshaydi." "Mansur, Alloh yo'lida jang qilishdimi sharafli ish bormi deysa adosh?" "Bilaman, lekin ba'zida nafsim g'olib kelib qoladi. Go'zal kunlarni, g'uborsiz bolaliqimni, oilamni, yap-yeshil yayloqlarni, quyosh parlab chiqqan saharlarni, baxtga to'lgan dunyoni eslab qolaman. Nemishqa bularning hammasi yo'q bo'ldi? Saodat daryosiga cho'milish uchun cho'qim mushaqqat cho'lini kesib o'tish kerakmi? Mana bizmi zafar qozonyapmiz. Lekin baxt saodat nada? Ba'zida qalbimni mushundoq o'ylar qoplab oladi. Ma'zur ko'rgin. Lekin odam bolasi bo'lgandan keyin mushundoq his qilib qolgan chog'larimi bo'ladi ekan. Ayolim nemishqa o'ldi? Yashangan dadamning gunohi nima edi? Onamning, singlimning, urug' tuqqanlarimning ko'zlaridan yoshlar qurib ketdi-ku. Ko'rganlarni menga so'zlab berishlaricha, oilamdagilar bir necha oyatni pichirlab degudek o'qiy olibdi. Dadam bo'lsa jaranglik qilib oyatul kursini o'qigan ekan, u jallodlar kulib ketishibdi. Nimaga kulishdi ular Mustafa? Cho'lpan bilan ko'rishkim kelyotdi. Uningdan bir so'rab boqay. Bu vahshiy hayvonlar bilan qandoq yashapti? Qandoq birga o'ltirib qopib, yeb ichib yuribdi? Ular insonmikan? Mansur Durg'uning
o'zining va oilasining boshiga kelgan musibatlar yuzasidan bakli tugishib ketganligini his qildim. Pat-pat esik kelib qolgan qayg'uliq damlari uni motamdor holatiga qaytarib qo'yatdi-da, aqlidan adashgandek bo'lib qoladi. Mo'risini do'stlari tutib turib, "Allohga ishonamsan?" dedim. Albatta, dedi va ko'zlaridan yoshlar taramlab qo'yilishga boshladi. ularga biror musibat kelgan chaqda ular biz albatta Allohning igdorchiligidamiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz deydi. Tugashtiradigan bo'ldi meni bu umidsizlik. Mushtini tugib, tishlarini g'uchirlatib so'zlayotgan Shingsay g'azab bilan so'zini davomlashtirdi. Turkistonning hokimiyatini tutib turish uchun yo ruslarga, yo Mingoga tayanishga majbur qoldim. O'zim yolg'iz g'alaba qozonolmadim. Bu nimani ko'rsatdi? Ömür bo'yi Sovetga yoki Mingoga biqinib o'taman degan gap. Shunga ko'nglim zodi xotirjam emas. Xushal bo'lishim texmo mumkin emas. Qo'mondonlardan biri. Nemishqa Turkiston xalqiga do'stlarcha muomala qilishni o'ylashib ko'rmaymiz. Bu mumkin emas, dedi zardi bilan. G'oliblar bilan mag'lublar do'st bo'la olmaydi. Har qitim qo'zg'alon bo'lganda qonliq bostirdim. Boshqa yo'l yo'q edi. İş o'qimasligimdan emas, men buningdan boshqa unumli usul kor qilmaydiganligini bilgach shunday qildim. Qarag'ina, o'ruslarning yordami uzilibla atrofimizdagi tog'lardan ustimizga o'qlar yig'ib Agar Jangjashi va'da qilgan yordamini avatmasa, Urumchi qo'ldan ketadi. Biz hammamiz mushu yerda. O'zimiz qurib chiqqan Turkistondagi eng cho'ng odam xushxonasida bo'g'izlanamiz. Shingsay ujursoq aram olish uchun kirib ketdi. Ochiqi texi besiqmagan edi. O'zi yolg'iz o'ltirib, xayolga petib ketdi. Qanchalik o'ltirganini bilmadi. Beshini ko'targan chaqda oldida bir shisha bilan ikki qadahni tutib, o'yir turgan qizni ko'rib, cho'chib ketdi. Sen qachondan beri turyapsan bu yerda? Yarım saatcha bo'ldi, dedi. Voy tova, nima ish chiqarmading? Bu yerda qarab turishingdan bezor bo'ldim. Bu qiz Shing bilan birga yashashga majbur bo'lib qolganlarning biri edi. Shundaq qilgandila o'zi va oilasini o'limdan qutqiza oladi. U bu yerga kelgan tunji qiz emas. Lekin bu qizning bu yerda turayotganiga bir necha oy bo'lgan bo'lsa-mu, Shing texi uningdan zerikib qolgan edi. Qiz bek kam so'z bo'lib, so'ralgan savolga javob bergandan boshqa hech qanday gap qilmaydi. Ayol kishilar ko'pincha kot-kot keladi. Lekin bu qiz savollarga eng oz kalimalar bilan javob bergandan boshqa vaqtda og'zini pichoq ochmaydi. Bu yerdan ketadigan bo'lib qolsak, men bilan ketamsan yoki qilib qolamsan? deb so'radi Shing. Men siz nima desangiz shuni qilaman, xo'jam. Bechora qiz Shingning nima demoqchi bo'lganini tushunmagandek qiladi. Ya'ni agar Turkistonliklar bizni mag'lub qilib qolsa, gap tugmay turibla saddalarcha javob berdi. U chaqda siz o'zingizni qutqizsiz, xo'jam. Mendek bir ayol bilan nima ko'ringiz? Nemishqa? Yo'lingizda taxi nurg'un ayollar uchraydi-ku sizga. Men kim edim? Mush yerda qoladi ekansan-da, dedi beshinchi chayqab qo'yib. Shundoq, dedi qiz tamkinlik bilan. Oilam kelib meni ilib ketguncha mush yerda qolaman. Shing qizning qo'lidagi shisha bilan qadahni bir uribli pari-pari qilib o'tdi. Hammang mening yerimda qalbsiz yashaysan, deb vaqirib ketdi. Gapingizni tushunolmadim, xo'jam. Mening vazifamda biror qusur bo'ldimi? Vazifangning gapini qilmadim, ahmoq. Nimaning gapini qildingiz hamsa? Sevgining, muhabbatning. Qiz inkassiz qarab turdi. Bir og'izmi gap qilmadi. Shing yana xayolga cho'kishga boshladi. Bu hayotning hamma tarafi qo'rqinch bilan qo'rshalgandek. Kishilarning har bir harakati qo'rqinidan yoki biror manfaat uchun bo'layotgandek. Jang maydonidagi Xitoy askarlari hayot xatar ostida qolganda darhol tez cho'kib yig'lab yolvorishib, Turkistonliklardan shafqat tilishidi. Hatto ba'zilar jinini saqlab qolish uchun dushman Turkistonliklarning dini bo'lgan islomga kirishga rozi bo'lishidi. Ruslarning yordamchi qo'shinni foyda manfaatni shart qilib avatadi. Ya hokimiyatga qo'l tiqadi, ya bo'lmasa xom ashyoga erishmoqchi bo'ladi. Va ya bo'lmasa kommunist yo'ldoshlarni yetishtirmoqchi bo'ladi. Stalin bilan ko'rishgan chaqda o'zimni sodiq kommunist qilib ko'rsatmagan bo'lsam, menga hargizmi yordam qilmaydi. U qizga yana qaradi va "Yo'qol, jahannamga bor!" deb vaqirdi. Qasrdan chiqib ketamdim. Jahannamni bilmamsa? Jahannam
Inoq o'rnini bilmayman, lekin so'rab topsam bo'ladi. Mazaq qilib, qaqahlab kuldi va Chiqqahu ahmaq deb vaqirdi. Qiz chiqib ketish uchun o'rnidan qo'zg'alib bo'lib, yana Shingning yana qaytib kelib, Esimga keldi hocam. Jahannam bu yerda emas, oxiratda. Eski kishilar, kofirlar va Allohning dushmanlarining biror joyi. Shing o'rindiqqa o'zini tashlab o'ltirgach, qizga erensizlik bilan qarab qo'yib, "Shu yerga bor" dedi. Lekin men daha o'lmagan tursam. Shing stay jimib ketdi. Ko'zi uyqu ilinib qolgan edi. Pushuldaşlardan uning ikki kech uxlamaganligi chiqib turadi. Qiz midirlamay o'yri turdi. Bir azadın keyin Shing cho'chib uyg'onib, yenida tikilib turgan qizga qarab, "Sen nalikiding?" deb so'radi. Eng şimal tarafdan keldim. Sibiriyaga yaqin yerdim. Esingizda yo'qmi janoblari? Bir qatam ziyoratga borgan vaqtingizda sizga qadah va meva sungan edim. Meni yoqtirib qoldingiz. Hikoyani davomini bilasiz. Siz bu yerdan ketib qolsangiz, men o'sha yurtimga qaytib ota-onamni izlayman. Qiz jilvigar, sadda bir qiz edi. Shing uni tartib quchqida o'ltirg'izdi. Uning sekilak sochlarini tuzashtirib, inchki burnini, to'lg'an lavlarini, cho'ng-cho'ng ko'z chanoqlarini silab qo'ydi. Ondan shirin tushdaq qizni suyishga boshladi. Birdamdan keyin "Doban hozir hech ishga yaramas bo'ldi. Huquqim va nopozim qo'ldan ketgandan keyin yoshlik va havoyi havasimmi ketdi. Ismini unutib ketibdiman. Faqat yangi kelgan chog'dagi yosh aralash kulimsirishing xira-shira yodimda. Urush, oyga chiqmagan urush" dedi. Eshik chekildi. Qiz o'rnidan turib, o'zini tuzashtirib chiqib ketdi. Qo'mondalardan biri kirib keldi. Doban janoblari, yordam kelmadi. Turkistonlik musulmonlar Urumchini qo'rshovga oldi. Shahar sirtida qonliq jang davom qilyotdi. Ozroqmi ilgillash yo'q. Texmi ko'p odam evatinglar? Chekinishni o'ylamadingizmi? Chekinish demsan? Nonqapi, chekinsang nima ish bo'ladiganligini bilamsan yo'q? Nima ishlar bo'lar? Musulmonlar bizni har tarafdan qo'g'lab tutadi. Ustimizga har tarafdan yupurilib kelishdi. Urushda tamoman mag'lub bo'lamiz. Hammamiz o'limiz. Urumchi bizning oxirgi qo'rg'inimiz. Muhasiriga xeyli uzungacha bardosh qilib bera olamiz. O'lgucha yoki yordam kelgucha bardosh qilib bermakdan boshqa yo'limiz yo'q. Chiq, bu gaplarni qo'mondonlarga aytko'z. Qo'mondon o'z-o'ziga so'zlagandek qo'ding'ishidi. Osmon Botir avatgan ultimatumda ketishni xohlasak jinimizni omon qolganligini deb ekan-ku. Men jangchining va'dasiga ishonmayman, dedi Shingsay kulib ketib. Ular yolg'on so'zlamaydi-ku. Shing qaqahlab kulib ketdi. Biz ularni ming qatam ahmoq qildik. Lekin ular Shing gapini bo'libla. Yo'qol. Oxirgi chidanglar. Chekinishkimi? Teslim bo'lishkim bo'lmaydi, dedi. Qo'mondan chiqib ketib, Shingsay yana ichi siqilgan, vasvasi qaplagan holda yolg'iz qoldi. Bir qo'mondonning mag'lubiyatiga yaqinlashgan bo'lsa, taslim bo'lmasdan o'zini o'ldirib olish kerak. Buning eng to'g'ri usuli o'zini jangga o'tirishga etishdir. Men shuni o'ylayapman. Inimni poytaxt Chongqingga avatdim. Quruq qo'l kama saraldi. Xitoy bilan Yapon o'rtasida shiddatli jang bo'layotgani, Yaponlarning Xitoylarni toza tariyada qislayotgani rost. Lekin jang va yuanjang Sharqiy Turkistonning qo'limizdan chiqib ketishiga qarab turmaydi. Chunki bu deganlik bu yerlarga o'rislar ega bo'lib oladi degan gap. Yordam cho'qim keladi. Shing xayollarga petib o'tirganida kamso'z qiz yana kirib keldi. Uningga tamoq va bir shish aroq ko'tarib kelgan edi. Tamoqni Shingning oldiga qo'ygandan keyin, "Efendim, men ketaymikin deyman." "Nimishqa?" dedi Shing qizga qahri bilan qarab. "Bu yerda bek qo'rqib ketib borman. Urush yaqinlab qoldi." "O'limdan qo'rqamsan?" dedi qaqahlab kulib ketib. "Ha. O'lishing yoki hayot qilishingning nima qiymati bor sening? O'lgim yo'q. Mening yenimda bo'lishing yetarli emasmi sana?" Janoblari degan do'ban. Men bo'lsam odatdagi bir xizmatkor xolos. Shing qizga g'azab bilan qaradi. Uni yoqtirib qolgan edi. Uning kamso'zligi, sadda va ma'sum chiroyi uning huzur berdi. Nurg'un ayollar bilan birga bo'lib boqdi. Hammasidan zerikkan edi. O'qigan bilimlik ayollarni, artistlarni sinab boqdi. Kommunist yo'ldoshlardan sinab boqdi. Lekin ko'pinchisi Stalinning jasusi chiqdi. Xitoydan eqib kelib, bu yangi zamonga yerlashgan Xitoy qizlarini sinab boqdi. Ulardanmi qattiq zerikdi.
Bu kalva qizni nimishqa buncha yoqtirib qolganini o'zimi bilmaydi. Yurak deganning u bilmaydigan biror qonuni bo'lsa kerak. Shing g'azbini aram besib olib, qizga yana qaradi. Hayotda nima keliging bor? Yayloqdagi oilamning yanib qo'ysam, ondan. Men bilan qilishni xohlamamsan? Dedi gapini bo'libla. Seni oltin kumush, nozu ne'matga ko'mib etaman. Seni himoya qila olayman. Qiz öksüp yig'lashga boshladi. Shing uningga qarab g'azab bilan vaqirdi. Qamchi bilan badaningni tutma qilib etaman. Bu yerga kelgandila biletdim uni. Dedi ko'z yoshlarini surtgach. Bütün ailangni törmege tashlayman. Shu yerda chirib o'ladi. Qiz tizilib bukilib qoldi. Ko'z yoshlari saldek eqishga boshladi. Rahim qiling do'ban janoblari, rahim qiling. Men tuv qildim, oilamga rahim qiling. Deb yalvorishga boshladi. Yo'qol. Bechora qiz shivirg'anda ushuk tekkan kichikkina quchqoch kabi dir-dir titrangunicha chiqib ketdi. Jang Jeshi oxir yordam evatdi. Eng yangi qurollar bilan jabdungan 6 diviziya askar kelyotdi. Bularni yaponlar bilan bo'layotgan qonliq urushning ichidan ajirtib atayin evatgan edi. Bu vaqtda Jang Jeshi inglizlarning ishtinining puchqiga chaplashib, ulardan Yaponiyaga qarshi Birmada urush maydoni hozirlashini tilab yalvorotdi. Shundoq qilganda uzluksiz g'alaba qilib, tez surat ilgarilayotgan yapon askarlarining chami ostida mijilib ketib borgan yuzini qutqizib olaydi. Bu 6 diviziya askar Turkistonning chegaralariga yaqin kelganda Turkistonlik chegara qo'g'ilg'ich qismlar tarafidan to'sib qilindi. Ular o'zlaricha Turkistonlik chegara qo'mondonini ko'ldirlatmoqchi bo'lishdi. Aralardan bir qo'mondon chiqib Turkistonlik qo'mondonga: "Biz faqatla u ruslarning yalaqini yalab kommunistlashib ketgan Shinshiseyning adibini berib qo'yish uchun keldik. Vataninglarni kommunistlardan yirg'dab berishdan boshqa g'arazimiz yo'q", dedi. Avval o'zinglarning vatanini qutqizinglar kommunistlardan, dedi Turkistonlik qo'mondon mansitmaslik bilan. "Ikkisi bir ish. Biz degan sizlarning do'stinglar. Obdan bilval qo'mondon, bizning o'z vatanimizni kommunistlardanmi, sizlardek xoin dushmanlardanmi irg'dash qurbimiz yetadi. Yordamga ehtiyojimiz yo'q. Biz shuni nihoyat yaxshi bilamiz. Biz degan islomga ching esilgan xalq. Buning o'zi kommunizm va boshqa har qanday botil ideyalarga qarshi nihoyat yaxshi qalqon. Sizlarning yordamni qabul qilmay kajlik qilishinglar dushmanga obdan fursat qilib berilgan bo'ldi", dedi Xitoy qo'mondon. Sizlarmi o'xshashli dushman? Shinshisey sizlarni sirib to'qay qilib etamikin? U ablah hozir qochadigan tushk topolmay Urumchida muhosir ichida qoldi. Bo'ptimsa, kaga yerimizga ketayli. Bu xatarlik dushmanni yo'qotish ishini yolg'iz o'zinglarga qo'ydik. Bir qancha kun o'tmayla dushmanning hilasi o'ttirib chiqdi. Xitoy yordamchi qo'shini chegara qo'g'ilchi birliklarimizga hujum qildi. Ularning soni Xitoy askarlariga solishtirganda xilali oz bo'lib, jasurlarcha ilishgan bo'lsa-mu, bu kuch solishtirmasi g'oyat zo'r bo'lgan jangda mag'lub bo'ldi va Xitoylar chegarani bosib kirdi. Xitoylar xalq bilan tutishdi. Nurg'un askardan ayrilib qolishgan bo'lsa-mu, Urumchiga yaqinlab qoldi. Bu chaqda Urumchi Osman Baturning qo'shini tarafidan muhosir qilinib, Shinshisey uchun qochqili bo'lmaydigan turmaga aylangan edi. Yordamchi kuchlarning kelganligini anglagan Shinshisey ruslardan butunlay yuz o'rib, Jang Jeshiga bo'ysunganligini e'lon qildi. Bu e'londan keyin yangi kelgan Xitoylar qurt qo'ng'izdek hamma tarafda yamrab, Osman Baturning qo'shiniga yupurilib kelishdi. "Azimatlar, men texi umidni o'zmidim", dedi Osman Batur. Vabodagi yonib kelayotgan buncha ko'p Xitoyning orasidan biz nagim chiqib ketalaydik, general? Tog'larning mehr shafqatli qo'yniga. Qandaqsiga? U yerda qaytadan boshlaymiz, Mustafa. General, nima demoqchi ekanligingni bilaman. Urumchining atrofidagi jangni davom qilishni, shahid bo'lib ketguncha bardoshlik berishni umid qilasan. Bu nihoyatda ulug'vor ish. Lekin uningdimi ulug'vor bo'lgani hayot qilib, fursat tepib, islom diyorini kofirlardan tozalash, mujohidlarga uqtirish qil. Taqqa qarab yo'lga chiqamiz. Yardallarimizni, shehidlarimizni va ular bilan birga qayg'umizni ko'tarib, taqqa qarab yo'lga chiqdik. Tushkunlashmagan edik. Aksicha xushal edik. Chunki dushmanni yengolmagan bo'lsak-mu, xili ko'p talafotga uchratdik. Nurg'un odamini yo'qotdik. Xili ko'p chiqimdor qildik. Bizning shavkatimiz bo'lsa, sunug'ini yo'q. G'ayratimizmi suslab qolgani yo'q.
Tağlar səvirlik və subatlıq əzəmətlərinin yüzlərindən balqıgan nur bilən yanı tağını kütüb aldı. Quram taşlar üstüdə namaz səpləri tüzüldü. Təkbir sadaları cılğılarını qapladı. Manevrlar yanı başdan başlandı. Külkülük bir xəbər yetib gəldi. Cangjeşi özü yardım qılıb qutquzğan Şin Şisayni vəzifədən elib taşlab, Şərqi Türkistandakı rəislikə Wu Zhongxin ismlik başqa bir Xitayını təyinləbdimiş. Bu xəbərini alğan Osman Batur külümsürəb durub, sahib bo'lmagan narsasini loyiq bo'lmagan birlarga tartoq armag'an qilishib ketgani vatanimiz xuddi ularning dadasidan qolgan itizlikdek dedi. Yangi kelgan bu Wu familiyalik qattiq qo'l, rahimsiz biri edi. Yangi o'ltirgan bu mansab taxtini mustahkamlash uchun qo'lidan kelgan har qanday vahshiylikni qilish bilan ishini boshladi. Bu qattiq qo'l siyosatlarining tunji qadamini Turkistondagi o'qimishli kishilarni yo'qotish bilan boshladi. Yozuvchi, shoir, ulama, hatto burun qo'liga qurol ilib boqmaganlarmi omon qolmadi. Dahshatlik dar maydonlari hozirlandi. Bu vaqtdagi qo'rqinchli xabarlar vatanimizning har tarafiga yayildi. Tog'ning havosini parishonlik qoplab ketdi. Mansur Durg'a xalqning ruhini o'ltirmoqchi bu zolimlar, dedi. Kallı soçuq kishilarni xuddi qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlayotidi, dedim mayslangan holda. To'g'ri deysan. Din va esil fikr millatning vijdonidir. Bu abdahlar mushunda qilib daraxtni yiltizdan quritmoqchi. Mansur Durg'a ko'z yoshlarini tuta olmay yana. Men taniydigan bir shoir bor edi. Inqilob haqida, kelgusiga umidvor qarash haqida she'r yozgan, dedi. Menmo bir olimni taniydim. Tuman ishida yo'lini topolmay qolgan yoshlarga islomni o'zgacha ta'sirli usulda tushuntirib, aql ko'zlarini ochgan edi. Maktablarda o'qiyotgan kichik bolalarni namoyishlarda zafar marishlarini to'lg'anligi uchun dar maydoniga so'rab opirishdi. Quchqitki bu o'qining yig'isining chiroyli gaplari bilan to'xtashga tirishayotgan cho'lpon kirib keldi va u ziyolilarning u yerda nima ishi bor? Qo'liga qurol ilib tog'larga chiqib mustaqillik jangiga o'zini atay olmagan ziyolining o'qigining nima foydasi? Haqiqiy ziyoli emas ular, dedi. Men afsuslangan holda. O ziyolilar, ulamolar o'zirlik hisoblanadi. Xalqimizning ularning vaz-nasihatlariga ehtiyoji bor. Ular tog'i toshlar orasida qurol ko'tarib jang qilganlar bilan o'xshash vazifani ado qiladi. Hatto ularning jang maydoni texim xatarlik. Ko'rmadingmi azizim? Shunglashqa Xitoy dushmanlar eng avval shularni yo'qotishga atlandi. Chunki ular bu kishilarning o'zlariga xatar olib kelganligini biladi, dedim. Partizanlik urushlari yana boshlandi. Xitoylarmi jangning tex oyoqlashmaganligini tushunishga boshladi. Her fursatda tog'dagi azamatlar shaharlarga kirib, askarlarni yo'qotib, selib olgan binolarni portlatib, ularga ziyon selib turadi. Ular o'zlaricha muqimlikni saqladik deb xamchu so'qib qolganliklarini anqarishga majbur bo'ldi. Xitoylarning vaqtliq zafari azob uqubat, badal to'lash va alamga aylanayotdi. Dal mush vaqtda ili tarafdagi xalqmi ixlosman bir islom olimi bo'lgan Alixon To'ra boshchiligida inqilob qo'zg'ab, Xitoylar bilan qattiq elishlar natijasida ili rayonining hokimiyatini qo'lga olib, mustaqillik e'lon qildi. 1944-yil noyabrda Alixon To'ra Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining raisligiga saylandi. General Osman Batur odamlar bilan birlikda uningga bay'at qildi. Osman Baturdek muhim qo'mondonning tajribalari natijasida Oltoy va Cho'chak istilodan qutuldirildi. Xitoy dushmanlar ig'ir talafotga uchirtildi. Rais Alixon To'ra buyruq tushirib Osman Baturni Oltoy viloyatining valiyligiga tayinladi. Alixon To'ra bu zafarga o'zi yolg'iz erishmagan edi. Sharqiy Turkistonni Xitoylardan tozalash sharti bilan ruslarning ko'p miqdorda qurol-yarog' yordamiga erishgan edi. Bu Xitoylarni tozalash uncha osonga to'xtamadi. Taslim bo'lishmay jahillarcha tirkishdi. Turkiston islom qo'shiniga jangchilar to'xtamay qitilib turdi. Xalq jabr-jafo va parishonligining kaynidan ruhlanib, qaytadan umidga to'ldi. Lekin Mansur Durg'a zafar qozlayotimiz, lekin men yanada ansirayotman, dedi. Ansirashga hojat yo'q. Muvaffaqiyatning bileklarimizning kuchidan kelganligini bilib oldik, dedim javoban. Mansur masxarlik kulib, qurol bo'lmasa bileklarimizning qanchalik kuchi bo'lsin, dedi. Mansurning ruslar Alixon To'raga ta'minlab bergan qurol-yaroqlarni ko'z tutayotganligini tushundim. U ruslarning niyatidan gumonlanadi. Bo'libmi, ruslar germanlarning ustidan g'alaba qilgan mushundaq paytda bizning kichik vatanimizning o'yinchiq aylanib qolishidan ansiraydi. Kuchliklar tepishib o'ynaydigan futbol to'piga aylanib qolishidan qo'rqatdi. Dunyo o'zgaryapti, Mansur. Dunyo urushlari insonlarga unutilg'usiz saboqlarni ato qildi. G'oliblarni texmi g'adaytib,
kibr ato qilganda tayinliq, dedi mo'risini qisib qo'yib. Mustamlikchilik boshqa bir narsaga aylanadi. Nima demaksan Mustafa? Mustamlikaning o'rnini do'stlik egallaydi. Bizga yordam berganlar bilan do'st bo'lishning nima yomoni bor? Mansur kichik balam qarab mundoq dedi. Bilamsan, men mushu balamga qarasam yurkim o'rtanadi. Nimishqa? Sen xatar va mag'lubiyatlarni bizningla tartib tugitib bo'la oladiganligimizni o'ylamsan, o'g'ling davriga kelganda ahvol cho'qim texmi eg'ir bo'ladi. Cho'lpan bolasini mehr bilan chin quchoqlab suyib turib, Balam to'g'risida undaq gaplarni qilmang, dedi. Kulib ketdim. Mansurmi kulib ketib, so'zini davomlashtirdi. Mag'lub bo'layotgan Xitoylar sulh talab qilishdi. Biz rad qildik. Anlamadingmi? dedi Mansur men tarafga sal yaqinlashib. Rossiya rais jumhurini bu sulhni qabul qilishga zo'rlab o'tibdi. Qandoq sulh ekan u? dedim men zardi bilan. Mansur bilmadim degandek mo'risini qisib qo'ydi va bizning yer mustaqilligimiz, ya'ni muxtoriyat, avtonomiya, Xitoylarning chekinishi, ularning o'rniga bizning olmishimiz, dedi. Unda bo's bo'ldi ekan-ku. Lekin men bizning vatanimizning tamoman mustaqil bo'lishini umid qilaman. Ammo ruslarning g'arzi xalqning orzusini besib shuvatidi. Biz Xitoyning shartsiz taslim bo'lishini, butunlay mag'lub bo'lishini orzu qilamiz. Biroq ruslarning g'arzi boshqa. Sen bilasan nima ekanligini. Balani bezlab o'tirgan cho'lpan gap qo'shdi. Biz zar bo'lgan tinchlik yetib keldi. Shaharlarimizga, uylarimizga qaytib keldik va biroz rohat topdik. Menimcha kelgusi texmi parlaq bo'ladi. Mansur bosh barmoqni chiqarib ishorat qilib qo'yib, ayollar doim ishning yaxshi tarafini o'ylaysizlar, dedi. Ondan quloqimga yaqin kelib, mundoq deb pichirladi. Osmon Batur ruslarning taklifini rad qilyapti. Lekin mustaqilligimiz rasmiyat uchunla bo'lgan, yeri mustaqillik bo'lib qolgan chiroy. Xitoylar chiqib ketsili bo'ldi, boshqasi muhim emas, dedim men. Mansur yana mo'risini qisib qo'ydi va kim biladi, dedi. Saylam o'tkazilib, kelajakdagi yo'nalish haqida qaror beriladigan muhim paytlar yetib kelish oldida shahar-shaharlarda parakatlanishlar ko'rilishga boshladi. Siyosiy yo'llar va mutafakkirlar orasida negizlik bo'linishlar bosh ko'tarishga boshladi. Lekin Rus tarafdorlari o'tishga moyil bo'lib, ichki jihatdan belgilik yo'nalishlarga, tilga ilingan suhbat sulhlarga qaratib, yetlab ketib baratdi. Bu kishilar deb ruslarni maqtaydi. Sharqiy Turkistonga qilgan qurol-yarog' yordamini ko'ptirib, madhiyalashadi. Aslida xalqning qalbi birli narsaga, vatanimizning ozodligiga, islomning qo'rg'ini oldiga qaytish ustida birlashgan edi. Lekin suhbatlar natijasida berilgan qaror mundoq bo'ldi. Xitoyning G'arbiy Shimol rayonining qo'mondoni Jang Jijong Sharqiy Turkistonning raisligiga tayinlandi. Uningga 3 yordamchi tayinlangan bo'lib, ular Ahmadjon Qasimi, Burhan Shahidi, Leo Mungchan qatorliqlar edi. Bu to'rtaylanning vazifasi kelishimda ma'qullangani bo'yicha saylam elib berish edi. Kishilar bu yordamchilik saylangan 3 kishining ruslarning xolis yordamchilar ekanligi, vijdonlarini shaytonga sotgan qizil pochoq kommunistlar ekanligi haqida kusuldishatdi. Lekin maqsadlik elib berilgan tashviqotlar ularni bu shubhalardan yiroq qilishga tirishadi. Ularni vatanning ozodligi uchun zo'r tuhfalarni qo'shgan milliy qahramonlar qilib ko'rsatdi. Xalq inqilobining go'zal bir shaklda g'alaba qilishiga yordamda bo'lgan Sovet qurol-yarog'lariga ega bo'lishda hal qiluvchi rol o'ynaganlarni ta'kidlashni unutmaydi. Shundoq bo'lsa-mu, vatan xalqi saylamga tayyorlik qilyotdi. Chunki xalqning qarori yanada bek muhim edi. Necha yillardan beri dushmanga o'zini qalqon qilgan vatanning mustaqillik uchun tinim topmay kurash qilgan azmatlarni ahmoq qilaman deyish oson ish emas-da. Dal mush vaqtda ruslarning Ili, Altay, Cho'chakdan iborat 3 viloyatni qo'lga kirgizish uchun harakat qilayotganligi xabar keldi. Rais Alixon To'ra umum muxtarchi e'lon qilib, mundoq dedi: Vatanimizning bir uchun tuproqini bermaymiz. 3 viloyatga mudohala qilishiga qat'iy yo'l qo'ymaymiz. Uruslarga qaytirib hujum qilishga tayyor bo'linglar. Chekinmay qolsa hujumga o'tamiz. Vatanimiz Ruslarning hiyla-mikr va fitnalariga to'shib ketdi, dedi Osmon Batur. Ruslarning to'ymas nafsi haddini bilsa bo'ladi. Butun dunyo urushdan qolgan yaralarni amlash bilan aldirash. Stalin degan tash yurak bo'lsa, rahim qilish deganni bilmaydi, dedi Alixon To'ra javoban. Urush tugdimikin desak, tex tugmabdi. Alixon To'ra Osmon Baturga yaqin kelib: Baturim, odamlaringizning yoniga qaytib, tayyor bo'ling.
dedi. Siyosiy sohada bo'layotgan ishlardan ko'nglim ba'zi ishlarning yuz beradiganligini to'ydi va ayolimga "Cho'lpon, ketadigan vaqt bo'ldi. Urumchiga" deyishimga Bu yerga borg'im yo'q. deb vaqirab ketdi. Aslimlarim meni azoblaydi. Qumul? Qumulma o'xshash. Seni va meni parishon qiladigan so'z cho'chaklar tarqalgan u yerda. Kashg'arga berishga nima deysanmi? Bo'ladi. U yerda o'g'limiz bilan birga yashaysan. Men tog'larga atlanaman. Ochiqkilar qaytib keldi. O'rislar cho'qim badal to'yildi. Elixon To'ra oilasi bilan birga raislik qasrida o'ltiradi. Bir kun kechida atrof tep-tinik. Kishilar uylariga qaytishib, kelgusi saylov haqida munozaraga tushgan bo'lib, atrofda hech kim ko'rinmaydi. Tuyuqsiz bir necha qurolliq yosh kommunistlar qo'llarida qurol ko'targan holda o'yliq besib kirdi. Ko'zlari va yurish-turishlari ularning xiyonatini oshkorlab turadi. Kimni izlaysizlar? Dedi Elixon To'ra. To'ram, biz bilan mangsizlar. Sizlar mening rais jumhur ekanligimni unutib qoldinglarmi? Bilamiz. Lekin chiroyliqcha biz bilan mangsizlar. Bo'lmasa o'q chiqarishga majburmiz. Shundoq qilib Elixon To'ra yo'qolib ketdi. Kishilar kusullashishga boshladi. Nimishqa juma xutbasiga chiqmadi. Nimishqa va'd qilishgani bo'yicha o'zi burun yo'l yo'riq bergan qurolli qismlar bilan uchrashib, Xitoylarga qaqshatqich zarbiga o'tmadi. Elixon To'raning qayerga ketganligi haqida har xil so'z-so'zaklar tarqadi. Lekin hukumatdan chiqarilgan rasmiy bayonotda uning davolanish uchun Arshonga ketganligini uqtirishdi. Yangi bir dahshat xabar hammamizni hayron qoldirdi. Stalin qo'lga kirgizishni ta'min qilayotgan 3 viloyatdagi Ko'chko'y, Etizariq, zavod fabrikalar hujumga uchrayotdi. Bu yerlarda Rossiyaning hukm surishini xohlamaganlarni bir-birlab yo'q qilib o'tib boradi. 3 viloyatga Turkistonlik mashhur Ahmadjon Qosimiyni rais qilib tayinlaganlik qarori e'lon qilindi. Ruslar Oltoyni ishg'ol qilish uchun yetib kelgan chaqda Osman Batur odamlari bilan ularni to'sib jang qildi. Urush boshlandi. Ruslar odam kuchi jihatdan xilal afzallikka ega edi. Shunga Osman Batur G'uljining tabiiy istehkamdek mustahkam tog'larining keyinida mudofialandi. Bir qatimliq jangdan keyin Mansur Dorg'a oqsab minib kelayotdi. Uning holatini ko'rib ko'zlarimdan yoshlar oqib ketdi va nima bo'lganligini so'radim. Mansur achchiq kulib qo'yib, "Har qatimda yaxshi ko'rgan bir narsamdan ayrilib qolayotaman. Oldingi qatim birikimdan ayrildim. Ondan yaxshi ko'rgan ayolimdan. Oraliqdagi qisqagina tinchlik mezgilida Oltoyda bir tul ayol bilan uylangan edim. Qaramamsan, uning beshiga kelayotgan kunga. Uning pochqimga ruslarning o'qi tegdi. Kulkili hiri, mavo qo'limdikismi ular oldin qatim bizga yordam qilib bergan mutxning o'zi shu. Ko'rmaganni ko'rsan o'lmaginim degani shu o'xshaydi, dedi. Asrab o'mi deganicha yana tashlanib o'ltirib, o'rtilitib suv ichishga boshladi. Bir hafta suvsiz qolgandek chanqab ketgan edi. Ondan pochqidagi tamoqni yeyishib, lay to'plarni tozalab o'tib, qaytadan mahkam tamom oldi. U petayotgan quyoshning hosil bo'lgan qon ranglik ufqqa qarab, "Har qatim kunning petishiga qarasam, yana bir oxirlashishni, hamma narsaning nihoyatda yo'q bo'lib ketganligini o'ylab qolaman", dedi. Mansur, nimishqa buncha ular qayg'ursan? "Buningdan keyin meni mag'lubiyatchi deb chaqirsang bo'ladi", dedi va bir Turkiston xalq naqsiga g'ingshishga boshladi. "Samavarim bo'lsaydi, chaylari qaynab tursaydi, bir chini chayni ichkicha yarim o'ynab tursaydi. Samavarning soziman, cho'lda uchqan g'oziman. Dushman bilan jang qilib, o'lib ketsam roziman." Men Mansurga chiqishib, "Sening o qirqdan oshgan yaring alla burun she'rini o'qib ketgandi bu chaqda", dedim. U maysangan holda, "Sana demaganmidim? O'rislar qilurini qildi mana. Mana bu 3 viloyatni bilib oldi. Endi boshqa viloyatlarga yamrayotdi. Qashg'ar va Urumchida ta'sir doirasini kengaytiryotdi. Sovet konsulxonasi kishilarni o'ltirib, bulon-talon qilmoqda. Ha deb odam sotib olmoqda. Ular yig'ib verib, oltin kumushmi qolmadi. Shunga mol bosi necha hassa o'rlab ketdi. Ko'ryapsansan, ularning diniy, siyosiy, iqtisodiy va ideologiyalik buzg'unchiliklari yetmagandek oddiy xalqqa shumqulini so'zyapti. Biz istehkom qurgan joy baayni tabiiy qurgan bo'lib, ruslar bu davondan eshib bizga hujum qila olmaydi. Bizga hujumga avatilgan bir necha atrat rus askarlarining hammasini tarmar qildik. Zamonaviy urush taktikalari bilan partizanlik tajribalarimizni birlashtirib taqobil turatdik. Rus doiralari orqamizdan yolg'on yovada xabarlarga to'lgan bildirgi va kitoblar tarqatishga boshladi. Hujumlarimizga pisand qilmagandek va ziyon ushurmagandek ko'rinishga tirishadi.
Lekin Osman Batur uzun o'tmayla büyük va qo'rqinchli bir hujum planladi. Qurollangan minglagan kishi Oltayga qarab atlandiq. Rus chevillari va gumashtilari bizdan qo'rqib qechishatdi. Shuning bilan Osman Batur ikkinchi qitim shaharni qaytadan qo'lga kirgizgan bo'ldi. Bu kuni Mansur Durg'a tul qilgan ayolimning taliyi tas qildi yana bir qitim tul qolg'ili dedi. Shaharga kirganimizda ro'mol lichak salgan ayollar Osman Batur va bizlarni g'alaba o'lanlari bilan kutib oldi. Erlar bar ovozda shuar to'g'lishatdi. Balalarmı nazik ovozlari bilan qahramonlik marishlari o'qiydi. Qachonki zafar qozonsak, vatanimiz shu amon burunqidek shodlik chumatdi. Munarlar qayta jonlanib, takbir va azon sadolari to'rt atrofni bir alatdi. Yana bajoyiki Farabi, Biruni, İmam Buxoriy va Ibn Sinalar to'n sarpakiyib, salli yogab bir yoqida jihodimizni olqishlayotgandek, qutlayotgandek qiladi. Shundaq vaqtlarda har doim mushtoyog' chumatdim. Yangidan tirilganimizni ko'rib, qalbimda bir rohatlik, bir mag'rurlik his qilatdim va ruhim parlaq kelajak uchun jo'sh uratdi. Mansur Durg'a mayus ohangda so'zlayotdi. Biz so'g'ib cho'kib ketayotgan kishiga o'xshab qopdiq. Undaq odam butun kuchini ikki birkiga yig'ib o'lim bilan elishidi. Shuncha kuchsimi do'lqinlarning shiddatli urushlariga bardoshlik berilmay, cho'kib ketishga boshlaydi. Oxiri zulmatli dengiz ostida hayoti bilan vidolashidi. Mustafa, biz dal shu holga qoldik. Seningcha biz o'lib ketsak, bizni asaydiganlar chiqarmi? Mansur Durg'a yenimda o'ltirib, suvga cho'kib ketib borgan odamni do'rayotdi. Hayajon bilan suv o'zganini taqlid qilib, oxirgi savolni so'raydigan chaqqa kelguncha xuddi rastilla do'lqinlar bilan ilishgandek hasirab, o'milib ketgan edi. Bizni bir kimlarning aslashining nima qimmati bo'lsin? Dedim javoban. Javobimdan o'zimni hayron qoldim. U jiddiy qiyofatda. Nihoyat buyuk qimmati bor, dedi. Qandoq? Agar kishilar bizni unutib ketsa, demak biz bir umr kurash qilgan sharafli davoyimiz unutilib ketdi degan gap. Odamlarning o'lib ketishi bilanla davom o'lib ketadigan ish yo'q. Mansur ma'nili kulib qo'ydi va so'zini davomlashtirdi. Davo qilgan odam bo'lmasa, davom bo'lmaydi. Xo'jina Zahoji o'lib ketdi. Sharifxon To'rmi, Begmi o'lib ketdi. Biz beg yoki qo'mondon bo'lmasaqmi? Davo o'lmadi. To'xta, gapimni bilmay tur. Mening tunji ayolim o'lib ketdi. Boshqa bir cho'kan bilan uylandim. Davo yana o'lmadi. Lekin nihoyat afsusnorligi biz texicha do'lqinlar bilan elishib, jon talashyapmiz. Seningcha bexatar qirg'oqqa ulisharlarimizmi? Yoki qutqizish kemasi kelarmi? Yoki bo'lmasa zulmat qorong'ulikda o'lim bilan uchrasharmizmi? Oltay bizning qo'limizda edi. Osman Baturning yeniga keladigan qo'zg'olonchilar barg'ansir ko'payib, qo'shin kuchlanayotdi. Vatanimizning dushman ishg'oli ostidagi va yoki kommunist xoinlarning qo'lidagi yerlardan nurg'un kishilar kelib bizga qatildi. Vayron bo'lgan savdogarlar, mol-mulki musodir qilingan boylar, yo'l echish, temir yo'l yasash degandek ig'ir ishlarga majburiy silinib, bir vaqt nachar tomoqdan boshqa hech qanday haq berilmagan faqir kishilar, har turli qiynash, xo'rlashlarga duchor bo'lgan olim ulamo, ziyolilar. Bir kuni ruslar qo'shin boshlab yetib keldi. Osman Batur ularning bundoq kelishiga ideyaviy tayyorlik ko'rib qo'ygan edi. Lekin bu qatim ular pek cho'ng qo'shin bilan kelgan bo'lib, Oltay rayonining har tarafini kalkundaq qoplab ketdi. Uning ustiga ular o'z zamonidagi dunyo bo'yicha oldin qatorda turadigan qurol-yarog'lar bilan qurollangan bo'lib, nihoyat qattiq va qonliq jang bo'ldi. Ulardan nurg'un odamni yo'qotdik. Bizmi pek ko'p qurbonlik berdik. Lekin ular Oltayni yana bir qatim ishg'ol qildi. Bizmi taqqa qaytib chiqdik. Bu yerdan Barko'lni bazi qilib sharqqa chekindik. Osman Batur bizga: "Hammamiz o'lib tuguguncha kurash qilamiz", dedi. Beshimdagi qon oqayotgan yerini tozalab, tengib qo'yayotgan Mansur kulib: "Biz ajabmi oz o'lyapmiz, ha?" dedi. "Qaytirilishga ishonmamsan?" "Qaytirilishga albatta ishonaman", dedi Mansur ko'zlarini yiroqdagi tinch va mo'liq ufuqqa tikib turib. "Lekin biz oxiratda qalbimiz pok-pokiz holatda tirildirilmiz. Biz bilan o'chmanliklarimiz tangtirilmaydi. Men Xitoylar va Ruslardan shunchalik nafratlanamanki, bu nafratdan xalos bo'lib ketsam, cho'ng bir lazzatdan quruq qolgan bo'laman. Shunga men Rabbimning meni oxiratda mushu nafratim bilan billa tirildirishni umid qilib duo qilaman. Bu odamiy shaytondan bo'lgan mal'unlar insonning aqli yetkisiz vahshiyliklarni qilishyotidi. Mustafa, bizning asliga tushib qolgan sabdoshlarimiz bor edi. Bilsan-ku,
ularni tanklarning zanjir tapallariga bog'lab yanjitgan vahshiyliklari, shundoqla ularning ko'z va quloqlarini qorga ilib etishib basashganlari esingdimi? Jangchilarimizni bir-birining uchaylar bilan bo'g'ib o'yin chiqarishganliklari, o'limolarimizni birini bir shahid qo'mondonning uchiyi bilan bo'g'ib o'ltirganligi esingdimi? Bularni inson deyishga kimning tili borsin? Mag'lub bo'lish bizga bekor kelgan edi. Ruslar yangi kelgan Xitoy rais bilan bizning g'ururimizni yerga urishdi, ittifoqlashdi. Chunki u ruslarga o'xshash kommunist edi. O'ng so'limizga qaraydik. Bizning na do'stimiz, na ittifoqlashimiz yo'q edi. Osman Batur ko'k yuziga qarab, ko'rsatkich barmoqi bilan yuqini ishorat qilib turib, "Alloh biz bilan billa" dedi. Erib oldin ketgan qonlar ichida og'riqdan ingrayotgan jangchilar kuchlarini yig'ib, "Allohu akbar" sadolarini yangratdi. Mansur Durg'u menga, "Tog'larga qarab ketib boramiz. Shaharga qaytib kelib kelmasligimiz noma'lum. Shaharga bir kirib chiqsa, qandoq deysan? Ayolimni xotirjam bo'la olmayapman. Ayoling va balangni ko'rgin kelgan do'stingmi?" dedi. Rostini aytganda, cho'lpon va cho'pchongli bo'lib qolgan o'g'limni to'lim seg'ingan edim. Lekin biz inqilobchilar haqida tutish buyruqi bor edi. Agar dushmanning qo'liga tushib qolsak, gap yo'q, o'lib ketdik. Tashvish ichida mundoq dedim. Shahar biz uchun o'lim maydoni deganlik emasmi? O'limdan qo'rqib qolarmidik, Mustafa? Yur, yo'lga chiqayli. Yo'shirin berib rus ishg'olchilari paydo qilgan dunyoni ko'rib boqmamdik. Shaharda tayinli qizil bayroqlarni, Kompartiya sho'rlarini ko'ramiz. Balki shaharning marsiya va vido qasidasi o'qitganini ko'ramiz. Shaharlarmi odamga o'xshaydi, qayg'uradi va azoblanadi. She'r o'qib muңlanadi, mang'izlari qiziradi. Shaharlarning ruhi bor, insonga o'xshaydi. Menga ishon. Biz kimligimizni yoshirib yo'lga chiqdik. Ba'zida podshohlardek kiyinatdik. Ba'zida bir-biridan tilab yurayotgan tilamchi siyaqida, ba'zida ammal yoki qurilish ishchilaridek yasinatdik. Ba'zida kommunistlarning orasiga kirib, ularning sharaflik shuarlarini tovlashib, biror mutaassib qo'zg'olonchini tanqidlashga qatnashatdik. Albatta, boshqalarga o'xshash beshiga tosh atmadik. Aksicha, qalayimqanchilikdan foydalanib, qizil qo'g'dug'chilarning rus bo'lamdi yoki turkistonlik kommunist bo'lamdi, beshiga tosh etib oldik. Atrof intayin qalayimqan edi. Qur'onlar, tafsir kitoblari, hadis kitoblari, bo'libmi ajdodimiz Imom Buxoriyning hadis kitobi va boshqa fiqh, tavhid kitoblari purlanib, yirtilib, ko'chalarga tashlatilgan bo'lib, dushman askarlari yig'ib, o't yoqib, isinib o'ltirishatdi. Necha kechilik mushaqqatli safardan keyin Mansurning ayoli turayotgan uyga yetib keldik. Namoz shamoga oz qolgan vaqt edi. Mansur oldi bilan kirdi. Ondan uning jaranglik kulgan ovoz anglandi va vaqirab turib, "Kel, kiraver Mustafa. Bu xotin haya parishobni yo'qotibdi", dedi. Bir ayolning yig'i aralash. "Keldingmi Mansur? Seni o'lib ketdimikin debdiman" deganligi anglandi. "Kivalg'ning nima bu?" "Shaytonlarga Allohning la'nati bo'lsin. Ular ko'chadalar ro'molimni elib yirtib tashlavatdi. Ro'mol artgan hammanglarni shundoq qildi. Choy shipimni yirtib ko'ydirvatdi. Uzun ko'nglikimning etak, yanglarning qaychi bilan kesib qisqartivatdi. Bizni taraqqiy qildirib madinashtirgani emish." Cho'kan qisqa qora ko'ylak kiygan bo'lib, yanglarning qisqaligidan qo'ltiqi ko'rinib qolayli degan, sochlari yelkisiga tushgan holatda bo'lib, qalbim mujulib, unutilg'isiz bir ta'sir paydo qilgan edi. Hem kulkilik, hem ayonchilik manzara edi. Mansur ayolini ko'rsatib turib, "Qara, mana yangi Turkiston", dedi. Ayol izodan yig'isini to'xtatolmay, öksüp yig'laydi. Mansur uni mehr bilan quchoqlab turib, "Yig'lama suyimlikim. Bu yerda uzoq turmaymiz. Xalqning kelaydigan yerlarga ketamiz. Taq chiqib ketsak, u yerda hech kim Qur'onni yirtmaydi. Sayhul Buxoriyni hech kim chaliy olmaydi." Mansur bilan atish ko'rishadigan bo'lib ayrildim. Cho'lpon bilan umoq balamni bekmi sig'ingan edim. O'g'lim hozir yugurib taqlay olgudek, "Dada" deb chaqira olgudek bo'lib qoldi. Bu sho'x balamga haqiqatan ichim kuyatdi. Kechisi shaharning ichi vahima va xatarga to'lgan bo'ladi. Tong atqanga qadar harbiy holat yurgizilib, ko'chaga chiqish cheklanadi. Shaharning ichi nurg'unlagan natnish kishilarga to'lib ketgan edi. Xitoy va ruslarning ko'p miqdorda nüfus ko'chirilib kelayotganligi haqida anglaganlarimiz rost ekan. Hamda Turkistonlik yoshlarni 10 minglab, 100 minglab tutib, Sibiriya tarafga surgun qilib apirib, ig'ir emgaklarga selib ishlatdi. Oqqullar uchun uylarni, har xil faoliyat so'rinlarini, hatto fahishxonalarni selib berdi.
Erkinlik şuarlarını tovlaşkan yaşlar ko'chalarga to'lib ketgan bo'lib, maktablarda, klub va ko'cha do'qmishlarida har xil kichik kitobcha varaqalarni tarqatishyapti. Bu kitobcha varaqalarda ulug' sotsializm inqilobi haqida, xalqlarning o'z taqdirini belgilash huquqi degandek mazmunlar bor edi. Va biz ismini anglab boqmagan qahramonlarni tunishtiribdi. Osman Batur, Xo'janiyaz Hoji va Alixon To'ralarni bo'lsa, bandit, bulangchi qilib ko'rsatdi. Burxon Shahidini milliy qahramon, xalqning erkinlik jangchisi, taraqqiyparvar rahbar qilib tasvirlaydi. Halbuki hozir muavin raislik o'rniga o'tirgan bu odam vatanimizga sirtdan ko'chib kirgan tatar bo'lib, kommunist Sovetni ulug'lab, proletariat inqilobini maqtab ushirib yuradigan biri edi. Bu men biladigan shahar emas edi. Odamlarimi o'zgargan, ko'chada anglanadigan til va gap so'zlarmi notunish edi. Ballarımı bu yerning ballari emas. Yerim yalang'och ayollarmi asla bu shaharning ayollari emas edi. Oxiri ayolim turayotgan uy tarafga yetib keldim. Uni va balamni ko'rdiganligimni o'ylagan sari alamli qalbim hayajondan tupildashga boshladi. Cho'lponning chehriga qarasamla ichim ajoyib rohat bo'lib qoladi. Eshikni yenik chekdim. Birisining ig'ir mangan qadam to'yishi anglandi. Eshik ochilganda hushimdan ketishga tas qoldim. Kimsan? deb vaqirab tashladim. Eshikni ko'zlari o'ltirishib ketgan, yuzlari qizirib tartishib qolgandek ko'rinadigan, chochlariga oq kirishga boshlagan biri ochgan bo'lib, quyuq burtiga yavatgan tamqining qoldiqlari chaplashib qolgan edi. Beshimdan oyog'imga bir qarab etgandan keyin, "Mening kimligimni bilmamsan? Hamma odam taniydi meni. Men pomishchik kapitalistlarni tutadigan qizil qo'g'diqchilarning kativishi", dedi. İlipni tayaqlaydigan bilimsiz, nadan ekanligi chiqib turadi. Gerçi yerlik tilda so'zlayapsimi, chiroyidan chet ellik ekanligi chiqib turadi. Yuz qurilmasi, bo'y basti bizninkilarga o'xshamaydi. Ko'zidan chachrab turgan nafrat texim shundoq. "Ezib qolgan o'xshaysan, yo'ldosh", dedi va eshikni qo'pollik bilan yeb qo'yib bo'ldi. Ah, bu o'yning tilsiz bo'lib qolgani. Bo'lmasa, bizga nima xabarlarni yetkazar edi? Demak, bu o'ymi yotlarning qo'liga tushibdi. Buni kichik shakldagi ishg'ol desak, hargiz eshib ketmas. Ichimga bir endish tushdi. Ayolim va balam qayerda? Unimni chiqarmay yaxshilikcha ketib olishim kerak. Meni tonib olsa, chatoqning cho'ngi shu. Tutilib qolsam, hayotimning oxirigacha zindondan chiqa olmasligim aniq. U chaqda qo'limdan etish kelmaydi. Ro'yimni qaplab olgan endishini, qalbimdagi o'tliq isyonni besib, o'z-o'zimni savr qilishga va temkin bo'lishga chaqirib, u yerdan ayrildim va Ko'ni shahar tarafga qarab mangdim. Shaharning vayron bo'lib, yerim xarobilikqa aylanib ketgan bu rayonida meni, ayolimni va balamni taniydigan kishilar bor edi. Masjidning xizmatini qiladigan bir yaqinim va ko'chaning do'qmishda satrashxonasi bor yana bir tanishim bor edi. U o'g'limning aqiqa chechini tushirib qo'ygan edi. "Ey Iset, o'g'limning shu muborak chochlaridan bir tutam saqlab olgan bo'lsam-chi?" Avval masjidga bordim. Taqoq edi. U yerdan hech kimni topolmadim. Satrashning do'koniga bordim. Satrach bir xaridorning chechini tushirayotgan ekan. Menga ko'zining quyruqida qaragan edi, ko'zlarimiz uchrashib qoldi. Burunqidek qizg'in salom qilishga tamshiladim. U darhol ko'zi bilan ishorat qilib meni to'xtatib oldi. Ondan meni ko'rmaganga selib ishini davom qildi. Men bilan gaplashgisi yo'qdek turadi. Ichimda "Endi qanday qilarman?" deb o'ylandim va "Nimali bo'lmasin bir so'rab olay" deb yondagi ko'ni yog'och o'rindiqqa kelib o'ltirdim. Satrashning qo'li tizishib ketdi. Oxiri ishini tugatdi. Xaridor pulni berib chiqib ketgandan keyin sharat qilib, boyiq odam qo'yib ketgan o'rindiqqa o'ltirg'izdi. "Nima ishlar bo'lyapti, Abduxoliq?" dedim men. "Bu yerga nima deb kelding?" dedi chigilishib ketgan chochlarimni yasagan qiyofatda harakat qilgach. "Osman Baturning odamlarini tutib olgan yerda o'ltiryapti. Shaharga qandoq kirding? Tez ko'zdan g'oyib bo'l. Bo'lmasa jining ketadi." Istihzo bilan, "Yo'ldosh, nima ish bo'ldi?" dedim. "Men yo'ldosh emas, jinimni saqlab qilishni xohlaydigan bir satrash xolos." "Cho'lpon qayerga ketdi?" "Qechib ketdi." Aloqazodlik bilan uningga tikildim. U so'zini davomlashtirib, "Bolasini ilib hech kimga sezdirmay ketib qoldi", dedi.
Yer zemin çörgeleşke başladı. Satrashning qo'lidagi qaychining ovozi charchab ketgan nervlarimni taxim charaslatib etdi. Abdulxoliq mening qayg'u va g'azabdan elishib qolay deganimni his qildi bo'g'ay. Aqlingni ishlat, Mustafa. Biz hozir rahim shafqat deganini bilmaydigan, Allohni asla tonimaydigan kafirlarning qo'lida yashayapmiz. Uning gapini tasdiqlagan tarzda so'radim. Ayolim qayoqqa ketgandi? Qumulga qarab yo'lga chiqqan bo'lishi ehtimol. Nima ish qumulga ketgandi? U yergimi texi saq-salomat boralgan bo'lsa, hamma yerda tut odamlarni tutib, mejib, o'ngga so'lga ittirib yuradigan gigant qo'ldan birisi paydo bo'lib qolgandek. Qara, nimalarni deb ketdim. Qandoq ifodalashni bilolmay qilyapman. Xalqning beshiga kelgan bu dishvorchiliklarni bu rayon butunlay ruslarning qo'liga tushib ketdi. Bu yerdan tezroq ketib olganing yaxshi. Qattiq etmayman. Uning yadang'i yuzi tatirib ketdi va titrak ovozda. Pasrak gap qilgan Mustafa. Gitlerdan, Germaniyadan kuchlik emassan. Biz degan har tarafdan balo yig'ib turgan, to'rt tarafidan yov hovushib kelayotgan ojiz bir xalq. Satrashning o'rindiqida birdam o'ltirdim. Do'kondan chiqay deyishimga Abdulxoliq maydonga bir tal kommunist iznikini taqab qo'yib, bu iznak seni xili avarchiliklardan saqlaydi, dedi. İznekni maydamni yulib elib, yerda qalayimqan chechilib yotgan kesik chashlarga qaratib atdim va keltirib birni tükürib, buxodan chiqqıcha dassab mejib etgandan keyin do'kondan chiqdim. Nagim borarman? O'z vatanimda turib, boshliqdek yerim yo'q, g'arib musofirga o'xshab qoldim. Ziminning huquqi mening qo'limda emas. Do'st bilganlarim mendan qochyotdi. Ayolim bo'lsa bu voqealarning qaynimiga cho'kib ketgandek g'oyib bo'lib ketdi. Mansurning qashiq baray. Kechini shu yerda o'tkazay. Mansurning uyiga kirgan chog'imda ayoli bilan ikkisi dasturxonning ikki bo'lingida ta'tir qarishib o'ltiradi. Dasturxondagi tomoqqa qo'l tegmagan edi. Tuyuqsiz kirgachga ikkilisi cho'chib ketdi. Mansur nadomat to'kilib turgan sulg'un ko'zlari bilan men qaradi. Hech kimni topolmadim, dedim. Bolasini elib ketibdi-da, dedi Mansur 5-chaqab qo'yib. Ha, qayerga ketganligini hech kim bilmaydi ekan. Shundoq bo'lgani yaxshi, dedi Mansur so'zlab o'tib, g'azabdan mushtumlari tugilib, burtlari titrab ketdi. Nima demoqchi bo'lganini anqara olmay turib qoldim. U yuragini alam pichqi tilayotgandek asrat bilan so'zini davomlashtirdi. Mening bu ayolim qutulibdi o'limning og'zidan, lekin egri badal to'labdi. Nima badal? Rus bolsheviklarni mehmon qilibdi. Tushundingmi? Baya keldi. Ularning mas'alas holda uyimga kirganini ko'rdim. Anglayapsan? O'z ko'zim bilan ko'rdim. Men ularning meni o'ldirib o'tishdan qo'rqib, bir burjakda chashqinda tugilib yushinib turdim. Bu mening bu ayolim bo'lsa, ular bilan ish-pesh tartishib, eg'iz burun yalishishga boshladi. Men uchunmish. Shundoq deydi. Men uchun qilibdimish. Gap qila. Hey, nomussiz xotin. Ayol dir-dir titrab, gaplarni qo'llashmay qolgan edi. O'libli qutlay deb o'yladim, lekin jur'at qila olmadim. Bosqinchilikqa uchirgandan keyin nega berib, kimdan panoh tilashimni bilolmadim. Ey Robbim, omonatingni olsang-chu, menga rahim qil Mansur. Ular bu depsenchilikni menga emas, butun o'limalarning, yurtcho'nglarining xotin-qizlarga qildi. Bu gaplarni to'qib olganim yo'q, rost bo'lgan ishni da'vatman. Obdan, dedi Mansur ko'z yoshlari o'ngaklarini bo'ylab oqayotgan qiyofatda. Achchiq kinoya aralash. Biz bu kechini sening aziz mehmon bo'lib o'tkazaylik. Nomussiz xotin. Atatigan ketimiz. Seni taloq qildim, taloq. Men nima deb soldim? Asli gunoh kimda? Dardimni kimdan ilyapman? Nima bo'ldi menga? Aqlidan adashgandek birdam osmonga, birdam yerga, yana birdam menga qaraydi. Oxiri talvalar chiqaqlab kulishga boshladi. Mansur ikkimiz yonma-yon ketib boratdik. Mansur o'lib olishni o'yladim, lekin o'zini o'ltirib olish qo'rqinchaqlik, to'xiyraklik bo'ladi. Uning ustiga muqaddas dinimizning ko'rsatmalariga to'g'ri kelmaydi. Ammo menga bek eg'ir kelyapti. Mustafa, urushda yengildim. Uni azdab nomusimni, g'ururimni payxon qilishdi. Qo'g'day olmadim. O'zimni shunchalik yaramas, keraksiz his qilyapman. Bu ishlarning hammasiga bevosita men javobgar. Mening mas'uliyatim, deydi. Mansurning holi odamning ichini etishtiradi. U ig'ir ro'yi azob ichida qolgan edi. Ko'z oldidagi hamma narsa tugishyotdi.
qo'zg'olon mag'lub bo'ldi. Qimmatli kishilarimiz qurbon bo'ldi. Azam munarlari, masjid qubballari yiqildi. Dinimizdan aziz biladigan islomiy qadr-qimmatlarimiz dafsanda qilindi. Qiz ayollarimiz bo'lsa majburiy holda dushmanning ko'ngli ochadigan o'yinchiqqa aylantirildi. Qayg'u asiratim uninkidan kam emas edi. Shundoq bo'lsa-mu, uningga tasalli berish uchun sen o'zingga ko'tara olmaydigan yukni ortibsan. Jahonning raftari ta'tir cho'g'layotgan bu kunlardagi ishlarga javobgar bo'lgudek o'zingni kim deb qolding? G'arbdan kelgan urus bosqinchilari, sharqdan kelgan Xitoy tajovuzchilarini yolg'iz jining bilan to'sib qola olgudek kim eding sen? Sen degan faqat ojiz bir inson. Sen menga tushgan vazifani ado qilding, dedim. Vazifam? Dedi yo'g'on ichilgan ko'zlarini uzun ketgan yo'ldan uzmay turib. Vazifamiz texnicha gadinimizda. Hayotda bo'ladiganmiz bir ishlarni qilishimiz kerak. Navoda bir kunda bo'lsa-mu, kurash qilganning foydasi yo'q deb umidsinib o'tkazsang, omonatga xiyonat qilgan bo'lasan. Ayolining oqibatining uningga bek ig'ir kelganligini tushunib yetdim va ayol kishi degan jiqqo, sana xotin kelmidi, dedim. Talvillarcha qaqahlab kulib qo'yib. Vatanimizning muqaddas tuproqlari bo'lgandi. G'urur, sharaf, nomus deydigan dars qolmadi. Bundan keyin qandoqmi yeb-ichib, uxlab, balaliq bo'lib yashayalarimiz deyman, dedi. Bir top kishilarning qo'llarida o'rg'oq, palta degandek narsalarni ko'tarib, bir yoqqa qarab aldirab ketib borganligini ko'rdik. Qurolliq saqchilarmi u yoq bu yoqqa o'tishib turardi. Yenimizdan o'tib ketib borgan bir kishidan nima ish ekanligini so'radik. Kommunistlar masjidimizni tartib olib, xam material ambir qilmoqchi edi. Imom ishqda turib olib qarshilik ko'rsatyapti, dedi. Angacha bizmi yetib bordik. Ular imomni tutib olib, masjidning qarshisidagi daraxtga chambarchas qilib bog'lab yotgan edi. Faşist kommunistlar imomni masxara qilib, yuzlariga tükürishga boshladi. Daraxtdan sundirib olgan chiviq bilan udul kelgancha savoytdi. Imomning bosh ko'zidan qon to'xtamay eqiyotdi. Mengishdan to'xtab qoldik. Mansur, "Nima ish to'xtaymiz?" dedi. "Boshqa yo'ldan mangsak bo'g'idek", dedim men. Mansur odamning tenini shurkandirayotgandek bir kulvatdi-da, "Yanimda qurolim bor. Meni hech kim to'sib qola olmaydi", dedi. Mansur tapanchasi bilan bir muncha o'qni qalin paxtaliq tonining ichiga yo'chirib olgan ekan. Men uningga nasihat qilib to'solay deb bo'lguncha yugurgunicha yiroqlab ketdi. Masjidning ariq tarafiga o'tib ko'rinmay qoldi. Yetishib olay deb yugurgan bo'lsam-mu, ko'zdan yo'qitib qo'ydim. Tuyuqsiz bir necha pay o'q etildi. Imomni urib, mazoq qilib kulishayotgan qizil qo'g'diqchilardan uchi ariq-ariqidan yerga yiqilib, qon ichida so'naylinib yetishdi. "Allohu akbar! Mana Allohning intiqomi!" deb vaqirdi imom. Kishilar o'q ovozi chiqqan tarafga, masjidning o'g'isiga qarashdi. Mansur Dorg'a masjid gumbizi bilan azam munarining orasiga o'chirinib olgan bo'lib, beshi arang ko'rinib turardi. Shu asnoda Mansur: "Hey, ilm kuchuklar, bu degan Allohning uyi. Har qaysining dafsani qilishini qarab turmaymiz", deb vaqirdi. Yurikim so'qishdan to'xtab qolgandek bo'ldim. Bek qo'rqib ketgan edim. Mansur o'limning bo'sog'isida turardi. O'zini o'p-o'chiq halokatga atgan edi. Nima qilishimni bilolmay gangarabla qoldim. Mansur to'xtamay o'q chiqarib Yana bir necha kommunist yaralandi. Saqchilar yetib keldi va Mansurni ko'rsatib, "Satqon, aksiyatchi, xoin, xurofotchi" deb varqirashga boshladi. Masjid gumbizi va azan munara qartib o'qlar yog'dirilgandan keyin birdam jimjitlik so'kim surdi. Atrofda qarab turganlardan bir qismi tarqalishga boshladi. Bir necha minutdan keyin Mansur Durg'uning beshi yana qaytadan ko'rindi va vaqirdi: "Jenim tinimda bo'lsa masjidga kirgizmayman har qaysingni. Yomon bo'lsang jastimni desab ondan kirish. Bu degan Allohning uyi. Hu ablaqlar." O'q yomg'iri yana davom qildi. Tajovuzchilardan yana biri yer tishladi. Ularning ba'zilarida qo'l bombasi bor bo'lib, masjidning o'g'isiga otdi va portilgan ovoz bilan tang atrofni istidaq qopladi. Mansur shaksiz o'ldi deb o'yladim. Birdamgacha yordamchi qo'shin yog'di va bu yer jang maydoniga, qon ko'niga aylanadi. Mansur nimishqin bunday qilgandi? Necha 10 kommunist allaqachon masjidni egallab bo'lgan edi. Mansurning bu yerda qarshilik ko'rsatishi ochiq haqiqatni o'zgartira olmadi. Ko'chada turgan kishilarning ko'zlaridan shodlik uchqunlari chachraydi. Ular gumbazning keyinida turib, Allohning uyini qo'dayotgan azamatdan faxrlanayotdi. Bir necha minut ichida masjidning atrofi yana odamga to'ldi. Kishilar kommunistlarga tashlar, shig'illar bilan hujum qilyotdi. Kichik bir qo'zg'olon ko'tarildi. Kommunistlar kirarga tushuk izlab yurishatdi.
Mansur azan munarının üstüde göründü ve bar avazı bilen to'ladi. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Namaz kılinglar! Namaz kılinglar! Cemaat namazı! Etrafda ümitsizlik işit turgan mazlum xalqning ko'zlaridan hayajon yoshlari quyilishga boshladi. Masjidning imomi bog'liqdan qutulib, kiyimlarini kiydida tahorat elish uchun mangdi. Mansur chaqqonlik bilan munardan gumbazning yoniga tushdi va to'lab turib, Cemaat! Bu balkim vidolish namozimiz bo'lib qolishi mumkin. Shundoq bo'lsa-mu, Allohning uyini yolg'iz tashlab qo'ymayli. Har bir g'irishni, har bir kesak teshini qo'g'danglar. Masjid biz uchun bir binodan iborat emas. Uning ma'naviy qiymati to'liq yuksak. Biz asrlar bo'yi mushu ilohiy Qur'onning soyasida yashab keldik. Kelinglar, 2 rakat namoz o'qiylik, dedi. Musulmonlarning ba'zilari o'lgan, yaralangan yoki qochgan dushman askarlaridan o'lja olgan qurollar bilan qurollangan edi. Mangamo bir miltiq bilan bir necha pay o'q nisb bo'ldi. Iroqdan rus harbiy mashinalarida kelayotganlarning qarasi ko'rindi. Birdamdan keyinla masjid va atrofidagi kishilar o't ichida qoldi. Bir maydon tangsiz jang boshlangan edi. O'z-o'zimga Osman Batur bargul saqlayotdi dedim va chekinishga qaror qildim. Mansurni izledim, lekin uning masjidning bo'soqisida qurolni ching tutgan holat yotganligini ko'rdim. Yana bir qo'li yoniga tashlanib qolgan bo'lib, yig'ilib qolgan qonga milinib turibdi. Uningga yaqinroq berib qaradim. Nafs to'xtab bo'lgan edi. Uning atrofida o'q tegib yiqilgan nurg'un kishi bor edi. Shehidlarning orasida boyiqi imomi bor bo'lib, ap-oq soqollari qip-qizil qonlar bilan bo'yalgan edi. Tezlikda ketib qoldim. Rahmetlik Mansur mas'uliyatlarining o'lgichi gadini turdiganligiga ishonatdi. Allohning lutfi bilan masjidning bo'sog'isi shehid bo'ldi. Ko'p kunduzda o'zi yolg'iz turib bir to'p xoin o'q chiqara oldi. Atrofidagi odamlarni qo'zg'ab chiqdi. Baxt ichida jon o'zgarligida shak yo'q. Qumulga mangadigan yo'l xatarga to'lgan edi. Xaloyiq masjid voqeasi va ruslarning yuz o'rish haqida paranglashadi. Saylam o'tkizdik deb xalqning ko'zini bo'ymoqchi bo'lishganlari. Shundoq bo'lishib qaramay, natija xalqqa payliq chiqib qolganda chidamaslik qilishib, suiqasd qilishganlari. Begunoh kishilar bilan turmalarni to'shqizganligi xalqning nazaridan qochmagan edi. Avom xalqqa hamma ish ayon edi. Gazitlarni to'shqizib berilayotgan xabarlarning yolg'on, uydurmalar ekanligini bilatdi xalqimiz. Kommunistlarning atalmish ozodlik degan narsani ko'ylab, urlashtirgan tabriklash faoliyatlari, valaq takkurlarning ig'izlaridan köpük çaçırtıp so'zlayotgan jo'ylamalari, tamlarni bir algan shuarlarning hammasi ishg'olni yo'shirish uchun o'ydirilgan niqob ekanligi, bu saxtipazliklarda ruslar bilan xitoylarning hamsherik ekanligi hammaylanga kunduzdagi quyoshdak oshkora edi. Eli, Altay va Cho'chakdan iborat 3 viloyat kommunistlarning qo'liga o'tib ketdi. Qolgan 7 viloyat xoin Burhan shahidining hukmronligida bo'lib, Stalinning o'rlashtirishi bilan u Sharqiy Turkistonning Xitoy kommunistlariga qo'shilganligini jakarladi. Bu xabardan keyin ommani yana aloqazodlik qopladi. Har uydan bir meyit chiqqandek atrof musibat tusini oldi. Kelish oldida turgan dahshatli vahima, xatar va hiyla-mikanlarga to'lgan zulmat qorong'ulik kunlarning aloqazodligi edi bu. Endi Xitoy kommunistik armiyasining kirib kelishi bilan xalq zulmning qayta boshlanganligini tushunib ketdi. Halbuki vujudi va ruhiyatidagi yaralar texsa qaymagan, shalvarab turayotgan edi. Uni azdab, top istab chiqqan bu chilbörlar ikki tarafdan qistab kelmoqda edi. Qo'zg'olonchilar Osman Baturning qo'mondonligida qarshilikni davomlashtirish qarori oldi. Yana bir guruh kishilardan tashkillangan bir hay'at sobiq muavin rais Muhammad ibn Bug'roning boshchiligida chet elga qarab yo'lga chiqdi. Ularning maqsadi Xitoy kommunistlarining zulmini dunyoga anglatib, yordam talab qilish edi. Bu hay'at 1949-yili 12-oyning 12-kuni yo'lga chiqdi. Ular Kashmirning Ladakh shahriga yetib borgan vaqtida boshda birga yo'lga chiqqan safardoshlarining 4dan biri qolgan edi. Qolganlari ya chegarada Xitoy askarlari bilan qanliq etishdi shehid bo'lgan, yoki yo'l ustidagi qattiq sovuq ochliq dasidan o'lib ketgan edi. Ularning sovuq va xatarlik tog' yo'llaridagi safari 2 oy davomlashganlik uchun hayot qolganlarning ba'zilarining putqo'llari ushib qolgan edi. Ular mangan tog' yo'llari qor muz bilan qoplangan bo'lib, yo'l ustida 5 daryo bor edi. Tog' yo'li va daryo iqinining agri-bugrilari sababidan bu daryolardan 200 necha qitim kesib o'tishga to'g'ri keladi.
Tağ çoqullarida hava şalang, oksigen kemçil bolğaçqa adam və ulaqlarının burunlarından qan eqib toxtamaydı. Axırı ulardan az bir qismi Keşmir paytaxtı Sirnagarga yetib bara aladı. Bu qatımlıq səfər xalqımızın öz dini, erkinligi və müstaqilligini qoğdaş yolu tartqan mislisiz japa müşaqqatlarının unutulmaz bir partisi idi. Mən Qumulğa barğan bolsammı, Çolpanni yoki o'g'limni topolmadim. Qumul shahri azob uqubat, qayg'u alam va yovning shumliq o'shqiyib turgan tashlandiq xarobaga aylanib qolgan edi. Xalq kommunistlarning keldiganlik xabardan keyin urkib ketgan padadak har tarafga petirab ketgan, ko'p qismi taqqa, ba'zilari kommunistlarning qo'li yetmaydigan yer izlab chat chegara yerlarga ketishgan edi. Osman Batur 20 ming kishilik qo'zg'olonchi qo'shin bilan bargah qurib turayotgan barkulga qarab yo'lga chiqdim. Səpərdişim Mansurni məscidning bosoğusida məngülük uyqusida qaldırıb xoşlaşqanlığım üçün müşaqqatlik tağ yollarda özüm yalğız məngətatdım. Şu tapda Mansur özünün paqqını bilan vatan tuproqlarini sug'urib atatdı. U hər türlük ilğar urush əslahələri və buzğunçı çirik ideyalar bilan qurallanğan zalimning zulmiga qarşı kurash qilishdak ulug'var bir g'oya üçün jinini fido qilgan edi. Suyumlik vatanimni aylanib chiqqan bu uzun safarim jarayonida tog'ning kishini sag'itadigan salqin havosi yuzimga urilgan chog'dagidek rohat va xotirjamlik his qilmagan edim. Chunki tog'larning qo'yni kishiga jimjitlik va beg'amlik tuyg'usi baxsh etadi. Bu yerda pokiz havoni ko'ksimga to'ldirib sumiralaydim. Qalbimning cho'nqur qatlaridan chiqarib turib tasbih va duolarni o'qiy olaydim. G'animat olgan yangi tipdagi qurollar bilan harbiy mashqni davom qilyotdik. Bu qurollar 2. Dünya urushida qo'llanilib, dunyoning nizomini ostin-ustin qilishdek vazifalarni ado qilgan qurollar edi. Lekin bular dushmanning aeroplan, tanka, minomyotlardan tarkib topgan qotillik mashinalarining oldida yanala oddiy qurollar hisoblanadi. Cho'lpanni ko'ralgan bo'lsam, nimaga yaxshi bo'ladi ha? Cho'p-cho'ng bo'lib ketgan o'g'lim yenimda bo'lgan bo'lsa-chi tehi. Onun bilan sirdoshgan, uningga jang mahoratlarini, jushqun marshlarni, qurol ishlashni o'rgatgan bo'lardim. Ah, qalbim, seni mono quram tashlarda qetib ketdimikin? Oila bo'yicha jam bo'lgan, sevgi muhabbatga to'lgan xushal chog'larni aslaganda titirmasmikin deb o'ylab ekanman. Lekin senmi go'sh bilan qanday yaralgan yumshoq yurak ekansan emasmi? Mening gunoyim nima edi? Seningchi. Cheksiz ketgan ufqqa qarab, etiz dalalar, o'rmon yaylaqlar, savutlar va harbiy gazarmalardagi sonsizlagan kishilarni xayol qilatdim. Bu kishilarning ichidan yolg'iz o'g'limni izlab, hammaning chiroyini ko'z oldimga keltirib boqatdim. Cho'nqur xayollarga cho'katdim. O'g'lim, sen qayerda? Ko'zlarimdan yoshlar qo'yildi. Yurakim sig'inish ilkida pushilnatdi. Uzun yillarning yelkamga yuklagan mushkulotlari dastidan tenim qattiq mag'dursizlangan bo'lib, yurakimning holsizligimi uningdan kam emas edi. Har qatim biror bola uchrab qolsa, mehr bilan quchoqlab suyib ketatdim. Ko'z o'ngimdan yiroqlashga qarab turatdim. Hatto ba'zida keyindan qo'g'lab berib, mevchilarni tutqizib qo'yib, Xo'janiyaz Mustafa ismli bir bolani va opsini ko'rmaganini so'raydim. Ah, qalbim, meni nimancha qiynaydigan sen? Vahimalaring, aslimalaring va sig'inchingning menga tutashtirgan o'tini tog'ning so'g'imi o'chirolmaydi. Vaqtni suslashtira olmaydi. Qonliq janglar ham bu tuyg'ularni yo'q qilib o'tolmaydi. Osman Batur yuz berayotgan voqealarni to'g'ri tahlil qila olmaydigan, ishlarning taraqqiyotini ko'ra olmaydigan, sodda, nodon biri emas edi. Albatta, tajribalik qahramon qo'mondon edi. 20 ming kishilik bir qo'shin bilan 100 millionlagan Xitoyga taqobil turib bo'la olmayotganligini, ilg'or qurollangan rus qo'shinlarini mag'lub qila olmaydiganligi uningga ayon edi. Lekin u inqilob va kurash ruhining o'lmasligi kerakligidek yuksak qoyaga ishonatdi. Shundoq bo'lganda, Timur Rishatqlar kaynidagi mazlum xalq kurashni qolgan yerdan davom qila oladi va bumi yana boshqa bir inqilobning boshlanishi bo'lib davom qilib ma'atdi. Shundala tajovuzlarni doim parakanda qilib turg'ili, zanjirsimon davomlashib turgan jihad orqali Allohning mazlumlarga yordam berishini qo'lga keltirgili bo'ladi. Qanaqli bo'lmasin, taslim bo'lish Osman Batur va azimatlarining kallasiga kelib qo'ymagan edi. U doim bizga bu bizning taqdirimiz. Bizning peshonamizga hayotli bo'lsak, Qur'onni tashlamaslik bitilgan bo'lishi kerak. Xitoy yoki Rus kommunistlarining hukmronligiga bo'yin ekkanimizdan
shahid bo'lib Allohning yiniga ketganimiz ming yaxshi. Allohu akbar. La havla va la quvvata illa billah. deydi. İşğalçı Xitay qo'zg'olonchilarning o'zlariga xavf elib kelganligini sezishgan edi. Xitoy hukumatı Xoin Ahmed Tayji va Nazar Apandi boshchiligidagi bir hay'atni Barikölga avatdi. Ular xalqni Xitoy hukumatiga qarshi hujum qilishdan to'xtash haqida targ'ibot qilish va bizni poytaxtimiz bo'lgan Urumchiga berib, Xitoy hukumati bilan suhbat o'tkazishga chaqiriq qilish uchun kelgan edi. Osman Batur bu chaqiriqqa bunday javob berdi. Qo'mondonlarning Urumchiga berish xatarlik. Biz hargiz kommunistlarning aldam xalqisiga tushmaymiz. Qarindoshlarımızdan Qonunbay va Shahmardan berib bizning talabimizni yetkazsin. Bizning birdan-bir talabimiz erkinlik, fikr va ibodat erkinligi. Tutqun qilishlarning va shaxsiy mol-mulklarning musodara qilinishining to'xtashi, xalq o'z taqdirini daxlsiz o'zi belgilashi qatorliqlarni talab qilamiz. Osman Baturga dushmanning ilm-fikirlari aydın edi albatta. Shunga kech-kunduz jangga hozir vaziyatda saqlab turadi. Urumchiga ketgan hay'at natijasiz qaytib keldi. Bir qatımlıq tağ yollarını kuzatishda men Osman Batur bilan birga edim. Uning mundaq da'vat qilganligini angladim. Endulus salam bo'lsin. U yerda Allohning irodasi o'z kuchini ko'rsatdi. O'ylab qolaman. İnsanlar nemishqa tinch ichida yashamaydigandi? Mayis kulimsirashdan keyin gapini davom qildi. Xitoyning odamlari itning qurtidek mig'miq. Zimin desa bepoyon. Nima yetmay yana bizning yerimizga va boyligimizga ko'z qizartidi? Özlerining inglizlar va yaponlardan ko'rgan kunlarini unutib qilishdimikan? Birdam jimjitlikdan keyin so'zini yana davomlashtirdi. Qur'on Karim menga shuni o'rgatdiki, hurlik ichida yashash kerak. Uni qila olmasa, aqida uchun kurashga jon pido qilish kerak. Osman Batur putlarini yerga qattiq urib, jarangliq ovozda: Bu dunyo hayoti to'limi qisqa. Mangulik hayot nima degan go'zal, ha? Shuning uchun Alloh taolo u dunyodagi hayotimizni mangu oyoqlashmaydigan abadiy qilishni iroda qilgan. Devletlerinin ve şahıslarının hammat çağlık bu ötkünçe dünya için özara put tepişip uruş etişlerine hayranman. Şuna deymen ki Allah yolunda ölüş ameliyatda mengü hayat kılıştır. Dedi. Özkilen sakalını silap durup öp çöresik nazar taşladı ve devam kıldı. Men Allah'a işenemen. Bugünkü gündeki insanlar Allah'a ibadet kılışmaydı. Belki kim küçük bolsa, kim başkalarını korkuta alırsa şununla secde kılıdı. Meyli Berlin'de mağlup bolganlar bolsun. Meyli London, Paris ve Amerika'da g'alaba qilganlar bo'lsin, hammasi o'xshash. Öp çöğrümüzdeki hamma narsa shundoq tez o'zgarishga boshladi. Kishilar, narsalar, qurol yaraqlar, ideologiyalar, dunyo xaritasi, avlodlarimiz mag'lubiyatning qurboni bo'lishga boshladi. Eg'izlardan yangi so'zlar, oshqin shuarlar tushmaydi. Qiz ayollar cho'tahi. Ah, xudo. Qizlarimiz ko'chalarda yerim yalang'och holatda yuratdi. Taraqqiyot nomidagi sapsata, quruq davron va buzg'unchilik kelkuni oldiga uchirganligi narsani yalmab supurib ketyapti. Ajaba insonlar taraqqiy qilish va madaniylashish uchun zolimning qamchisidan qo'rqib titirishi, erklaridan mahrum qilinib, qul malaylardek ishlatilish kerakmi? Tarbiyaga ega bo'lish uchun iymondan chiqish shartmi? Nimishqa taraqqiyot degan adolat va hurriyat bilan chiqish olmaydi? Nimishqa bütün dünya kainatning yaratqisiga iymon etishda birlik kelmaydi? Nima uchun ayollarning badallari yanglashlanmay, buzuqchilik, fitna fasod avj olmay turib gullangili bo'lmaydi? Nimishqa bir qavm yana birisini yo'qotmay, bir millat yana bir millatning zaminiga yot irq va yot millatlarni ko'chirib kelib, aslidikisini qo'g'lamay turib do'stan o'tolmaydi? Bu kunlarda yuz berayotgan ishlar menga shaytonning o'yinlaridek bilinadi. Jangchi sabdoshlarimga doim pok va sap inqilob ro'yining tog' cho'qqilarida parlab turadiganligini aytdim. Mo'min musulmonlar jumlasidan bo'lgan Osman Baturga qaraganimda o'tgan solihlarning simasini ko'rgandek bo'latdim. Bu kishi munqariz bo'lgan bir naslning butun umidini esil xislatlarga ega, parlaq, qadimiy bir madaniyatning intilishlarini o'ziga mujassamlagan edi. Shunga men o'lgichi bu kishining keynidan minishga bel bog'lagan edim. Eng yangi urush aslahalari bilan qurollangan Xitoy armiyasi bilan bizning jangchilar orasida keskin janglar davom qilyotdi. Bir qator janglarda utuq qozondik, lekin bu zafar osonga to'xtadimi? Albatta yo'q. Dushmanga to'xtamay yordam kelib turadi. Bizning odam sonimiz bo'lsa, barg'ansir ozlayotdi. Ya'ni bu zafarlarni mislsiz ig'ir qurbonliklar badaliga qozonatdik. Osman Baturning yigitlarimiz intiqom uchun o'zlarini o'limga yetyapti deganligini angladim. Men uningga, hurmatli general,
Azmatlarimiz o'z vazifalarini yaxshi biladi, dedim. Osman Batur. Ular dastan yozyapti Mustafa Hazrat. Qonlari bilan mangulik dastan bityapti. Lekin avangard qismdagi qarindoshlarimizning olgan xabarlarga qaraganda dushman bir qatimliq dahshatli jangga tayyorlanibdi, dedi. Bir necha kun o'tar o'tmas Osman Baturning deganidek chiqdi. Qurt qo'ng'izdek yamrab kelayotgan Xitoy qo'shinining hujumiga uchirdik. Bu qatimliq jang to'xtovsiz 3 oy davom qildi. Xitoyning Qinxay o'lkasi tarafga qarab chekinishga, chechilib ketgan qo'shinni shu yerda yig'ish va shu yerni kommunistlarga qarshi hujumning bosh shtabi qilish qarori ilindi. Lekin Qinxayga mangadigan yo'l bexatar emas edi. Har tarafdan o'lim ma'rab turibdi. Qanxo'r kafir bizni chambar shaklida qorshib olgan bo'lib, dushmanning muasirasiga tushib qoldik. Xitoyning Gansu o'lkasiga qarashliq Anshi shahridan 10 ming Xitoy askari besib keldi. Hammamiz fidokorlik bilan o'zimizni jangga otadigan bo'lib ketdik. Hamani qochib qutulg'ili bo'lmaydigan o'lim burnimizga purab turayotgandan keyin hech ish qila olmay ketguncha dushman bilan elishib o'layli, yetib o'lgich etib o'l deb o'ylaydik. Oxiri 1950-yili 8-oyda Xitoyning Qinxay o'lkasi tavallikidagi Maxay shahriga yetib keldik. Bu yerda bir mezgil aram elish, safarimizni tuzab retga selishni o'ylashgan edik. Men shaxsan Cho'lponni va o'g'limni izlayotdim. O'lib ketishdan burun ularni bir ko'rib olsam deb arzu qilatdim. Ba'zilar mushundaq qalaymaqan kunlarda bu arzuyimni bir xam xiyol deb o'ylashatdi. Yana ba'zilar vatanimiz munqariz bo'layotgan, xalqimiz dushman tapini ostida ingrayotgan mushundaq bir paytda mening xotin bolamning g'amini qilishimni shaxsiyatchilik deb ayblashatdi. Men ularning ayblashlariga parvo qilib ketmadim. Meningmi yurkim tashamasdi. Bizni qo'g'layotgan dushmanning oyog'i uzilib qolgani yo'q. Gansu o'lkasi qarashliq Dunhuang shahridan minglab Xitoy askari bostirib kelyotdi. Keynimizdanmi Sharqiy Turkistonlik Xitoy bilan bo'lgan chegarasi hisoblangan chaqliq orqali yana minglarcha Xitoy yopirilib kelyotdi. General Osman Batur xitob qildi. Do'stlarim, tugilib yashashdan jasurlarcha o'lishni ala bilgan azimatlar. Bugun kecha Maxay shahri hujumga uchrashi mumkin. Dinsiz davrning sharafli shohidlari. Chilbörler ilgirlash yo'llarimizni to'sib bo'ldi. Dushmanning qizil bayroqlari ufqlarni qon rangida bo'yadi. Qassob chig'ida kunda biror qo'yni qushxonaga apirib bo'g'izlaydi. Ammo bu dushmanlarga qo'y nima, inson nima? Oldiga nima uchursa urib so'qib bo'g'izlab mengyotidi. Barikildan tortib mushayarga kelguncha mengib o'tgan bu uzun yo'limiz erkinlik jangchilarining so'ngaklari bilan bitgan. Ularning mushkanbar ettiqqanlari bilan sug'urilgandir. Safarimiz uzun va mashaqqatli bir safar bo'ldi. Nurg'un ayollar va bolalar har tarafga qatirab bizni so'ygan kishilarni izlab yuribdi. Urumchining radiolarida kommunistlarni kuylaydigan qizil naqshlar yangrab, vatanimizni ozg'in ideyalar bilan bulg'ayotdi. Vatan o'g'lonlari o'z uylarida mahbusning kunini ko'ryotdi. Emgak lagerlarida majburiy ishlatyotdi. Odamsiz chet qishloqlarga surgun qilinib, tugashtirilotdi. Yana nurg'unlari o'lim maydonlarida unsiz pig'onlari Allohga yilinishlari bilan o'limning melodiyasini yangrayotdi. U tirik shehidlarning oqibati bu yerda jang maydonida shehid bo'lganlarnikidan echinishliq. Do'stlarim, jangga otlanayotimiz. Agar aranglardan hayot qolg'uvchilar bo'lib qolsa, bizning jihad hikoyamizni, tortgan azob uqubatlarimizni dunyoning har qaysi joylaridagi uxlab yotgan musulmon ummatiga anglatsin. Mashriqdan mag'ribgacha arab dunyosidagi Indoneziya, Malayziya, Turkiya, Hindiston, Pokistondagi musulmon qarindoshlarimizga Turkiston Allohning va insoniyatning dushmanining qo'liga tushib, ikkinchi Andalus bo'lib ketdi desin. Kim biladi? Musulmonlar bir kunlarda g'aflat uyqusidan uyg'onib, hamkorlashib dushmanga jang e'lon qilsa, Alloh taolo ularga nusrat berib qolsa ajab emas. Dunyoning har qaysi yerlaridagi musulmonlarga aytinglar. Dushmanning gazet jurnallariga ishonmasin, o'ydirma tarixiga, falsafasiga ishonmasin, chaqiriqlarga aldanmasin. Osman Batur beshini ko'tarib osmonga qaradi. Ondan qiblaga yuzlanib bizni namozga chaqirdi. Ertasi dushman butun kuchi bilan bizga hujum qildi. Jang nihoyat qizib ketdi. Oxirgi qatimliq jangda elimizdagi hamma narsamiz, g'ururimiz, iymoniy kuchimiz bilan maydonga tushdik va mag'lub bo'ldik. Osman Batur dushmanning qo'liga tushib qoldi. Egizrak bir cho'qqida qarab turatdim. Uning beshini tik tutib, mag'rurlarcha mengayotganligini ko'rdim. Kommunistlar ha deb uning yengidan, bo'kidan va tonining peshidan tortib tashlaydi.
Osman Batur bolsa putqo'li kishanlik holatdimi ularning yuziga tükürüp putlab bo'lsimi bo'y bermaydi. Mujohidlarimiz shuncha talafotdan keyin hayot qila olgan ozg'ina jangchi har tarafga chechilib ketdi. Lekin hammasi degidek Kashmir chegarasi tarafga qarab yo'l olgan edi. 1951 yili 29 aprel kuni qahramon general Osman Batur jazo maydoniga elib kelindi. Turkistonlik va Xitoy bo'lib 90 ming kishi bu maydonga qattiq tahdidlar bilan haydab kelingan bo'lib, qahramonga berilgan o'lim jazosini ko'rishga zo'rlangan edi. Shundaq qilib Osman Batur shahid bo'lib ketdi. Meni tonimaydigan bir top kishining orasida qolgan edim. Amaliyotdimi tonilib qolmaslik uchun Dunxondan kelgan askarlarning kiyimini kiyib olgan edim. Shahid Osman Baturga qarab, ko'zlarimdan yosh quyilib tursimi, asabiylarcha kulatdim. Yashsun adolat deb varqiraytdim majnunlarcha. Şum niyetlerinin köңlidek qap-qarang'u bir kechada yo'lga chiqdim. O't dengizidan qochqanlarning sepiga qo'shildim. Bir necha kechilik jafoliq safardan keyin Kashmir chegarasiga yetib keldik. 20 ming qo'zg'olonchi jangchidan bu yerga yetib kelaligini faqat 300 atrofidagi kishi edi. Chunki dushmanlar chegaraga tutashgan yo'llarni qattiq qamal qilib, Tibetning Sinkurs, Kutsao va boshqa shaharlarda jangchilarimizni qo'g'lab yurib, o'qqa tutib Düşmanmı xəli qattiq talafetga uchirdi. Oxiri bizdan chegaraga yetib kelgan 300 dek kishi Kashmir tavalligiga o'tdik. Ko'pinchisi eri shahid bo'lib tul qolgan ayollar, dadasidan ayrilib yetim qolgan kichik bolalar edi. Nihoyat Kashmir poytaxti Srinagarga yetib keldik. Bizdan burun yetib kelgan Turkistonlik mujohidlardan bir jamoat oldimizga chiqqan bo'lib, ko'zlar alaman ichida tanishlarini izlashatdi. Tepishqanlar quchoqlashib, ko'rishib degandek atrof qaynon tashqinliq cho'mib ketdi. Səfərinin ardıqqa qattiq yetgan və neçə keçidən biri uyğusuz bolğanım üçünmükin bir bolğanda uxlab qaptıman. Qançalik vaqt ötkenini bilməyman. Yumşaqqana bir qolning yüzlərini mehri bilan selishdan uyg'onib ko'zimni ochdim. Uyg'onsam kun patay deb qolgan ekan. Yo'q, uyg'onmagan o'xshayman. Tush ko'ryotamdiman qandaq. Ah, xudo. Kashmir ayollarining kiyimiga o'xshaydigan kiyim kiyib olgan cho'lpon ko'z oldimda turardi. Uning yanida cho'p-cho'ng bo'lib qolgan o'g'lim. To'g'ri. Men onu tanib oldim. Aptap tüküyüp buğday öňlük bolup qalgan bu chiroyli yigit mening o'g'lim shu. O'g'limning sochlarini to'ymay puraşqa. Cho'lponning yuzlarini siylashqa boshladim. Ko'zlarimdan yoshlar quyulatdi. Bo'g'zimga bir tugunchak turib qolgandek bo'lib, tilim gapga kelmay vatatdi. Cho'lponning ko'zlari shatliq yoshlarga to'lgan bo'lib, meni bag'riga bosdi. O'g'limni meni chang quchoqlab olgan edi. Sizlarni o'limdan qutulib qolar deb o'ylamagan edim Mustafa. Ko'zlarimga ishonolmayapman. Chochlariga qurur tushibdi. Yuzlarini yillarning yo'l izlari qoplabdi. Silsiz o'tgan bu yillar bir asrdek bilindi. Balamning peshonasiga mehri bilan suyib qo'yib, musulmon xalqimni chegaraning o tarafida Xitoy va Urus ikki yirtqichning panjasi orasiga tashlab qo'yganim uchun ko'nglim to'lib yerim, dedim. Cho'lponning chiroyi bir qavat qayg'u alam bilan qoplangandek sulg'un edi. Hasrat bilan Baytul Haramga berishni bek arzu qilatdim. Makkada yoki Madinada yashab qolsak, nima degan yaxshi bo'ladi? deb pichirladi. Keynimga burilib, qarang'ulik qo'yniga singib ketayotgan ufqqa qardim. Masjidning bo'sog'isida shahodat sharbitini ichgan Mansur Durg'uni esladim. Tumur rishatqalar keynida jon uzishgan mo'min qarindoshlarim yodimga keldi. Osman Baturga agishib kirgan janglarda shahid bo'lgan sabdoshlarim ko'z oldimda namoyon bo'ldi. Osman Baturni jazo maydoniga elib ketib borgan chog'dagi odam dengizining simosi ko'zimga qayta ko'ringandek bo'ldi. Baytul Haramga borayli, dedim men g'amkin ohangda. Charchab, oldin ketgan ro'yimizni tirildirish uchun muqaddas zamzam tomchilariga ehtiyojimiz bor. Xiyol qushlarim qanotlandi. Mana men bir top hojilarning orasida Xitoy va ruslarning tumur qapaslaridan qutulgan musulmonlarning ozodlik xush xabarini yetkazib to'g'lab yuratdim. Mana kipellarni yirtib tashlab, tavhid bayroq ostida jam bo'lib, asoratdagi millionlagan qarindoshlarni qutqizish uchun yo'lga chiqqan milliard kishilik musulmon jangchilar qo'shini ishit turatdim. Mana bu mening hikoyam. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Uchar Universitet. Bir Polsha an'anasi. Avtori Umid Shimshak. Tarjima qiluvchi Abdulaziz Aqxon. Tahrirlovchi Abdurahim Davlat.
Ümit Şimşek 1950-yili İstanbulda tug'ilgan. Bu kitobda polshaliklarning qanday qilib mustaqillikqa erishganligi bayon qilingan bo'lib, bu mustaqillikqa necha yuzlagan qurbonliklarni berib, bo'shashmay kecha-kunduz mustaqillik uchun harmay talmay tirishib qo'lga keltirgan shalloq mustaqillik ish izlari bayon qilingan. Va yana g'albining asosliq negizi ilm-irfon ekanligini nihoyat aniq bayon qilgan. Hatto bu ilm-irfon uchun yer osti madrasalarini qurib, xufiyona holda xalqlar uzun mezgil qattiq tirishchilik ko'rsatgan va cho'qim bir kunni g'alaba qildiganligiga jazman ishongan va farzandlarini shu ongda uzun mezgil tarbiyalagan. Polshaliklar shu mustaqillik qo'lga kelguncha oz badallarni to'lamaganligi, hatto bir mustamlikchining qo'lidan yana birining qo'liga tushib, xaritadan tal-to'kis o'chirib tashlangan chog'larmi bo'lgan. Va bu davlat 3 parchaga bo'linib, Rossiya, Prosiya, Avstriya qatorliq davlatlar o'zaro bo'lishib olgan. Bu ishg'ol qilguvchilar polshaliklarning qayta bosh ko'tarib chiqishidan qo'rqib, Polsha podshohligini aslatadigan har qanday narsani chekladi va Polsha kulturini, Polsha degan ismni mo tilga olishni chekladi. Kirish so'z o'rnida. Mustaqillik ko'rishi deyilgan aman inson aqliga urush maydonlari keladi. Darvaqa asosan degidek barliq millatlarning tarixida qon bilan yozilgan mustaqillik dastonlari bo'ladi. Lekin ilm, irfon, kultur va san'at sohalarida mustaqillik ko'rishini umumyuzlik holatda uzun muddat yelkasiga olgan millatlar unchalik ko'p emas. Polshaliklar barliq milliy qiymat qarashlari bilan birlikda yo'qolib ketish xavfini bir emas, bir qancha qatam yengdi. Ularning davlatlariga qadam bosgan har bir mustamlikchi tabiatning taqozosi bo'yicha bevosita holda diqqatini bu nishonga markazlashtirgandi. Polsha dastlabda 3 qo'shni tarbidan orqa-orqadan bir qancha qatam parchalanib qo'shilindi. Orqadan 2 qatimliq dunyo urushining har ikkisini butkul shiddati bilan boshdan kechirdi. Natsistlarning ishg'olidan keyin sovetlar keldi. Lekin natijada na o'ttirdi Prosiya, na natsistlar, na sovetlar qolmadi. Polshaliklar bo'lsa, urush maydonlarida to'kilgan qonlar, balki uningdan burun yer ostida to'kilgan tarlarning soyasida o'zlarini tarix sahnasidan butunlay yo'qotib tashlashga bel bog'lagan dushmanlarini orqa-orqadan tarixga dafn qilgan bir xalq bo'lish sifati bilan bugunmi mavjudligini davomlashtirmoqda. Hurmatli qarindoshlar, bu kitobni har bir qarindoshlarimizning bir o'qib chiqish kerak deb qaraganligimiz uchun sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tuvanda sizlarga mushu kitobning uchish boshlanadi degan babidan azroq o'qib bermoqchi. Asrlar kelib ketdi. 19-asrdagi qo'zg'olon ko'tarish tashabbuslari erlarning, xususan siyosiy jihatda faol harakat qiladigan erlarning ko'p qismining o'lib ketishi yoki surgun qilinishi bilan oxirlashdi. Shuning bilan mayli oilaning turmushini qamdash, kundalik hayotining mashg'ulotlari, mayli Polsha kulturining muhofaza qilinishidek uzun muddatli kurashda bo'lsin, yukning ko'p qismi ayollarning yelkasiga tushdi. Ayollar o'zlarini kutib turayotgan vazifalarga intayin astoydillik va jasorat bilan tutish qildi. Bo'libmi, ma'arif sohasidagi asrlar bo'yicha davomlashgan echirqashqa xotimi bermoq bo'layotgandekla tirishchilik ko'rsatdi. Universitetchi bo'lgan ma'arif bosqichlarining hammasida ayollar erlardan qilishmoqdek darajada o'rin oladi. Lekin buningdan keyingi jarayon uchun fursatlar yo'q edi va u fursatlarni o'zlari yaratish kerak edi. Yanvar qo'zg'oloni yuz berib, aradan 20 yil o'tmay turibla, Davdova ismli yosh bir ayol oliy ma'arif tarbiyasi olish uchun intilayotgan hamshahirlarining talabini qondiradigan bir formula bilan o'tirg'a chiqdi. Bu formula ayollar uchun ochiladigan bir yer osti akademiyasidan iborat edi. 1882-yili 200 dak polshalik yosh qiz o'zlarini qo'llab-quvvatlagan kishilarning uylarida yoshirincha yig'ilishga boshladi. Bu maxfiy yig'ilishlarda Varshavaning danglik ilm ahlilari, falsafachilari va tarixchilari dars o'tadi. Davudova alayda zirak va favqulodda jasoratli bo'lib, bu keng doiralik faoliyatni rus saqchilariga tutilib qolmasdan elib berishga muvaffaq bo'lgan bo'lsa-mu, ruslarning maydonni bo'shqa tashlab qo'yishga ra'yi yo'q edi. Taxminan 1 yilga yaqin vaqt ichida yer osti akademiyaning o'qituvchilarining ko'p sonliqi Varshavadan ketishga majbur bo'lib qoldi. Bu besimlarning polshalik ayollardan olgan javobi bo'lsa, ochiq oshkora holda doil e'lon qilishdan boshqa narsa emas edi. Yer osti akademiyasiga bo'lgan talab shunchalik kuchli ediki, 1883-yillari fakultetlari, sinflari, darslik materiallari, muhokama yig'inlari, imtihonlari va diplomlari bilan asosan hamma narsasi to'liq bir universitetga aylandi. Qorosi, zimini, binosi bo'lmagan rus saqchilarining qo'liga tushib qolmaslik uchun uydan uyga uchib yurgan bu universitetning ismi uchar yoki o'zidigan universitet bo'lib qoldi. Uchadigan universitetning kurslari matematikadan dehqonlikgacha, falsafadan adabiyotgacha bo'lgan nihoyat keng sohani o'z ichiga oladi va bularning har biri uchun haftada 2 soat dars o'tiladi.
Sinib qilingan uylarning ba'zilari faqat sinibla emas, ayni vaqtda tajribaxona funksiyasini ado qila oladigan shaklda tartibga solinadi. İmkoniyat yer beradigan o'quvchilardan simovul xarakterlik haq ilinadi. O'quvchilarga simovul xarakterlik dars haqqi beriladi. 6 yillik ta'lim-tarbiya musobaqasidan keyin o'quvchilarga diplom beriladi. Uchar universitet faqat qizlarni o'qitishni nishon qilgan bir ma'arif tashkiloti emas edi. Lekin o'quvchilarning ko'p sonliqini qizlar tashkil qiladi. 1889 yildan 1890 yilgacha o'qitish yilida Uchar universiteti tizimlangan o'quvchi soni 1000 ga yetdi. Sinflarmi uylarga sig'maydigan holatga yetdi. Darslarning ko'pinchisi bu faoliyatni qo'llab-quvvatlagan jamiyatlarning zallarida, albatta, yana maxfiy holatda o'tilishga boshladi. 1875 yili Polshaning eng boy savdo sanoatchi va yarmilik egillari tarafidan yezi egillik va sanoatning ilmiy yo'sinda taraqqiy qilishiga tuhfa qo'shish maqsadida qurilgan Sanoat va dehqonchilik muzey mazkur o'rinlarning biri edi va Uchar universitetining ba'zi sinflari mushu muzeyda to'planadi. Muzey Uchar universitetiga faqat sinflarni ochib berish bilan qolmadi. Polshalik danliq ximiyachi Napoleon militsiyasining nazoratchiligi ostida bir ximiya tajribaxonasi qurib, universitetning xizmatiga sundi. Sinflarning bir yerga jam bo'lishidagi qiyinchiliklar nihoyat tabiiy holda o'qituvchidan bakrak kitobga diqqatni markazlashtirish majburiyatini paydo qildi. Qonunliq universitetlarga o'xshamaydigan tarafi bu yerda o'quvchilar o'qituvchilardan oz narsa kutib, nuqtaliq holda o'zining tirishchanligiga tayanishga majbur edi. Buning mahsuli sifatida ensiklopediya turidagi dars kitoblari modeli o'tirg'i chiqdi. Bular bir qarashqa o'zigidan o'rganish kitoblari edi. Dars temasiga aloqador ensiklopedik ma'lumotlar bilan birga temani qanday muzokara qilish kerakligiga doir ko'rsatmalar va u temaga qo'shimcha murojaat qilishga bo'ladigan manbalarning tizimligimi mazkur kitoblarda bor edi. Bu kitoblarni Varshavadagi uylarning ko'pinchisidan tepish mumkin edi. O'zligidan o'rganish faoliyatlarining bir moda holatida xalqning butkul qatlamlarini o'z ichiga olishida mazkur dars kitoblarining tuhfasi bor edi. Uchar universitet Polshaliklar, ruslar bilan germanlarning Polsha kulturini umumyuzlik tarixdan o'chirib tashlash urinishlariga qarshi kollektiv to'yg'u bilan yozib chiqqan bir dastonga aylangandi. Bu uzun, to'limi uzun bir kurash edi. Ruslar yoki germanlarning ko'zidan qaraganda bunday bir kurashning tushuniksiz taraflari yo'q edi. Uzun mezgillik siyosatlar davlatning imkoniyatlaridan foydalangan holda bir markazda planlanib ijro qilinadi. Polsha xalqining bir butun holatda mushundaq uzun va mushaqqatli yo'lni tanlashi, shundaqla uzun yillar bo'yicha astoydillik bilan amaliylashtirishi bo'lsa, tarixda nihoyat az uchraydigan bir milliy mujodalaning ulgusini tashkil qilgan edi. Ruslar bilan germanlar Polsha tarixini va kulturini bir butun holatda bir millatdan burungi davriga dafn qilib, uningga doir hech qanday iz qoldirmaslikka tirishayotgan bo'lsa, Polshaliklarmi o'z kelajaklarini bir gavda holatida ilmga, kulturga va san'atga ega bo'lishda va bu qimmat qarashlarni badarining qanday bo'lishidan qat'iy nazar muhofazat qilib qo'g'dashda deb qaraydi. Bu yo'lda o'zlarini kutayotgan mushaqqat va xavflardan hech kim bexabar emas edi. Shundaqla ularning hech biri qisqa vaqt ichida parlaq natijalarni qo'lga keltiradiganligini kutmaydi. Ular matematikaning, fizikaning, biologiyaning, tarixning, falsafaning, adabiyotning, naqshi musiqining eng inchik tafsilotlari bilan yillar bo'yicha mashg'ul bo'ladi va bir qancha quruliq ma'lumotga ega bo'lish uchun oqshomlari uydan uyga uchadi. Ilm o'rganish yoki o'gitish asnosida tutilib qolishning qiyin qistoqqa elinish, turmaga solinish yoki Sibiriyaga surgun qilinishdak to'laydigan badallari bor edi. Polshalik yoshlar bu badallarni to'lasimi, ko'zlagan go'zal kunlarni o'zlarining hayotligida ko'rmaydiganliklarini biladi. Aslida ular bu anga ega bo'lgan chig'dala umidsizlikni va yengilmas kuchni qo'lga keltirgandi. Taklamakan kitobxonasi. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, bugünden başlap inşallah Şarkı Türkistan Ölmanı Birlik tarafidan 2017 yılı 2. ayda İstanbul'da neşr kılınan Avval İman namlı kitabını okusunu başlayımız. Bu kitabının avtori Dr. Mecdi İlali. Giriş sözünü başlayıp getirsin. Avval İman Dr. Mecdi İlali. Giriş söz. Nihayet şefkatlik ve mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Barlıq güzel mediya Allah'a bolsun. Biz Allah Taalaga hamd sana aytimiz ve onundan bizning to'g'ri yo'lga selishini, gunohlarimizni afv qilishini so'raymiz. Shundaqla nafsimizning yomonliklaridan va amallarimizning yomon oqibat elib kelishidan sig'inib panoh tilaymiz. Allah hidoyat qilgan kishini hech kim azdirolmaydi.
Allah azdırgan kişini hiç kim hidayetki başlayamaydı. Men yegane Allah'tan başka hiçbir ilahның yo'qligiga guvohlik beraman. Allah'ның hiçbir şeriki yoktur. Şundaqla men Muhammed aleyhisselamның Allah'ның bendisi ve elçisi ekanligiga guvohlik beraman. Allah'ның rahmeti ve xotirjamligi Muhammed aleyhisselam ve onun aile tavabatlarına hamda sahabelerge bolsun. Qalbida Allah'a ve ahiret günüge imanı bar her qandaq musulmon üçün şundaq minutlar boluduki, bu vaqtda öz ağrıdan içinidi. Özüde gaflet ve günah ma'siyetler bolğaçqa Allah bilan uçurishdan qo'rqish tuyg'usi chirmab oladi. Şoňa imanly qalblar qançylyk qetip ketken boluşydan qat'i nazar, uningda Allah'a sığыныş, uning bilan munosabat bog'lash, qiziqish, Allah tarafiga yuzlanish ishtiyaqi bo'lmay qolmaydi. Lekin qalbi qetip ketken kishilar qalbini dunyo sevgisidan ayirib, oxirat olamiga bog'lashdan ojiz keladi. Köpünçe ahvalda bir-biriga mundaq savol qo'yishidi. Biz ayol ve bola chaqalarimiz orasida yurib, kishilardan ayrilmay, bütün zihnimizni ibodatga atamay turib, qandaqmi Rabbani, Xudosevar bandalardan bo'la olayli? Amaliyotda biz zihnimizdan bu xil savollar orqali o'rtish ve aqlimizni xo'ritishdan avval Muhammed aleyhisselam ümmetining eng yaxshi avlodlaridan bo'lgan sahabe kiramlarning bu xil tanlamini eng to'g'ri usulda hal qila olgan hamda o'zlarining ma'naviy ehtiyojlari bilan jismoniy ehtiyojlar orasidagi tangpunliqlarni yangidan qurib chiqargan kishilar ekanligini esga olishimiz zarur. Bizning sahabelarni esga olishni tashabbus qilishimiz qandaqdir yuqorqidek moddiylik ve ma'naviyat orasidagi tangpunliqlarni amalga oshirishning mumkinligini ta'kidlashlar bo'lmasdan, balki islom ummatining faqat avvalqilari yaxshilangan narsa bilan yaxshilanganligini ta'kidlashdan iboratdir. Shu mislsiz avlodlarning ish izlariga nazar solganimizda mundaq bir qancha nuqtalar ko'z oldimizda namoyon bo'ladi. Ulardan keyin kelgan avlodlar mayli namoz yoki ro'za jihatlardan bo'lsin, sahobalardan qilishmaydi. Shunga salaf solihlardan ba'zilari mundaq aytgan: Abu Bakrni sizlardan fazilatli qilgani ro'za va namozining ko'pligi emas, balki qalbida mahkam o'rnagan iymonidir. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'z yorillariga: sizlar Rasulullohning sahobalariga qaraganda ko'p namoz o'qiysizlar, ko'p ro'za tutibsizlar. Halbuki ular sizlardan afzal edi deganida, ular qanday qilganda shulardek afzal bo'lg'ili bo'ladi deb so'rashgan edi. Ibn Mas'ud ularga javob berib mundaq deydi: chunki ular sizlarga qaraganda dunyodan bekirak oxiratga qiziquvchilar edi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu yerda sahabe kiramlarning o'zlaridan keyingilardan ustun bo'lishiga sabab ularning qalblarining oxiratga qiziqish bog'lanishi va oxiratga qiziqishining to'lim kuchli ekanligini, shundaqla navoda dunyo ularning ilkiga o'tgan taqdirdami, ular uni arzimas narsa deb qarab, uningdan yuz o'raydiganlik sababli ularning ustunlik qozonganligini, ularning qalblari dunyodan xoli, oxirat bilan to'lgan kishilarning ekanligini ko'rsatdi. Muloyizalardan yana biri sahabeler dünyanın tashlab etmagan, taat ibodatni o'z qo'ymagan va jamiyatdan ayrilib yashaydiganlar bo'lmasdan, balki normal turmush yashaydi. Halal pak narsalarni yeydi va ulardan o'zlarini mahrum qo'ymaydi. O'yinatdi, gullik chaqchaqlashadi, malmon qilishadi, hamda ayollari va bola chaqalari bilan o'yin tomosha qiladi. Shuningdek, ular kishilar aro ilm berim qilishadi, igilik tiklaydi. Yani ular bu jihatda odatdagi kishilar bilan o'xshash bir yo'nalishda edi. Muloyizalardan yana biri, ular hayotiga shunday bir muvozanatni amaliyalashtirgan ediki, kechalari obid bo'lsa, kunduzlari chavandoz, ilm sohalarida ulamo, jihad sahnalarida mujohid, mehroblarda ruku va sajdalar bilan taat ibodat qiluvchilar edi. Nodonlarga ta'lim beradi. Hojatmanlarning ehtiyojidan chiqishga oldiraydi. Ular yana halal juftlari uchun yaxshi farzandlar uchun fazilatli ota-ona, qulum qo'shnilar uchun esil do'stlardan edi. Ular yana har kim paranglasa hech kimga malollik his qildirmaydigan seliq sipoya va xushxo'y kishilardan edi. Ularning badani xalq ichida yashagan, qalbi Alloh uchun amal qilgan kishilar edi. Undaqda ular qanday qilib bu saviyaga yetgan? Shubhasizki, shu sarxillarni tarbiyalashga ilohiy manhaj oldi bilan ularning qalblarini Allohga bog'lashga markazlashgan. Shunlashqa aroq faqat hijratdan keyin harom qilingan edi. Ramazon ro'zasi faqat hijratning 2-yiliga kelganda andin farz qilingan. 5 vaqt namozmi Isro va Miroj safarida farz qilingan edi.
Ammo tahajjud namozi islom da'vati boshlangan mezgillarda farz qilinib bo'lgan. Mana bu yaxshiroq o'ylanishga tegishli nuqtadir. Chunki dastlabki mezgillarda farz qilingan talab bo'yicha kishida ibodat qilishning o'zi mushaqqatli bir amal edi. Alloh taolo bunday deydi: "Ey kiyimiga yurgan olg'ich payg'ambar, kechining ozg'inisidan boshqasida, yerimida yoki yerimidan azroqida yoki yerimidan ko'proq namoz o'qigin. Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona ochiq o'qigin." Muzammil surasi 1-oyatdan 4-oyatgacha. Undaqda nima uchun boshqa shar'iy talablardan avval kechilik qiyomda turish farz qilinadi? Alloh taolo javoban bunday deydi: "Shubhasizki, kechining qiyomi, ya'ni kechida kishining ibodat uchun uyqudan uyg'onib turishi eng muvofiqdir. Tinch bo'lganlik uchun kechining qiroati eng to'g'ri bo'ladi." Muzammil surasi 6-oyat. Demak, boshqalar uxlayotganda kechilarda namoz o'qish, Qur'onni tilovat qilish va Qur'onni tafakkur qilish, shunaqla uzun qiyomda turish, ruku va sajda qilish qatorliq amallar qalbni qo'rshab turgan perdelarni yo'q qilib, qalb bilan Alloh o'rtasini to'sib turayotgan yo'lni dog'damlashtiradi. Dal shu chog'da Allohga yetish, uningga yaqinlashish va uning bilan bog'lanish amalga oshadi. Qalblar Allohga ulashgan va Allohning tunish alovatini tataganda tashqi jihatdan o'zini o'zgartish, xuddi aroq aram qilinish vaqaligida Alloh taolaning shaytonning ishida yiroq bo'linglar degan bir jumla so'zi orqali yuz bergan ahvollardek sizga amalga oshishga boshlaydi. Sahobalar yuqorqi oyat nozil bo'lgan vaqtda oyatni anglagan aman kuplaridagi aroqlarni to'kib o'tganlikdan Madina ko'chalari aroqlar bilan to'lgan edi. Buning bilan birga Qur'on Karimning ularning qalblariga ko'rsatgan ta'siri zo'r bo'lib, ular Qur'ondagi buyruqni anglagan aman darhol uni ijro qilishga, kelgan amr farmonga asosan hayotini yangi bir tus kirgizishga otlangan edi. Abdullah ibn Mas'ud bunday dedi: "Aramizdan biri navoda Qur'ondan 10 oyat o'rgangan bo'lsa, toki u shu 10 oyatning ma'nosini bilib, uningga amal qilmoqcha keyingi oyatni o'rganishga o'tmaydi." İlahi manhajning sahobalarni tadrijiy tarbiyalashdagi eng muhim aloyiqlarining biri qalblarini Allohga bog'lash kuchi va Qur'on Karimda o'rnak qilib ko'rsatilgan ilohiy hidoyat nurini qabul qilishga tayyorlashi edi. Payg'ambar alayhissalom tarbiyada ularning a'zolarini isloh qilishdan avval qalblarini isloh qilishga ahamiyat bergan. Payg'ambar alayhissalom sahobalarni ko'pincha mushkil yo'nalishda yuzlantirgan edi. Payg'ambar alayhissalom bunday dedi: "Alloh sizlarning qiyofatinglarga, ko'rinishinglarga qaramaydi, balki sizlarning qalbinglarga va amallaringlarga qaraydi." Imom Muslim rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom yana bunday dedi: "Bilinglarki, insonning badanida bir parcha go'sht bor. Bu go'sht tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. U bo'lsa-mu qalbdir." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Yuqoriqilardan imonning barliq amallarni harakatga keltira oladigan kuchga aylanish uchun islohotni oldi bilan qalblarni Allohga bog'lash va iymon darixini qalblarga tikishdan boshlashning zarurligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Shunga biz cho'qim islohotni oldi bilan iymondan boshlashimiz va iymonni qalbda cho'nqur yildiz tartqizish uchun tirishchilik ko'rsatishimiz lozim. Shundala iymon qalbdagi shubihlarni va shahvatlarni ko'ydirib tashlab, uningdagi fardalarni va zulmat qorong'uliqlarni betchit qiladi. Qalb isloh qilingan va qalbga hayotlik kirgan vaqtida tashqi badan a'zolari qalbga ergashgan holda isloh bo'lishga boshlaydi. Demak, iymon tarbiyasini cho'qim ishga kirishtirish va uni boshqa tarbiyaviy taraflarning oldida olib berish zarur. Ba'zilar biz hammamiz iymon tarbiyasining zarurligiga va uni boshqa tarbiyalarning oldiga qo'yishning muhimligiga qoyil. Ammo qalbni Allohga bog'lash va qalb egisini Xudosevar insonlar qatoridan qilish usullaridan bexabarmiz deyish mumkin. To'g'ri, amaliyotda bu yerda bu haqda bir qator ko'rsatmalar va tavsiyalar bor. Lekin ularni navbatda ko'z tutayotgan iymon tarbiyasi uchun mukammal plan deb ketgili bo'lmaydi. Imom Ibn Qayyim Javziy Allohga yuzlanganlarning daraja martabalari nomli asarida Allohga yuzlanganlarning manzillari, shundoqla ularning ahvoli va maqom darajalari hamda ularning yo'qolish mumkinchiligi bo'lgan oqibatlar va qanday qilganda shu oqibatlarni o'ngishli besib o'tkazib bo'lganligi to'g'risida to'xtalgan. Ve iman terbiyesi planını ishga oshirishga muvaffaq bo'lgan bo'lib, u bu asarda Rasulullohning qalbni poklash va uni isloh qilish yo'li xilop bo'lgan jimiy maslaklarga radiya bergan edi.
İmam İbn Qayyim əməl əhlining besib ötadigan mənzillərini aldı bilan uyg'onish manzilidan boshlagan bo'lib, bu manzilni boshqa barliq manzillarning negizi, uningsiz Allohga yetadigan yo'l mavjud emas deb qaragan. Uningdan keyin boshqa manzillar haqida so'zlagan bo'lsa-mu, biroq mazkur uyg'onishni voyaga yetkazadigan kayfiyat va munosabatlik ahvollarga kitobning o'xshamagan joylarida sizga ishorat qilib o'tgandan sirt alohid tafsiliy to'xtalmagan. Mana bu iman tarbiyasidagi asosiy nuqtalarning biri bo'lib, qalb uningsiz o'zining g'aflat va mugdisidan qutulolmaydi. Demak, iman tarbiyasining eng avvalgi bosqichi qalbda imonni jonlantirishdir. Bu bosqichni va uning natijalarini qo'lga keltirmay turib, boshqa bosqichlarga yetkilish mumkin emas. Uningsiz tavba manzili, ixlos manzili, ihson manzili, shukr manzili, Allohni cho'ng bilish va yelinish manzili hamda undan boshqa manzillar haqida so'z qilish aqlga sig'maydi. Bu nuqtadan qalbni uyqusidan uyg'otish va uni jonlantirish imoniy tarbiyaning asosiy yadrosi. Bu bosqichni besib o'tmay turib elib berilgan tarbiya ko'zlagan nishonga yetolmaydi desak, xatolashgan bo'lmaymiz. Biz bu kitobda bo'libmi kitobning imonni uyg'otish va imonga hayotiy kuch baxsh etish to'g'risidagi xususiy boblarda ana shu iman tarbiyasining eng muhim simolarini bayon qilishga kuchlidik. Kitobimiz kirish so'z va ikki bo'limdan tuzilgan bo'lib, kirish so'z iman tarbiyasi elib berishdagi dastlabki bosqichning nishoni haqida degan mavzuda bo'ladi. Kitobimizning birinchi bo'limi nima uchun oldi bilan iman tarbiyasi elib boramiz degan mavzuda bo'lib, bu bo'limda 4 bob so'zlanadi. Bular tövəndik tərtib bo'yicha amalga turtki bo'lg'ich omillar, iman haqiqati, iman ojizliganda haqiqiy hammadan avval iman tarbiyasi elib berish lozim qatorliqlardir. Kitobning ikkinchi bo'limi iman tarbiyasini eng avval qayerdan boshlaymiz mavzusida bo'lib, bu bo'limda iman tarbiyasini boshlashning shartlari haqida bir muqaddima va 10 bob bor. Boblarning har birida qalbni uyg'otishning tövəndik usul qoidalaridan biri so'zlandi. Allah'tan qo'rqish, Qur'onni tafakkur bilan o'qish, kechalarni qiyam bilan, sahar vaqtlarini duo iltijolari bilan o'tkazish, Alloh yo'lida pul mol sarf qilishni davomlashtirish, zikr qilish va tafakkur yurgizish, masjidga bog'lanib o'tish, xayrlik paytlarni g'animat bilish, ro'za tutish, ruhiy tarbiyaga oid asarlarni yandan ayirmaslik, tarbiyaviy ahamiyatga ega so'rovlarni qo'ldan bermaslik, Allah niyetlerini bilip turğuchi ve to'g'ri yo'lga boshlag'uchidir. Doktor Majdi Hilali. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Majdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. Muqaddime. İmani terbiyenin tunji bosqichdagi nishoni. Allah Taala Qur'on Karimda mening bandalarim sendan men to'g'rilik so'rasa, ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman deb o'zining bandalarga to'lim yaqinligini o'tirib qo'ygan tursa, undaqda qalblarni Allohga yetishdan to'sib qo'yayotgan va Alloh bilan qalb orasida to'salg'i paydo qilayotgan narsa zodi nima? Rabbimiz bilan bo'lgan aloqada biz nima uchun bu qadar uzoqlashish, mahrumlik va yiroqlashish tuyg'usini his qilamiz? Alloh taolo bunday deydi. Hargiz undaq emas, balki ularning gunohlari tufaylidan dillari qarayib ketgan. Qalb bilan Alloh orasidagi yo'lni etib olgan narsa dillarni o'rab turayotgan kir dog'lardir. Qalb bilan Alloh orasidagi to'siqlarni etishda qalbning qabul olgan g'aflat va qorong'uliklarning farqli bo'lishiga qarab, har bir shaxsdan talab qilinadigan tirishchiliklarmi o'xshash bo'lmaydi. Masalan, tirik qalbni biz go'yo yer ostiga ko'milgan xazinaga o'xshatishimiz mumkin. Ba'zilar bu boyliqni o'ziga yaqinli yerdan topsa, yana ba'zilarining uni tepish va uning erishish uchun oldingilardan bakrak tirishchilik ko'rsatishiga va oz bo'lmagan vaqtlarni sarf qilishiga to'g'ri keladi. Balkim ba'zilar bunday so'rashi mumkin. Aramizdan biri Allohga yetadigan shu taqoq yo'lni ochdimi deyli, ammo u o'zining bu yo'lda qalb boyligiga erishganligini qanday biladi? Qur'on Karim bu xil savollarga bir qancha o'rin javob bergan va qalbning jonlanganligini bildiradigan alomatlarni bayon qilgan. Alloh taolo bunday deydi: Aslida o'lik, ya'ni kafir bo'lib, biz uni, ya'ni uning qalbini iymon bilan tirildirgan, biz uningga kishilar orasida hidoyat deb nur bergan bir odam zulmatdan, ya'ni kufrning qorong'uligida qolgan va uningdan qutulolmagan bir odamga o'xshashmi? Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bunday deydi: Biz Alloh taolaning Alloh ko'ksini islom uchun keng qilgan, Parvardigorining nuri ustida bo'lgan odam, dilkor odam bilan o'xshashmi?
degan so'zi to'g'risida ey Allohning rasuli, qandoq bo'lganda qalb ochilgan bo'ladi deb so'radik. Payg'ambar alayhissalom, agar iymon nuri qalbga kirsa, qalb kengaydi va ochiladi dedi. Biz qalb ochilganligining alomati nima dedik? Payg'ambar alayhissalom, uning alomati abadiylik makoniga yuzlanish, o'tkinchi dunyoga berilib ketmaslik va ajal kelishdan avval o'limga tayyorlik ko'rishdir deb javob berdi. Hakim al-Bayhaq. Alomatlardan yana biri Allohning nomi tilga ilinganda qalbning larza kelishidir. Alloh taolo mundaq deydi: Faqat Alloh yod etilsa dillarda qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa iymoni kuchaydigan, Parvardigorga tavakkul qiladigan kishilarla kamil mu'minlardir. Anfal surasi 2-oyat. Demak, Allohning zikri bo'lganda qalbda qo'rqinch bo'lishi hayotlikning qalbga qaytib kelganligining alomatlaridan bo'lib, oyatdagi vajlun so'zi qo'rqish, tavrinish, cho'chish va qalbning odatdan tashqari dupildishi va yurak so'qishining tezlashishi qatorliq ma'nolarga ega. Ummu Darda radhiyallohu anha mundaq deydi: Qalbdagi u qo'rqinch go'yo xurmo yupurmoqning kuyishiga o'xshaydi. Alomatlardan yana biri Allohni zikr qilganda qalbda ayminishning asli bo'lishidir. Alloh taolo mundaq deydi: Müminlərə ularning dillari Allohning zikriga va nazil bo'lgan haqiqatga, ya'ni Qur'on oyatlariga eriydigan yetmadimi? Ular ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar va Nasaralardek bo'lmasin. Ular bilan payg'ambarlarning oraliqidagi zamonning o'jizishi bilan ularning dillari qetib ketdi. Ularning nurg'uni Allohning itoatidan chiqquvchilardir. Hadid surasi 16-oyat. Qalbdagi ayminish qalbning Allohga bo'ysunishi, tevinishi, o'zini tuvan tutishi va bo'ysunishini ko'rsatadi. Alloh taolo mundaq deydi: Marhamatlik Allohning ulug'ligi va hayvatidan qo'rqib, barliq ovozlar besqidi. Taha surasi 1-8-oyat. Ya'ni barliq ovozlar besqidi. Hamma Allohga bo'ygidi. Alomatlarda yana biri zikr va namozlarda huzuriy qalb bo'lishi va til bilan qilib o'tirsa birdaklik asli bo'lishidir. Shuningdek, alomatlardan yana biri qalb egisining ana shu huzuriy qalbni o'zi xohlagan va istagan chog'ida his qilib tura olishi bo'lib, bu faqat namozga yoki Qur'on tilovat qilishga yoki zikrga va yoki duoga xos afal emas. Balki qachon o'zi xilvat holatlarda qalbning tetikligini, xushligini va erishini istasa, shu amon qalb huzurini qo'lga keltira oladigan bo'lishini ko'rsatadi. Alomatlardan yana biri xuddi Alloh taolo aytganidek, har qatimliq ibodatdan keyin qalbida oldingidan bakrak ayminish tuyg'usi paydo bo'lishidir. Alloh taolo mundaq deydi: Ular yig'ilgan holda sajda qilib yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmi tazarruh qiladi. Isro surasi 109-oyat. Alomatlardan yana biri iymon alomatini terishdir. Iymon alovati inson hayotida his qilib boqmagan bir alomat bo'lib, payg'ambar alayhissalom bundaq deydi: Kimda 3 turlik ish tepilsa, iymonning alovatini tetagan bo'ladi. Ular Alloh taolo va Alloh taoloning payg'ambarini hamma narsadan ortiq sevish. Biror bandani do'st tutsa, uni faqat xudolik uchun do'st tutish. Alloh taoloning iltifoti bilan kufrdan qutulgandan keyin qayta kufrga qaytib qolishni tirik betib o'tib qashlangandanmi yomon ko'rish qatorliqlardan iborat. Buxoriy, Muslimlar Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Hasan Basri radhiyallohu anhu mundaq deydi: Iymon alovatini mundaq 3 turlik ishdan izlanglar. Namoz o'qiyotganda, zikr qilganda va Qur'on tilovat qilayotganda. Agar sizlar bu 3 narsadan iymon alovatini his qila olsanglar, qildinglar. Ammo hech biridan alovat ola olmasanglar, u chaqda menga rahmat eshiklar taqaqkan deb bilsanglar bo'ladi. Alomatlarda yana biri banda o'zining Allohga yaqinlashayotganligini his qilishi bo'lib, bu xil tuyg'u Rabbiga duo qilayotgan va uning bilan munojat qilayotgan vaqtlarda qalbga ayon bo'ladi. Va bu yaqinlik tuyg'usi toki u Alloh bilan ilfat qilish, uning bilan bo'lgan munojatlardan lazzatlanish va uning bilan xilvatda muloqot bo'lishni kutib o'tish darajasiga yetganga qadar ortib boradi. Imom Ibn Qayyim Jawziy mundaq deydi:
Bilginki, navada qalb dunyoga ko'ngil qo'yishdan va dunyoga oid bo'lgan mol-mulk, mansab va shuhrat kabi narsalarga bog'lanib yashashdan xoli bo'la olsa, oxiratga bog'lansa, oxirat hozirliqlarini ko'rishni muhim bilsa va Alloh taolo tarafga atlanishga tayyorlik ko'rsa, bu qalbning ichilayotganligi va qalb tingining yo'rayotganligining bishoratidir. Müminning qalbi ana shu chaqda Rabbining nima amal qilsa rozi bo'lganligini bilish uchun harakatga keladi-da, bilganlarini bajarib keltirishga boshlaydi va Allohga yaqin bo'ladi. Shundaqla u yana nimaning Rabbini norozi qilganligini bilish uchun harakatga o'tadi va Rabbini norozi qilgan amallardan yiroq bo'ladi. Mana bu qalbning chin irodaga ega ekanligining ifodasidir. Qalb yuqorqi holatlarni qo'lga keltira olganda, uningga xilvat va yolg'izlik holatlarida Alloh bilan ulfat qilish ishki echiladi. Ana shu vaqtda qalbning Allohdan boshqa sig'inadigan narsa bo'lmaydi. Chunki bular uningga qalbning va irodaning ba'li kuch-quvvatini markazlashtirib, diqqatini chachadigan, qalbni bo'ladigan ba'li ishlarni taqotadi. Undaq bo'lmaganda, u ashu ishlar bilan mashg'ul bo'ladi-da, oxirida xalqi olamdan bezorlik his qiladigan bo'lib qoladi. Ulfat ishga echilgandan keyin ibodatdan lazzatlanish ishga echilishga boshlaydi. Bu alovat shundaq narsaki, ibodat qilgan sari qalb ibodatga to'ymaydi va ibodatdan o'yin tomashada shahvat farog'atda olgan huzur alovatdan natijasi ortiq huzur va lazzatni olishga boshlaydi. Bu lazzat shu darajadaki, kishi namozga turgan bo'lsa, namozning mangu tugmay davom qilishini orzu qiladi. Yuqorqilardan keyin uningga Allohning kalomini anglab lazzatlanish ishga echiladi. Buningdanmi u Allohning kalomini anglab qolmaydi. Qur'on anglagan zaman go'yo kichik bolaga amroq narsani tutqusiz jim bo'lganidek qalbi shuklab ketadi. Mana bular oyatlikning qalbga qaytib kelganligining Qur'on Karim va hadislarda ko'rsatilgan bir qator alomatlaridir. Mulohaza qilishga tegishli bir nuqta shuki, bizning yuqorqi o'xshagan alomatlarni his qila olganimiz bizning musulmon emasligimizni bildirmaydi. Bizning yuqorqi o'xshash alomatlarni his qila olmaganimiz bizning musulmon emasligimizni bildirmaydi. Chunki iymon Allohning iltifoti bilan qalblarimizda mavjuddir. Ba'zi shundaq paytlar bo'ladiki, bu paytlarda inson o'zining haqiqatanmi Allohga yaqinligini his qiladi. Halbuki bu uzunga davomlashmaydi. Mana bu iymon tarbiyasining zarurligini isbotlaydigan omillardandir. Balkim biz iymon tarbiyasi orqali qalblarimizni mangu uyg'oqlikka erishtirib qolsak ajab emas. Alloh taolo Qur'on Karimda mundoq deydi: Ey mu'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni tirildiradigan, ya'ni abadiy hayotga erishtiradigan iymonga da'vat qilsa, uni qabul qilinglar. Bilinglarki, Alloh kishi bilan uning qalbi orasida to'sog'i bo'la oladi. Ya'ni kishining dilini egisining xohishi bo'yicha emas, balki o'zining xohishi bo'yicha tasarruf qiladi. Qiyomat kuni sizlar Allohning dargohiga yig'ilasizlar. Anfal surasi 24-oyat. Ba'zida uyg'oq va tiriq qalbga ega bo'lolmagan kishimi o'zining itoatlik amallari va ibodatlarining ta'siriga uchrashi mumkin. Bo'libmi muayyan mezgillarda ado qilinadigan Ramazon ro'za tutish, umra qilish va farzat qilish qatorliq ibodatlarni ado qilgan mezgillarda shundoq. Balkim u ibodat qilayotgan ashu paytlarda lazzat, rohat va baxtiyorlik his qilishi mumkin. Ammo bu vaqtdagi ta'sirlanishlar vaqtliq bo'lib, tirikchilikning davom qilishiga ergishib, tezla g'oyib bo'ladi. Biz bularni uyquga g'arq bo'lib ketgan odamga o'xshashimiz mumkin. U sirtqi ta'sirning sababi bilan tuyuqsiz uyg'onganda darhol uyqusini etishi va ozroq vaqt uyg'oq turishi mumkin. Biroq u uzun o'tmayla yana uyqusiga qaytib oladi. Ammo qalbi tirik odamlar doim uyg'oq va sagak turadi. Mana bu iymon tarbiyasi ilib berishning tunji nishonidir. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Majdi Ilahi'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 1. bölüm. 1. bab amalga turtki bo'luvchi omillar. Kishilarning har qanday bir ishni qilishiga muayyan bir omil sabab bo'ladi. Hamda bu omil doim shu kishini sevgi yoki nafrat tuyg'usi asosiy harakatga undaydi. Masalan, ma'lum bir kishining birovga bo'lgan sevgisi tabiiyla uni sevginini xushal qiladigan ishlarni qilib, uni xafa qiladigan va aziyat beradigan ishlardan yiroq bo'lishga undaydi. Anani elib aytsak, ana farzandini tarbiyalash yo'lida kechalarini bidar o'tkazadi.
o'zining uyqusi, rohatidan kechidi. Onaning farzandi uchun bu xil qurbonlikni bera olishi faqat uning farzandiga bo'lgan kuchli sevgisidan va farzandining shundoq parvarishlashga to'lim ehtiyojli ekanligini his qilishidan bo'lgan. Bemorning ochiq do'rini chidab yeyishga turtki bo'lgan narsa zodi nima? Shubhasizki, buningga turtki bo'lgan narsa bemorning sog'liqni suyishi va kasallikdan nafratlanishidir. Demak, bandalarning barliq ish-harakatlari muhabbat yoki nafrat asosida vujudga chiqqan ekan, taat ibodat qilish va cheklangan ishlarni tark etishda banda ana shu tuyg'ular bo'yicha ish ko'rgandila, ondan amallarni oson va qulayli holda ishga oshira oladi. Alloh taolo bunday deydi: lekin Alloh sizlarga iymonni qizg'in so'ygizdi va uni dilinglarda ko'rkam qildi. Sizlarga pishiqni, kufrni va gunohni yomon ko'rsatdi. Ana shular Allohning fazli va ne'mati bilan to'g'ri yo'lda bo'lg'uvchilardir. Alloh hammani bilguvchidir, hikmat bilan ish qilguvchidir. Hujurat surasi 7-oyat. İnsanның barliq amallari Alloh yaxshi ko'rganini yaxshi ko'rish va yomon ko'rganini yomon ko'rish nuqtasidan qilinganida iymon mukammallik topadi. Chunki uningdagi barliq turtkilar uningga hech bir ulush va nasiba qoldirmasdan Allohning murodiga aylanib bo'lgandir. Abi Umama radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shubhasizki, Alloh uchun yaxshi ko'rgan, Alloh uchun yomon ko'rgan, Alloh uchun xayr ihson qilgan va Alloh uchun o'zini cheklagan kishi iymoni kamil bo'lgan kishidir. Abu Davud rivoyat qilgan. Navoda bir kishi farqli ikki narsaning sevgisi orasida qolsa, cho'qim oxirda g'alaba qilgani uningga eng suyimli bo'lganidir. Alloh taolo bunday deydi: Müminler Allah'ın emrinden bek dost tutukçulardır. Bakara suresi 165-ayet. Ügünüşte a'lochi bo'lishni istagan o'quvchimi shuhrat qozonganligi va tanishlar orasida alohida imtiyozga ega bo'lganligi uchun o'zining rohat farog'atini va bir talay lazzatlarni qurbon qiladi. Bumi uning a'lochi bo'lish imtiyoziga bo'lgan sevgisining ashu lazzat oldigan narsalarga bo'lgan sevgisidan ustun kelganligidan bo'ladi. Mundaqcha aytsak, uning a'lochilikqa bo'lgan kuchli ehtiyoji uning o'z nishonidan mahrum qiladigan jami narsalarni qurbon qilishga turtki bo'lgan. Demak, insonga g'ayrat va iroda bag'ishlaydigan hamda uni maqsad nishoniga yaqinlashtiradigan har qanday vositani qo'llanishiga turtki bo'lgan omil dal uning ashu narsaga bo'lgan ehtiyojidir. Kishining shay'iga bo'lgan ehtiyoji qaysi darajada bo'lsa, uni qo'lga keltirishga bo'lgan qizg'inligimi shu darajada bo'ladi. İmanның ehtiyoj bilan bo'lgan munosabati. Nurg'un kishilar Alloh taologa haqiqiy ma'noda iymon keltirmagan bo'lg'achqa, uningdagi bandilik majburiyatlarini to'liq o'rinlamaydi. Buning asosiy sababi o'zlarining Allohga muhtoj ekanligini his qilmasligidir. Alloh taolo bunday deydi: Shak shubhasiz inson o'zini boysanab, Allohga bo'ysunishdan bosh tortib, rostilla addidan oshidi. Alaq surasi 6-7-oyatlar. Ular o'zlarida Allohga ehtiyoj tushmaydigan kuch-quvvat bor deb gumon qilishadi. Albuki, ular osonlikdan qiyinlikqa, bayoshatlikdan yo'qsizlikqa, aminlikdan xayim-xatarga hamda ig'ir qismatga o'zgargudek bo'lsa, ular o'zlariga o'tkinchi kuch-quvvatning qo'ldan ketganligini ko'rgan hamda muhtojlik va ojizlikni haqiqiy his qilgan, shunaqla o'zlarining Alloh taologa naqadar ehtiyojli ekanliklarini to'nib yetgandan keyin Alloh tarafga butunlay yuzlanishga boshlaydi. Bu chaqda siz ularning zarlangan, qaddi bukilgan va Allohning diniga ixlos qilgan holda Alloh tarafga qaytganligini ko'rasiz. Alloh taolo bunday deydi: Alloh sizlarni quruqlikda, ya'ni uloqlar ustida, dengizda, ya'ni kiyimlar ustida safar qildiradi. Sizlar o'ltirgan kema kishilarni elib mayin shamolda menayotgan va bu shamoldan ular xushlanayotgan chaqda birdilla bo'ron chiqib kema o'riladi. Ular taraf-tarafdan ko'tarilayotgan dengiz to'lqinlari ichida qoladi. Kiyimliklar qo'rshilinganligiga, ya'ni halok bo'lganligiga jazm qiladi. Cho'qinayotgan butlarini tashlab qo'yib, "Ey Xudo, agar sen bizni bundan, ya'ni bulardan qutuldirsang, biz cho'qim shukr qiluvchilardan bo'lamiz", deb chin ko'ngli bilan duo qiladi. Yunus surasi 22-oyat. Shubhasizki, payg'ambarlarning hammasi kishilarga elib borgan da'vatida ularga o'zlarining Allohga muhtoj ekanliklarini his qildirishni asosiy nishon qilgan edi. Ular Alloh ato qilgan buyuk ne'matlarni qavmiga eslatgan, shunaqla navoda ular osiylik qilishga va kafir bo'lib ne'matga tuzkorlik qilishga uringanidek bo'lsa,
oqibatlarning yomon bo'lganligi bilan ularni ogohlantirgan edi. Alloh taolo Hud alayhissalomning qavmiga qilgan xitobini naql qilib bunday deydi: Sizlarga sizlar biladigan ne'matlarni ato qilgan Allohdan qo'rqinglar. U sizlarga chorvalarni, o'g'illarni, bog'larni, buloqlarni ato qildi. Men haqiqatan sizlarning buyuk kunning azobi qilishinglardan qo'rqaman. Shuara surasi 132-oyatdan 135-oyatgacha. Shuningdek, har qanday ko'rsatma yoki nasihatda uning shu narsaga ehtiyojli ekanligi his qildirilsa, ondan u anglag'uchining ko'ngliga tegishli joyga yetib boradi. Alloh taolo bunday deydi: Mo'jizalar va ogohlantiruvchilarning, ya'ni payg'ambarlarning iymon etmaydigan qavmga foydasi bo'lmaydi. Yunus surasi 101-oyat. Qiziqish paydo qilishning usuli. Shak shubhisizki, iymondan urg'ib chiqqan amallar u kishiga o'zining amalga bo'lgan ehtiyojining naqadar jiddiy ekanligini bildiradi. Shundaqla texnik cho'ng ehtiyoj his qildirish hamda amalga ichidan qiziqish paydo qilish uchun fazilatli amallarga va ahamiyatli ishlarga boshlaydi. Masalan, ko'plagan kishilar Alloh yo'lida pul sarf qilishning fazilati va musulmonlarning buning ehtiyojli ekanligini bilganda bu chaqiriqqa ovoz qo'shadi. Mana buningdan ta'lim-tarbiyaning kishilarning tushunchalarini o'zgartirish va targ'ib qilingan amallarni o'rinlashdan iborat tabiiy ehtiyojni his qildirganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Shuningdek, payg'ambar alayhissalomning fazilatli amallar to'g'risidagi hadislarini tafakkur qilgan kishi fazilatli amal bilan uningga berilgan savob orasida kuchli bog'lanishning borligini va buning inson ma'naviyatida ehtiyoj paydo qilish ekanligini his qilib oladi. Chunki Alloh taolo biz ilgari odamga daraxtning mevasini yemaslikni tavsiya qildik. U bu tavsiyani yodidan chiqardi. Uningda hech qanday chin iroda ko'rmadik. degan oyatda aytgandek insonning tabiatida unutqoqlik mavjuddir. Bundaq deyishimizda oramizdagi biraylarni o'zining ma'lum narsa ehtiyoji borligini his qildi degan taqdirdami, vaqtning o'tishi bilan ba'zi uning bu xil tuyg'usi ojizlab qolishi mumkin. Shuningdek, zarur ishlarning ahamiyatini doim eslatib turish intayin muhim. Alloh taolo bunday deydi: "Vaz nasihat qilgin. Vaz nasihat mu'minlarga foydalidir." Zariyat surasi 55-oyat. Shundaqla hamma o'rtaq yetishni ko'zlayotgan yuksak nishon aydan bo'lishi lozim. U buyuk nishon jannatga kirish va do'zaxdan omon qilishdan iborat bo'lib, amallar bizni nishonga olib boradigan vositalardir xolos. Bu xil ulug'lar nishon ko'z oldimizda hozir bo'lganida hayotimizga yangi tus kirgizadi. Ya'ni biz har narsaga mushu g'oya asosida muomala qilishimiz, nima bizni nishonga yaqinlashtiradi deb qarasak, uni chong tuta oladigan, nima bizni nishondan yiroqlashtiradi deb qarasak, ikkilanmay uni orqamizga cho'rib tashlay oladigan bo'lishimiz lozim. Qur'on Karim oyatlarini tafakkur bilan o'qiganlar, Qur'on Karimda bandalarni jannatga kirishga takrar qiziqtirib va uning kuchli rag'batlantirilganligini, hamda buning bandaning jannatga kirishga bo'lgan tirishchiligini yana orttirish va jannatdan hech kimning bexabar qolmaslik uchun ekanligini bilib oladi. Alloh taolo bunday deydi: Parvardigoringlarning mag'firatiga, taqvodorlar uchun tayyorlangan kengligi osmon zamonga keladigan jannatga oldiringlar. Ali Imron surasi 135-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Kimki do'zaxda yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi. Ali Imron surasi 185-oyat. Shundaqla jannatga qiziqtirish haqidagi oyatlarga ro'bro holda do'zaxdan ogohlantirib va uningdan qo'rqitib kelgan oyatlarni ko'p uchraydi. Bu mu kishining do'zaxdan saqlanishga jiddiy ehtiyoj ekanligini ta'kidlash uchundir. Alloh taolo bunday deydi: Jahannam haqiqatan kuffarlarni kutib turadi. Jahannam shubhisizki gunohlarning joyidir. Gunohkorlarning joyidir. Ular jahannamda uzoq muddat qoladi. Ular jahannamning haroratini yenitilgan birer so'rinlikka va tashnalikni qondiradigan birer ichimlikka erisha olmaydi. Ularning erishigani faqat yuqori haroratli qaynoq suv va yerangdalli iborat bo'ladi. Bu ularga berilgan muvofiq jazodir. Naba surasi 21-oyatdan 26-oyatgacha. Alloh taolo yana bunday deydi: Shubhisizki, bizning dargohimizda ularga ig'ir ishkallar va kuydirgich do'zax bor. Zaqqun daraxtidan iborat galdan o'tmaydigan tomoq va qattiq azob bor. Muzammil surasi 12-13-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim.
Doktor Mecdi İlali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 2. bab İman haqiqati. Allah'ni şeksiz tasdiqlash, Allah'ның ism sifatları, va'da va agahlandırışlarının haqliqiga ishonish hamda uning bizni bekorga yaratmaganligini iqror qilish Alloh iymon keltirganlikning ifodasidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonotlarni yaratganimizdek hech qanday savob bermaydigan, jazomi bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar? Haq podshoh Alloh ustundir. Ondan başqa heç ilah yoxdur. Allah uluq arishning parvardigoridir. Mü'minun suresi 115-116 oyatlar. Allah Taala bizlarni buyuk bir ish uchun yaratgan. U mundoq deydi: Jinlarni, insonlarni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdim. Zariyat suresi 56 oyat. Mana bu oyatda kelgan Allohga qulchilik qilish va Allohga o'zini to'van tutish, bo'ysunish ve Allah'a teslim buluşla ameliyatda barliq mahlukatlarning qulchiligi bilan ma'ni jihatdan o'rtoqlik egidir. Alloh taolo mundoq deydi: Koinotdagi qandoqlik narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganlik uchun ularning madiyisini sezmaysizlar. Isro surasi 44-oyat. Başqa mahlukatlar bilan insonlarning qulchilik qilishi o'zaro farqli bo'ladi. İnsanlar yomonlikqa buyruqchi nafs va qo'g'lanni shayton ozdirib turgan ahvolda o'z irodasi va ixtiyorligi bo'yicha qulchilik qiladi. Alloh taolo bunday deydi: Iblis aytdi: "Izzating bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdiraman. Ulardan faqat tanlangan bandalaringlar buningdan mustasno. Ya'ni ularni ozdira olmayman." Sad suresi 82-83 oyatlar. Allah Taala bizning bu oyatdagi qimmatimizning faqat Allohga qulchilik ko'rsatib, ibodat qilish orqali o'z o'rnini topadiganligini bayon qilib, bunday deydi: Ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasoralar, sizlar Tavratga, Injilga va sizlarga Parvardigoringlardan nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga to'liq amal qilmoqcha, sizlar e'tibor olgudek dinda bo'lgan bo'lmaysizlar. Maida suresi 68-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Agar sizlarning duoyinglar bo'lmasa, Parvardigorim sizlarga parvo qilmaydi. Ey kofirlar, payg'ambarni inkor qildinglar. Oxiratda sizlar qutula olmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Furqon suresi 77-oyat. Alloh taolo yana barliq odam bolasini zar olimiga to'plagan vaqtida ulardan va'da olgan va ularni o'zir guvoh qilgan. Alloh taolo bunday deydi: Öz vaqtida Parvardigoring odam bolalarini, ya'ni neslini ularning atalarining pushtidan chiqardi va ularning o'zlari guvoh qilib, "Men sizlarning Parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning Parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib, buni o'z ustiga oldi. Ular: "Ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik" dedi. Ularni guvohlik berganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflat qolgan ekanmiz demasliklari uchundir. Araf suresi 172-oyat. Shuningdek, Alloh taolo mazkur ahdini inson tabiatiga yo'g'irib etgan. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Batil dinlardan burilib, islom diniga yuzlangan. Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir. Lekin insonlarning to'lisi bilmaydi. Rum suresi 30-oyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qiladi: Har qanday quvoq sog'lom fitrat ustiga tug'iladi. Ondan ota-onasi uni Yahudi yoki Nasara va yoki Majusi qilib o'tadi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Alloh taolo bizdan talab qilgan majburiyatlar to'g'risida hisob olmay tashlab o'tmaydiganligini bayon qilib, bunday deydi: İnsan o'zini bekor qo'yib berildi. Ya'ni shariat ishlari taklif qilinmay, mayliga qo'yib o'tilgan hayvonga o'xshash deb o'ylandi. Qiyomat surasi 36-oyat. Alloh taolo yana bunday deydi: Ular, ya'ni jimi xaloyiq sap-sap bo'lishib Parvardigoringga to'g'rilanadi. Kofirlarga: Sizlar bizning oldimizga sizlarni dastlab tuqqanni yaratgan bo'lsak, shu holatda molsiz, bolasiz yalang'och keldinglar. Balki sizlarga va'da qilingan chog'ni bekitmaydi
deb o'ylagansizlar. Ya'ni o'lgandan keyin tirilish, hisob berish, jazoga tortilish yo'q deb o'ylagansizlar deymiz. Kahf surasi 48-oyat. Qalb bandichilikning markazidir. Alloh taolo qalbni o'ziga qulchilik qilishga asosiy markaz qilib yaratgan. Shu sabab sevgi va nafrat, qo'rqinch va umid, xushallik va qayg'u, qiziqish va o'zini tortish, ansizlik va xotirjamlik qatorliq inson vujudidagi barliq his-tuyg'u va istaklar uningda jamlangan. Shuningdek, Alloh taolo bir butun inson vujudini qalbning boshqarishi ostida qilgan. Har qanday inson a'zosi vujudga chiqara oladigan har qanday harakat qalbning buyrug'ini o'rinlash sababidan bo'lgan. Chunki qalb irodaning markaziy nuqtasi va qo'mondonlik o'rni bo'lg'achqa, jismiy a'zolarning majburiyati faqat uning amrlarini yurgizishga bo'ladi xolos. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundaq aytadi: "Bilinglarki, insonning badanida bir parcha go'sht bo'ladi. Bu go'sht tuzalsa, butun badan tuzaladi. U buzilsa, butun badan buziladi. U bo'lsa-mu qalbdir." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Aql qalb qo'shinlaridan biridir. Ilm va tafakkurga o'rin hozirlash uning eng muhim vazifasi. Oqibatlar aql orqali his qilinadi. Hissiyotlar aql orqali kontrol qilinadi. Shunglashqa aql qalbning maslahatchisi va yordamchisidir. Nafs gerçi qalb qo'shinidan bo'lsa-mu, ammo u iroda markazini o'ziga qarata olish uchun qalbni kontrol qilish va uni qo'lga keltirishga urinadi. Chunki nafs qalbni butunlay kontrol qilganda barliq qarorlar nafsning xohishiga uyg'unlashadi va uning xizmat qiladi. Alloh taolo har bir bandaga birdan farishtani amroq qilgan bo'lib, farishta uni yaxshi ish qilishga qiziqtiradi va xayrli ishlarni eslatib turadi. Hamda uni yomon ishlardan to'sib, yomonlikdan ogohlantirib turadi. Shuningdek, Alloh taolo yana insonni batil orzular bilan band qilib, anga vasvas qiladigan hamda nafsining nodonligidan va uning huzur oladigan narsalarni qo'lga keltirish yo'lida paypedak bo'lganligidan foydalanib, uningga cheklangan ishlarni qilishni chiroyli ko'rsatgan shaytonni amroq qilgan. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Odam bolasida shayton vasvasasi va farishta ilhomi bo'ladi. Shaytonning vasvasasi yomonlikni va'da qilish, haqni inkor qildirishdir. Farishtaning ilhomi yaxshilikni va'da qilish va haqni tasdiqlashdir. Kimki farishtaning ilhomini his qilsa, u Alloh tarafdan bo'ladi. Allohga hamd aytsin. Kimki shaytonning vasvasasini topsa, Allohga sig'inib, shaytondan panoh tilasin." Tirmiziy rivoyat qilgan. Allohga qulchilik qilishning iymon bo'lgan munosabati. Kishining Allohga qilgan qulchiligi uning barliq ichki va tashqi his-tuyg'ularida o'z ifodasini topadi. Shundoq bo'lganda u Alloh uchun yaxshi ko'radi va Alloh uchun darg'azab bo'ladi. Allohning amr-farmonlariga itoat qilib, cheklamalaridan yiroqlashadi. Allohning o'ziga qilgan marhamatidan xushal bo'lsa, o'z xatoliklari uchun qayg'uradi. Her ishda Allohni hukmron qiladi va boshqalar bilan Allohni deb da'volashadi. Mana bu o'zini Alloh taologa mutlaq taslim qilishdan iborat. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, aytqinki, mening namozim, qurbonliqim, hayotim va mamatim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va taat ibodatlarim Allohning Parvardigori Alloh uchundir. Olamlarning Parvardigori Alloh uchundir. Allohning sheriki yo'qdir. Men mushuningga, ya'ni yolg'iz Allohga xolis ibodat qilish buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman." An'am surasi 162-163-oyatlar. Amniyatda bu xil qulchilik qilish imonning qalbda mavjud bo'lib turgan kuchlik yoki ojizlik jihatdagi o'rniga degan ta'sir ko'rsatgan bo'lib, yuqorida ishorat qilib o'tganimizdek, insonning har qanday amalining kelish manbasi va o'rni sevgi yoki nafratdan xoli emas. Sevgi ba'zida Allohni sevish va uning roziligini talab qilish yuzidan bo'lsa, ba'zi nafsini sevish va uning roziligini ko'zlash yuzidan bo'ladi. Halbuki banda nafsga qarshi Allohga yordam tilashga va Alloh roziligini nafsining roziligini oldiga qo'yishga buyurilgandir. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey mu'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Allohmi sizlarga dushmaninglarga qarshi yordam beradi. Qadaminglarni urush maydonlarida barqaror qiladi." Muhammad surasi 7-oyat. Qalbdan a'zolari qarata qandoqli qaror chiqmasin, yo u Allohning sevgisiga erishishni, nafs va uning havoslari o'rniga Allohga bo'lgan iymonni qo'lga keltirishni ishga oshiradi yoki bo'lmasa yuqorqining aksini ishga oshiradi.
Demek, iman ve hava-heves arasındaki toqunuşda qarar qilish cho'qim ikkisining birining o'z manfaati uchun keskin bo'lishini talab qiladi. Agar iman g'alaba qilsa, a'zolarmi itoat va ibodat yusidan imonning amr farmonlariga bo'ysunadi. Ammo aksi bu jangda nafs unutib chiqsa, hukm uning qo'liga o'tadi-da, a'zolarni o'zining xohishiga uyg'un ishlarni qilishga buyuradi. Xulosa shuki, qalbdagi imonning qanchalikligini belgilaydigan narsa insonning qilgan etkenlariga bog'liq. Alloh taolo mundaq deydi: "Ish mana shundaq. Kimki diniy ishlarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvodorligidandir." Haj surasi 32-oyat. Shuning uchun kimki dinning shuar amallarini ulug'laydi ekan, qalbida imonning kuchayishi va taqvo bo'lishi uchun uning amal qilsin. Bu Alloh taolo buni so'zi ta'kidlagan narsadir. Haqiqatan Parvardigorining ayvisidan qo'rquvchi kishilar, Parvardigorining oyatlariga ishonguvchi kishilar, Parvardigoriga sherik keltirmaydigan kishilar, sadiqa beradigan, ammo Parvardigorining dargohiga hisob berish uchun qaytib boradiganligidan dillari qo'rqib turgan kishilar, ana shular yaxshi ishlarni boshqalarning oldida qilishga tirishuvchilardir. Mo'min surasi 57-oyatdan 61-oyatgacha. Qalbda Allohdan qo'rqish tuyg'usi qancha kuchaysa, boshqa a'zolarning yaxshi amallariga aldirishimi tezlashadi. Shuning uchun salaf solihlardan biri namozda soqolini o'ynab turgan bir odamni ko'rganida shunday aytgan: "Agar uning qalbi haqiqatan qo'rqqan bo'lsa-da, a'zolarimi ham qo'rqqan bo'ladi." Ibn Rajab Aznul val Inkisar lil Azizi 30-betda rivoyat qilgan. Bu nuqtadan olimlar shunday deydi: Şübhəsizki, itaat imanның meyvesi və onun nəticəsi bulğanadək itaatlik əməllərini qilishqa yetakchi bo'ladigan narsa imandır. Xuddi shuningdek, bilmaslik, məcburlanish, xatolashib qilish və unutib qilish qatorliqlar yuz bermagan ahvolida gunoh ma'siyatga undaguvchi omil havo-havasdir. Alloh taolo aytadiki, agar ular sana javob bermasa, bilginki, ular faqat o'zlarining nafs xohishiga ergashadi. Qasas surasi 50-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Mejdi Hilalining Avval iman nomli kitobi huzuringlarda. 3-bob. İmani acizlik. Qalbda iman ajizligan, imanning qalbdagi doirasi taraygan vaqtda ish-harakatlar nafs xohishining chaqiriqlariga ovoz qo'shishga boshlaydi. Mana bu xil iman ajizlikning doirasini bilib olish uchun oldi bilan o'zimizning tashqi amallarga nazar solishimizga va islomning to'g'ri yo'lidan bizni yiroqlashtirayotgan narsalarning nimalar ekanligiga diqqat qilishimizga to'g'ri keladi. İmani acizlikning ifodalari. İmani acizlikning bir qator ifodalari bo'lib, bu ifodalar imanning ajizlish darajasining o'xshamasligiga qarab har xil bo'ladi. İman ajizlashganda ko'riladigan ifodalar tovandikicha. İbadetlerini talep kılınan şekilde orunlaşık susluq qilish. Mesela, siz bu xil turdaki imani aciz kişinin cemaatlik namazlarga keçkip çıqadiganligini, nahayat az vaqtlarda imam bilan avvalqı cemaatga ulgurayotganligini, namaz esnasida har xil o'y-xayollar va dunyolikqa oid fikrlarga band bo'lib, namoz tugab imam salom bergan vaqtda ondan esi keldiganligini ko'rasiz. Bomdod namozini o'z vaqtida masjidda o'qish uchun sahar turmaydi. Uyqusidan ko'zini ochganda bo'lsa, allaburun kun chiqib bo'lgan va farz namozni o'qib bo'lolmaslik quyosh nuri olimni yo'rtib bo'lgan bo'ladi. Siz uning qo'shilib kelgan bu musibatning darisini his qilolmayotganligini va bu qilmish sababli ko'ngli yerim bo'lmayotganligini, afsuslanmayotganligini va o'zining bomdod vaqtini qo'ldan berganligi sababli shu kunda o'ziga biror balo qazo kelib qolishidan ansirmayotganligini, balki hech ish bo'lmagandek turmushini odatgacha o'tkazib ketayotganligini ko'rasiz. Cuma namazıga imam munberga chiqib bo'lgan va farishtalar shu kunlik cuma namoziga boldir kelganlarning ismlarini tizmaydigan daftarlarni yeb bo'lganda ondan beradi. Ko'plagan sunnat, mustahab namozlarni o'qimasimi so'rqi yo'q degan bahona bilan tark etadi. Shunga siz uning farz namozlarini o'qiydiganligini, chashka namozi, tavba namozi, shuningdek tahajjud va istixora namozlarini o'qib ketmaydiganligini ko'rasiz. Yuqorqidek muhitdagi kishi Qur'on o'qishni tark qiladi. O'qidi degandimi tilida o'qib qo'yganlikdan Allohning va'dasi va ogohlantirish haqidagi oyatlar kelib qolsa-mu qalbiga ta'sir qilmaydi va bu oyatlarni o'qib turibmi ko'ziga yosh olmaydi. Albuki Qur'on uning kekirdikidan uyang'i o'tmayotgan tursa, qandoq mundoq bo'lmasin? Qur'onni qiroat va tafakkur bilan o'qishni tashlab qo'yish
bilen billa zikir tasbihlarni shundaqla duo takbirlarni tashlab qo'ydi. Bu xil qalb egisi barg'ansir Qur'on o'qishda tilining eg'irlab qolayotganligini his qiladi va qo'lini duoga ko'tarsimi, tili duoda, dili boshqa yerda bo'lganligi uchun tizli qo'lini duodan yig'ib oladigan bo'lib qoladi. İman acizliqning yana bir ifodasi ishlarga faqat shu ishlarning harom yoki halollik nuqtasidan qarab makruh qilmishlarga sal qarashdir. Natijada bu xil qalb egisi bara-bara harom doirasiga yaqinlab qoladi. Bu haqda Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Shubihlik ishlarni qilgan odam chargohning cho'risida pada boqquchiga o'xshaydi. Pada chargohga kirib qolishi mumkin. Har podshohning bir chargohi bo'ladi. Alloh taolaning zimindagi chargohi bo'lsa, Allah Taala'nın haram qilib bekitgan ishlardan iborat. Birlik qilingan hadis. Yuqorilar sababli tövənliklik natijalar o'rtaga chiqishga boshlaydi. Shubihlik narsalardan parhezkor bo'lish eng tövəllab, gap so'zda, muomallarda va yemək-ichmak qatorliq jihatlarda halol va haromni ilg'amaslik, ishini puxta qilmaslik va bergan va'dasiga, qilgan ahdisiga vafo qilmaslik qatorliqlar. Dinning qalbdagi hukmronlik tövəllab, bara-bara shariatning keskin belgilamalariga sal qaraydigan, Allah harom qilgan narsalarga tajovuz qilmasmi, g'azablanmaydigan, yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sish majburiyatini ado qilmaydigan bo'lib ketadi. E'tiqod qilayotgan dinning qarta mas'uliyat tuyg'usi ajizlab, dinga da'vat qilish majburiyatini o'rinlamaydi va atrofdagilarga bo'lgan ta'sir kuchi tövəllab ketadi. Televizorlarda yerim yalang'och, erlarni o'ziga tortquchi va moyil qiluvchi ayollarning ko'rinishlaridek Allah g'azab qilgan ko'rinishlarni parvosiz ko'raveradi. Iman ajizlik ko'rinishlaridan yana biri yot ayollar tikilib qarashish va zaruriyatsiz behuda paranlashish qatorliqlar. Iman ajizlashgan sari behuda ishlarni ko'p qiladigan bo'lib qoladi. Kech uxlamay so'rin tuzaydigan, nag'ma-navo va tomosha so'rinlarni ko'paytib turadi. Hamda boshqalarning so'ziga to'la aralashib oladigan, savollar bo'lsa javob berishga yanmaydigan, so'zlayotgan kishining gapini bo'ladigan, aqli, tabiatga ega shaxslarning gap so'zlaridan putoq topadigan ishlar ko'payishga boshlaydi va o'zidagi mo'minlik salohiyatini yo'qotishga boshlaydi. Hatto siz ashundoq so'rinliklarning so'zlarida Qur'ondan yoki sunnatdan va yoki salaf solihlarning so'zidan biror jumlani uchirtolmaysiz. Bu xil so'rinlarda shaxslarning izzat hurmati dafsanda qilinadi. G'aybat, shikoyat, masxarabozlik, bir-birini zanglik qilish va qosh-ko'z ishoratlari ko'plab yuz beradi. Qalblari dunyoga bog'langanlikdan mol-mulk va oltin-kumush boyliklari qanchaki ko'paysa, shuncha xo'sh bo'ladigan, kimi ketib qolsa tashvishlanadigan bo'lib qoladi. Turmush xushalliqlaridan ziyoda bahrilanishga amroq bo'lib ketadi. Bundaq bo'lganligi uning kiyim-kechak kiyishi, yemək-ichmaki, uyi va uyidagi oil jihozlari qatorliqlarda bo'lmasimi bo'ladigan narsalarni qo'lga keltirish ko'yida chep yurishlarida, yozliq deminish o'rinlari va saylgohlarga to'liq qatnashish qatorliqlarda ko'rinarli gavdalanadi. Amaliyotda bu xil rasmanlikning kelish manbasi qalbga dunyo sevgisi kesilib chaplashganligidan bo'lib, buning aks ta'sirini shu qalb egasining o'y tasavvurlaridan, orzu xiyollaridan va intilishlaridan bilib olg'ili bo'ladi. Bu xil qalb egasi kambag'al bo'lsa boy bo'lishni ishlaydi. Boylari o'zidan bakrak boyga ko'z tashlaydi. Hech biri o'zida bari qanoat qilmaydi. Balki moddiy kuch-quvvatini oshirishga sabab bo'lgan uy, dacha, qatnash qurollari qatorliq narsalarning assasilab bo'lishini orzu qiladi. Iman qalblarda ajrashgan paytlarda ota-onalarning farzandlari to'g'risidagi fikrimi o'zgarishga boshlaydi. Farzandlarining diniy tarbiyasiga ahamiyat berishdan bakrak chet el tillariga ahamiyat beradi. Shuning bilan ular farzandlarini chet elliklarning maktablariga berish uchun avora bo'ladi. Amaliyotda chet el maktablarining ko'pi bolalarning qalbidagi e'tiqodni ta'virtadigan va islomga zid bir qator yot qiliqlarni ularga yo'qtiradigan bo'lib, buning bilan farzandlar ayrim dunyoda, ota-onalari ayrim dunyoda yashaydi. Allohning dinini ulug'lash, payg'ambar sunnatini suyish orzushidir. Hamda bularga ching eslishni tashabbus qiluvchi, uningga nisbatan g'alit tuyulganlikdan tashabbus qiluvchi qarshi chiqishga aralli turadi. Bu xil holatning yana bir uchidagilar bo'lsa, Qur'on va sunnatga agishishda ruxsat qilingan taraflarni ko'proq izlaydigan, iymon majburiyatlaridan o'zini qochiradigan bo'lib qoladi. Iymon ojizlagan vaqtlarda yana apuchallik va kengqursoqlik aziyib ketadi. Uning o'rniga kishilar o'zaro dushmanlashish, ilgirki yaqin do'stlar bilan bo'lgan munosabatlar jiddiylashish kayfiyatlari avj oladi. Jangi jidallar ko'payib, qarindishining xatosini ko'ptirib, boshqalar oldida uning orzuyini to'kishga urinib turdi.
Bu xil ahvolda shaxsiyatchilik, fikriy tajovuzchilik ko'plab yuz beradi. Boshqalarni yangilash tuyg'usi, shuhratparastlik, qiydash va mansabparastlik qilmishlari avj oladi. Sexiylik, saxovatchilik va Alloh yo'lida pul mol sarf qilish xislatlari azlab, ochko'zlik va bexillik avj oladi. Allah yo'lida jihad qilish va Alloh yo'lida shahid bo'lish muhabbati tuvallab, sinoqqa yo'liqishdan ansirash va islom uchun xizmat qilganlar yo'l qo'ygan har xil kulfatlardan qo'rqish qatorliqlar kuchaydi. Iymon ojizliganda yana axloq fazilat nuri o'chidi. Kishilar aro xushxo'ylik, apuchallik va kengqursoqlik azlab, adabsizlik va qo'pollik kuchaydi. Müminler arasındaki özara mehr-muhabbet ve mulayimlik tuvallab, ata-onaga yaxshilik qilish, urug' tuqqanlik rishtalarını chingitish ve qulum qo'shnilarga ihson qilish qatorliq bir-birlari ustidagi haq huquqlarga rioya qilmaslik qilmishlari avj oladi. Kishilik muomalalarda bir-biriga o'rik o'lash avj oladi. Bo'libmi bu ilm birim ve tijorat ishlarida oshkora bo'ladi. Natijada hamma o'z manfaatini hammadan a'lo biladigan bo'lib ketadi. İman acizliganda Allah huzuridagi ne'matlarga qarata ishonch tuvallash, boshqalarning qo'lidagi narsalarga ziyoda tamadi bo'lish va putilgan taqdirga norozi bo'lish kayfiyati paydo bo'ladi. Norozi bo'lish va dodlash ahvollari ko'paydi. Hamda shunchaki musibat yetgan vaqtda bularni oshkorlaydi. Boshqalarning g'am qayg'usi va qiyinchiliklarga parvo qilmaslik ahvollari avj olib, hojatmandlarning hojatlarini ravo qilish, qiyin ahvolda qolganlarni qutuldirish, kambag'al va miskin bechoralarga yordam qilinish qatorliq ishlar ozlaydi. Bu xil muhitlarda yana bo'shanliq va islom uchun xizmat qilishdan o'zini qochirish holatlari ko'paydi. Shaxslarning iymoniy majburiyatlarini bajarib keltirish azlab, bahoni uydirish va majburiyatdan qochish ahvollari yuz beradi. İman acizliganda yana shaxslar orasidagi qarindoshlik rishtasini tuvallaydi. O'zaro sadoqat ajizlab, o'z haqqiga ahamiyat berib, hech bir qarindoshining o'zrisini qabul qilmaydi. Balki qarindoshining o'zi aytganiga yarasha o'zi qilishga tegishli majburiyatni unutib, doimla o'zini aql urinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Doktor Majdi Ilalining Avval iymon nomli kitobi huzuringlarda. 4-bab Avval iymon. Shubhasizki, imoniy ojizlik alomatlarining ko'payishi iymon martabasining keskin darajada tuvallab ketganligining isboti bo'la oladi. Bu xil ahvolda xatolashqish tarafga uning xatosini ko'rsatib qo'yish yoki uning iymonining ojizlashganligini uning isbotlab berish qatorliq usullar orqali uni tuzayman deyish mumkin bo'lmaydigan bir ish. Uningga qarshi pozitsiya tutish orqali uni to'g'ri yo'lga solaman deyishmi unumsizdir. Chunki bu bosqich qalbida iymon ojizligi borligini ifodalaydigan dastlabki bosqich bo'lib, bu uning fikrida va qanoatida o'zgarish bo'lganlikdan kelib chiqqan. Shunday ekan, uning bilan yuqorqidek muomala qilishning aks unum berib qo'yishi aniq. Navoda siz ishni uning qalbidagi iymonni uyg'otishdan boshlamay, uning ish harakatini o'zgarishini talab qilib turib olsangiz, bu xuddi ul tutmay o'y solgandek bir ish bo'ladi. Bu chaqda uningda texi o'zini o'zgartirishga yetakchilik qiladigan ichki omil bo'lmaganlik uchun ikkilan ayrim dunyoda turib ish qilayotgan bo'ladi. Bu xil reallikdan qutulish va bu xil hodisalarga chora ko'rishning dastlabki usuli uning ojiz qalbiga eg'ir keladigan majburiyatlarni yuklab qo'yish emas, balki uningga iymon tarbiyasi ilib berishdir. Chunki iymon har vaqt taklif majburiyatlardan avvalgi o'rinda turib kelgan. Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Qur'on Karimning dastlab nozil bo'lgan suralari mufassal deb atalgan suralar edi. Bu suralarda jannat va do'zaxning ahvoli so'zlanadi. Toki kishilar islomga to'liq uyushgan vaqt kelganda, ondan halol va harom munosabatli oyatlar nozil bo'lishga boshladi. Navoda ishning dastlabida zina qilmanglar degan oyat nozil bo'lgan bo'lsa edi, kishilar chuqur biz zinani hargiz taraf qilmaymiz deyishgan bo'ladi. Navoda ishning dastlabida aroq ichmanglar degan oyat nozil bo'lgan bo'lsa, kishilar chuqur biz aroq ichishni hargiz tashlamaymiz deyishgan bo'ladi. Men o'ynaydigan bolachaqlarimdimi hargiz undaq emas, ya'ni ularga berilgan azob bular emas. Qiyomat ularga azob qilinish va'da qilingan vaqtdir. Qiyomat texmi qiyindir, texmi jafoliqdir degan oyat nozil bo'lgan edi. Bu oyat Qamar surasining oyati bo'lib, Baqara va Nisa suralari men Madinada Rasulullohning yendiki vaqtida ondan nozil bo'lgan. Sahih Buxoriy. Sahabalardan Jundub radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz yosh chog'larimizdan boshlabla payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. U vaqtlarda Qur'onni ta'lim olishdan avval iymondan ta'lim olatdik. Biz iymonni ta'lim olib bo'lib, ondan Qur'ondan ta'lim oldik. Qur'on iymonimizni texnik kuchaytirayotgan edi.
ibn Majah rivoyat qilgan. Yuqorqi bayonlarni Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning muni so'zi texmi ta'kidlab kelgan bo'lib, u zot shunday degan: Biz yaşagan o davrlarda aramızdan biri Kur'an öğrenişten avval aldı bilen imandan ta'lim alatdı. Keyin Peygamber aleyhisselam'a söyler nazil bulatdı da biz o söylerde kelgen halal ve haram hakkındaki buyurulgan işler ve çeklengen işler hakkındaki hem de şu söylerde qayerda to'xtash keraklik to'g'risidagi ahkamlardan ta'lim alatdık. Emdilikçi görüvatamen ki ulardan biri imandan avval Kur'an'dan ta'lim alar ekan. Andın Kur'an'ın xuddi nachar xorumunun tökülgeniga o'xshash beshidan oxirigacha o'qiydi ekan, ammo nemining buyurilgan, nemining cheklangan ish ekanligini va nemida to'xtash lozimligini bilmaydi ekan. Hakim rivoyat qilgan. Darvaqa Alloh taolo bizga iymondan avval kitobni miros qilib ilg'ollarning holini tasvirlab aytgan edi. Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dünyanın erzimas pul milini halal bilen haramni ayırmar qara qo'yuq oladi va bizni Alloh afu qiladi deydi. Shundaq pul mal ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Araf surasi 169-oyat. Shundaq ekan biz oldi bilan eng avval qilish kerak bo'lganni oldin o'rin qo'yib, aqlimizni qaytadan tashkillab, iymonimizni tafakkurimizning asosi va ish harakatimizning manbasiga aylantirish uchun iymonga qalbimiz to'risidan va eng kengri yeridan o'rin berishimiz lozim. Bundaq deganlik hargizmi boshqa taraflarga sil qarasaqmi bo'laverdi deganlik emas. Buningdagi maqsad faqat oldi bilan iymoniy tarafga diqqatni markazlashtirishdan iborat bo'lib, ana shundaq bo'lgandala boshqa barliq ish amallarimizga barakat yog'adi. Hamda biz uchun jamiy majburiyatlarni o'rindash va barliq cheklangan ishlarni tark etish ishi osonga to'xtaydi. Qur'on Karimni tafakkur bilan o'qigan har qanday kishi ushbu haqiqatlarni muayyanlashtiradigan nurg'unlagan oyatlarning borligini ko'rdi. Alloh taolo mundaq degan: "Ish mana shundaq. Kimki diniy ishlarni, jumladan hajning amallarini qurbonliklarini ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvodorliklaridir." Haj surasi 32-oyat. Oyatdan diniy amallarni ulug'lashning iymonning qalbdagi o'rnini va qalbning taqvoligini aks ettirib berdiganligini, ulug'lash darajasi qanchalik bo'lsa, iymonning kuchish darajasining shuncha bo'lganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Alloh taolo yana mundaq deydi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohga va oxirat kuniga ishonganlar sendan mollari va jonlari bilan jihad qilishga ruxsat so'ramaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi." Tavba surasi 44-oyat. Bu oyatdanmi ularni targ'ib qilmasimi mollari va jonlari bilan Alloh yo'lida jihad qilishga undagan narsaning ularning iymoni ekanligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Amaliy o'rnaklar. Amaliyotda Payg'ambar alayhissalomning sahobalari mana bu iymoniy ma'nolarni yashab o'tgan va bu ma'nolarni amaliyotga o'zlashtirganlik uchun mo'jizalarni yaratgan edi. Muhojirlarni ilib aytsak, ular o'zlariga qarshi yurgizilgan qiyinchiliklarga bardoshlik bergan, ondan mol dunyolari va o'z yurtlarini tashlab Alloh sevgisiga yetish, uning roziligi va savobini talab qilish yo'lidan Madinaga hijrat qilgan edi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ba'zi kishilar borki, ular Allohning rizosi uchun jinini fido qiladi. Qilgan amali bilan faqat Allohning roziligini tilaydi. Alloh bandalarga to'liq marhamatlidir." Baqara surasi 207-oyat. Ansariylarga kelsak, iymon ularning qalbiga mahkam o'rnalganlikdan ular shu darajaga berib ketgan ediki, Alloh taolo ular haqida shunday degan: Ulardan, ya'ni muhojirlardan Madinada yerlik bo'lgan va iymoni kuchli bo'lganlar, ya'ni ansariylar yeniga hijrat qilib kelganlarni, ya'ni muhojirlarni do'stisidir. Hashr surasi 9-oyat. Yuqorqi oyatda iymon ularga yerlashdi deyilmasdan, balki ularning borligi bilan iymonga butunlay kirgan holat tasvirlangan bo'lib, bu ikki kishi orasida nihoyat cho'ng farq bor. Haqiqatan iymon ularning qalblariga urilishib qolmay, yana ularning go'shtlari va qonlari orasiga qadar singib ketgan bo'lib, shundaq ekanligi ularning ish faoliyatlarida aynan aks etgan edi. Shunglashqimi ular odatga har qanday odamda yuz bermaydigan ishlarni vujudga chiqargan edi. Ular o'zlari tarafga hijrat qilib chiqqan muhojir mehmonlarni kutib olish va ular bilan qarindoshlik o'rnatishni baslashgan bo'lib, xabarlarda muhojirlarning ansarlar uyiga yerlashning faqat chek tashlash orqali bo'lganligi rivoyat qilinadi. Alloh taolo mundaq deydi:
Ulardan, yani muhacirlardan Medine yerlik bo'lgan, imoni kuchli bo'lganlar, yani ansarlar yana hijrat qilib kelganlarni, yani muhacirlarni do'st tutadi. Ularga berilgan narsalar uchun ishtarlik qilmaydi. Ular muhtoj turuqliq muhacirlarning manfaatini o'zlarining manfaatidan a'lo biladi. O'z nafsining bexilligidan saqlanganlar maqsadga erishguchilardir. Hashr surasi 9-oyat. İmam Qurtubi mundaq deydi: Muhacirlar ansarlarning uylariga yerlashgan edi. Payg'ambar alayhissalom, ya'ni Bani Nuzayr qabilasining mollarini g'animat olganida ansarlarni chaqirtdi va ularning muhacirlarni uylari turg'izganligi va mol-mulklarini ular bilan o'rtoqlashganligi uchun ularga rahmatini bildirdi. Va agar xohlasanglar Allohning Bani Nuzayr qabilasidan man g'animat qilib bergan o'ljilarni sizlar bilan muhacirlarga tang bo'lib beray. Chunki muhacirlar ansarlar bilan ularning turalg'usi, mol-mulki qatorliqlardan o'rtaq bahrilanadi. Yoki xohlasanglar ular sizlarning uylaringlardan chiqib ketsin, g'animatni ularga taqsim. Yoki xohlasanglar ular sizlarning uylaringlardan chiqib ketsin, g'animatni ularga taqsimlab beray dedi. Shuning bilan Sa'd ibn Muaz chiqib, o'ljilarni muhacirlar bilan aramizga o'rtaq taqsim qilayli. Hem burunqidek uylarımızda yerleşip duruyorsun degenide ansarlarımı ey Allah'ın elçisi. Biz bu fikirge razimiz ve koşulumuz dep ulaştı. Andın Peygamber aleyhisselam mundaq dedi: Ey Allah, ansarlarga rahim qılgın ve ularning avlatlarına rahmet qılgın. Demek ki ihtiyaç insanның ko'nglida ma'lum şeyge qarta hajat his qilmoqdir. Halbuki ganimet muhacirlarga taqsim qilib berilganda ansarilar ularga qarta ko'nglida hech qandaq ihtiyoç his qilmagan edi. Belki ular muhacirlarni mallarga ve turallılarga ortak qilish orqali ularning manfaatini o'zlarining manfaatidan a'lo bilishgan. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda mundaq deyildi: Bir odam Rasulullohning huzuriga kelib, "Men yo'qsul" dedi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom ayollaridan birining uyiga odam avatdi. Payg'ambar alayhissalomning ayoli Rasulullohni haq bilan avatgan zotga qasamki, uyimda suvdan boshqa hech narsa yo'q deb javob qaytardi. Ondan Rasulullah bu kishini kim mehmon qilsa, o kishiga Alloh rahmat qiladi dedi. Ansarlardan bir kishi o'rnidan turib, "Ey Allohning elchisi, men mehmon qilay" dedi va u kishini uyiga apirib ayoliga, "Uyda yegrak narsa bormi?" dedi. Ayoli, "Hech narsa yo'q, faqat bolalarning yemekligi bor" dedi. U kishi, "Sen bolalarni bir amal bilan go'llab, ularni o'qitib qo'ygin. Mehmonimiz kirganda uningga bizni tomoq yeyotgandek ko'rsatgin. U tomoqni yeb turishiga, sen chirog'ning qishiga uni o'nglash uchun borgan qiyofatni berib, uni o'chirib etgin. U bizning tomoq yemay qachon quruq tarangib o'ltirganimizni ko'rib qolmasin" dedi. Ayoli shunday qildi. Ular o'ltirdi. Mehmon hech narsadan xabar yo'q, tomoqni yedi. Tong otganda u Rasulullohning qishiga keldi. Rasululloh, "Haqiqatan Alloh taolo sizlarning ishinglardan ajablandi" dedi. Aşı ansarlarning imoni zoti qaysi darajada bo'lg'iydi? Biz ansarlar hayotida iman paydo qilgan bu qadar buyuk o'zgarishning qaysi darajada ekanligini bilish uchun oldi bilan ularning islomdan burun ahvolidan tanishib chiqishimiz va ularning islomdan burun qanchalik bo'linish ishida ekanligini bilishimizga to'g'ri keladi. Alloh taolo ular haqida mundaq deydi: "Hammanglar Allohning arg'amchisiga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishinglar, ayrilmanglar." Ya'ni sizlardan ilgari Yahudilar va Nasoralar ixtilof qilishgandek dinda ixtilof qilishmanglar. Allohning sizlarga bergan ne'matini aslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi. Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Ali Imron surasi 103-oyat. Shuning uchun biror yaxshilik yo'lini ixtiyor qilganlar o'zining diqqatini cho'nqur yilsizlik buyuk daraxtga qarasin. Bu daraxt iymon daraxtidirki, uningdan shoxlar o'sib chiqadi va davomli meva beradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allohning mundaq bir tamsil ko'rsatganligini ko'rmadingmi? Kalima tayyiba, ya'ni yaxshi so'z, iymon kalimasi yiltizi yerning ostida bo'lgan, shexi osmonga taqashgan, Parvardigorining izni bilan vaqti-vaqtida meva berib turadigan esil daraxtga o'xshaydi. Alloh kishilarga vaz nasihat olsin deb ularga nurg'un tamsillarni keltirdi. İbrahim suresi 24-25-oyatlar. Bismillahirrahmanirrahim. Doktor Mehdi Hilali'nin Avval İman namlı kitabı huzurunlarda. 1. bölüm 4. bab Avval İman. 47. bet. Yamanlıqdan to'sishdan avval yaxshilikqa buyurish lozim.
Bu yerde ta'kidlashga tegishli muhim bir nokta bor. Shubhasizki, ishni imondan boshlash va diqqatni imonga markazlashtirish nurg'un qiyinchiliklarni hal qila oladi va ko'plagan yaxshi natijalarni vujudga chiqara oladi. Bu yaxshilik buyurish va yomonlikdan to'sishdan iborat Qur'on Karimda bir qancha o'rinda ta'kidlanib kelgan prinsipdir. Amaliyotda yaxshilikqa buyurishdan burun yomonlikdan to'sish ba'zida qarshi tarafning havo havasining o'z ilkiga elib olishi va nafsining qalbiga hukmronlik qilib olishi sababli aksi natijalarni berib qo'yishi mumkin. Shunga navoda biz o'zimizni va atrofimizdagi kishilarni gunoh ma'siyatlardan to'smoqchi bo'lsak, bizning ko'ngil bo'ladigan ishimiz ularning qilayotgan ishlarining haromligini bayon qilish bo'lmasdan, balki ularning qalblaridagi iymonni kuchaytirishga urinish bo'lishi lozim. Chunki inson vujudining uyatliq joylari bo'lganidek, nafsning uyatliq joylari bo'ladi. Nafsning uyatliq joylarini yopadigan eng yaxshi kiyim iymon va taqvodorlikdan iborat. Iymon darajasi qalbda tuvalligan sari nafsning uyatliq joylarimi xuddi suvi tugab qurib qolganlikdan igiz paslari ko'rinib qolgan daryoga o'xshash bir-birlab oshkorlanishga boshlaydi. Alloh taolo bunday deydi: Ey odam bolalari, sizlarga biz haqiqatan avirtinglarni yapadigan libosni va zinnatlanilgan libosni tushirdik. Taqvodorlik libosi eng yaxshidir. A'rof surasi 26-oyat. Shubhasizki, Qur'on Karim bizga yuqorqi ahvollarga qarata namozni misol qilib ko'rsatgan bo'lib, Qur'on Karimda namoz bandalarga buyruqni bo'yicha tashqi va ichki jihatdan mukammal ado qilinganida qalbdagi iymonning ajoyib shaklda kuchaydiganligi va buning soyasida mu'min kishi nafs xohishidan ustun kelib yomon ishlarni qilmaydiganligi hamda gunoh o'tkazmaydiganligi o'tirib qo'yilgan. Alloh taolo bunday deydi: Namozni ta'dil arkan bilan o'qigan. Namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi. Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Ankabut surasi 45-oyat. Abu Bakri ibn Ayyash bunday deydi: Kechalari qiyomda turib namoz o'qigan kishi yomon ishlardan yiroq bo'ladi. Ajiba sen Alloh taolaning namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi degan so'zni anglamaganmiding? Jabir radiyallohu anhuning deyishicha, Payg'ambar alayhissalomdan: Ey Allohning elchisi, faloni kishi kechasi qiyomda turib namoz o'qigani bilan kunduzi tong ostida o'g'irlik qiladi ekan deb so'ralganida Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Uning ashi o'qigan namozi aman uni qilmishidan to'sib qoladi. Haysami rivoyat qilgan. Payg'ambar tarixidan amaliy o'rnaklar. Har qanday bir jamiyatning hal qilishga tegishli masalalarga uchrab turishi tabiiy ahvol bo'lsa-mu, ammo insonlarning bu masalalarni hal qilishga pozitsiyasi har xil bo'lib kelgan. Rasululloh davridagi islom jamiyatimi ana shunday bir qism masalalarga duch kelgan bo'lib, ko'pincha ahvolda bu masalalarni hal qilish iymon va uning taqozzosini kishilarga aslatish bilan boshlangan. Musulmonlar Badr g'azotida mushriklar ustidan g'alaba qilgan vaqtida nurg'un g'animatlar o'lja ilingan bo'lib, ba'zilarining bu o'ljalarni qanday taqsimlash haqida o'zaro ixtiloflashib qolishida g'animatlar asosiy sabab bo'lgan edi. Yana bir qism yoshlar o'zlarini yashagan kishilarga qaraganda g'animatlarga eng aqliq deb o'ylab ulgurgan edi. Mana shunday ahvolda masala qanday hal qilingan? Dal shu paytda Anfal surasi nozil qilingan bo'lib, oyat buni bayonlari bilan boshlangan edi. Ey Muhammad, sahabalaring g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashdi. Ularga aytganki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Allohdan qo'rqinglar. Ixtilof qilishmay ittifoq bo'lib aranglarni tutsanglar. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Anfal surasi 1-oyat. Oyat nozil bo'lishi bilan g'animatlar ularning egiligi doirasidan tamoman chiqib ketgan. Balki Alloh va uning rasulining mulkiga aylangan va hech kimning bu g'animatlarga haqqi qolmagan edi. Yuqorqi oyatdan keyingi oyatlarda mu'minlar o'zini o'lchab beqish uchun mu'minlarda bo'lish tegishli sifatlar bayon qilingan. Dastlabda bayon qilingan sifatlar munolar bo'lgan edi. Faqat Alloh yod etilsa, dillarda qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa iymoni kuchayadigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla kamil mu'minlardir. Anfal surasi 2-oyat. Alloh yod etilsa qalblarda titrash, tavrinish va qo'rqinchning paydo bo'lishi iymonning hissiy alomatlari bo'lib,
bu xil tuyg'uni his qila olmaganlar haqiqiy mo'min bo'lish uchun iymonini kuchaytirishga tirishchilik ko'rsatsin deyildik edi. Oyat yana mo'minlarning sifatlarini bayon qilish bilan davomlashadi. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul moldan xudoyilik sarf qiladi. Ana shular haqiqiy mo'minlardir. Ular Parvardigorining dargohida yuqori martabalarga, mag'firatga va esl rizqqa, ya'ni jannatning tugmas ne'matlariga erishadi. Anfal surasi 2-3-4 oyatlar. Siz yuqorqi oyatlar o'qilganidan keyin bir mo'min kishi g'animatlar to'g'risida o'ylanami yoki o'zi va o'zining bu sifatlardan zada qanchalik yiroq ekanligi haqida o'ylashga boshlaymi? Yuqorqilardan keyin sura yana Allohning ularga bu muborak qazotda inom qilib bergan buyuk qalbisini va bu qalbining ularning o'zlaridan emas, balki ayni vaqtda ularni mugditish orqali beyosh qilgan, ular ustiga mo'l yomg'ir yog'dirib perishlar orqali mayat bergan, ularning otgan o'qlarini nishonga tekkizib, ularning qadamini mustahkam qilgan va kofirlarning hiyla nayranglarini tarmar qilgan Alloh taolo tarafidan kelgan yordam sabab ekanligini eslatib o'tdi. Yuqorqilardan keyin ushbu sura yana ularning Allohga va uning rasuliga itoat qilishning hamda Allohning ular bilan qalbi orasini to'sib qo'yishidan qo'rqishning zarurligini eslatdi. Oyatlar yana ularning Makkadagi ojiz chog'lardagi kunlarini qayta eslatishga boshlab bundoq deydi. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib, bo'zaq qilingan edinglar. Kishilar, ya'ni mushriklarning talon-taroj qilishidan qo'rqatdinglar. Shukr qilishinglar uchun Alloh sizlarni Madinada yerlashtirdi. Badr urushida o'z yordami bilan sizlarni kuchlantirdi. Sizlarga halol narsalar, ya'ni g'animatlarni rizq qilib berdi. Anfal surasi 26-oyat. Yana nurg'ulg'an oyatlardan keyin shundaqli g'alba qalblar Allohga o'zlangan va ulardan har biri o'z iymoni qarata qayta murojaat qilib ko'rgandan keyin shu suraning 41-oyatida g'animatlarni qanday taqsimlanganligi keskin shaklda o'tirib qo'yildi. Ey mo'minlar, bilinglarki, sizlar olgan g'animatning 5dan biri Allohga, payg'ambarga, payg'ambarning xish aqrabolariga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga xosdir. Agar sizlar Allohga ikki guruh, ya'ni musulmonlar bilan kofirlar uchrashib, haq bilan nahaq ayrilgan kunda, ya'ni Badr urushi bo'lgan kunda bandimizga, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz nozil qilgan narsalar, ya'ni oyatlar va farishtalarga ishonsanglar, Allohning g'animat to'g'risidagi hukmining ana shu ekanligini bilinglar. Alloh har narsaga qodirdir. Makka fethi qilingandan keyin Hunayn g'azotida musulmonlarning sonining ko'pligi ba'zilarining ko'nglida o'ziga tamanno qo'yish qilib borgan edi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Alloh sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xursandlanib ketdinglar. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilich asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tor to'yildi. Ondan mag'lub bo'lib, Rasulullohni ozg'ini mu'minlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Tavba surasi 25-oyat. Ayni vaqtda ular Hunayn jilg'isiga ishkillab ketgan bo'lib, ular jilg'ining har qaysi bulunqishqoqlarida yoshirinib yotgan dushmanning borligidan bexabar edi. Dushman brigadasi ularni shunday qistab kelgan ediki, musulmonlar bir-biriga parvomi qilmasdan oldirab chekinishgan edi. Bu to'limi ichinishli mag'lubiyat bo'lib, hatto yangidan musulmon bo'lgan Abu Sufyan mundoq degan: ularning oxirgi mag'lubiyati Qizil dengizda oxirlashqudek. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda qochayotganlardan o'zini yoniga ilib: "Ey xaloyiq, bu yoqqa kelinglar. Mana men Rasululloh bu yerda, mana men Muhammad ibn Abdulloh bu yerda" deb to'g'lashga boshlagan. Bu chog'da uning yanida muhojirlar va o'z oila tovatlaridan bo'lib sanoqli bir qancha kishilar qolgan edi. Mana shunday ahvolda payg'ambar alayhissalom qanday qildi? Sahih Muslim bu haqda bunday rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom tog'asi Abbosga: "Qani sizlar ey ansariylar jamoasi, qani sizlar ey Rizvon baytida daraxt soyasida toki bu yo'lda o'lganga qadar va yoki mushriklar ustidan g'alaba qilganga qadar orqa qochmaslikqa bayat qilganlar, qani sizlar ey Baqara surasining ashablari" deb to'g'lig'in dedi. Abbos
chiroqni so'zlaydigan ovoz yuqori kishi bo'lib, u payg'ambar alayhissalom buyurgan bo'yicha to'ldi. Kishilar shuncha yiroq turibmi uning ovozini anglay olgan edi. Shuning bilan ular xuddi to'gi o'z bolalariga ko'yinib yugurib kelgandek, mana biz deyishgunicha uchqandek yugurib kelishdi. Hatta ba'zilari tugisini biz tarafga qaytarishga madori yetmay, tugisidan sakrab tushdida savutini bo'yniga ortib, qilich va nayzalarini ilib ovoz taraf yugurdi va tugisini o'z yo'liga qo'yib o'tdi. Ular Rasulullohni shundoq urilishgan ediki, go'yo payg'ambar alayhissalom siqilib qolgan bir kayfiyat shakllangan edi. Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Ansarilar Rasulullohni qattiq urib olg'achqa, men uchun payg'ambar alayhissalomga kafirlarning nayzilaridan ko'ra ansarilarning nayzilari xavfliroq bilingan edi. Halbuki ular Rasululloh uchun urush qilayotgan va Rasulullohni tashlab qochganligidek savalliklarini yumoqchi bo'lishayotgan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularni mushrik dushmanlarga qarshi hujumni amalga oshirishga buyurdi. Ular shundoq qattiq jang qildiki, payg'ambar alayhissalom ularning botirligi va shijoatidan mamnun bo'lib, ularni ilhomlantirishga boshladi va jang amli qizidi dedi. Ondan qo'liga bir changal to'pini oldi. Yana bir rivoyatda Abbosga yoki sahobalardan biriga bir changal to'pini oldirdi va dushmanlar xor bo'lsin deb mushriklar tarafga chashdi. Ondan Alloh ularni ig'ir mag'lubiyatga duchor qildi. Mushriklar Badar qechishga boshladi. Hunayn va Taif g'azotlari oxirlashgandan keyin musulmonlar bu g'azotlardan nurg'un g'animatlarni o'lja olgan bo'lib, payg'ambar alayhissalom g'animatning eng ko'p qismini qabila boshliqlari bilan qalblarini islomga moyil qilish o'g'itlariga taqsim qilib berib, ansarlarga hech narsa bermagan edi. Payg'ambar alayhissalomning yo'li qo'ygan bu siyosati dastlabda ancha tushunilmagan va bir qancha elning e'tiroziga uchragan bo'lib, ansariylar bu xil siyosatning ziyniga eng ko'p uchraganlardan edi. Balki ansarilarning hammasi Hunayn g'azotisining g'animatlaridan birdek mahrum qolgan. Halbuki ular eng jiddiy paytda to'lab kelingan, toki dushmanning chekindirib mag'lubiyat qalbiga aylangan qadar uzluksiz Rasululloh bilan birlikda jang qilishgan edi. Endilikda bo'lsa, ular hech narsa bilan tartiblanmagan, eliq orqa qarab qochganlarning bo'lsa, quchoqlari g'animatga to'lgan edi. Ibn Ishaq Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom Hunayn g'animatlaridan Qurayshlarga va boshqa arab qabilalariga ko'plab berib, ansarlarga hech narsa tegmagandan keyin bu kishilar o'z ishida xafa bo'lib, ba'ziyatlarni qildi. Hatto ochiqqa foydalamagan birisi azbiroyi Xudo, Rasululloh endi o'z qavm jamoatlarini tepilib bo'ldi dedi. Said ibn Ubada radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning yanına kelib, ey Rasululloh, sen o'z qavm qarindoshlaringga va boshqa qabila oqsoqollarga zo'r miqdorda sovg'a va adiyalarini to'kib berib, ansarilardan iborat bu bir jamoat kishilarga hech narsa bermagandan keyin ular sendan xafa bo'libdi dedi. Payg'ambar alayhissalom, senmi xafa bo'ldingmi deb so'radi. Said ibn Ubada radhiyallohu anhu, ey Rasululloh, men shularning biri albatta dedi. Payg'ambar alayhissalom, undaq bo'lsa qavmingni yiqqin dedi. Shuning bilan Said radhiyallohu anhu ansarilarning tashiga chiqib ularni yig'di. Muhojirlardan bir bilik kishilar kelgan edi. Ularni kirgili qo'ydi. Ondan yana bir bilik kishilar kelgan edi, ularni kirgizmadi. Ular to'liq yig'ilib bo'ldi. Said radhiyallohu anhu chiqib payg'ambar alayhissalomga ansarilar yig'ilib bo'ldi deb xabar qildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularning yeniga berib, avval Allohga hamd sano etdi. Ondan mundaq dedi: Ey ansarilar jamoasi, men ba'zi gaplarni anglayman-ku. Ko'ngilinglarda biror tugun bo'lib qoldimi? Men sizlarning qashinglarga berishning oldida sizlar ozg'un gumroh xalq emasmidinglar? Alloh sizlarni mening sababim bilan hidoyat qilmadimi? Kambag'al, nomrod edinglar. Alloh sizlarni boy qilmadimi? O'zaro adovatli dushmanlardan edinglar. Alloh qalbinglarni birlashtirib sizlarni yarashtirmadimi? Ansarilar shundoq, Alloh va Allohning payg'ambarining yaxshiligi ko'pdir va afzaldir deydi. Payg'ambar alayhissalom yana: Ey ansarilar jamoasi, javob beringlar degan edi. Ansarilar: Nima deymiz ey Rasululloh? Yaxshilik Alloh va Allohning payg'ambariga mansub deb turib oldi. Payg'ambar alayhissalom: Agar xohlasanglar, seni boshqalar yolg'on chiqarib ekan, biz rost deb e'tirof qildik. Tashlab tutgan biz qo'lidik, qo'g'li tutgan biz aramizga oldik.
namrat yo'qsulkan, g'amxo'rlik qildik deyishinglar mumkin. Albatta rost deysizlar. Ey ansariylar, ba'zi odamlarni musulmon bo'lish uchun dunyoning yo'qolan narsalaridan mahramon qilib, sizlarni iymoninglarga topshirsam, shuning achchiqinglar keldimi? Ey ansariylar, boshqalar qo'y kalalarni haydab ketsa, sizlar yurtinglarga Rasulullohni elib qaytishga rozi bo'lmamsizlar? Alloh bilan qasamki, agar hijrat bo'lmagan bo'lsa, men ansariylardan bo'lardim. Jami odamlar bir yo'lda minib, ansariylar yana bir yo'lda mangsa, men cho'qim ansariylar menga yo'lda mangdim. Ey Alloh, ansariylarga rahmat qilgin, ularning bolalariga rahmat qilgin va ularning nevra-chevralariga rahmat qilgin, dedi. Bu chaqda ansariylar ko'z yosh qilishib, soqollari o'li bo'lib ketdi va Rasulullohning taqsimotiga rozi bo'ldik, nisibimizning Rasululloh bo'lishiga rozi bo'ldik, deyishdi. Ondan payg'ambar alayhissalom qaytdi, ularni tarqilishdi. Rasululloh o'zi duch kelgan bu masalani qanday hal qilganligiga qarayli. Amaliyotda iymonni kuchaytirish qiyinchiliklarni hal qilishning birdan-bir chorasi. Chunki qalblar ana shu iymonni muhit sohasida apuchallik, keng qo'rsoqlik va savalliklardan ogohtirish chaqiriqlariga bo'ysunadi. Demakki, iymon mo'jizalarni balliq keltira oladi va gunoh ma'siyatga jur'at qiluvchi nafslarni to'g'ri yo'lga sola oladi. Shuningdek, biz iymoni ojiz bilingan kishilarning sharakatlariga qarabla oxir qarorimizdan chiqarsak to'g'ri bo'lmaydi. Shundaqla ularning ashu nomuvofiq ish amallarini ularning yuziga selib, qarshi pozitsiya tutib olmoqchi bo'lmaydi. Chunki mundaq qilishimiz uning nafs tarafidan yengilishini keltirib chiqardi va o'zining tutgan yo'lining to'g'riligida cho'ntirilishiga olib boradi-da, natijada ishlar texmi murakkablashib ketadi. Shunga bundaq ahvolda oldi bilan ishni qalblarda iymoniy uyg'unishni kuchaytirishdan boshlash va bekinma muhitni hamma odam Alloh rozi tarafga qarab ilgarilaydigan haqiqiy sog'lom muhitga aylantirish lozim. Mana mushkil iymoniy muhit barpo qilinganida har birimizning nafsi yo'l boshlovchi emas, balki ergashguchi bo'ladi. Nafsning bu ikki xil pozitsiyasi orasidagi farqlar intayin zo'r. Ana shundoq bo'lgandala, turli omillarda o'zgarish bo'lib, yuz berayotgan qiyinchiliklar o'zligidan hal bo'ladi. Har birimiz sahobalarning islomdan avvalgi va keyingi ahvoli haqida o'ylanib boqaylik. Ular haqida, ularni tub yildizidan o'zgargan sabablar haqida tafakkur yurgizib boqaylik. Ular Umar ibn Xattob islomga kirishdan burun Xattobning eshki musulmon bo'lsa bo'lar-yo, Umar aslo musulmon bo'lmaydi deyishgan edi. Undaqda dastlabda bu xil hukm nimaga asosan chiqarilgan? Shak shubhasizki, bu uning jahiliyat vaqtidagi amaliy ahvoli qarata berilgan hukmdir. Iymon uning qalbidan o'rin olgandan keyin u butunlay o'zgargan va islomning buyuk simvollaridan biriga aylangan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Düşmanlarımdan birining uyida yashayotdim. U mening dushmanimla emas, yana ko'ni mashqimni tortib olgan raqibim edi. Bu yerda biror yil turib qoladigan bo'lsam, ruhsiz qo'nchoqqa, cho'lponga o'xshash dushmanning o'yinchig'iga aylanib ketishim mumkin. Tinch hayotga, esil yemekliklar, buzul kiyim-kechaklar, 9 til bundoq xotirjam go'zal hayotga beqinib qilish insondagi isyonkor ruhni, kurash, jihad ruhini o'ltirib o'tadi. Yana bir masala, cho'lponning ko'zida g'alita, keskin intilishlar chaqnaydigan bo'lib qoldi. Uning bu beqishlaridan xijil bo'lib, ko'pincha vaqtlarda uningdan o'zimni qochirib yuradigan bo'ldim. Tunlarni bo'lsa, uni xiyol qilish va kullash bilan o'tkazib o'tdim. Bu uy ozdirg'uchi, gunohkor, la'nati shaytonlarning uyi edi. Tunigun bu uyda tons kechilik o'tkazildi. Cho'lpon albatta kechilikning chaqmagan yoldizi edi. Hammaylan ko'zini uningda uzalmaydi. Xitoy, Rus ofitserlarning hammasi uning bilan tans o'ynash arzusida edi. Eri g'arq masbog'ich ishdi, ammo saharga yaqin uni jiddiy bir ish bilan chaqirishdi. Qalin paltosini kiyib, alang-salang minib chiqib ketdi. Mush yer kelguncha ishlar odatdagi normal yo'sinda edi. Hujramda o'ltiratdim. Cho'lpon kirib keldi. Kecha uxlamaganlikdan chehri texim sulg'un edi. Kiripli meni quchoqlab oldi. Lavlarini uzatayotganligini ko'rib, "Xonim,
Naşlıq tayarlamsam bolmaydı, dedim. Nasibim yo'q. Hammasining xonimi emas. Sarayning hamma yerida ko'z quloqlar bor. Men chidayolmadim. Bu nima deganing? Tushunmadingmi? Men xiyonatga o'ch. Mendek bir xoinning yana bir qatim xiyonat qilishi qanchalik ishdi? Men degan Allohni tunuydigan musulmon odam eridan intiqom olmoqchi bo'layotgandigandi yoki men ich og'irtib shafqatni izhor qilayotgandigandi yoki bo'lmasa ko'ni muhabbat qaytadan yolg'onjaganmidi? Daqiq ichida kallamda nurg'un savollar paydo bo'ldi. Yalvurgandek qo'limni tutib oldi. Men o'zimning bardoshlik berolmay qolishimdan ansirab, uning qarashlaridan va tutishlaridan o'zimni qochirib turatdim. Tog' bag'ridagi erlar azob uqubat boshliq ichida ingrayotgandi. Dedi hayajonlanib. Ular degan haqiqiy erkaklar. Ularmi o'zlarining hayotini yashayotidi. Alloh ruxsat qilgan doirada. Echirqagan chilbördek ko'zlaridan o't chachirtib tahdid aralash mundoq dedi. Senden intiqom oladiganligimni bilsin. Mushumi sening muhabbating? Ha. Senmi mening intiqomdan qo'rqib qolmaydiganligimni bilasan. Bularning qo'rqinchli qop-qorong'u zindonlarga tashlanganingda, beshingda qamchilar o'ynashga boshlaganda, mening yenimdagi minutlaringning qadriga yetishga boshlaysan. Men o'zimni o'limga atab qo'ygan, dedim chunqur ishonch bilan. Sen o't bilan o'ynashyapsan. Sen mening haqiqiy erim. Lekin sen iymon keltirgan birining nikohida, garchi ko'rinishida iymon aytib qo'ygan biri bo'lsa-mu, u yana sening halol erim. Endi bu yerga nima deb kelding? Bu savol bek tuyuqsiz kelib qoldi. To'g'ri. Nima deb keldim? Men butun hayotim bo'yicha bu tajovuzchi ablahlardan intiqom olishni o'ylab yashab kelgan edim. Lekin qani intiqom? Yurakim dupildab ketdi. O'zimdanmi yoshirishga tirishayotgan bir ish bor edi. Cho'lponni yaxshi ko'ratdim. Bu saroyga kelish taklifini qabul qilishimmi shu sababdan edi. Meni tashlab chiqib ketdi. U kun kechgacha uni ko'rmadim. Ishlar nemishqa buncha yomonlashib ketdi? Vatanimizga nemishqa yatlar hokim bo'lib oldi? Burun Qashqardagi bir masjidning xotibi menga mundoq degan edi. Hey balam, hey balam. İslam izzatdir. Uni cho'ng tutgan aziz bo'lar. Tashlab qo'ygan xor bo'lar. Vatanimiz g'aflat uyqusiga g'arq bo'ldi. Rohat parastlik, o'rinliq, beg'amlik, tartibsizlik avj oldi. Shuning bilan kishilar dindan asta-asta yiroqlashishga boshladi. Boylar haddilardan oshdi. Namratlar ularga bo'yin egishdi. Hikmet farosat ko'tarildi. Gunoh ma'siyatlar har tarafga yeyildi. Ey jinim balam, mana bularning hammasi zavolliqqa yuz tutishning muqaddimasi bo'lib qoldi. Mashriqdimi dushman, mag'ribdimi dushman. Ular qurol yaroq, fan texnika va odam kuchilariga tayanib kuchayotidi. Biz bo'lsak o'tmishdagi sha'ni shavkatlarimizga yo'linib, uni so'zlab og'zimizni tatliq qilib g'aflatda qoldik. Shalliq tariximiz bizning faxrimiz. Lekin birdan-bir yo'linchikimiz bo'lib qolsa bo'lmaydi. Ey jinim balam, musulmonlar izlayotidi. Turkiyaga qarasa, bu yerda urush va zulmat Turkiyani nihoyat holsizlantirib etdi. Arab qarindoshlarimiz bo'lsa, dushman otlari ostida yanjilayotidi. Kafir bedbaxtlar bir millat bo'lib uyushdi. Musulmonlar bo'lsa, baxtsizlik, bilarmanligimiz sababidan parchalanib ketdik. Mushu ahvollardan biz nimaning zafarga, nimaning zavolliqqa, halokatga yo'l ochadiganligini ko'rib olamiz balam. Bu so'zlar esimdan chiqmaydi. Xo'janiyaz hoji va Sharifxon To'ra doim takrorlaydigan boshqa so'zlarmi bor. Ular bizni rag'batlantirib turadi. Ajal yetib kelganda ular boshlarini tik tutib, mardonilarcha yuzlangan edi. Mening bu saroyga kelishim shaytonning o'yinlaridan biri edi.
Ketishim kerak. Darhol ketishim kerak. Lekin avval biror ish qilay. Bu yerda zoya qilayotgan vaqtimning haqqi uchun biror ish qilay. Uningdan keyin tog'dek azmatlarning yoniga ketay. Anlasam, Qaysar o'g'lonlarimizdan Osman Batur azmatlarni yig'ib qo'zg'olonga tayyorlanib o'tibdi. Men bu yerda nima ish qilib yurayman? Yer yo'q vaqtida cho'lpon menamga va yurkimga o'rnab ketgan o'y xiyollarimni o'chirishga urinib boqqan bo'lsa-mu, men qarshilik ko'rsatdim. Lekin cho'lponning jazbdorligi kishini o'ziga tortib turardi. Uningga qarshilik qilish oson ish emas edi. Bavdingni olqinida xoligancha o'ynatqanidanla uning qanchalik yomon ayol ekanligi chiqib turardi. Bavding 2 kundan keyin harg'in, qapoqlardan muz yog'dirgan holda qaytib keldi. Cho'lponga bundaq deganligini anglab qoldim. Biz xatar ichida qoldik. Qanday xatar? Osmon va qo'zg'olonchilar yana partizanlik urush qo'zg'adi. Sen nimadan qo'rqsan? Ular bizni yengalaydi deb o'ylamsan? Sanoat markaziga hujum qilyotdi. Saqchilarni o'ltiryotdi. Oshkor jang bo'lgan bo'lsa, ularni yengalaydik, lekin Cho'lponning ko'zlari xushalliqdan parlab ketgan bo'lsa-mu, ustalik bilan yoshirib qoldi. Bavding tamoq vaqtidami, ichib o'ltirgandimi, bu g'amdan qutulolmadi. Xiyolga cho'kib o'ltiratdi. Kechqurun u ikkisining billa bog'chaga sayliga chiqib ketganligini uqdim. Ularning sirtda bo'lgan vaqti nihoyat uzun so'zildi. Tang kechida etilgan necha pay o'q ovozidan keyinla cho'lpon noli faryod ichida qaytib keldi. Hammaylan o'pir-to'pir bo'lib ketdi. Saroyning ichi Xitoy ofitserlar, Rus mutaxassislar, istixborot xalchilari bilan qaynab ketdi. Nima ish bo'lib ketdi? U kecha Bavdingga o'q tekkan bo'lib, saroyga ko'tirib elib kelishgan edi. Cho'lpon uning yanida chochlarini yulib, faryod ko'tarib o'tadi. Men qotilni ko'rdim. O'q chiqarib bo'libla etiga minib qochdi. Daryo tarafga qarab qochdi. 10 ming odamning ichida bo'lsa, uni to'niyalayman. To'xtamay og'zi ichib yig'laydi. Xitoylar va ruslarning ko'zlaridan g'azab chaqnaydi. Ko'z yoshlariga bo'g'ilib yig'layotgan tul xonimdan har xil savollarni so'rayotdi. Bir tarafdan uni tinchlantirishga tirishadi. Cho'lpon ularni intiqom olishga kuch kiritayotdi. Erimning qotilini teppiringlar deb faryod uratdi. Urumchidagi gumonliqlarning hammasini tutishga buyurdi. Istixborot boshlig'i bu bugun yuz bergan 3-voqea. Osmonning odamlari partizanlik harakatlarini kuchaytirdi. Qattiq qo'lliq, texmi baq qattiq qo'lliqdan boshqa unumli chora yo'q. Harakatlarda shubha ko'ringan hamma turkistonlikni o'ldiraylik desam unashmadi. Bundaq desang, turkistonlikning hammasi gumonliq, hammani o'ldiramdiq deb. Men xoinlarni farqlantirishni yaxshi bilaman. Bu voqealarning intiqomini olmay qo'ymayman. Darhol Urumchida harbiy holat e'lon qilaylik, dedi. Cho'lpon motam ichida arg'in, parishon holda ozib o'ltiradi. Qiziqarli yeri Bavdingning og'aynlari Cho'lponga tasalli berish uchun kelib ketib turadi-yu, ko'zlarida bir umid, bir shodlik parlab turadi. Ko'pinchisi Bavdingning qini tex qurmay turib, Cho'lponga tamada bo'lib o'tadi. U oxir bir haftaga xonasidan chiqmay, hech kimni kirgizmay qaraliq tutishni qaror qildi. Urumchida so'z-so'zaklar ko'payishga boshladi. Hamma yoqni vahima qoplab ketdi. Chet ellik ofitserlar qo'rqishga boshladi. Shirdak, yo'lbosdak yo'rkirganlar amdi to'shqandek tugilishga boshladi. Bu saroydan ketishga tayyor bo'lib turganda, bundaq ish chiqib, safarim kechikib ketdi. Saqlashga majbur bo'ldim. Bir kuni kechda Cho'lpon kirib keldi. Uni ko'ribla chachrab turib ketdim. "Xonim," dedim kekeshlab. "Qotilning kimligini bilamsan?" dedi ko'zlarimga tikilib turib. "Kim ekan?" "Men." "Senmi?" "Ha-a." dedi kulib ketib. "Nima ish qilishni bilgan bormi?" G'azab bilan so'zlayotdi. Gaplarga hayronlik ichida quloq soldim. Bilib o'tmaslik uchun so'z qistirmay jim turib angladim. Mujohidlardan 10 kishini tuzoqqa tushirgan bir harakatga boshchilik qildi. Bir necha rus bilan birga. Buni o'zi e'tirof qildi. Buyruqqa qarshi chiqa olmaydiganligini aytib, o'zini oqlayotdi. Uning oldida menga ta'minot yetkazish xizmatidan istifa berishga va'da bergan edi. U kecha ko'zimga uyqu kelmadi. Tex men bilan birga bo'lmoqchi bo'ldi. Hech qanday alayda hissiyot yo'q. Pushayman degan u asla hech ish qilmagandek kulib yurishlarchi tex. Ko'z oldimga keltirib baxtim. Mustafa, u 10 mujohidning ishida sen bo'lib qolgan bo'lsang, qanday bo'lib ketadi? Uningga, "Bavding, bu g'alabani toza bir ish tabriklaylik" dedim. Pek xushal bo'ldi. G'albalik tamomlagan harakatining jarayonini, qo'zg'olonchilarga qarshi qanday tayyorlik qilganligini og'iz tegmay so'zlaydi. Osman Batur ularga xeyli obdan vahima paydo qilgan edi.
Andın bağçığa çıktık. Sepilin içinde tamını boylap meňiwatatdyk. Onun tapançasını aldım. Keýnidan atmadım. Yüzüge qarap durup taň aldım tapançany. Hazır sana hüküm ilan kılman bağdın. Sen bir hain. Hıyanetning cezası ölümdür. Qaqaqlap gülüp ketdi. Meni çaqçaq qılatıdı dep oýlap qaldy. Onuňa qattiq baqırdım. Qımırlama. Äň çoň gunahyň yalgan gep qılganlygyň. Musulman boldum dep yalgan aýtdyň. Bir rekat namaz okumadyň. Uruşdan näbretlimen dep yalgan aýtdyň. Ämeliýetde sen haýwandan beter nimesen? Meni xuddi işiltip könüp qalyp taş vedişke gözüň qıymagan bir piyalanyň ornuny gördüň. Toxta, qımırlama. Onun yüzleri tatırıp ketdi. Tizilip olturup qaldı. Gözlerinde yaşlar lığırlaşqa başladı. Tasavvur qılıp baqa, bağdağının yığılğanını. Onun yığısından şunçalik huzurlandım ki. Seni vatanimizga kelishga qiziqtirgan nima? Javob ber. Gözlerini yumup yalvarışqa başladı. Ben seni yaxşı görümen Çolpan. Hiç kimni seni söykendek söyüp bakmadım. Şerifim bilen kasap kılay. Hem herkes bunda kışlık kınmayman. Meni armiyadan kovlayımız desemi kınmayman. Sen benim barlığım. Men mi seni yaxşı görmän? Seni öldürüversem nurgun meynetçilik ve günahlardan halas bulasan. Al, al. 5 şehidimiz için 5 pay ok. Çolpanның közlerinden yaşlar kuyuluşqa başladı. Bu işlerini anlasa kumulluqları hakkında nemi der? Sırtıq çıkıp ketip, kolada qadah götürüp qaytıp kirdi. Eyipki buyurma, umal on meni içik ügütüp etipdi. Biz toy qılaylı qadirlikim. Lekin bu toyni qana qılımız? Qo'lidagi qadahni cho'rib o'tib, qaqahlab kulgunicha so'zini davomlashtirdi. Bağdağının yakın dostlardan biri bana toy qilishini ima qilyotidu. Bu ofislarning yuraklari tashmikina. Qo'rqinchli kunlar yana boshlandi. Urumchidagi istixborot boshlig'i begunoh kishilarni tutishga boshladi. Kunda bir ikki kishi qotil degan gumon bilan darg'a esilatdi. Gohida Cho'lponning oldiga ba'zi qo'zg'olonchilarni yoki gumondorlarni eklishatdi. Lekin u ularning qotil ekanligini inkor qilatdi. Tutib qamashlar ko'paydi. Harbiy holat Urumchida emas, cho'ngroq shaharlarning hammasida yurgizildi. Qo'zg'olonchilarning faoliyatlari kuchayotdi. Bir oqshimi Cho'lponning qishig'i berib uningga qarliq tutish muddatini to'shdi. Bir tanskichilik uyushtirib, cho'ng amaldorlarning hammin chaqirgan. Shuning bilan o'tgan ishlarning pardasi yepilib, Bovding vaqasi oyoqlashgan bo'ladi. Seni almoqchi bo'lgan u Xitoy bilan choy ichkininglarni e'lon qilsangmikin deyman, dedim. Men seni deb o'ldirdim Bovdingni, dedi achchiqlanib. Meni chin qalbingda yaxshi ko'rsang, bu tanskichilikni o'rlashtirishing kerak. Nimishqa? Belikidan tutib o'zimga qattiq tortdim. Uni bag'rimga bosib turib, mujohidlar uchun intiqom olishimiz kerak qadarlikim. Qanday qilib? Menda xeli ko'p portlatqich bor. Qo'zg'olonchilar avatib berdi. Tanskichiligi tugar chog'da bu saroyning kulini ko'kka so'raymiz. Beshinlang ishdi. Bizchu ularni g'arq masalatda naqsh aytib usul o'ynayotgan yerda tashlab chiqib ketamiz. Biz yiroqlashgandan keyin partaydi. Nega bormiz? Taqqa, Osman Batur va boshqa azmatlar boyaga. Uning yuzi xushalliqdan nurlanib ketdi. Hayajonlanib, yuz ko'zimga so'yishga boshladi. Qara oshpazni hozirdan burun yiroq yerga yo'l o'tishimiz kerak, dedim men pichirlab. Mo'ng'ul arifkashga biror bahona topishimiz lozim. Heliqi ikki kichik bola xizmatkarni bog'dagi sen Bovding bilan ish pesh tortishib yurgan xasujroq olib bersak bo'ladi. 4 ko'z bilan kutgan kecha keldi. Atrof qozonni dumkamtirib qo'yganda qop-qorong'u edi. İkimiz bir arg'umoqqa minib, qattiq sovuq havoni yerib, shamoldek ilgirlab ketdik. Xeyli uzun mangandan keyin kaynimizdan qilgan ovoz bilan tang uzoqdan saroyning o't dengiziga aylangan holatini ko'rdik. Taraf-tarafdan dod-faryod, chirqirashlar anglanatdi. Birer soat shundoq tez suratda mangandan keyin tog' etkiga kelib qolgan edik. Tog'lar har zamon hur insonlarning, azimatlarning makoni bo'lib keldi, dedim uni otdan tushirgach. Cho'lpon sovuqdan titrab ketgan bo'lsa-mu, mening qanchalik xushal bo'lganligimni bir bilsam, dedi. Sana qiliroq kiyim topmasak bo'lmadi, dedim kulib ketib. Cho'lpon tuyuqsiz. Bu jasur ishni nima deb dal mush vaqtda qilmoqchi bo'lding? deb so'rab qoldi. Men otni bexatarroq tarafga yetlagach javob berdim. Bu mening birinchi qatimliq ishim emas. Urumchida turish jarayonida buningga o'xshagan bir necha ishni qildim.
Osman Baturning buyrug'i bo'yicha harakat qilgan edi. Hayron qilib, ko'zlari chekchiyib ketdi. O'ltirib aram olish uchun zo'ngzayg'ach, mundaq deb davom qildim. Agar Bovding masalasini o'z qo'ling bilan hal qilmagan bo'lsang, bugungi hodisada oqibating ashu kuyib kuli ko'k so'rilganlar bilan o'xshash bo'ladi. Nima? Meni o'ltiramding? deb vaqirab ketdi. Chilli bilan Rizvangulning voqeasi esimga kelib, "Men uning dadasi" dedim. Cho'lpon nim demoqchi bo'lganimni uqolmadi. Ondan tog' qo'zg'olonchilarining qo'mondoni Osman Baturni izlab chiqqan safarimizni davom qildik. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 yil yanvarda Taklimakan Uyg'ur nashriyati tomonidan nashr qilingan qadrli yozuvchimiz ustoz Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning tarjima qilgan Tafsir Muyassar nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tahriri Abdurrahim Davlat, korrektor Abdul Aziz Axun. Tafsir Muyassardan iborat bu shalliq tafsirining muqaddimasida mundaq yozilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Muqaddima. Barcha madhiya va go'zal maqtashlar olamlarning Rabbi Alloh taologa xosdir. Alloh taologa hamd sano aytamiz. Uningdan yordam tilaymiz. Uningga istig'for aytamiz. Uningga sig'inib, nafsimizning yomonligidan, amallarimizning nacharligidan panoh tilaymiz. Alloh taolo hidoyat qilgan kishini hech kim ozdira olmaydi. Alloh taolo hidoyat qilmagan kishini hech kim hidoyat qila olmaydi. Alloh taolodan boshqa hech qanday iloh yo'qligiga, uning hech bir sherik yo'qligiga va Muhammad alayhisalomning Alloh taoloning bandasi va payg'ambar ekanligiga chin qalbimdan guvohlik beraman. Tafsir Qur'on Karimning ma'nosini tushuntirib beradigan, ahkomlarni va hikmatlarni o'ttirib chiqaradigan ilm demakdir. Qur'on Karimni tafsir qilish payg'ambar alayhisalomning zamonidan boshlangan bo'lib, payg'ambar alayhisalom tunji mufassir hisoblanadi. Shuningdan keyin zamonimizga qadar bu ish davomlashib kelmoqda. Zamonimizdagi barliq musulmonlarning foydalanishi uchun tafsir prinsiplariga uyg'un, salaf solihlarning yo'liga muvofiq ishonch qilgan bo'ladigan oyatlarning ma'nosini va maqsad g'oyalarini ro'shan bayon qilib beradigan mazmunliq, ixcham bir tafsir hozirlab chiqish intayin zarur bo'lib qolgan edi. Madina Munawvara shahridagi Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasi bu sharafli vazifani o'z ustiga olgan bo'lib, butun dunyodagi musulmonlarning tillariga tarjima qilishga munosib, iboralar o'ng'ay, bayonlari ravon bir tafsir hozirlab chiqishni qaror qildi. Shuning bilan mazkur tafsirning sinoq nusxasini tayyorlab chiqishga tafsir ilmida to'shqan, bu sohadagi mo'l amgaklari bilan to'nilgan mashhur ustozlar taklif qilindi va tuvandek shartlar qo'yildi. Birinchi, oyatlarni salaf solihlarning e'tiqodiga uyg'un, ahli sunnat va jamoa mazhabida tafsir qilish. Ikkinchi, naqli tafsirlarni boshqa tafsirlarning oldiga qo'yish. Uchinchi, naql keltirishda to'g'ri deb qaralganlarga kifoya qilish. To'rtinchi, tafsir jarayonida Qur'onning ko'rsatmalarini va shariatning maqsadlarini o'ttirg'i chiqarish. 5. Tafsirda ishlatgan so'zlar o'ng'ay va ixcham so'zlardan bo'lishi va tafsir jarayonida ba'zi nodir so'zlarning ma'nosini ochiqlash. 6. To'xtalayotgan oyatning ma'nosini tafsir qilish, munosabatli oyatlarning ma'nolarini shu oyatlarning tafsirida bayon qilishga qoldirish. 7. Oyatlarning ma'nolarini naqlga hojat bo'lmasdan udul bayon qilish. Faqat zaruriyat tug'ilganda shuningga qarab ish ko'rish. 8. Tafsirning Hafsning Asimdan o'rgangan qiroatiga muvofiq bo'lishi. Ya'ni Hafiz ustozi Asim ibn Abu Najud degan kishidan o'rgangan va talablarga umumlashtirilgan qiroat turi bo'lib, islom dunyosida keng umumlashgan. Buningdan boshqa yana 9 xil qiroat turi mavjud. 9. Qiroat turlari grammatika, morfologiya va stilistika degandek fanlarga kirmaslik. 10. Har bir oyatni mustaqil tafsir qilish, ma'nosi bir-biriga bog'lanish bo'lganlarini birlashtirib tafsir qilish, oyatning lafzini zarur bo'lib qolmagan ahvolda takrorlamaslik va har bir oyatning nomerini shu oyatning beshiga qo'yish. 10. Tafsir Qur'on batlarining atrofiga siqqudek ixchamliqda bo'lish. 12. Mufassirlarning bu tafsirning ko'plagan tillarga tarjima qilinganligini esidan chiqarmagan holda tarjima qilish qiyin bo'ladigan so'zlarni ishlatishdan saqlanishi. Bu tafsirni tayyorlash vazifasini o'z ustiga olgan mufassir ustozlar yuqorida bayon qilingan shartlarga to'liq rioya qilgan holda ish ko'rib, bu sharafli vazifani tamomlagandan keyin Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasida tashkillangan maxsus komiteta tomonidan tekshirib chiqildi. Ondan Saudiya Arabiston Diniy ishlar ministrligiga qarashli ayrim 2 komiteta tomonidan qarab chiqildi. Ondan bu tafsirning tunji nusxasi nashr qilindi. Mazkur tafsirning birinchi nusxasi nashr qilinib tarqatilgandan keyin uning o'ng'ayligi, iboralarining yengil va tushunishli bo'lganligi uchun kishilarning qiziqishini oshirdi va har kim uningdan birini o'ziga hamroh qilishga oldirdi. İnsanlar qilgan ishlarning xatolikdan xoli va mukammal bo'lishi mumkin bo'lmagandek, bu tafsirdami ba'zi xatoliklar va g'alatlar yuz bergan bo'lib,
ular o'qirmanlardan kelgan baho va inkaslardan ma'lum bo'ldi. Shuning bilan maxsus tekshirish komiteti a'zolari bu inkaslarni bir-birlab o'qib chiqib, ko'rilgan xatoliklarni va g'alатlarni astoydil tuzitib chiqdi. Tafsirlarda ko'p ishlatilib kelgan "Ya Muhammad, ey Muhammad" degan xitob "Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy, ey payg'ambar" deb o'zgartirildi. Faqat 11 o'rinda o'z biti qoldirildi. Bu mushu 11 o'rindagi xitobning Muhammad alayhisalomning payg'ambarligini e'tirof qilmaydiganlarning tilidan hikoya qilingan xitoblar bo'lganlik sababdan edi. Tafsiri Muyassar nomli bu tafsir alohida tanlangan yuzlarcha mashhur tafsir ustozi tomonidan hozirlangan eng ishonchli, eng ixcham va eng tushunarli tafsir bo'lib, bu tafsir Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasi tomonidan 30 dan ko'proq millatning tiliga tarjima qilinib tarqatilgan bo'lsa-mu, hozirgacha Uyg'ur tilidagi tarjimasi barliq kelmagan edi. Men uzundan beri mushundaq ixcham va mazmunli tafsirni vujudga chiqarishga intilib kelgan edim. Alloh taolaning iltifoti bilan bu tafsirni uchratdim va muqaddimasini o'qib chiqibla bu tafsirning men izlayotgan tafsir ekanligini bildim. Shuning bilan Alloh taoladan yordam tilab tarjima qilishga boshladim. 1 yildan ko'proq vaqt ichida tarjimani bitirib bo'ldim. Janobi Alloh taolaning fikrni bu sharafli xizmatga muvaffaq qilganligiga ko'plab shukr qilaman. Alloh taolaning bu tarjimani Uyg'ur xalqimga manfaat qilib berishini va meni, ota-onamni, oila a'zolarimni buning ajr savobidan bahramand qilishini tuvanchilik bilan tilayman. Muhammad Yusuf Muhammad Tursun, Hijriya 1440-yili Zulhajning 13-kuni. Milodiya 2019-yili 14-avgust, Chorshanba. Saudiya Arabiston, Jidda. Hurmatli qarindoshlar, qanrimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum. Aziz Uyg'ur qarindoshlarim, men Faqir Muhammad Yusuf. Bundan ilgari 30 ga yaqin islomiy asarni yozib nashr qildirgan bo'lsam-mu, men uchun Qur'on Karimning xizmatini qilish, Qur'on Karimga aloqador asarlarni chiqarish bu men uchun eng zo'r sharaflik va cho'ng ish. Bundan 19 yil ilgari Tafsir Javharlari nomli bir tafsirni boshlagandim. O 10 tomliq yaqinda qo'limdan chiqdi, yaqinda nashrdan chiqdi. Shuning bilan birga Qur'on Karimning tarjimasini alohida ishlagan. Endi hozir Tafsir Muyassarni tarjima qilib nashr qildik. Shuning bilan men shunday o'ylagan, Qur'on Karim to'g'riliq normal bir tarjimasi odatdagi har qanday saviyadagi kishilarga, uningdan sal yuqori saviyaga Qur'onning tarjima bilan tafsirning orasidagi sal tafsirliroq yana bir ma'lumot. Uningdan keyin izlanadiganlarga, ulamolarga, ziyolilarga, ilm ahllariga tafsilroq bir tafsir deb shuni maqsad nishonlagan. Asosan bu nishonimni Allohning izni bilan o'rindigan bo'ldim. Qur'on Karimning tarjimasi odatda har qanday odam Qur'on Karimda Alloh taolo bizga nima debdi deb uni to'liq tushuna oladigan. Tafsir Muyassar, hozir bu Tafsir Muyassar uningdan sal tafsilroq endi jiqroq ma'lumot oldiganlarga. Uningdan Tafsir Javharlari bu endi izlanadiganlarga, oyatlar to'g'risida, oyatlarningki nozil bo'lish sabablari to'g'risida izlanadiganlarga, oyatlardan ilinadigan dars va ko'rsatmalar to'g'risida izlanadiganlarga uni tafsil qildik. Shuning bilan bu Tafsir Muyassar nomli bu asar alohida tanlangan yuzlarcha mashhur tafsir ustozi tomonidan hozirlangan eng ishonchli, eng ixcham va eng tushunishli tafsir. Bu tafsir Podshoh Fahid Qur'on Karim nashr qilish akademiyasi tomonidan 30 dan ko'proq millatning tiliga tarjima qilib tarqatilgan. Hozirgacha Uyg'ur tilidagi tarjimasi barliqqa kelmagan. Men bu tafsirni bir ko'ribla tarjima qilishga qiziqib qoldim. Shuning bilan Allohning iltifoti bilan buni tarjima qilib nashrga berdik. Bu yilning 5-ida, ya'ni 2020-yili yanvarda bu tafsir besilib tarqatildi. Dünyanın
güzel kalbi. Benim peygamberimin kalbi o kadar büyük ki onun kalbinde doğduğu günden itibaren ışıldayan Süreyya yıldızı vardı. Onun kalbinde hiç görmediği babası Hazreti Abdullah vardı. Onun kalbinde kokusuna duyamadığı annesi Hazreti Amine vardı. Onun kalbinde kendisine Muhammed ismini veren dedesi Abdülmuttalip vardı. Onun kalbinde hayatı boyunca onu koruyan amcası Ebu Talip vardı. Onun kalbinde hiç unutamadığı çocuklarının annesi Hazreti Hadice vardı. Onun kalbinde yanından hiç ayrılmak istemeyen küçük Zeyd vardı. Onun kalbinde yaşı küçük, düşünceleri büyük, hep yeni şeyler öğrenmek isteyen Hazreti Ali vardı. Onun kalbinde cennet çiçeği kokulu evlatları Kasım, Abdullah, İbrahim, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma vardı. Onun kalbinde heyecanla okuduğu Kur'an-ı Kerim vardı. Onun kalbinde seyretmeye duyamadığı Kabe vardı. Onun kalbinde uğruna her şeyini feda edecek kadar çok seven sadık dostu Hazreti Ebu Bekir vardı. Onun kalbinde kahramanlar kadar cesur amcası Hazreti Hamza vardı. Onun kalbinde hiç kimseye haksızlık yapmayan, güçlü olduğu kadar adaletli olan Hazreti Ömer vardı. Onun kalbinde devesi Tasva vardı. Onun kalbinde Mekke'den Medine'ye hicret ederken sığındığı Sevr mağarası vardı. Onun kalbinde Medine'de evinde misafir olduğu Ebu Eyyub el-Ensari vardı. Onun kalbinde kendisini can kulağı ile dinleyen Hazreti Enes vardı. Onun kalbinde güzel ve etkileyici sesiyle iyilik ezanı okuyan Hazreti Bilal vardı. Onun kalbinde yüzünü güldüren torunları Hasan ve Hüseyin vardı. Onun kalbinde Kur'an-ı Kerim'i emanet ettiği Hazreti Osman vardı. Onun kalbinde her hatırladığında huzur bulduğu Uhud dağı vardı. Onun kalbinde bu sevgileri ona hissettiren ve dünyadaki bütün güzellikleri yaratan Allah vardı. Onun kalbinde, hatta kalbinin tam ortasında sen de varsın. Peki senin kalbinde kimler var? Dünyanın en güzel kalbinde sen de yer almak ister misin? Gel bakalım. O'qu degan ilohiy farmonning hikmati bilan avval bir harf o'qing. Andin bir xat, bir jumla, andin bir kitob o'qing. To'xtamay o'qing. O'zingizni ham o'zgalarni o'qing. Yana davomli o'qing. Osmon zaminni, zaminning ustini va ostini, dengiz okeanni o'qing. Koinotdagi barcha mavjudotning sirlari uchun izchil o'qing. Demakki, o'qimoq istasangiz, bu sirlarni yechishga bilsangiz 100 umringiz bo'lsa yetmaydi. Qalamidan va qalbidan dur ham nur to'kiladigan mutafakkur olimning o'tkir tafakkuriga cheksiz qoyilman. Har bir so'zini qisinaman, har bir aql ekillariga. Marhum olimimiz Abdushukur Muhammad Emin shunday aytgan edi. Ba'zi kitoblar bor, faqat bir qur varaqlab qo'ygudak. Ba'zi kitoblar bor, bir qatam o'qib chiqqadak. Yana shunday bir kitoblarmi borki, o'zingga bir umr hamroh qilgudak. Hurmatli qarindoshlar, kunda bir kitob sahifamizning bugungi tunishtirmoqchi bo'lgan kitobi Hijriya 631 yildan 676 yilgacha, milodiya 1233 yildan 1277 yilgacha yashagan buyuk olim İmam Muhiddin Navavining Sharh Sahih Muslim
İmam bu sharhini yozishda ilgirki sharhiylardan bo'libmi Qozi Iyazning sharhisidan ko'proq foydalangan va ismini tilga olgan 16 xil ilmdagi manbalar 250 ga yetadi. İmam Navaviy bu asriga intayin qimmatli bir muqaddim yozgan bo'lib, uningda bu sharhiga aloqador mazmunlarni bayon qilgan. Andın bir qancha paragrafda Sahih Muslim raviylarining ahvoli, hadis ilmiga aloqador masalalar ustida to'xtalgan. Andın İmam Muslim bilan orliqidagi ustozlarining tarjimalarini bayon qilgan va Sahih Muslimni munosib bablarga ayirib, bablarga ism qo'ygan. Raviylarning tarjimalarini ishonchlik darajasini berish bilan billa ismlarni zir zabar bilan aniq qilib bekitgan. Hadislardan ilinadigan ilmiy mazmunni gohida ixcham, gohida tafsili yozgan. Har bir qarashni o'z egisiga nisbat bergan. Ba'zida o'qirmanni o'zining boshqa asarlariga murojaat qilishga buyurgan. Olimlar birdek ijmo qilgan masalalarni tilga olgan va notunish so'zlarni izohlagan. Bu ixcham sharh ba'zi nashrda 18 tomda besilgan. Qadrli do'stlar, bugungi kitob tunishtirishimiz mushu yergacha bo'ldi. Agar boshqalarning tunib chiqishini xohlaydigan kitoblaringlar bo'lsa, bizga qisqacha mazmunlar bilan ta'minlasanglar bo'ladi. Yoki o'zinglar xabardor bo'lmoqchi bo'lgan kitoblarning aniq ismini inkas bo'limiga qoldirishlarini so'raymiz. Mazmunlarimizdan vaqtida xabardor bo'lishni xohlaydigan qarindoshlarimizning bu qandarimizga ergishib qo'yishingizlarni, boshqalarga ham tavsiya qilishingizlarni so'raymiz. Qimmatli taklif fikrlaringiz bo'lsa, aymag'aysizlar. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlar bilan dam qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan Simavol adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'chqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning Simavoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ich yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlarga bu kitobdan azroq tanishlik berish uchun ashu qari cho'chqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigun oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni borchum deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qotanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deya olmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zodi qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha emgakka silinamiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilamiz. Angliyada hayvonlar 1 yoshidan boshlabla hayotning xovliqini ko'rmay erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar umr bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgidan necha hassa ko'p bo'lganda-mu bayashat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashay oladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elayotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz.
ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak selinadigan kunlardan qutulamiz. Canlıqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa beradi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni mudbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab baqay. Sizlar oldingi yili qancha ming galla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'la oldi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonesdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yeshig'i to'shibla setib o'tildi. Shundan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qolmoqdek qo'tandan bilak nimaga erishding? Hatto ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlashtirib qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dadlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'shqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi mono budruq cho'shqi kuchuklari bir yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulpat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'shqa, to'g'u deganlarning hammasila bu qismatdan qochib qutulolmaydi. Ot bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q. Yo'ksirni olsaq, uning qovul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jones uni ojiz qiriq qatorida setib o'tdi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jones bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib o'tdi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish ochadiganligi 5 qo'ldak ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda chong tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringizga yetkazinglar. G'alba qilgani qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, samanglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mubada insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bunday gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qarsila hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yav toshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqarayli. Ko'pchilik chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yayli. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqanni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarish bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarish turish bileti tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda. Ularni do'raydigan aqlga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi,
karvat uxlamaslik kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamoq chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo setiq qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'riqi nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklim akan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlari bilan dam qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan simvol adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'chqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning simvoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning iç yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlarga bu kitobdan azroq tanishlik berish uchun ashu qari cho'chqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunugun oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni burchim deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qo'tanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deya olmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zodi qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha emgakka silinamiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilamiz. Angliyada hayvonlar 1 yaşından boshlabla hayotning xovliqini ko'rmay, erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar ömür bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgadan necha hassa ko'p bo'lgandimi, bayashat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashay oladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elyotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak salinadigan kunlardan qutulamiz. Jonliqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa berdi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni munbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab boqay. Sizlar oldingi yili qancha ming kalla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'ladi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonisdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi.
Clover, seni alsaq, sen 4ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni aramga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yashig'i to'shibla setib o'tildi. Shundan keyinla ularni faqatla ko'rolmadim. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qalmoqdek qo'tandan bilak nimaga erishding? Hatto ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlash to'g'ri qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dadlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'chqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi mono budruq cho'chqa kuchuklari bir yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulpat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'chqa, to'xu deganlarning hammasila bu qismatdan qochib qutulolmaydi. Ot bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q. Yo'ksirni olsaq, uning qovul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jonas uni ojiz qiriq qatorida setib o'tdi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jonas bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib o'tdi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishimiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish oshadiganligi besh qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda chong tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringlarga yetkazinglar. G'alba qilganing qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, saminglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mabodo insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bunday gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qarsila hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yav toshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqarayli. Ko'pchilik chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yayli. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqanni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarish bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarish turish bilet tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda. Ularni do'raydigan aqlga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamaki chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo setiq qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'riqi nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklim akan kitobxonasi.
Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Kirish so'z. Jimi hamd sana va go'zal maqtashlar butun koinotni yaratquchi va uni o'z hikmatiga loyiq ravishda idora qilib turg'uchi olamlarning parvardigori Alloh xosdir. U bizni o'zining kamoliy qudrati, hikmat karomati bilan yaratib, osmon, zamin va u orliqdagi barliq narsalarni bizning foydalanishimiz uchun ne'mat qilib berdi. Shundaqla bizni dunyo va oxiratning baxt saodatiga erishtiradigan to'g'ri yo'lga yetaklovchi payg'ambarni avatdi. Bitmas tugmas nazu ne'matlik jannatdan xushxabar berguchi, mangulik ko'ydirguchi, do'zaxdan ogohlantirguchi, Allohning izni bilan insonlarni Allohni bor va bir deb bilishga, uningga toat ibodat qilishga da'vat qiluvchi payg'ambarlarga, jumladan payg'ambarlarning eng oxirgisi butkul insonlarga toki qiyomatgacha ulga va yo'l boshlovchi bo'lgan go'zal axloqliq, esil xislatlik payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga, uning oila tavobatlari, sahobalari va qiyomatga qadar to'g'ri yo'lda mustahkam turadigan barliq mo'min musulmonlarga salomlar bo'lsin. Hamma nuqsondan pok ulug' Parvardigorimiz Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandalarini shariat ilmlarini o'rganish va shu yo'lda ter to'kishdek oliy ishlariga muyassar qiladi. Yaqinqi yillardan buyon Uyg'ur avlodlaridan bir qism o'quvchilar o'zlarining borliqini mush yo'lga atab vatan ichi va sirtida tirishib o'qib, a'lo natija bilan o'qish bitirishga boshladi va boshlayotdi. Ular o'qish bitirgandan keyin Uyg'urlar uchun diniy materiallarning intayin kam bo'lishidek nihoyat cho'ng bir bo'shliqning borligini va bu bo'shliqni to'ldirish mas'uliyati o'zlarining ustiga yuklanganligini, shundaqla Uyg'urlarning diniy materiallarga qarta kunsa eshayotgan ehtiyojini qondirish o'zlarining bosh tortib bo'lolmaydigan majburiyati ekanligini his qilishmoqda. Shunga bu jihatda bosh qotirayotgan bir qism din suyar qarindoshlarimizning moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashi, xolis yordam berishi ham rag'batlantirishi bilan biz bir qanchamiz saviyamizning chekliklik bo'lishiga qaramay Alloh taolaning irodasi va yordami orqasida mashhur diniy olim Ibn Kasirning islom dunyosidagi eng nupuzli tafsiri Qur'on Karim tafsirining bugungi davrdagi mashhur islom axloqchisi, mas'ul islom tadqiqotchisi Sayfur Rahman al-Mubarak Fori riyosatchiligida bir turkum ulamolar tarafidan tahqiqlab qisqartirilgan Darussalom nashriyati tarafidan nashr qilingan nusxasini tarjima qilib Uyg'ur o'qirmanlariga sunish uchun bir yerga keldik. Gerçi bu kitap o'zining ifodalash uslubining o'zgachiligi, ilmiy saviyasining yuqoriligi, tarjimonlardan yetarli darajada saviya va moddiy kuch talab qiladigan ish ekanligi nihoyat ro'shan. Haqiqat bo'lsa-mu, yanada Allohning yordamiga tavakkul qilib, iqtidorimizning yetishicha bu ishni vujudga chiqarishga tirishdik. Chunki musulmonlarning g'oyat zo'r ehtiyoji bor bu soha e'tiborsiz tashlanib qolsa, qiyomat kuni Allohning oldida javob berish masalasining haqiqatan oson emasligi hammamizga ayon. Tafsirning tarjima haqida. Hurmatli o'qirmanlar, hammalarga ma'lum bo'lgandek, Muhammad Salih Damulla Hajim tarafidan tarjima qilingan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan boshqa bizda texi Qur'on Karim haqida to'liq yozilgan yoki tarjima qilingan birmu tafsir kitob yo'q. Demak, bu Hijriyaning 1-asrdan tortibla islom dini bilan tanishishga boshlagan, islom aqidasini turmushning hamma sohalari bo'yicha umumlashtirib kelgan Uyg'ur millati uchun cho'ng bir tarixiy bo'shliqdan iborat. Olim Ibn Kasirning bu tafsiri musulmonlarning tafsir sohasidagi asosli manbalarining biri bo'lib, bu kitobning Uyg'ur tiliga tarjima qilinib, Uyg'ur o'qirmanlari bilan yuz ko'rishi yuqoridagi bo'shliqni to'ldirsa ajab emas degan umidda boshlagan bu emgakni Alloh taolaning yordami bilan oxiriga elib chiqdik. Halbuki kitobning arab til qoida qonuniyatlariga xos o'zgacha alohidaligi, mazmunlarining cho'nqurligi bizni bu kitobni tarjima qilish va tahrirlash jarayonida qisman qiyinchiliklarga uchratmay qolmadi. Uyg'urlarning arab va faris til madaniyatining kuchli ta'siriga uchrashi natijasida Uyg'ur tilidagi diniy atalg'u, istilohlar faris va arab tili bo'yicha qabul qilinib kelganlikdan
Bu atalgılarning mutlaq ko'p qismi o'qirmanlarga tonish bo'lsa-mu, yana ba'zilari faqatla tanishsiz. Shunga biz mundaq atalgı va ifoda usullarini imkoniyatning yetishicha Uyg'ur tiliga mos qilib ifodalashga tirishdik. Biz yana bu kitobdan foydalanishga diqqat qilish zarur bo'lgan tövendagi nuqtalarni o'qirmanlarning samiga selishni muvofiq ko'rdik. Arabcha nusxasidagi rivoyat qiluvchilarning ismliklaridan shu rivoyatdagi dastlabki kishi bilan oxirgi kishining oralig'idagi kishilarning ismliklarini qisqartirib o'tdik. Ba'zi so'zlik va grammatikalar analizlarni qoldirib o'tdik. Qiroat ilmiga doir bayon qilingan farqli shevalarni va ulardan ilingan shaxchi mazmunlarni qisqartirib o'tdik. Oyatlarning tarjimasi qisman joylarini hisobga olmaganda hammasi degidek Muhammad Salih Damollajim tarjima qilgan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan ilindi. Avtorning oyatga bergan tafsiri bilan Muhammad Salih Damollajimning shu oyatga bergan tarjimasida o'xshamas bo'lgan qisman o'rinlarga izohat berildi. Tafsirni tarjima qilishda jumla tarjima qilish prinsipini qo'llandik. Ammo mazmun jihatda muhim bo'lmagan, takrorlanish qitim soni ko'p bo'lgan jumlalarni qoldirib o'tdik. Ba'zi shaxslarning tarjima holi va bir qism diniy atalg'ularning izohatlarini kitobning oxiridagi izohat bo'limiga berdik. Tafsirda ba'zi mazmun va ko'z qarashlarning takrorlanishi, mufassirlarning bir-biriga zid qarashlari va bash oxiri qisqartirib ilingan bir qism mazmunlar bor bo'lib, buningga keng o'qirmanlarning to'g'ri muomala qilishini umid qilamiz. Tafsirda payg'ambar alayhissalomning so'zlaridan boshqa mufassirlardan naql keltirilgan so'zlar intayin ko'p bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalomning so'zlarilar qo'sh tirnoq ichiga ilindi. Biz yana tafsirda Alloh kalimasini Alloh deb sahobalarga xos bo'lgan Alloh uningdan rozi bo'lsin, Alloh u ikkisidan rozi bo'lsin, Alloh ulardan rozi bo'lsin iboralarini arabchadagi ayni transkripsiyasi bo'yicha radhiyallohu anhu, radhiyallohu anhuma, radhiyallohu anhum deb ayol sahobaga qarta radhiyallohu anha deb aynan ishlatdik. Qur'on Karimning barliq koinotni yaratquchi, hammani rizqlantiruvchi, hammaga igdorchilik qilguvchi zot Alloh taolo tarafidan insoniyatning baxt saodat yo'lidagi mash'al qilinishi uchun nozil qilingan ilohiy dastur ekanligi hammamizga aydin. Shunlashqa Qur'on Karimni to'g'ri tushunish, to'g'ri hukm qilish, to'g'ri yakun chiqarish uchun uningga munosabatli nurg'un mazmunlarni bilish intayin zarur. Shunga tafsir to'g'risida to'xtalishdan ilgari o'qirmanlarning bu tafsirni va boshqa diniy kitoblarni o'qishda foydalanishi uchun Qur'on Karim ilmlariga doir ba'zi muhim temalar, qadimgi va hozirgi davrdagi tafsirlarni ham ularning turlari to'g'risidagi tövendagi bosqichlar bo'yicha yig'inchoqlab ma'lumot berishni muvofiq topdik. Qur'on Karimning islom dinidagi o'rni, Qur'on Karim islom dinining aqida, ibodat va ijtimoiy turmushning hamma taraflariga aloqador bo'lgan barliq hukmlarni to'liq o'z ichiga olgan mukammal bir dasturdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Sana biz kitobni, ya'ni Qur'onni, hamma narsani, ya'ni kishilar muhtoj bo'ladigan diniy ishlarning hammasini tushuntirib beradigan, dillarga hidoyat, bandalarga rahmat, musulmonlarga mangulik saodat bilan xushxabar yetkazadigan qilib nozil qildik." Lekin Qur'on Karimda keltirilgan hukmlar, munosabatli masalalar haqida yig'inchoq shaklda bayon qilingan bo'lib, uning tafsiloti payg'ambar alayhissalomning hadis va sunnatlari orqali sharhlangan. Qur'on Karimning nozil bo'lishga boshlagan yili va uningga nozil bo'lgan yeri ishonchli tarixiy manbalarga asosan Qur'on Karim payg'ambar alayhissalomning hijriyadan 13 yil ilgari milodiyaning 611-yili Ramazon oyining 21-kuni dushanba kundan tortib tushishga boshlagan. Bu dal payg'ambar alayhissalom 40 yoshga kirgan yili bo'lib, Alloh taolo ulug' hikmati bilan Qur'ondan iborat bu muqaddas dastur payg'ambar alayhissalomga odam umrining aql, farosat, tushuncha jihatda eng yetilgan, qirollik, oltin davri bo'lgan 40 yoshda tushgan. Qur'on Karim dastlabda hamma narsa xotirlangan taxtadan, ya'ni Lavhul Mahfuzdan birinchi qavat osmondagi Baytul Izza degan yerga Qadr kechasi bir qitimda tushirilgan. Bu haqda Hakim Said ibn Jubayrdan
payg'ambar alayhissalomning Qur'on Karim hamma narsa xotirlangan taxtidan elib chiqilib birinchi osmondagi Baytul Izza degan yerda qo'yildi deganlikni rivoyat qilgan. Ondan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Sur Alaqning 5 oyat G'ori Hiroda tunji nozil bo'lishga boshlagandan tartib 23 yil jarayonida to'liq nozil bo'lgan. Dastlabda tushgan oyat to'g'risida olimlar ikki xil qarashga ega. Buning biri eng dastlabda tushgan oyat Alaq surasining 5 oyatdir. Chunki tuvandagi hadis buningga aniq dalil bo'la oladi. İmam Buxoriy bilan Muslim Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Hira g'orida ibodat qilayotganda Jibril alayhissalom kelib uningga o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. Jibril alayhissalom o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. 3-qatim Jibril alayhissalom yaratgan Parvardigoringning ismi bilan o'qigan deb Alaq surasining 5 oyatni o'qib Payg'ambar alayhissalomni uni o'qishga buyurdi. Ya'ni biri Sura Muddassir. Lekin olimlarning bu vaqtdagi rivoyatlarini cho'nqur tadqiq qilish orqasida erishgan yakunlari shuki, oyat e'tibori bilan eng dastlabda tushgan oyat Sura Alaqning 5 oyatdir. To'liq tushgan sura e'tibori bilan eng dastlabda tushgan sura Muddassirdir. Olimlar yana eng oxirida tushgan oyatning qaysi oyat ekanligi to'g'risida bir necha xil qarashga ega. Buning ichida eng to'g'ri bo'lgani Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kundan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyatidir. Buning dalili Ibn Abbosning Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlarning dargohiga sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyati eng oxirida tushgan oyatdir degan so'zidir. Qur'on Karimning radga tizilishi tartibi uning zaminga tushirilish tartibi bilan emas, Lavhul Mahfuzdagi tartibi bo'yicha Jibril alayhissalomning qaysi suraning oldiga yoki orqaga qaysi oyatni qayerga qo'yish haqida payg'ambar alayhissalomga bergan ko'rsatmasi va payg'ambar alayhissalom har yili Ramazonda Qur'onni hozirgi tartib bo'yicha Jibril alayhissalomga bir qatim tanishtirdi. Hayotining oxirgi yildagi Ramazonda bo'lsa 2 qatim tanishtirgan. Qur'on Karim 114-sura. Qur'on Karim 114 sura 6236 oyatdan tarkib topgandir. Suralarning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitish, bir suraning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitishda olimlarning ko'z qarashi tuvandagidek 3 xil nuqtaga markazlashgan. Birinchi, mayli hijratdan ilgari yoki keyin bo'lsin, payg'ambar alayhissalomga Makkada tushgan suralarni Makkada tushgan deb atash, Madinada tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash bo'yicha bo'lganda payg'ambar alayhissalomga Mina va Arafat tog'laridek Makkaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Makkada tushgan suralarning qatoriga, Uhud tog'i va Badr quduqining Madinaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Madinada tushgan suralarning qatoriga kirdi. Ikkinchi, Makkadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Makkada tushgan, Madinadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarashi. Bu qarash sahobalarning fikriga asosan Alloh taolaning Qur'on Karimdagi, ya'ni ey insonlar degan so'zlar bilan boshlanganlari Makkada nozil bo'lgan. Ya'ni ey iymon etgan kishilar degan so'z bilan boshlanganlari Madinada nozil bo'lgan. 3. Hijratdan burun tushgan suralarni Makkada tushgan, hijratdan keyin tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash bo'yicha bo'lganda hijratdan keyin payg'ambar alayhissalomga u Makkaga borganda tushgan suralarmi Madinada tushgan sura deb ataladi. Bu eng to'g'ri va kuchli bo'lgan mashhur qarashdir.
surlarning Makkada nozil bo'lgan yoki Madinada nozil bo'lgan deb atalishimi mush qarash bo'yicha bo'lgan. Surlarning Makkada yoki Madinada tushganligini bilishning foydalari. Surlarning qayerda tushganligini bilishning foydalarini tuvandagi 3 xil nuqtaga yig'inchoqlashga bo'ladi. Birinchi, biror o'rinda biror ishni qilishdan to'sish yoki biror ishga buyurishga kelgan mazmundagi oyatlar, yana bir o'rinda uni aksicha kelgandek yoki ozroq qo'shimcha qilingan yoki ma'lum bir sabablarni shart qilgan holda kelgandek o'xshamaslik ko'rilganda qaysi hukmning amaldan qoldirilganligini bilib olishga foydali. Chunki ko'pincha ahvolda amaldan qoldirishga ko'rilgan oyatlarda Madinada tushgan oyatlar Makkada tushgan oyatlarning hukmini amaldan qoldirib keladi. Bu ikki xil hukmda albatta Madinada tushgan oyatning hukmiga amal qilindi. Ikkinchi, islom dinining ahkam qoida tuzum belgilamalarining yo'lga qo'yilishi jarayonini bilib olishga yordami bo'ladi. Mehribon Alloh biror ig'ir hukmni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, uni biroqla yo'lga qo'ymasdan, balki bosqichlarga bo'lib qadam yo'lga qo'yish usulini tutadi. Aroqning harom qilinishining 3 bosqichga bo'linib, oxirgi bosqichda keskin holda harom qilinishi buning bir misolidir. Hukmlarning tadrijiy holda yo'lga qo'yilishi islom dinining o'ziga xos hikmatga ega din ekanligining ro'shan pakitidir. Chunki bu xil usul hech qanday tarbiya ko'rmagan kishilarni, ya'ni tarixiy va ijtimoiy muhitga, shundaqla o'z qavmiga, o'z millatiga tava psixik xosligi bilan ma'lum bir narsani tushunishdan, uni qabul qilishdan, uningga odatlanishdan nihoyatda yiroq qolgan kishilarni tarbiyalashda eng yaxshi tadbir hisoblanadi. 3. Surlarning qayerda tushganligiga ko'ngil bo'lish, olimlarning uni qaysi joyda, qanday ahvolda, nima sababdan tushganligini bilishi va uni to'g'ri tushunib, to'g'ri hukm qilish uchun intayin muhim. Qaysi surning qayerda tushganligini ko'rsatib beradigan alomatlar sahobalar va toibalardan qilingan ishonchli rivoyatlarga asosan bekitilgan. Biz bu alomatlarni o'qirmanlarning Qur'on o'qiganda qaysi surning qayerda tushganligini o'zligidan bilib olishiga yordam bo'lsin uchun qisqagina bayon qilmoqchimiz. 1. Arabcha kalla degan so'z barcha har qanday sura Makkada tushgan. Bu so'z Qur'onda 33 yerda takrorlangan bo'lib, bularning hammasi Qur'onning oxirgi 15-parasining ichidagi 15 sura ichida kelgan. 2. Secda oyati bor har qanday sura Makkada tushgan. 3. Baqara va Al-Imron suralaridan boshqa suraning beshida o'zib o'qiladigan elifba harflari bor. Har qanday bir sura Makkada tushgan. 4. Baqara surasidan boshqa burun payg'ambarlar va ummatlarning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 5. Baqara surasidan boshqa Odam alayhissalom bilan iblisning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 6. Ey insonlar yoki ey odam bolalari degan so'zlar kelgan suralar Makkada tushgan. Ey mu'minlar degan so'z bor suralar bo'lsa Madinada tushgan. Faqat sura Hajdagi ey mu'minlar deb boshlangan bu oyat buningdan mustasno. 7. Islom dinining aqidalariga oid mazmundagi suralar Makkada farz amallarning hukmlarini va jinoyatlarning jazolarini bayon qilgan suralar Madinada tushgan. Chunki payg'ambar alayhissalom Makkaga cheg'ida sahobalarga dinning asosi bo'lgan aqida, tavhid hukmlarini bildirgan. Madinaga hijrat qilib borgandan keyin islom dinining tarqalishi, kengayishi va kuchlanishiga ergashib, qonun tuzumga oid hukmlarni bayon qilishga va amillashtirishga boshlagan. 8. Oyatlari qisqa kelgan suralarning ko'pinchisi Makkada, oyatlari uzun kelgan suralarning ko'pinchisi Madinada tushgan. 9. Ankabut surasidan boshqa munofiqlarning bayoni bor har qanday sura Madinada tushgan. Chunki musulmonlarning kuchi ojiz bo'lgan Makkadagi chaqlarda munofiqlik harakatlari ko'rilmagan. Musulmonlar Madinaga hijrat qilgandan keyin islom dinining kuchayishiga ergashib, dinning kuchidan qo'rqib musulmon bo'lib olgan munofiqlar paydo bo'lishga boshlagan. Oyatlarning tushish sabablari va uni bilishning ahamiyati.
Qur'on Karimning oyatlari biror sabab bilan tushirilgan oyatlar va tushishga hech qanday sabab bo'lmagan, ammo Alloh taolo faqat o'zining dinining har qaysi taraflarini bandalariga bayon qilib berish maqsadida tushirgan oyatlar deb ikki xilga bo'lindi. Ikkinchi xilida tushgan oyatlar ko'p sonni egallaydi. Biror ish sababidan tushirilgan oyatlar bo'lsa, so'ralgan yoki so'ralmoqchi bo'lgan biror ishqa yoki hukm qilinishga zarur bo'lib qolgan biror masalaga qarata tushirilgan bo'ladi. Ko'p sondagi olimlarning birlikka kelgan ko'z qarashi bo'yicha oyatlarning tushish sababini bilish nihoyatda muhim ahamiyatlarga ega bo'lib, uningdan erishadigan foydalar tuvanliklaridan iborat. Birinchi, hukmlarning yo'lga qo'yilishidagi hikmatlarni tushunish. Ikkinchi, hukmlarni umumlikdan xoslashtirish. Uchinchi, oyat nimaning ko'z tutilganligini oydinlashtirishga yordam berish. Bu haqda Ibn Taymiya oyatlarning tushish sababi bilan shu oyatning ma'nosini yaxshi tushunishga foydalidir. Chunki biror ishning yuz berishiga sababchi bo'lgan omil shu ishni yaxshi tushunishga yordam beradi degan. 4. Oyatning tushishiga sababkor bo'lg'uchining kimligini bilish. Qur'onning kitob shaklida to'planishi. Qur'on Karim payg'ambar alayhissalomga payg'ambarlik vazifasi topshirilgandan tortib toki vafot bo'lg'uchi bo'lgan 23 yil jarayonida mayli kecha yoki kunduz bo'lsin, Alloh taolaning xohlagan vaqtda tushirilib turdi. Payg'ambar alayhissalom biror oyat tushgan hamon oyatlarni yozishga tayinlangan sahobalarga uni yozishga buyurib, oyatning yozilish o'rni va tartibini ochiq ko'rsatib berdi. Xurmo daraxining qovzoqlari, tira yoki yopiloq toshdek narsalarning ustiga yozilgan oyatlar payg'ambar alayhissalomning o'ylarining birorida saqlanadi. Har vaqt payg'ambar alayhissalom oyatlar tushib turg'achqa, Qur'on payg'ambar alayhissalom zamonasida hozirgidek bir kitob shaklida to'planmagan edi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu xalifalikka tayinlandi. Shu davrda musulmonlar bilan payg'ambarlik da'vosini qilgan Musaylima kazzobning odamlar orasida nihoyat cho'ng bir urush yuz berib, bu urushda shahid bo'lgan ko'plagan musulmonlarning qatorida Qur'onni yod olgan nurg'un qorilarmi bor edi. Umar roziyallohu anhu qorilarning bu urushda shahid qilinib ketib, Qur'onning mukammal saqlanib qololmasligidan andish qilib, Abu Bakrning qishiga kelib, Qur'onni bir kitob shaklida to'plash maslahatini berdi. Payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida qilmagan, ham qilishga buyurmagan bir ishni qilishdan ikkilanib qolgan Abu Bakr roziyallohu anhu Umar roziyallohu anhuning qayta o'tinishi bilan buningga ma'qul bo'lib, Qur'onni hozirgi shaklda ratlab chiqishga, ayni chog'da payg'ambar alayhissalom tarbiyadan oyatlarni yozishga tayinlangan qori Zayd ibn Sabitni mas'ul qildi. Qur'onni kitob shaklida to'plashda Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhuga ayni chog'da yozilib, payg'ambar alayhissalomning uyida saqlangan oyatlar bilan qorilarning yod olg'ini o'zaro selishtirilib bo'lgandan keyin yozishni topildi. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu o'zimi Qur'onni puxta yod olgan qori edi. Zayd ibn Sabit Qur'onni kitob shaklida to'plashda asosliqi payg'ambar alayhissalomning uyiga qo'yib qo'yilgan oyatlarga tayandi. Qo'shimcha qilib Qur'onni yozib o'z oldiga saqlayotgan sahobalarning yozmalariga tayandi. Lekin ular yozib saqlagan oyatlarni qabul qilishdan burun shu oyatlarning payg'ambar alayhissalomning ko'z oldida yozilganligiga guvohchi bo'lgan ikki odil kishining bo'lishini shart qildi. Allohning xohishi, Abu Bakrning buyurishi, Umar roziyallohu anhuning talabi, boshqalarning qo'llab-quvvatlashi, Zaydning qattiq astoydil bo'lishi va tirishchanligi bilan Qur'on bir butun kitob bo'lib to'planib chiqdi. Bu kitob Abu Bakrning vafotigacha uning qishida, ondan keyin Umar roziyallohu anhuning qishida, Umarning vafotidan keyin uning qizi payg'ambar alayhissalomning ayoli Hafisaning uyida saqlandi. Osmon roziyallohu anhuning xalifalik davrida nurg'unlagan joylarning islomga kirib, islom davlatiga aylanishi bilan islom davlatining chegarasi kengaydi. Qur'on aslida 7 xil qiroat shivisi bilan tushgan bo'lib, yangidan islomga kirgan Qur'onning mushundoq ko'p shivi bilan tushganligini bilmaydigan kishilar orasida Qur'onni bir xil shivida o'qigan biri, yana bir xil shivida o'qigan birining o'qigan Qur'onni e'tirof qilmaslikdek ziddiyatlar kelib chiqdi. Bu xil ixtiloflarning yomon oqibat keltirib chiqarmasligi uchun Osmon roziyallohu anhu Hafisaning yeniga Qur'onni akeldirib, Zayd ibn Sabit roziyallohu anhu, Abdullah ibn Zubayr, Said ibn
Said ibn As, Abdurrahman ibn Harisa qatorliqlardan tarkib topgan bir guruh kishilarni tashkillab, Qur'onni Quraysh shivisi asosida 6 nusxa, ya'ni bir rivoyatda 7 nusxa ko'paytib, yezib shu chog'dagi islom viloyatlariga bir nusxadan avatib berdi. Hafisidan ariyat olgan asl nusxani o'ziga qaytarib berib, ko'paytirilgandan bir nusxasini o'z yonida saqlab qoldi. Ko'paytirilgan bu yangi nusxalardan boshqa hamma Qur'onlarni, hatto sahobalarning o'zlari yozib saqlayotgan nusxalarini butunlay ko'ydirishga, Qur'onni yangi nusxa bo'yicha o'rganishga va o'rgatishga buyruq tushirdi. Mana bu biz ko'rayotgan Qur'onning Osmoniya nusxasi deb atilishining sababidir. Ishonchli materiallarga qaraganda, ko'chirilgan o'sha qo'l yozmalarning bir qismi dunyodagi cho'ng muzeylarning ba'zida saqlanib kelmoqda. Biz Qur'on Karimning tafsiri turlari haqida to'xtalishdan burun Qur'on Karimning tafsiri degan nima degan savol ustida to'xtalmoqchimiz. Qur'on Karimning tafsiri bo'lsa, mufassirlarning o'z tushunchasi, diniy va ilmiy saviyasi orqali egallagan ma'lumotlar asosida Qur'on oyatlarining maqsadlarini ro'shanlashtirib berishidir. Qur'on Karim haqida yozilgan tafsirlar nihoyatda ko'p bo'lib, ular ko'z qarash va fikr jihatda tuvandagidek 6 cho'ng turga bo'lindi. Asrlarga tayinib qilingan tafsirlar. Bu xil tafsirlarni yozuvchilar tafsir qilish usulida o'zlarining aqli tafakkuriga tayanmasdan, balki bir oyatni boshqa bir oyat bilan, agar u oyat haqida payg'ambar alayhissalomning hadis bo'lsa, shu hadis bilan yoki sahobalardan va tobiinlardan qolgan asar bo'lsa, shu asarlar bilan tafsir qilgan. Tuvandagi bu xil turdagi tafsirlardandir. Birinchi tafsir Tabari. Bu tafsirning avtori Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir ibn Yaziddir. Ibn Jarir tafsir qilishda oyatlarni sahobalar va tobiinlardan qolgan asarlarga tayinib tafsir qilib qolmasdan, balki ulardan rivoyat qilingan asarlarning kuchlik yoki ojiz ekanliklariga alohida ishorat qilib, qaysi qarashning qaysidan kuchli ekanligini baholab o'tadi. Bu tafsir yuqoridagi ortiqchiliklari bilan bundan burun bu tur bo'yicha yozilgan tafsirlarning eng oldin qatoriga qo'yilgan. Ko'plagan olimlar bu tafsir haqida nihoyat yaxshi baho bergan. Hatto Imom Navaviy bu tafsirning ta'rifini qilib, hech kim Ibn Jarirning tafsiridek biror tafsir qilmadi deb maqtagan. Lekin bu yerda eskartib o'tishga tegishli bir masala shuki, Ibn Jarir shu zamonlardagi kishilarga ma'lumlik ekanligini nazarda tutib, tafsirda rivoyat qilgan ba'zi olimlarning ba'zi rivoyatlarning to'g'riliq darajasiga yetmaganliklariga eskartish bermay o'tib ketgan. Bu tafsir ammo orasiga keng tarqalgan tafsirlarning biridir. Tafsir Ibn Kasir. Bu qo'lingizdagi mazkur tafsir kitob bo'lib, bu tafsir mushu tur bo'yicha maydonga kelgan tafsirlar ichida eng to'g'ri deb baho berilgan, shundaqla islom dunyosida yuqori nufuzga ega bo'lgan tafsirlardandir. Alloh taolo xolisa bu tafsir haqida o'z navbatida tafsili to'xtalamiz. Bahrul Ulum. Bu tafsirlarning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan Samarqandlik Abul Lays Nasr ibn Muhammad ibn Ibrohim degan olimdir. Avtor bu tafsirni yozishda sahobalar va tobiinlarning so'zlarini va so'zlarning kim orqali rivoyat qilinganligini tilga olmagan asosda bayon qiladi. Bu tafsir hozirmi ba'zi kitobxonlarning qo'l yozma holatida saqlanmoqda. Al-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Bu tafsirning avtori Jaloluddin Abul Fazli Abdurrahman ibn Abu Bakr ibn Muhammad degan olimdir. Bu tafsir bu turdagi tafsirlarning ichida faqat asarga tayangan tafsirdir. Bu tafsir 6 tom qilinib bisilgan bo'lib, kishilar orasida tarqalgan. Bu turda yozilgan tafsirlardan, ya'ni yuqorida bayon qilib o'tganimizdan boshqa nurg'un tafsirlar bor. Fiqh ilm asosi o'ringa qo'yib yozilgan tafsirlar. Fiqh ilm ya'ni islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlarini asos qilib yozilgan tafsirlar mazmun jihatda islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlariga aloqador barliq talablarini o'z ichiga olgan. Bu xil tafsirlar ba'zi biror mazhabning ko'z qarashini asosiy o'ringa qo'yib yozilsa, ba'zi 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirish asosida yozilgan. Bu turdagi tafsir kitoblaridan tövəndə bir nechasini tilga ilib o'tamiz. Birinchi,
Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Jassas degan nom bilan mashhur bo'lgan Abu Bakr Ahmad ibn Ar-Razi degan olim yozgan. U Hanafiy mazhabida bo'lib, u bu mazhabning katta olimlarining biridir. Shunga uning tafsir kitobimi Hanafiy mazhabining ko'z qarashi asosida va fiqhiy turda eng burun yozilgan asosli tafsir hisoblanadi. Ahkamul Qur'on, ya'ni ikkinchi Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Ibnul Arabiy degan nom bilan mashhur bo'lgan Andaluslik Ispaniya Abu Bakri Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Umar degan olim yozgan. Abdur Maliki mazhabida bo'lib, uning mazkur tafsiri kitobimi Maliki mazhabining ko'z qarashi asos qilingan holda yozilgan. Bu tafsir kishilar orasida keng tarqalgan. 3. Jamiul Ahkamil Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlarining to'plami degan tafsir kitob bo'lib, buni Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Bakr degan Andaluslik Ispaniyalik olim yozgan. Abdur gerçi Maliki mazhabida bo'lsa-mu, lekin boshqa mazhab imomlarining ko'z qarash, dalil faktlarini bayon qiladi. Bu tafsir mushtur bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida eng esil va keng doirada yozilgan tafsirdir. Biroq Abdur o'zi Maliki mazhabida bo'lg'achqa qisman hollarda o'z mazhabiga eg'ib ketib qilishdan saqlanolmagan. Bu tafsirmi kishilar orasiga tarqalgan. 4. Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari. Bu tafsirni Harisi degan nom bilan mashhur bo'lgan Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Kiya degan olim yozgan bo'lib, Abdur bu tafsirni o'zi tava bo'lgan Shafi'i mazhabining ko'z qarashini asos va uni qattiq himoya qilgan holda yozib chiqqan. Bu tafsir kishilar orasiga tarqalmasdan faqat kitobxonlarda qo'l yozma sifatida saqlanmoqda. Yuqorida tilga ilingandek tafsirlar faqat burunqi zamonda yozilgan. Shundaqla asosiy jihatdan biror mazhabning ko'z qarashiga bakrak berilgan holda yozilgan tafsirlardir. Bundan boshqa yaqinqi 100 yil mobaynida shar'iy masalalarga qarata 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirib tatbiqlash asosida yozilgan yangi tafsirlarmi xeyli ko'p. Bu tafsirlardan birinchi Muhammad Ali Sayisining Ayatul Ahkam, ya'ni hukm oyatlarining tafsiri degan kitobidir. Bu tafsir 2 tom bo'lib, hozirgi ko'plagan islom oliy maktablarida darslik qilib o'tilmoqda. Bu tafsirda boshqa tafsirlarda yo'q ortiqchiliklar bilan hozirgi zamonda yozilgan mushu temadagi tafsirlar ichida oldingi o'rinda turadi. 2. Muhammad Ali As-Sabunning Ayatul Ahkam degan tafsir kitobidir. Bu tafsirmo 2 tom bo'lib, ammo orasiga keng tarqalgan. Ammo bu tafsir ilgirki tafsirda keng doirada emas. Shundaqla uningga bor ba'zi hukmlar buningda yo'q. Lekin bu tafsirdami uningga yo'q ba'zi ortiqchiliklar bor. Yuqorqi tafsir kitoblaridan boshqa mayli biror mazhabning yoki 4 mazhabning va yoki 4 mazhabdan boshqa Shia mazhabidagi mazhablarning ko'z qarashini asos qilgan holda yozilgan tafsir kitoblarimi xeyli bor. Tarix va qissalarni asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlarda tarixiy voqealar va qissalar, ilgari o'tgan payg'ambarlar va ularning ummatlarining xabarlari haqida mazmunlar ko'p to'xtaladi. Su'lab va xozinlarning tafsirlari bu xildagi tafsirlarning mashhurlaridir. Su'lab o'zining tafsirida garchi oyatlarni tafsir qilishda payg'ambar alayhissalomning hadislariga va asarlariga tayangan bo'lsa-mu, lekin tafsirda tarixiy voqealar va qissalarning bayoni ko'pdir. Qissalarni bayon qilishda hatto ahli kitoblardan qabul qilingan qissalarni uning xato to'g'riligiga ishorat qilib qo'ymasdanla o'tib ketadi. Ammo Xazin tafsirida tarixiy voqealar va qissalarni bayon qilganda uning to'g'ri xatoligini eskartib o'tadi. Qur'on Karimning grammatikalik til qurilmasini asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlar asosan arab tilining morfologiya va sintaksislik so'z tarkibiga ahamiyat berib, Qur'on Karimning so'zlarining tuzilish qoidalari, har xil grammatikalik shakllari, ham shular orqali ifodalangan grammatikalik ma'nolari, so'zlarning birikmasi va jumla qurilmasi jihatlardan arab tilining eng yuqori o'lchamiga uyg'un bo'lgan holda tushganligini, til boyligi mo'l bo'lgan
Arablarning islom kelishidan burunqi til san'ati eng yuqori darajaga ko'tarilganda, shuningga mos holda texi mukammal bo'lgan bir kitob bo'lib tushganligini bayon qiladi. Tuvandikilari bu turda yozilgan tafsirlardir. Al-Bahrul Muhit. Bu tafsirlarning avtori Abu Hayyan degan nom bilan tanilgan Andaluslik Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan degan kishi. U hijriyning 654-yil tug'ilgan. Uning bu tafsiri kishilarning orasiga tarqalgan. Ikkinchi, Kashshaf. Bu tafsirning avtori Zamaxshari degan nom bilan tanilgan. Xorazmlik olim Muhammad ibn Umar ibn Muhammad ibn Umar degan kishi bo'lib, bu kishi Mu'tazila e'tiqodidandir. Shunga uning bu tafsirimi bu qarashni yoqilgan mazmunlardan xoli emas. Lekin bu tafsir bu tür bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida grammatikalik va boshqa jihatlarda nihoyatda ilg'or fikrlarni o'ttirib qo'ygan bo'lg'achqa, sunniy aqidasidagi musulmonlar bu tafsirlarning Mu'tazila qarshiga aloqador mazmunlarini chiqarib o'tib, kishilarning bu tafsirdan foydalanish uchun nihoyatda ahamiyatli bir xizmat ko'rsatgan. 3. Madarikil tanzil va Haqqaiqul ta'vil. Bu tafsir Tafsiri Nasafi degan ism bilan mashhur bo'lgan. Bu tafsirning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan katta olim Abdullah ibn Ahmad ibn Mahmud Nasafi degan kishidir. U mazkur tafsir kitobini Zamaxsharining Mu'tazila ko'z qarishidan nihoyat yiroq bo'lgan holda uning Kashshaf degan tafsiridan va Tafsirul Baydavilardan ixchamlab yozib chiqqan. Falsafiy ong va aqliy ko'z qarashlar asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu mavzuda yozilgan tafsirlarning eng mashhuri Faxruddin Razi degan nom bilan mashhur bo'lgan Muhammad ibn Umar ibn Husayn ibn Hasan ibn Ali tarafidan yozilgan Mafatihul G'ayb, ya'ni g'ayblarning ochqichlari degan tafsirdir. Avtor bu tafsirda osmon jismlari, tabiat ilmlari ustida to'xtaladi. Faylasuflarning va hikmat egalarining so'zlarini ko'p naql qiladi. Ularning dinga qarshi xato ko'z qarash fikrlarini va din haqida bo'lgan shak shubhalarni bayon qilib, ularga raddiya berdi. Biroq raddiya berishda ularning dalil paketlari kuchli holatda bayon qilinib, o dalillarga berilgan raddiyalar ojiz holatda bo'lib qolgan taraflari bor. Olimlar bu tafsirga ichida oyatlarning tafsiridan boshqa hamma mazmunlar bor bo'lgan tafsir deb baho berishgan. Bu tafsirmo kishilarning orasiga tarqalgan tafsirlardandir. Sunniy mazhabdagilarning aqidasidan chetnab ketgan toiflarning yozgan tafsirlari. Qur'on Karim Alloh taolaning ro'shan paketlari va keskin hukmlarini o'z ichiga olgan muqaddas ilohiy dastur bo'lib, u mazmuni aniq, bandalarga vaz nasihat qilib tushirilgan kitobdir. Lekin sunniy aqidasidan yot holda har xil g'araz, maqsad va nishon ostida maydonga kelgan toiflar o'zi texim mukammal toiflar o'z maqsadlarini ishga oshirish, nodon xalqlarni qaymoqtirib, o'zlarining xato fikr, ideyalari ostiga to'plash uchun Qur'on Karimning oyatlarini o'z nazariyalariga mos holda tafsir qilgan. Tuvandagi tafsirlar bularning bir qismidir. 1. Kashshaf. Bu tafsirning qanday tafsir ekanligini va avtorining Mu'tazila aqidasida ekanligi biz yuqorida bayon qildik. 2. Tanzihul Qur'on anil mata'in. Bu tafsirning avtori Qozi Abdul Jabbar ibn Ahmad ibn Halildir. Bu kishi Mu'tazila toifasining katibishi bo'lib, uning bu tafsirini yozishdagi maqsadi o'z qarashini sharhlash va dalillash uchun bo'lgan. Shunga u bu tafsirda Qur'onning hamma oyatlarini tafsir qilmasdan, aksicha oyatlarning ichidan o'z xohishiga va ko'z qarashlariga dalil bo'la oladi deb qaragan oyatlarni tafsir qilgan. 3. Tafsiri Ibn Arabiy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah Muhiddin ibn Arabidir. U Qur'on Karim oyatlarining oshkora va maxfiy ma'nosi bor oyatlardan ko'zda tutilganini faqat uning maxfiy ma'nosidir deb e'tiqod qiladigan toiflardan bo'lib, u o'zining bu qarashini tafsir kitobida keng ko'lamda tashviq qilgan.
oyatlarni tafsir qilganda ularni oshkora ma'nosini butunlay amaldan qoldirib o'tgan. Qur'on Karimning tafsirlarida yuqorqidek turga ayirish usuli bo'yicha 6 turga bo'linganligidan sirt yana ommabop hukm bo'yicha asarga tayinib qilingan tafsirlar va aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar deb ikki cho'ng turga bo'lindi. Asarga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, biz yuqorida bayon qilib o'tgandek mazmundosh oyatlarga, payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan hadislarga, sahobalar va toibinlardan rivoyat qilingan asarlarga tayinib qilingan tafsirlardir. Aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, asarga tayinib qilingan tafsirlarning aksicha bo'lib, bu faqat tafsirshunos olimlarning aqli tafakkuri va ko'z qarashi va o'zi shug'ullanayotgan ilmning ehtiyojiga mos holat qilingan, shundaqla bu xil usulni qo'llanishda cho'qim islom dinining ruhiga, Alloh taolaning oyatlarida ifodalamoqchi bo'lgan maqsadiga uyg'un bo'lishni, havoyi havas va xohishlarning ta'siridan yiroq bo'lishni shart qilgan holda qilingan tafsirlardir. Bu turdagi tafsirlarning ichiga yuqorida so'zlab o'tilgan fiqh, tarix va qissalar, falsafa va arab tili grammatikалari asos qilinib yozilgan tafsirlar kirishdan sirt yana tuvandagi tafsirlarga kirdi. Birinchi, tafsiri Baydaviy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Imom Baydaviy Narisiddin ibn Said oyatlarni tafsir qilganda arab tilining grammatikalik qoidalariga uyg'un holda sunniy mazhabining dalil faktiri bo'yicha nihoyatda inchiklik bilan tafsir qiladi. Avtor oyatlarni tafsir qilish jarayonida har bir surning oxirisiga shu surga munosabatli hadislarni keltiradi. Lekin shu hadislarning sahih darajasiga yetgan yoki yetmagan hadis ekanligi haqida hech qanday izohat bermaydi. Bu tafsir uchun nurg'un sharhlar yozilgan bo'lib, Hashiyatul Shihabil Xifaji degan sharhi uning eng yaxshi sharhisi hisoblanadi. Ikkinchi, tafsiri Jalalayn. Bu tafsirning avtori Jaloliddin Muhammad al-Muhalla va Jaloliddin Abdurrahman Suyutilardan iborat ikki katta diniy olimdir. Ularning bu tafsirini nihoyat qisqa va tushunishli qilib yozilgan tafsiri bo'lib, bu alohidaligi bilan eng keng tarqalgan va yetkazgan manfaati nihoyat cho'ng bo'lgan tafsirlarda bo'lib qolgan. Saviyasi tuvan odamlar bu o'xshash o'qib foydalana oladigan bu tafsir diniy o'qirmanlarning arasida keng tarqalgandan sirt atoqli diniy olimlardan bir qismlari bu tafsirni o'zlarining diniy dars o'qishlarida va diniy suhbatlarida qo'llanib kelmoqda. Yangi asrda yozilgan tafsirlar. Birinchi, Al-Jawahir fit Tafsiril Qur'on. Bu tafsirlarning avtori Shayx Tantaviy Javhardir. Bu tabiat ilmiga nihoyat qiziqadigan olim bo'lib, tafsirlarda mushu sohadagi ilmni o'rganishga kuchli rag'batlantirgan. Hem şu mazmunni gavdalantirish bilan birga o'simlik, hayvonotlar, tabiat manzaralari qatorliq suratlarni qistirib qo'ygan. Shuning uchun bu tafsir ko'p sonli olimlarning deganda qarishiga ilishiga erishalmagan. Ikkinchi, Tafsirul Manar. Shayx Muhammad Rashid Rizo tarafidan yozilgan bu tafsir ma'nosi oson bo'lgan so'zlar bilan yozilgan. Oyatlar adabiy bayon usuli bilan tushuntirilgan tafsir bo'lib, avtor bu tafsirda islom dinining dushmanlarining bu dinga qarta keltirgan shak shubhalariga radiya berib, ularga haqiqatni tushuntirdi. Jamiyatdagi barliq illat, nachar qilmishlar faqat Qur'on Karimning ko'rsatmasi bo'yicha davolashga bo'lganligini ta'kidlaydi. Avtor tafsirda o'zining Qur'on Karimning insonlarni ikki dunyolik baxt saodatga erishtiradigan haqiqat ekanligini kishilarga tushuntirman degan ulug'vor g'oyasini gavdalantirgan. Bu tafsir Sura Fatihadan boshlanib, Sura Yusufning 101-oyatiga kelganda avtor vafot bo'lib ketib, davomi to'xtab qolgan. Bütün chiqqan qismi cho'ng-cho'ng 12 tom bo'lib, besilib tarqatilmoqda. 3. Fi Zilalil Qur'on. Bu tafsirning avtori yangi davrdagi islom beg'ida yetishib chiqqan isil mo'tavarlarning biri bo'lgan olim Said Qutbdir. U islom dinini insonlar hayotida hamma taraflariga bog'lanishliq, islom dini hayot karvoniga yetakchi bo'lish kerak degan aqidadagi mutafakkirlardandir. U hayotining oxirigacha mushu aqida uchun kurash qilib, shu aqida yo'lida shahid bo'ladi. Uning tafsiri islom dunyosida olqishga erishgan tafsirlardandir.
Abdur tafsirida hozirgi dunyoda maydonga kelgan barliq ijtimoiy kasallik va zavolliqning davosi faqat islom dini ekanligini, insonlarni gumrohlikdan faqat islom dini orqali qutuldirg'i bo'lganligini, hamma narsani yaratgan Parvardigori Alloh taoloning Qur'onda ko'rsatgan haqiqiy to'g'ri yo'lga qaytgandilar ondan ikki dunyolik baxt saodatga erishishgili bo'lganligini alohida ta'kidlab o'tgan. Uning bu ko'z qarashi haqiqatdir. Chunki hozirgi dunyoda yuz bergan og'ir ijtimoiy illatlar, kasallar, fojialarga boshlaydigan har qanday bir kichik omil va sababga Alloh taolo Qur'onda yo'l qo'ymagan. Alloh taolo nimani cheklasa, shuni qilgan. Nimani buyursa, shuni qilmagan eski insonlarning sababidan kelgan yer shari xarakterlik buzilish dunyoning gumron bo'lishini, ya'ni qiyomatning bo'lishini tezlashtirmoqda. 4. El tefsirul bayan lil Qur'anil Kerim. Bu Şati'nin qizi degan nom bilan mashhur bo'lgan Aysha Abdurrahmon tarafidan qilingan tafsirdir. Abdur tafsirida oyatlarni tafsir qilishda Qur'on Karimning adabiyligiga ko'proq e'tibor bergan. 5. Safvatut tafasir. Bu tafsirning avtori Muhammad Ali Sabuni bo'lib, uning bu tafsiri o'qirmanlarning Qur'on Karimning ma'nosini nihoyat osonla tushunib oladigan uslubda yozilgan. Bu tafsir o'qirmanlarni Qur'onning ichiga elib kirib ketadi. Bu tafsirmi omma orasiga nihoyat keng doirada tarqalgan. 6. Tafsirul Munir. Bu tafsirning avtori doktor Vahbatul Zuhayli bo'lib, avtor tafsirni burunqi har xil turdagi tafsirlardan foydalangan holda yozib chiqqan. 7. Advaul Bayan. Bu tafsirning avtori Sheyx Muhammad Amin Muhammad Muxtardir. Bu tafsir 10 tom bo'lib bisilgan. Bu tafsirda fiqhiy tarafga ko'proq e'tibor berilgan. 8. Tafsirul Qur'on Karim fi kalamil Mannan. Bu tafsirni Sheyx Abdurrahman ibn Nasir Said yozgan. Bu tafsirni Salafi aqidasidagilar nihoyat yoqtirib o'qiydi. 9. Aysarut Tafasir. Bu tafsirni Abu Bakr Jabir al-Jazair yozgan. Bulardan boshqa ismlari bu yerda bayon qilinmagan xeyli ko'p tafsirlar bordir. Ibn Kesirni tonishtirish. Mashhur diniy olim, tarixshunos, fiqhshunos va tafsirshunoslarning peshvolaridan bo'lgan, shundaqla yuqori darajada shuhrat qozongan, ilmiy asarlari, tadqiqot natijalari bilan islom dunyosining cho'lpiniga aylangan marhum ustoz Ibn Kesirning bu tafsiri tunishtirilgan tafsirlar ichidagi eng danglik tafsir bo'lib, uning tafsir qilishdagi o'zgacha alohidaligi bilan bu tafsir islom dunyosida nufuzli tafsir deb qaralib kelmoqda. Bu yerda biz o'qirmanlarning samiga bu tafsirning alohidaligini nihoyat qisqa qilib tunishtirishni loyiq topdik. Alloh har bir o'qirmanning to'g'ri manfaatlanishini nasib qilsin. Bu tafsir faqat salaf olimlari qilgan tafsirlarga asoslangan holda qilingan tafsir bo'lib, bu sohadagi tafsirlarning eng mo'tabarlaridan hisoblanadi. Ibn Kesirning Alloh uningdan rozi bo'lsin, tafsir qilishda qo'llangan usulning alohidaligi shuki, u oldi bilan oyatni oyat orqali tafsir qilish, uningdan qolsa shu oyatga munosabatli hadislar orqali yeshish, dalillash va salaf olimlarining shu oyatga qarata bayon qilgan fikr va qarshini bayon qilish usulini qo'llangan. O'zining qarashlarini bo'lsa nihoyat oz keltirgan. U mashhur islom tarixshunos bo'lishdek ortiqchiligi bilan Isroil avlodining ishonchlik deb qaralgan qismlarini tafsirning munosabatli o'rinlariga nihoyat ustuq bilan kirgizgan. Mashhur olim Ibn Kesirning dinning har qaysi sohalar bo'yicha yozgan ilmiy asarlarining ichida fiqh sohasida maxsus asari bo'lg'achqa, bu tafsir fiqh masalalari ustida ancha ko'p to'xtalmagan. Oxirda bundan keyingi ishlarimizdan texmi utuqliq bo'lish uchun bu kitobni tarjima qilishda xatolashib qolgan yoki avtorning maqsadini aynan ifodalab berolmagan ahvol ko'rilgan bo'lsa, keng o'qirmanlarning afv qilishini va samimiy tanqid fikrlarini aymasligini chin dilimizdan umid qilish bilan birga tafsirni tarjima qilish jarayonida bizga moddiy va ma'naviy jihatdan yordamda bo'lgan har qaysi ustozlarga, qarindoshlarga va meslekdoshlarimizga samimiy rahmat aytamiz va Alloh taolodan ularga buyuk ajr savoblarni tilaymiz. Alloh taolo bizga bu tafsirni o'qib foydalanuvchilarga ikki dunyolik baxt, saodat va utuq ato qilsin. Amin. Amin. Mekkada nazil bo'lgan 7 oyat. Sura Fatiha. Bismillahirrohmanirrohim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Nahayet şefqatlik ve mehriban Allah'ın ismiyle başlayman. Cemi hamdü sana alimlerinin perverdigari Allah xasdır. Allah nahayet şefqatlik ve mehribandır. Kıyamet gününe egizdir. Rabbimiz sana ibadet kılımız ve sendili yardım tileyimiz. Bizni doğru yolga başlagın. Gazbingi yoluqqanlarning ve azg'anlarning yo'liga emas, sen in'om qilganlarning yo'liga başlagın. Sura Fatiha'nın isimleri ve o isimlerinin ma'nosi to'g'risida. Bu sura Fatiha deb atiladi. Yani Qur'on Karimning yozilishi mushu sura bilan boshlandi. Yani Qur'on Karim bu sura bilan boshlangan bo'lib, namozlarda qiroat qilish bu sura bilan boshlandi. Ko'plagan ulamolarning ko'z qarashicha bu sura ham ummul kitob, kitobning javhiri deb ataladi. İmam Tirmizining Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisida Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alhamdulillahi Rabbil alamin. Din boshlangan bu sura Qur'onning javhiridir. Namozda doim takrorlanadigan 7 oyat va katta Qur'ondir. Bu sura Hamd surasi deb ataladi. Bundoq atilishi Payg'ambar alayhissalom hadis quddisida bayon qilgan Alloh taolaning bu so'zning sababidandir. Men Alloh o'zin demoqchi. Namozni men bilan bandamning oraliqida ikkiga bo'ldim. Agar bandam Alhamdulillahi Rabbil alamin desa, mening bandam menga hamd aytdi deyman. Bu sura namozning shartlaridan bir sharti bo'lganligi uchun namoz deb ataladi. Bu sura ruqiya, damda qilmoq surasi deb ataladi. Bu suraning mundoq atilishidagi sabab Abu Saidning rivoyatida eg'ir yardar bo'lgan bir odam bu surani o'qib o'ziga dam qilayotganda Payg'ambar alayhissalom u odamdan bu suraning dam surasi ekanligini qandoq bilding deb so'raganligi uchundir. İbn Abbas, Qatada ve Abu Aliya qatorliqlar bu sura Makkada tushgan degan. Bu suraning Makkada tushganligining dalili Alloh taolaning buni oyatidir. Namozda takrorlanib turadigan 7 oyatni, ya'ni sura Fatihani haqiqatan sana ato qildik. Bu oyat Payg'ambar alayhissalomga Makkada tushgan bo'lib, namozda takrorlanib turadigan 7 oyat sura Fatihani ko'rsatadi. Bu suradagi oyatlarning soni. Bu sura hech qanday ixtilofsiz 7 oyatdir. Kufilik Qur'onshunos olimlarning ba'zisi, bir turkum sahobalar, tabiinlar va xalaf ulamolarining ba'zisi Bismillahirrohmanirrohimning bu suraning 5-dagi bir oyatdir deydi. Bu suraning so'zlari va harflarining soni to'g'risida. Bu sura 25 so'z, 113 harfdan tarkib topgan. Bu surani nima uchun Qur'onning javhiri deb ataymiz? İmam Buxoriy Sahihul Buxoriydagi tafsir bo'limining 5-ida mundoq degan: Bu sura Qur'onning javhiri deb ataldi. Chunki Qur'onning yozilishi mushu sura bilan boshlandi. Shundaqla namozmi bu surani o'qish bilan boshlandi. Bu sura butun Qur'onning mazmunini o'z ichiga olg'achqa Qur'onning javhiri deb ataldi degan ko'z qarashlarmi bor. Ibn Jarir mundoq deydi: Arablar har qanday bir ishni o'z atrofiga yig'adigan yoki agash kuchisi bor har qanday bir narsani va yoki ming qismini qoplab turadigan terini yoki askarlarning yig'ilishi uchun ko'targan bayroqni javhar yoki markaz deb ataydi. Masalan, Makkani boshqa kanitlar qorshab turganligi uchun Makka kanitlarining markazi deb ataldi deydi. Bu masalda ya'ni zimin Makkadan boshlab yeyilganligi uchun shundoq atalgan degan qarashmi bor. İmam Ahmad Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning Qur'onning javhiri to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qildi. Sura Fatiha Qur'onning javhiri va namozda takrorlanib turadigan 7 oyat va katta Qur'ondir. Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir Tabari Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sura Fatiha Qur'onning javhiri va kitobning boshlanishidir. Hem namazda tekrarlanadigan 7 oyatdir. Sura Fatiha'ning fazilati to'g'risida. İmam Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh Musnad degan kitobida Abu Said ibn Mualla radhiyallohu anhuning
mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men namoz o'qiyotdim. Payg'ambar alayhissalom meni chaqirdi. Men namozni o'qib bo'lguncha payg'ambar alayhissalomga javob qaytarmadim. Namozni tugatib payg'ambar alayhissalomning qishig'iga borgan edim. Payg'ambar alayhissalom sen menga nima uchun javob bermading deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, men namoz o'qiyotgan edim dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoladan mundaq demadimi deb tövendeki oyatni o'qidi. Ey mo'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni tirildirdigan, ya'ni abadiy hayotga erishtirdigan iymonga chaqirsa, uni qabul qilinglar. Ondan payg'ambar alayhissalom sen masjiddan chiqishdan burun sana Qur'ondagi eng katta bir surani o'gitib qo'yman dedi. Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib masjiddan chiqishga tamshilayotganda, ey Allohning payg'ambari, sen Qur'onning ichidagi eng katta bir surani menga o'gitib qo'yay degan eding dedim. Payg'ambar alayhissalom deb alhamdulillahi robbil alamin, ya'ni bu sura namozda takrorlanib turadigan 7 oyatdir va menga berilgan katta Qur'ondir dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Yana bir hadisda Imom Buxoriy Qur'onning fazilatlari to'g'risida Abu Said Xudriyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz safar ustida bir yerga tushdik. Bir qiz kelib, bu mahallaning boshlig'ini zaharlik bir narsa chaqavlab, og'ir darajada yordar bo'lib qoldi. Bizning odamlarimizmi hozir bu yerda yo'q. Sizlarning ichinglarda damida qila oladigan biroranglar bormi deb so'radi. Aramizda bu yerda yo'q. Hozir bu yer aramizdan biz uni damida qila oladi deb o'ylab boqmagan biraylar o'rnidan turdi-da, shu qiz bilan kasalning qishig'iga bordi. Bu odam kasalga damida qildi. Kasal saqayib qoldi. Shuning bilan ular damida qilgan odamga 30 dona qo'y buyurib berdi va bizning ichishimiz uchun sut berdi. Damida qilgan odam bizning yinimizga qaytib kelganda, biz uningdan sen damidini yaxshi qilamsan deb so'radik. U odam men Qur'onning javhiri bilan damida qildim dedi. Biz payg'ambar alayhissalomning yiniga berib, bu ish to'g'riliq so'ramaguncha bu haqda hech nima deyishmaydigan bo'ldik. Biz Madinaga kelganda payg'ambar alayhissalomga shu ishni deb berdik. Payg'ambar alayhissalom sur Fatihaning damida surasi ekanligini u kishidan qandoq bilibdi? Qo'ylarni bo'lib, menga bir kishilik ayirib qo'yinglar dedi. Yana bir hadisda Imom Muslim va Nasai Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Yinida Jibril alayhissalom bor edi. Payg'ambar alayhissalom yuqori tarafdan tuyuqsiz bir ovozni angladi. Jibril alayhissalom yuqoriga qarab, bu burun osmonda ichilib boqmagan bir eshik bo'lib, hozir ichildi dedi. Ibn Abbos mundaq deydi. U eshikdan bir farishta tushdi. U farishta payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, sendan burungi payg'ambarlarga berilmagan, faqat sana berilgan ikki nur bilan xush bishorat beraman. O ikki nurning birisi kitobning boshlanishi, ya'ni sura Fatiha, yana birisi sura Baqarning oxirgi oyati. Bu ikkisidan biror harf o'qisangmi, tilakingga erishsan dedi. Namozda sura Fatihani o'qish to'g'risida Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki namoz o'qib, namozda Qur'onning onisini, ya'ni javhirni o'qimasa, u namoz to'liq namoz emas degan so'zni 3 qitim dedi. Abu Hurayradan biz imomning keyinda bo'lsaqcho deb so'rdik. Abu Hurayra sura Fatihani ichingda o'qigan deb javob berib, ondan men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim deydi. Allah men namozni men bilan bandamning o'ttirisida ikkiga bo'ldim. Bandam tiliginiga erishidi. Agar banda alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah bandam menga hamd aytdi deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah bandam menga sana aytdi deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah bandam meni ulug'ildi va yana o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning to'g'rizilganligidir. Bandam tiliginiga erishidi. Agar bandam ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين desa, Allah bu bendem üçün bulup bendem tiliginiga erişidu deydi. İmam Muslim ve Nesai'nin yeni bir rivayetinde mundaq rivayet kılıngan. Namazdan yerime mağa, yerime bendemge bulup bendem tiliginiga erişidu. Bu hadis namazda Kur'an'ın ayetini okuşunun zorunlikini ve Kur'an'ın ayetini okuş namazның muhim bir farz ekanligini ko'rsatib berdi. Namazda Kur'an'ın ayetini okuş birlikka kelgan. Mesela namazda Kur'an'ın ayetini okuş, Sura Fatihani okuş deganlikmi yoki Kur'an'ның har qanday bir ayetini oqusimi bo'ladi deganlikmi degan masalada olimlar har xil ko'z qarashlarda bo'ldi. Birinchi turkumdagi Abu Hanifa va uning shogirdlari Imom Savri va Avza'i qatorliq olimlardir. Namazda Fatihani o'qish farz emas, balki namazda Qur'onning boshqa oyatlarini o'qisimi sajda sahvi qilish orqali namoz ado topadi deydi. Ularning dalili Alloh taolaning Qur'ondan sizlarga qulay bo'lgan oyatlarni o'qinglar degan oyatidir. Payg'ambar alayhissalom namozda ruku secdelerini to'liq ado qilmagan bir kishiga sen namozga turganda Allohu akbar deb quloq qoqqin va Qur'onning ichidan sana qulay bo'lgan oyatni o'qigan deb o'rgatgan. Hadismi ularning yana bir dalilidir. Mana bu oyat va hadisda Qur'onning ichidan qaysi sura yoki qaysi oyat namoz o'quvchiga qulay bo'lsa, shuni o'qishni buyurdi. Shunga namozda Sura Fatihani o'qimay boshqa bir surani o'qib sajda sahvi qilsa namoz ado topadi. Ikkinchi turdagi olimlar namozda Sura Fatihani o'qish farzdir. Sura Fatihani o'qilmagan namoz bo'lmaydi deydi. Bu xil ko'z qarashdagi olimlar Imom Malik, Shafi'i, Ahmad va ularning shogirdlari qatorliqlar. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning birinchi kimki namozda Sura Fatihani o'qimasa, o namoz mukammal emas. Ikkinchi Sura Fatihani o'qimagan kishining namozi namoz emas. Uchinchi Sura Fatiha o'qilmagan namoz durust emas degan hadislardir. Ondan bu olimlar Sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish zarurmi yoki bir rakatda o'qisin bo'lamdi degan masalada uch xil ko'z qarashli bo'ldi. Birinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu İmam Shafi'i va bir turkum olimlarning ko'z qarashidir. Ikkinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatiha namozning rakatlarining ko'pragida, masalan 4 rakatlik namoz bo'lsa 3 rakatida, 3 rakatlik bo'lsa 2 rakatida o'qish farzdir dedi. Uchinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatihani namozning bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu Hasan Basri va Basir shahridagi nurg'un olimlarning ko'z qarashidir. Imomga iqtido qilgan kishiga Sura Fatihani o'qish farzmi yoki farz emasmi degan masaladami olimlar uch xil ko'z qarashga keldi. Birinchi xildagilar Sura Fatihani o'qish imomga iqtido qilgan odamga farzdir deydi. Bu Imom Shafi'i va Imom Ahmadning ko'z qarashidir. Ularning dalili yuqorida namozda Sura Fatihani o'qishning farzligi to'g'risida kelgan hadislardir. Ikkinchi xildagilar oyat unlik o'qiladigan namoz bo'lsin yoki ichida o'qiladigan namoz bo'lsin, imomga iqtido qilgan kishining Sura Fatihani o'qishi shart emas deydi. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning imomning qiroati shu imomga iqtido qilgan kishining qiroati hisoblandi degan hadisi va Alloh taolaning Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chog'da uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar degan oyatidir. Bu oyat ko'pincha olimlarning ko'z qarashida namozda oyat o'qilganda imomga iqtido qilgan kishilarni Qur'onni tinglab jim turishga buyurib tushgandir. Bu qarashni Imom Ibn Jarir Tabariymi to'g'ri deb qaraydi. Payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinishi uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qoqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qoqinglar. Imom qiroat qilsa, sizlar quloq silib jim turinglar degan hadismi shuning dalilidir. Bu Hanafi mazhabidagilarning qarashidir. Uchinchi xildagilar oyat unlik o'qiladigan
shom xuftan va bomdod namozlariga o'xshash namozlardagi oyat unlik o'qilgan rakatlarda imomga iqtido qilgan odamga sur fatihani o'qish farz emasdir. Ammo ichida o'qilgan namozlarda imomga iqtido qilgan kishiga sur fatihani o'qish farzdir. Bularning pakiti imom Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinish uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qaqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qiqinglar. U qiroat qilishni boshlasa, quloq silib jim turinglar degan hadisidir. Bu imom Malikning qarshidir. Shaytondan panoh tilash va uning hukmlari to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi: "Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir." Sura A'rof 199-2 oyatlar. Alloh taolo mundaq deydi: "Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasidan panoh tilayman. Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman." Sura Mu'minun 96-98 oyatgacha. Alloh taolo mundaq deydi: "Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunday qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erisha oladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egislar erisha oladi. Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilagin. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 34-oyatdan 36-oyatgacha. Bu nasihatni ko'ngil ko'ksi keng, savrchan va dunyo oxiratda saodatmand kishilardan boshqasi qabul qila olmaydi. Sana shaytondan biror vasvasa yetgan chog'da sen Allohga esilg'in. U Alloh shak shubhasiz sening so'zlaringni anglab turg'uchi va ahvolingni bilib turg'uchidir. Bu mazmun to'g'risida faqat 3 oyat bor. Alloh taolo bu oyatlarda insonlardan bo'lgan dushman bilan yarashishga va uningga yaxshilik qilishga buyurdi. Sababi yaxshilik qilgan odamning asl axloqi va yaxshi muomalalari dushmandagi yomon niyatni qaytarib, u odamni yaxshi ko'rishga va ikki oraliqdagi o'chmanlikni tugitib, do'stona bo'lishga qaytarish uchundir. Shaytonlardan bo'lgan dushmanlarga qarata faqat Allohdan panoh tilashga buyurdi. Bu xil dushmanga qarata Alloh taolodan panoh tilashdan boshqa amal yo'q. Chunki u dushman yarashishni va yaxshilikni qabul qilmaydi. Shayton Odam alayhissalomga bo'lgan qattiq dushmanligi sababidan odam bolalarining uzul kesil gumron bo'lib ketishini boshqani xohlamaydi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey odam bolalari, shayton sizlarning ota-onanglarni ozdirib, jannatdan chiqarib etgandek, sizlarni ham ozdirmasin. Shayton ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini solg'izib etgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qilishiga shayton sababchi bo'lgan edi." Sura A'rof 27-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundaq deydi: "Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining tavallarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi." Sura Fatir 6-oyat. Alloh taolo mundaq deydi: "Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon." Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Shayton Odam alayhissalomga o'zining rostchil payg'ambar, rostchil ekanligiga qasam ichib turibmi, yolg'onchilik qildi. Undaqda u bizga odam bolalariga qandoq muomala qilmoqchi? Alloh taolo mundaq deydi: "Iblis aytdi: Izzating bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdirman. Ulardan faqat tanlangan bandalaringlar buningdan mustasno.
ya'ni ularni ozdirolmayman. Sura Sad 82-83 oyatlar. Alloh taolo mundoq deydi: sen Qur'onni o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Alloh seni sig'inib panoh tilagin. Shubhisizki mo'minlarning va Parvardigoriga tavakkul qiluvchilar, ya'ni yo'languchilarning ustidan shayton hukmronlik qilolmaydi. Ya'ni Parvardigoriga chin yo'langan mo'minlarga shaytonning vasvasi ta'sir qilolmaydi. Shayton faqat o'zini do'st tutadiganlar va o'zining ig'vo qilishi bilan mushrik bo'lib ketganlar ustida hukmronlik qiladi. Sura Nahl 98-oyatdan 100-oyatgacha. Qiroat qilinishdan burun shaytondan panoh tilash to'g'risida. Sen Qur'onni o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Alloh sig'inib panoh tilagin. Sura Nahl 98-oyat. Bunun dalili Payg'ambar alayhissalom bu haqda rivoyat qilingan hadislardir. Imom Ahmad Abu Said Xudriyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kechasi turib namoz o'qimoqchi bo'lib, takbir aytganda bu duoni o'qidi. Ey Alloh, seni biz hamma kamchilikdan pok deb toniymiz va sana hamda aytamiz. Sening isming katta, o'rning kat ustun. Sendan boshqa ibodatga loyiq hech qanday zot yo'q. Undan keyin 3 qitim o'qiydi. Ondan mundoq deydi: anglab bilib turg'ichi Alloh taologa sig'inib, qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasa va kibrsidan panoh tilayman. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Min hamazi va nakhfihi va nafasihi. Ya'ni Abu Davud va Ibn Majah bu Jubayr ibn Mut'imdan dadisining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar alayhissalom namozga kirganda Allohu akbar kabira, alhamdulillahi kasira, subhanallohi bukratan va asila. Allah bek katıdır. Allohga ko'pligan hamdlar bo'lsin. Biz Allohni atiganda va kechda barliq kamchilikdan pok deb toniymizni 3 qitim. Va Allohumma inni a'udhu bika minash shaytonir rojim. Min hamazi va nafakh va nafkhihi va nafasihi. Ey Allah, haqiqatan sana sig'inib, qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasasidan va kibrsidan panoh tilayman deganni bir qancha qitim deganligini angladim. Ochiqlanganda shaytondan panoh tilash to'g'risida. Abu Ya'la Ahmad hadis kitobida Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning yonida 2 odam ochiqlashib qilib, ochiqlanganlikdan birining burnidan qon ketdi. Payg'ambar alayhissalom bir narsa o'tib qo'yman, agar shuni desa, uning ochiqi yonidi deb, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman dedi. Imom Buxoriy Sulaymon ibn Sard radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz Payg'ambar alayhissalomning qishida o'ltirgan edik. Payg'ambar alayhissalomning oldida 2 kishi tillashib qoldi. Biri yana birini tillab ochiqlanganlikdan yuzi qizarib ketdi. Payg'ambar alayhissalom men bir so'zni o'tib qo'yman, agar u shuni desa uning ochiq yonidi deb, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, ya'ni Alloh sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman dedi. Sahobalar iliq kishiga: sen Payg'ambar alayhissalomning nima da'vat qilganligini angladingmi? dedi. U kishi: men shaytondan panoh tilagili sarang emas dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilash, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman deyish farzmi yoki sunnatmi? Ko'plagan ulamolarning ko'z qarashicha Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilash sunnat bo'lib, panoh tilangan kishi gunohkor bo'lib qolg'idek darajada farz emas. Imom Razi Ata ibn Rabahning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Namozda yoki namozning sirtida oyat o'qimoqchi bo'lganda a'udhu billahi minash shaytonir rojim
deyish farzdir. İmam Razi Ata'nın yuqoridagi so'zini kuchlantirib, Alloh taolaning panoh tilagan degan. Ya'ni sura Nahl 98 oyatning bir qismi. Hujjat buyruq oyatidir, hujjat qilib keltirdi. Auzu billahi mineşşeytanirracim deyishning farz ekanligini ko'rsatib beradigan buyruq oyatidir. Chunki Alloh taoladan panoh tilash shaytonning yomonligini qaytaradi. Farz uningsiz tamomlanmaydigan narsani qilishmi farzdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim deyish shaytonning yomonligidan saqlanishga yetarlikdir. Shunglashqa uni deyish farzdir. Shaytondan panoh tilashning foydalari to'g'risida. Uning zo'rligi shuki, u Alloh taolaning Qur'onni o'qiydigan og'izni quruq, parang va qalaymagan so'zlardan tozalaydi. Shaytonning sharridan panoh tilash, Allohdan yordam tilash va Allohning kuch-qudratli zot ekanligini e'tirof qilishdir. İnsanlardan bo'lgan dushmanga o'xshamaydigan, yuzlashgili bo'lmaydigan, ham yaxshilikni qabul qilmaydigan, uni yaratgan Allohdan boshqasi uni yomonligidan to'sishga kuchi yetmaydigan bu dushmanga, ya'ni shaytonga insonning taqobil turolmaydiganligini e'tirof qilishdir. Alloh taolo mundoq deydi: Shubhisizki, mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qilolmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Sura Isro 65-oyat. Odamlardan bo'lgan dushman bilan urush qilish uchun osmondan farishtalar tushgan edi. Odamdan bo'lgan dushman tarafidan o'ldirilgan kishi shahid bo'ladi. Ammo yoshirin dushman, ya'ni shayton tarafidan o'ldirilgan kishi, ya'ni shaytonga qul bo'lgan kishi Allohning rahmatidan qo'g'landi qilindi. Oshkora dushmanga, ya'ni odamlardan bo'lgan dushmanga yengilib qolgan kishi ajrga erishadi. Ammo yoshirin dushmanga, ya'ni shaytonga yengilgan kishi to'g'ri yo'ldan ezib ketgan bo'ladi. Shayton insonni ko'radigan, inson uni ko'rolmaydigan bo'lg'achqa, shaytonni ko'radigan, shayton ko'rolmaydigan Allohdan mal'un shaytonning ozdirib ketishidan panoh tilash lozimdir. Auzu billahi mineşşeytanirracimning ma'nosi. Uning ma'nosi qo'g'landi qilingan shaytonning dunyo va oxiratlikimda menga ziyon keltirishidan yoki buyurilgan ishlarni qilishda meni to'sab qo'yishidan yoki cheklangan ishlarni qilishga meni qiziqtirishidan Janobi Alloh taoladan panoh tilayman deganlikdir. Chunki Alloh taoladan boshqasi insonni shaytonning yomonligidan to'siy olmaydi. Shunga Alloh taolo insonlardan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan ularni aslidagi tabiatiga qaytarish uchun ularga yaxshilik qilib yarashishga buyurdi va shaytonning yomonligidan Allohdan panoh tilashga buyurdi. Chunki shayton yarashishni qabul qilmaydi va har qanday yaxshilikmi uningga ta'sir qilmaydi. Chunki uning asli tabiati nachar. Uni yaratgan Allohdan boshqasi insonlardan uning yomonligini to'siy olmaydi. Alloh taolo bu to'g'risida tuvandagi oyatlarda mundoq dedi: Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilg'inini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Sura A'rof 199-oyat. Bu oyat insonlardan bo'lgan shaytonlar bilan muomala qilish to'g'risida kelgan bo'lib, ondan Alloh taolo insonlardan bo'lmagan shaytonlardan panoh tilashga buyurib, mundoq dedi: Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Sura Ahrof 2-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi: Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularga san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim, sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 96-oyatdan 98-oyatgacha. Alloh taolo yana mundoq deydi: Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunda qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat savrchan odamlarla erisha oladi. Bu xislatga faqat
büyük nesibe egisler erişalaydı. Eğer şeytan seni vesvese qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilegin. Allah haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'ichidir, ishlarini bilib turg'ichidir. Sura Fussilat 34-oyatdan 36-oyatgacha. Shayton deb atilishi to'g'risida. Arab tilida shayton degan so'z yiroq bo'ldi degan so'zdan kelib chiqqan. Sabab shuki, u o'zining shaytonlik tabiati bilan insonning tabiatidan yiroqdir va o'zining yomonliklari bilan hamma yaxshilikdan yiroqdir. U o'tdan yoritilganligi uchun kuyib ketgili oz qoldi degan so'zdan kelib chiqqan degan ko'z qarashlarmi bor. Ulamolarning ichidan har ikki ko'z qarash to'g'ri, lekin avvalgi ko'z qarash kuchliroq deganlar bor. Shunga arablar jindan bo'lsin, insondan bo'lsin, hayvondan bo'lsin, haddidan oshquchilarni shayton deb ataydi. Allah Taala Qur'onda mundoq deydi: Shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sana dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Sura An'am 112-oyatning bir qismi. Imom Ahmad Musnad degan kitobida Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Ey Abu Zar, sen Allah Taoladan inson va jinlardan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan panoh tilegin. Ondan men payg'ambar alayhissalomdan insonlardanmi shayton bo'lamdi deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom shundoq deb javob berdi. Imom Muslim kitobida ya'ni Abu Zar radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ayol kishi, eshak va qora it namozni buzadi dedi. Ayol kishi namozning oldidan o'tsa, namozni buzish islomning boshlaridagi hukm bo'lib, keyin amaldan qoldirilgan. Dedi. Men Allohning payg'ambari, nemishqa qizil va sariq itlar namozni buzmay, qora it namozni buzadi deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom qora it shaytondir deb javob berdi. Ibn Jarir mundoq deb rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qechirga mingan edi, qechir qiyiq etishga boshladi. Umar ibn Xattob qechirni urgan siri qechir texmi qiyiq etib ketdi. Ondan Umar qechirdan tushibla, meni shaytonga mindirib qo'yibsizlar, men uningdan tushgan vaqtimda o'zimni yo'qotib qo'ygandek his qildim dedi. Butun yaxshilikdan qo'g'landi qilindi deganlik bu haqda Alloh taolo mundoq deydi. Biz barliq osmonlarni, eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yorug' yulduzlar bilan bezidik. Va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etiladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Sura Mulk 5-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi. Biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlar nuri bilan zinatladik. Allohning itoatidan chiqquchi har bir shaytondan uni qo'g'didik. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglay olmaydi. Ular qo'g'lanishi uchun har tarafdan oqquvchi yulduzlar bilan etiladi. Ular oxiratda doimlik azobga qoladi. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqcha bir narsa anglagan shaytonni yo'riq yulduzlar qo'g'lab kuydirib tashlaydi. Sura Saffat 6-oyatdan 10-oyatgacha. Alloh taolo yana mundoq deydi. Ular cho'qim ko'zlarimiz bog'lanib qoldi. Balki sehrlangan qavm bo'lib qolsak kerak deyishidi. Biz osmonda burjlarni yaratdik va kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezidik. Har bir qo'g'landi shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlariga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduzlar qo'g'lab yetidi, ya'ni halok qiladi. Sura Hijr 15-oyatdan 18-oyatgacha. Ya'ni ozdiruvchi degan ma'noni bildiradi deydigan ko'z qarashlarim bor. Chunki shayton kishilarni o'zining vasvasalari va qo'llashlari bilan ozdirdi. Bu ko'z qarashdan oldingi ko'z qarash kuchliroqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Sura Fatihaning 1-oyatidir. Sahobalar Qur'on Karimni Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlagan edi. Ulamolarning hammasi Bismillahirrohmanirrohimni Sura Namlning bir oyati ekanligi haqida birlikka keldi. Ondan ular Bismillahirrohmanirrohim zodi har bir suraning oldida kelgan o'z oldiga ayrim bir oyatmi yoki Bismillahirrohmanirrohim
yezilib kelgan har bir surning bir oyatimi yoki bo'lmasa har bir surning yarim oyatimi degan masalada ixtiloflashib qoldi. Sahobalardan Ibn Abbos, Ibn Umar, Ibn Zubayr, Abu Hurayra, Ali radhiyallohu anhumlar, taibinlardan Ata, Taus, Said ibn Jubayr, Makhul va Zuhri qatorliqlar Bismillahirrohmanirrohim Tavba surasidan boshqa har bir suraning 5-dagi bir oyatdir degan qarashda bo'lib, Abdullah ibn Muborak, Imom Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal bir rivoyatida Ishoq ibn Rahuya va Abu Ubayda, Qasim ibn Salam qatorliqlar yuqorqi fikrga qo'shildi. Imom Malik, Abu Hanifa va ularning ergashuvchilari Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning va uningdan boshqa suralarning bir oyati emas deydi. Imom Davud Bismillahirrohmanirrohim har bir suraning 5-da keladigan, lekin mazkur suraga tava bo'lmagan ayrim bir oyatdir deydi. Bu fikr Imom Ahmadning yana bir xil ko'z qarashidir. Qiroat oshkora qilinib o'qilgan namozda Bismillahirrohmanirrohimni oshkora yoki ichida o'qish to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning ichidagi oyat emas deguvchilarning va u har bir suraning 5-da keladigan, lekin u suraga tava bo'lmagan ayrim bir oyatdir deguvchilar bu ko'z qarashiga asosan Bismillahirrohmanirrohim namozda oshkora o'qilmaydi deydi. Ammo Bismillahirrohmanirrohimni har bir suraning 5-dagi bir oyat deguvchilar uni oshkora o'qish yoki ichida o'qish to'g'risida ixtiloflashib qoldi. Bularning ichidan Imom Shafi'i Bismillahirrohmanirrohim sura Fatiha va uningdan boshqa suralar bilan oshkora o'qiladi dedi. Bu sahobalar, tabiinlar va musulmonlarning salaf va xalaf imomlaridan bo'lib bir turkum olimlarning tutgan yo'lidir. Bismillahirrohmanirrohimni sahobalarning ichidan Abu Hurayra, Ibn Umar, Ibn Abbos, Ibn Muaviya radhiyallohu anhu qatorliqlarmi o'qigan. Va Muaviya radhiyallohu anhu qatorliqlarmi oshkora o'qigan. Ibn Abdulbar va Bayhaqi qatorliqlar Umar va Ali radhiyallohu anhularning Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qiydiganligini rivoyat qildi. Imom Xatib 4 xalifa, ya'ni Abu Bakr, Umar, Osman va Ali qatorliqlardan Bismillahirrohmanirrohimni namozda oshkora o'qiganligini rivoyat qildi. Lekin bu ojiz rivoyatdir. Tabiinlardan Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qishga qo'shilganlar Said ibn Jubayr, Ikrama, Abu Qalaba va Zuhri, Ali ibn Hasan, uning bolasi Muhammad, Said ibn Musayyib, Ata, Taus, Mujahid, Salim, Muhammad ibn Ka'ab Qurayzi, Abu Bakr ibn Muhammad, Amir ibn Hazmi, Abu Wa'il ibn Sirin, Muhammad ibn Munkadir, Ali ibn Abdullah ibn Abbas, uning o'g'li Muhammad ibn Umarning azod qilgan quli Nafi', Zayd ibn Aslam, Umar ibn Abdul Aziz, Azaraq ibn Qays, Habib ibn Abu Sabit, Abu Sha'sa'i Makhul va Abdullah ibn Ma'qal ibn Muqrid qatorliqlardir. Imom Bayhaqi, Abdullah ibn Safvan va Muhammad ibn Hanafiya ibn Abdulbar Amr ibn Dinarni mazkur ismlarga qo'shib bayon qildi. Ularning dalili Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning bir bo'ligi. Shunga u sura Fatihaning boshqa bo'liklariga o'xshash oshkora o'qiladi. Ya'ni Imom Nasa'iy, Ibn Xuzayma, Ibn Hibban va Hakim qatorliqlar kitoblarida Abu Hurayraning kishilarga namoz o'qib berganda Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qiganligini va namozdan keyin men sizlarga namozni payg'ambar alayhissalomning namoziga o'xshash o'qib berdim deganligini rivoyat qildi. Bu rivoyatni Imom Daruqutni, Imom Xatib, Imom Bayhaqi va ulardan boshqalarmi to'g'ri deb qaragan. Imom Buxoriy kitobida Anas ibn Malikdan payg'ambar alayhissalomning qiroati to'g'riliq so'ralganda uning mundoq javob berganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni so'zib qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlab Bismillah ar-Rahman Rahim larni so'zib o'qiydi. Imom Ahmad, Abu Davud, Ibn Xuzayma va Hakimlar kitoblarida Ummu Salima radhiyallohu anhaning payg'ambar alayhissalom qiroat qilganda Bismillahirrohmanirrohimni
Elhamdülillahi Rabbil alemin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin deb har bir oyatni üzüp o'qiydi deganligini rivoyat qiladi. İmam Şafii ve Hakim qatorliqlar Anasning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Madinada namoz o'qib berib, Bismillahirrohmanirrohimni ichida o'qigan edi. Namozga qatnashgan muhojirlar Muaviyaning bu ishini yoqtirmadi. Shuning bilan Muaviya ikkinchi qatim namoz o'qiganda Bismillahirrohmanirrohimni oshkor o'qidi. Darul Qutni bu hadisni to'g'ri dedi. Mushu hadis va asarlarning sahoba va tabiinlarning so'zi va ish harakatlari asar deyiladi. Hammasi namozda Bismillahirrohmanirrohimni oshkor o'qilganligini dalillaydi. Olimlarning bir bo'ligi Bismillahirrohmanirrohim namozda oshkor o'qilmaydi deydigan ko'z qarashga ega. 4 xalifa, ya'ni Abu Bakr, Umar, Osman va Ali, Abdullah ibn Mug'affal qatorliqlardan tabiinlarning bir turkumi salaf ulamolaridan va bir turkumi xalaf ulamolaridan Bismillahirrohmanirrohimni ichida o'qiganligi rivoyat qilindi. Bu İmam Abu Hanifiya, Savri va Ahmad ibn Hanbalning tutgan yo'lidir. İmam Malik bo'lsa Bismillahirrohmanirrohim mayli oshkor bo'lsin yoki ichida bo'lsin namozda faqat o'qilmaydi degan ko'z qarashdadir. Bu xil ko'z qarashdagilar İmam Muslimning kitobidagi Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini dalil qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozni takbir etish bilan va Alhamdulillahi Robbil alamin qiroat qilish bilan boshlaydi. İmam Buxoriy bilan Muslimning kitoblarida Anas ibn Malikning mundoq deganligini dalil qilib keltirdi. Men Payg'ambar alayhissalom Abu Bakr, Umar va Osmonlarning keynida namoz o'qidim. Ularning hammasi qiroatni Alhamdulillahi Robbil alamin bilan boshlaydi. İmam Muslim Anas ular Bismillahirrohmanirrohimni qiroat qilishdan burun yoki qiroatdan keyin o'qimaydi degan edi deydi. Abdullah ibn Mug'affalmo yuqoridagidek so'zlarni qilgan. Mana mushular olimlarning bu masalada o'ttirg'i qo'ygan dalillaridir. Bu masalada farq cho'ng emas. Chunki har ikki tarafning keltirgan dalillariga asosan olimlar Bismillahirrohmanirrohimni oshkora yoki ichida o'qisin bo'ladi degan fikrga birlikka keldi. Bismillahirrohmanirrohimning fazilati to'g'risida İmam Ahmad ibn Hanbal kitobida Payg'ambar alayhissalomning ulug'ining orqasiga mingishib mangan bir sahobaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning ulug'i telib ketdi. Men shayton halok bo'lsin degan edim. Payg'ambar alayhissalom shayton halok bo'lsin dema. Agar undoq desang, shayton texmi cho'ngchilik qilib mening kuchim bilan yiqildi deydi. Agar Allohning ismi bilan Bismillahirrohmanirrohim desang, shayton kichiklashga boshlab xuddi chivinchilik bo'lib qoladi degan edi. Allah degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Allah degan so'z bütün alemlerinin parvardigori bo'lgan zotga xos ismdir. Allah degan bu ism hamma sifatlar bilan sifatlanganligi uchun ismi azam, ya'ni katta ism deb ataladi. Allah degan so'z Allohning boshqa ismlarining hammasi bilan sifatlanib keladi. Alloh taolo mundoq deydi: Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir, ya'ni bütün maxluqotning malikidir. Pokdir, ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Müminlerge salomatchilik bag'ishlag'uchidir. Do'stlarni qo'rqinishdan, azobdan amin qilg'uchidir. Hammani kuzatib turg'uchidir. G'olibdir, qahr qilg'uchidir. Ulug'liq egisidir. Mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir. Allah hammani yaratquchidir. Yo'qlikdan paydo qilg'uchidir. Hamma narsaga surat, shakl bag'ishlag'uchidir. Eng chiroyli ismlarga egidir. Osmonlardagi va zimindagi narsalar uningga tasbih aytib turadi. U g'olibdir. Hikmet bilen ish qilg'uchidir. Yuqorqi oyatlarning hammasi Allohning Allah degan so'zidan boshqa ismlari, Allah degan ismning sifatlari bo'lib kelgan. Alloh taolo mundoq deydi: Allah deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degin. Namozingda qiroatni mushriklar anglab qilib, sana arziyat yetkazmasligi uchun yuqori ovoz bilan o'qimag'in.
Sura Isra 110 oyatning bir qismi. Abu Hurayra payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohning 99 ismi bor. Kimki u ismlarni yodlasa, jannatga kiradi. Ar-Rahmanur Rahimning ma'nosi to'g'risida. Ar-Rahmanur Rahim mehri shafqatning cho'nqur ma'nosini bildiradigan ma'nodash ikki ismdir. Rahman degan so'z mehri shafqat jihatda, Rahim degan so'zdan kengroq ma'noni ifodalaydi. Ibn Jarirning so'zicha bu fikrda olimlarning ko'z qarashimi birdeklikka ega. Imom Qurtubi shu ikki ismning ma'nodash so'z ekanligining dalili sifatida Imom Tirmizi Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundoq dedi: "Men nihoyat shafqatlik turman. Mehr shafqatni yaratdim. Aranglardagi bu mehr shafqat mening nihoyat shafqatlik degan ismimdan chiqarilgan bir ismdir. Shafqatni uzvatmay, kishilarga shafqat qilib turgan kishiga men shafqatimni uzvatmadim. Kishilarga qarta shafqatni uzvatib, shafqat qilmagan kishidan men o'z shafqatimni uzvatdim" deydi. Bu hadis Rahman bilan Rahimning bir tub so'zdan tuzilganligiga dalildir. Ayni zamondagi arablarning Allohning Rahman, ya'ni nihoyat shafqatlik degan ismini inkor qilishi ularning Alloh taoloni va uningga loyiq bo'lgan narsalarni bilmaganlikning sababidandir. Abu Ali Farisi Allohning Rahman, ya'ni nihoyat shafqatlik degan ismi dunyo va oxiratda mu'min va kofirlar oxiratda Allohning rahmatiga erisholmaydi. Kofirlarga bo'lgan hamma shafqatni o'z ichiga olgan Alloh taologa xos bir ismdir dedi. Allohning Rahim, ya'ni nihoyat mehribon degan ismi mu'minlarga xos bir ismdir. Alloh bu to'g'risida mundoq deydi: "Alloh mu'minlarga nihoyat mehribondir." Sura Ahzob 43-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyatda mu'min bandalariga qarta o'zining nihoyat mehribon degan ismini keltirdi. Ibn Abbos Ar-Rahmanur Rahim nihoyat nozik ikki ismdir. Uning birisi mehribonlik ma'nosini bildirishda, yana birisi kuchlikdir dedi. Ibn Jarir mundoq dedi: Sirri ibn Yahya Tamimi Osman ibn Zufarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning Rahmanur Rahim degan, Ar-Rahman degan ismi mayli mu'min bo'lsin yoki kofir bo'lsin, butkul maxluqotlarga umumdir. Ar-Rahim degan ismi mu'min bandalarga xosdir. Tafsirshunaslar shunga Alloh taolaning Ar-Rahman degan ismini Qur'onning mavu nihoyat shafqatlik zot Alloh ari ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Sura Taha 5-oyat degan oyatida faqat mu'minlarga xos qilib keltirdi. Alloh degan oyatida keltirdi. Buning deyishcha sababi Allohning shafqati barliq maxluqotlarga umumiy bo'lganligi uchun Alloh taolo Ar-Rahim degan ismini Alloh mu'minlarga nihoyat mehribondir. Sura Ahzob 43-oyatning bir qismi degan oyatida faqat mu'minlarga xos qilib keltirdi. Allohning shafqati dunyo va oxiratda barliq maxluqotlarga umumiy bo'lganligi uchun Allohning Rahman degan ismi mehri shafqat ma'nosi bildirishda Allohning Ar-Rahim degan so'zidan cho'nqurroqdir. Lekin tuvandagi duoda bu ikki ism mehri shafqat ma'nosini o'xshash darajada ifodalab kelgan. Dunyo va oxiratda mehri shafqatlik bo'lgan zotdan tilayman. Rahmanud dunyo val oxirati va rahmahuma. Ar-Rahman degan ism faqat Alloh taologa xos bo'lib, boshqa bir u ism bilan atalmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Alloh deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir, chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor" degin. Sura Isra 110-oyatning bir qismi. Yuqorqi oyatda Alloh taolo Ar-Rahman degan ismni o'ziga xos qilib keltirdi. Musaylima Kazzob payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqanda o'zini Rahmanul Yamama, ya'ni Yamamaning shafqatchisi deb atib olganda, Alloh uningga yolg'onchilikning to'nini kiygizdi. Shuning bilan u yolg'onchilik bilan olamga tonilib, Musaylima Kazzob deb ataldi.
Shuningdan e'tiboran butun arab xalqi yolg'onchilikqa shuni misol keltiradigan bo'ldi. Musaylima o'zini Rahmanul Yamama, ya'ni Yamamaning shafqatchisi deb atab olganda, uningga ozg'unlikda birga bo'lgan odamlardan boshqasi ergashmadi. Alloh taolo Ar-Rahim, ya'ni nihoyatda mehribon degan sifati va uningdan boshqa sifatlari bilan boshqalarni sifatlab keltirdi. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi: "Ey insonlar, shubhisizki sizlar o'z aranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulpat chekishinglar uningga ig'ir tuyuladi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir, mo'minlarga amroqdir, nihoyatda kuyimchandir." Sura Tavba 128-oyat. Allah Taala yana mundoq deydi: "Shubhisizki biz insonni aralashma ma'ni, ya'ni er bilan ayolning ma'nisidan yaratdik. Uni biz shariat takliflari bilan sinaymiz. Shuning uchun uni nozil qilgan oyatlarimizni anglasin, koinotni yaratuvchining birligiga dalolat qiladigan dalillarni ko'rsin deb anglaydigan, ko'radigan qilib yaratdik." Sura Inson 2-oyat. Mana yuqoridagi bu oyatlarda Alloh taoloning o'zining mehribon, anglaydigan va ko'rdiganga o'xshash sifatlari bilan boshqalarni sifatlab keldi. Yuqoriqilarni xulosalaganda Allohning ismlarining ichidan Alloh o'zidan boshqa birsinimi atagan ismlar bor. Masalan, Ar-Rahimga o'xshash va yana Alloh taologa xos atalg'i bo'lib keladigan Alloh, Ar-Rahman, Xoliq va Razzoq degandek ismlarimi bor. Shunga Alloh taolo Bismillahni Alloh degan ism bilan boshlab o'zini Ar-Rahman degan sifat bilan, undan keyin Ar-Rahim degan sifat bilan sifatlaydi. Ar-Rahman degan sifat bilan burun sifatlashi u Ar-Rahim degan sifatiga qaraganda Alloh taologa xos bo'lganligi, boshqa sifatlaridan ulug'roq va mashhurroq bo'lganligi uchundir. Alhamdulillahi Robbil alamin ma'nisi to'g'risida Abu Ja'far ibn Jarir mundoq deydi: "Alhamdulillah, Alloh taoladan boshqa ibodat qilinadigan yolg'on ilohlarga va Alloh yaratgan maxluqotlarga emas, balki Allohning o'z bandalariga ato qilgan son-sanoqsiz ne'matlari uchun faqat Alloh taolaga shukr qilishdir. Bu ne'matlar shuningdan iboratki, insonlarga kundalik turmushida har xil rizqlarni berish va mangulik oxirat olamida mangulik rohat o'rni bo'lgan jannatga yetkazadigan to'g'ri yo'lni bizga bildirib, u yo'lda mustahkam minishimizga chaqirish bilan birga insonlarning butun a'zolarini Alloh oldidagi majburiyatlarini ado qilish uchun sog'-salomat qilib berganligidir." Ibn Jarir Alhamdulillah Alloh o'zini madiylagan bir madiya so'zidir. Shundaqla Alloh bandalariga sizlar Allohga hamd aytinglar deganda bandalarini o'ziga hamd aytishga buyurishidir deydi. Alhamdulillah Allohning chiroyli ismlari va oliy sifatlari bilan madiylash ashkurullohi, ya'ni Allohga shukr bo'lsin, Allohning bergan ne'matlari uchun uni madiylash bo'ladi degan ko'z qarashlarimi bor. Alhamdulillah, ya'ni Alloh taologa madihiya degan so'z bilan Allohga shukri degan so'zning farqi to'g'risida inchga mulohiza qilib ko'rsak, Allohga madihiya degan so'z ishiltish jihatda Alloh taologa shukr degan so'zdan ma'nisi kengroqdir. Chunki madihiylash bir narsaning xos sifatlariga va xos bo'lmagan sifatlariga qaratilgan bo'lsa, shukr aytish, ya'ni rahmat aytish bir narsaning xos bo'lmagan sifatlariga qaratildi. Masalan, uning botirligi va saxiyligini madiylayman deyiladi. Lekin uning botirligiga rahmat aytaman deyilmaydi. Chunki botirlik bo'lsa xos sifatdir. Shunga uning saxiyligi va yaxshilik qilganligiga rahmat aytaman deyiladi. Abu Nasr Ismoil ibn Hammad Javhari mundoq deydi: "Madihiya kamsitishning qarshisidir. Bir odam madihiyladim deganlik u odam madihiylanguchi deganlikdir. U rahmat aytmoq degan so'zni keng ma'nodadir. Chunki rahmat yaxshilik qilgan odamning yaxshiligi uchun bo'ladi." Salaf olimlarining madihiya to'g'risida qilgan so'zlari Abu Muammar Hafizning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Umar radhiyallohu anhu Alidan uning yonida bir muncha odamlar bor edi
La ilahe illalloh. Alloh taolodan boshqa hech qanday ibodatga loyiq zot yo'q. Subhanalloh. Allohni hamma kamchilikdan paklab taniymiz va Allohu akbar. Alloh eng buyuk degan so'zning ma'nolarini bildik. Lekin alhamdulillahning ma'nosini nima deb so'radi. Ali radhiyallohu anhu bu Alloh o'zi uchun yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan va uning boshqalar tarafidan deyilishi yaxshi ko'rilgan bir so'zdir deb javob berdi. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deydi. Alhamdulillah madihiya so'zidir. Agar banda alhamdulillah desa, Alloh banda meni madihlidi deydi. Alhamdulillah degan so'zning fazilatlari to'g'risida İmam Ahmad Asvad ibn Sari'ning payg'ambar alayhissalomga mundoq deganligini rivoyat qildi. Ey Allohning payg'ambari, men sendan Parvardigorimni maqtaydigan bir so'zni menga o'rgatib qo'yishingni so'rayman degan edim. Payg'ambar alayhissalom sening Parvardigoring haqiqatan alhamdulillah deyishingni yaxshi ko'rdi dedi. İmam Tirmizi, Nasai, Ibn Majahlar Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Eng katta zikr la ilaha illalloh degan so'zdir. Agar yaxshi duo alhamdulillah, ya'ni Allohga go'zal madihiyalar bo'lsin deyishdir. Ibn Majah Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh agar bandiga bir ne'mat bergan chaqda banda alhamdulillah desa, bu so'zni deyish orqali Allah Taalaga qayturgan shukrisi Allah Taaladan olgan ne'matidan eshib ketadi. Ibn Majah Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bandalarning ichidan bir banda Parvardigorim, sening kattaliqingga va qudratingning cho'ngligiga loyiq madiya bo'lsin. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali vajhika va azmi sultanik desa, ikki farishta bu madiya so'zini qandoq yozishni bilolmaydigan darajada ojiz kelib Allohning dargohiga o'rlab, ey Parvardigorim, biz bir banda qandoq yozishimizni bilmaydigan bir madiya so'zni qildi deydi. Alloh bandasining degan so'zini bilib tursimi, mening bandam nima dedi deb so'raydi. U ikki farishta, ey Parvardigorimiz, u banda, ey Parvardigorim, sening kattaliqingga, qudratingning cho'ngligiga loyiq madiya bo'lsin dedi deydi. Alloh ikki farishtaga bandamning so'zini shu peti yezinglar, uning mukofotini o'zim beraman deydi. Alhamdulillah deki ya'ni alif lam harfining hamma madiyalarini o'z ichiga olganligi to'g'risida. Alhamdulillah deki alif lam tuvandagi hadisda zikr qilingan madiyalarning hamda turlarini o'z ichiga oladi. Bu hadis ey Alloh, hamma madiya sana bo'lsin. Bütün igdorchilik sana xosdir. Hamma yaxshilik sening qo'lingdadir va hamma ish sen tarafga qaytadi. Bir kishi alhamdulillah desa, hadisda tilga ilingan madiyalarning hammasini degandek bo'ladi. Rabb degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Rabb degan so'z ega bo'lg'uchi degan ma'noni bildirdi. Bu so'z arab tilida xo'jayiniga va ishlarni bir taraf qilishda huquq yurgizuvchiga ishlatilgan Alloh taologa mushu ma'nolarning hammasi loyiq keladi. Rabb degan so'z Alloh taoladan boshqa birisiga ishlatilmaydi. Alloh taoladan boshqa birisiga ishlatmoqchi bo'lsak, Zabburda, ya'ni Qur'onning xo'jayini degandek boshqa bir aniqlovchi so'z bilan qo'shib ishlatildi. Rabb degan so'z Allohning buyuk ismlaridanmi degan ko'z qarashlarmi bor. Alamin degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Alamin bo'lsa, olam degan so'zning ko'pligi. Allohdan boshqa butun mavjudotlarning turi olam bo'ladi. Olamlar degan osmonlardagi, zimindagi va dengiz okeandagi hamma mahluqotlar olamlar bo'ladi. Har bir asr va har bir zamondosh kishilarmi bir olam deb ataladi. İmam Farrar va Abu Ubayda mundoq deydi. Olam degan inson, jin, farishtalar va shaytonlardek aql berilgan narsalardan iboratdir. Hayvonlar olam deb atalmaydi.
Zeyd ibn Əsləmə və Əbu Məhis mundaq deydi. Həmmə canlıq нәрsə aləm buludu. Qatada aləmlərinin pərverdigarı degan oyatdagi aləmlər to'g'risidagi dunyodagi narsalarning har bir turi bir alam deyiladi deydi. Zujaj alam degan Allah dunyo va oxirat uchun yaratgan hamma narsadir deydi. İmam Qurtubi bu so'zga qo'shildi. Chunki bu ma'no butun olamni o'z ichiga olg'uchidir. Mushu mazmun to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi. Fir'avn aytdi: Alamlarning parvardigari degan nima? Musa aytdi: U osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun maxluqotlarning parvardigaridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar. Sura Shuara 23-24 oyatlar. Alam degan alomat degan so'zdan kelib chiqqan. Chunki har bir olam o'zining yaratquchisi va yasag'uvchisi borligini va uning bir ekanligini uqtiradigan bir alomatdir. Ar-Rahman Rahim to'g'risida. Bu ikki so'zning ma'nosi kelib chiqish va orasidagi farqlarni yuqorida Bismillahir-Rahmanir-Rahim to'g'risida to'xtalganda so'zlab o'tgan edik. İmam Qurtubi mundaq deydi. Allah alamlarning parvardigari degan so'zdan keyin o'zini nihoyat shafqatli va mehribon degan so'z bilan sifatladi. Sababi Allohning tuvandagi oyatlardagidek qo'rqitgandan keyin rahmatlantirish uchundir. Alloh taolo mundaq deydi. Ey Muhammad, mening mo'min bandalarimga xabar qilginki, men to'liq mag'firat qiluvchiman, nihoyat rahim qiluvchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr 49-50 oyat. Allah taolo mundaq deydi. Parvardigoring osiylik qilguvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. İtaat qilguvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Sura An'am 165-oyatning bir qismi. Rabbil alamin degandiki Rabb degan so'z bandalarni qo'rqitishni o'z ichiga olgan so'zdir. Allohning Rahmanir Rahim degan so'zi bandalarni o'zining mehribon, shafqat egisi ekanligi bilan rag'batlantirish uchundir. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mümin banda Allohning qanchalik azobi borligini bilgan bo'lsa, ularning birimi uning jannatiga kirishni tama qila olmaydi. Kafir Allohning qanchalik rahmatining borligini bilgan bo'lsa, ularning birimi uning rahmatidan umid uzmaydi. Yuqorqi oyat va hadislarda Allohning azobiga munosabatlik so'z burun kelsa, orqadan uning rahmatiga munosabatlik so'zlar keldi. Burun Allohning rahmatiga munosabatlik so'zlar kelsa, orqadan uning azobiga munosabatlik so'zlarining kelganligini ko'rdik. Mana bu qo'rqish va qiziqtirishdir. Qiyomat kunining egisidir degan oyatda egi bo'lishni qiyomat kuniga xos qilinishning sababi to'g'risida. Qiyomat kuniga egi bo'lg'ichi deganlik boshqasiga egi bo'lmaydi deganlik emas. Chunki biz yuqorida Alloh taoloni hamma olamlarning parvardigori deb o'tdik. Alloh taolaning bu parvardigorlik sifati dunyo va oxiratga o'rtoqdir. Bu yerda egidorchilikning qiyomat kuniga xos bo'lib kelishi, qiyomat kunida Allohning ruxsatisiz hech qanday odam bir narsani davom qila olmaydiganligi va hech qanday so'z qilishga petinolmaydiganligi uchundir. Alloh taolo bu to'g'risida mundaq deydi. Jibril va farishtalar saf bo'lib turib ketadigan kunda, ya'ni qiyomatda ularning orasida mehribon Allohning izniga erishgan va to'g'ri so'zni qilganlardan boshqa hech birining so'z qilishiga bo'lmaydi. Sura Naba 38-oyat. 38-oyat. Alloh taolo mundaq deydi. Marhamatlik Allohning ulug'ligi va haybatidan qo'rqib, barliq ovozlar besqidi. Pichirlashgandan boshqasini anglamaysan. Sura Taha 108-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundaq deydi. Qiyomat kun bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Sura Hud 105-oyat. Zahhak ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kunining egisi degan oyatning ma'nosi
bir odam dunyoda hukm qilishga ega bo'laolsimi, qiyomat kuni Allohning oldida hukm qilishga ega bo'lolmaydi deganlikdir. Yevmiddin degan oyatning ma'nosi to'g'risida. Yevmiddin degan kishilardan hisob oladigan kundir. U qiyomat kunidir. Ya'ni kishilar dunyoda qilgan amallari yaxshi bo'lsa yaxshi mukofot bilan, yomon bo'lsa Alloh kechirib o'tgan kishidan boshqasi jazolanadigan kundir. Sahobalar, tabiinlar va salaf olimlari bu oyatning ma'nosi to'g'risida shundoq dedi. Alloh haqiqiy podshoh va podshohlarning podshohidir. Allah haqiqiy podshohdir. Allah Taala bu to'g'risida mundoq deydi. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir. Ya'ni butun mahluqotning malikidir, pokdir. Ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Mu'minlarga salomatlik bag'ishlag'uchidir. Sura Hashr 23-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kim o'ziga podshohlarning podshohi deb ism qo'llangan bo'lsa, u ism Allohning oldida eng xor ismdir. Allohdan boshqa haqiqiy podshoh yo'qdir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh zaminni yig'idi. Alloh osmonni o'ng qo'l bilan qatlaydi. Ondan men haqiqiy podshoh, qani zaminning podshohlari, qani zolimlar, qani hakavur cho'ngchilar deb nido qildi. Alloh taolo qiyomat kuni mundoq deydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Sura Naba'a 38-oyat. Sura G'ofir 16-oyatning bir qismi. Dunyoda Alloh taoladan boshqasini podshoh deb ataganlik uning ko'chma ma'nosini qo'llanganlikdir. Alloh taolo mundoq deydi. Payg'ambari ularga Alloh haqiqatan sizlarga Talutni podshoh qilib avatdi dedi. Sura Baqara 247-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo mundoq deydi. Allah o'z vaqtida ishchanglardan nurg'un payg'ambarlarni barliqqa keltirdi. Sizlardan podshohlar qildi. Sura Maida 20-oyatning bir qismi. Yevmiddinning ma'nosi to'g'risida. Yevmiddin degan jazo va hisob kuni degan bo'ladi. Hadis Alloh taolo mundoq deydi. Shu kunda Alloh ularga to'liq tegishli jazosini berdi. Sura Nur 25-oyatning bir qismi. Hadisda mundoq deyilgan: yaxshi kishi o'zidan hisob ilinadigan oxirat uchun ishlagan bu kishidir. Umar radhiyallohu anhu bu vaqtda mundoq deydi: sizlardan hisob ilinishdan burun o'zinglar hisob ilinglar. Sizlar o'lchinishdan burun o'zinglar o'lchanglar. Sizlarning har qanday bir ishinglar maxfiy bo'lib qolmaydigan zotga dahshatli bir uchrashish uchun tayyorlik qilinglar. Alloh taolo mundoq deydi: bu kunda sizlar Allohga hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Sizlar hech qanday bir sirni yoshirib qololmaysizlar. Sura Haqqa 18-oyat. Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz degan oyatning lug'at ma'nosi va istiloh ma'nosi to'g'risida. Arab tilida ibodat degan so'z bo'ysunish degan ma'noni bildirdi. Shariatda Allohni haqiqiy yaxshi ko'rish, uningga bo'ysunish va uningdan haqiqiy qo'rqishni ibodat deb ataydi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz deganlik Alloh taologa to'liq bo'ysunishdir. İslam dinining butun ahkomi mushu ikki so'zga mujassamlangan. Bu to'g'rida salaf olimlarining ba'zisi Fatiha surasi Qur'onning siridir. Fatihaning siri Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz degan oyatidir. Birinchi Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan shirik ishlardan saqlanib, Alloh taolaning bir ekanligini e'tirof qilishdir. Ikkinchidan, sendan yordam so'raymiz degan o'zining ojizligini e'tirof qilib, o'zini Alloh taolaga topshirishdir deydi. Tuvandagi oyatlarmo shu ma'noni tasdiqlaydi. Alloh taolo mundoq deydi: Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin.
Parvardigoring qilayotgan ishlaringlardan g'ofil emasdir. Sura Hud 123-oyatning bir qismi. Yana Alloh taolo mundaq deydi: Aytqinki, u nihoyatda mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sura Mulk 29-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: O mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni homiy qilib olgan, ya'ni hamma ishingni uningga topshirgan. Sura Muzammil 9-oyat. Sura Fatihaning 5-dan tartib toki Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz degan oyatga qadar 3-shaxsga xitob qilgan shaklda davomlashib Allohga madiya aytish orqali go'yoki u Alloh taolaning oldida Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz deb ikkinchi shaxs sifatida jumlaning qaratmaligini o'zgartirdi. Sura Fatiha Alloh taolaga bo'lgan madiyadir. Shunga uni namozda o'qishning vojib ekanligi to'g'risida. Allah Sura Fatihaning 5-da o'zini o'zi chiroyli sifatlari bilan maqtaganligini bildirib, bandalarini shu sifat bilan o'zini maqtashga tavsiya qildi. Shunga bu surani o'qiy oladigan turib, namozda bu surani o'qimagan odamning namozi durust bo'lmaydi. Bu vaqtdagi ko'z qarashlar yuqorida namozda Sura Fatihani o'qish to'g'risida degan temada so'zlangan. Ubada ibn Samit radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qur'onni boshlanishi bo'lgan Fatihani o'qimagan odamning namozi namoz emas. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh men namoz bilan mening bandamning o'ttirisida ikkiga bo'ldim. Bandam tilaganiga erishdi. Agar bandam alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah bende bana hamd etti deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah bende bana sana etti deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah bende meni ulug'ladi va o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning turg'izilganligidir. Bandam tilaganiga erishidi deydi. Agar banda ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim valaddallin desa, Allah bu bandam uchun bo'lib, bandam tilaganiga erishidi deydi. İmam Muslim ve Nesai'nin yana bir rivoyatida bundaq rivoyat qilingan. Bu namozning yerimi menga, yerimi bandamga bo'lib, bandam tilaganiga erishidi. Allah'ның uluhiyet sifatini bir deb tonish to'g'risida. Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyat bo'lsa, ey Parvardigorim, biz seni bir deb toniymiz, sendan qo'rqamiz, sening rahmatingni umid qilamiz deganlik bo'ladi. Allohning rububiyat sifatini bir deb tonish to'g'risida. Sendan yordam so'raymiz degan oyat, ey Alloh, bizni sana bo'ysunishga muvaffaq qilishingni va bizning barliq ishlarimizga yordam berishingni tilaymiz deganlikdir. Qatada Alloh taolaning Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyatida ibodatni faqat Allohga xos qilishga va ishlarda Allohdan yordam so'rashga buyurdi dedi. Alloh Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyatini sendan yordam so'raymiz degan oyatidan burun keltirdi. Chunki asli maqsad Alloh taolaga ibodat qilishdir. Allah Teala'dan yardım so'rash ibodat qilishga vosita bo'lganligi uchundir. Shunga asli bo'lgan ibodat vosita bo'lgan yordamdan ilgari keltirildi. Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomni eng sharafli o'rinlarda bandam deb ataganligi to'g'risida. Allah payg'ambari Muhammad alayhissalomni eng sharafli o'rinlarda bandam deb atab mundaq deydi. Jimi hamd sana Allohga xosdir. Allah bandisi, ya'ni payg'ambari Muhammadga to'g'ri hech qanday qing'irlik, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nazil qildi. Sura Kaf 1-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Allohning bandisi,
ya'ni muhammad alayhissalom allohga ibodat qilishga turganda qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib uni besib olishga tas qoladi. Sura Jin 19-oyat. alloh taolo yana mundoq deydi: alloh barcha nuqsondan pokdir. U muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandasini, ya'ni muhammad alayhissalomni bir kechada masjidi haromdan atrofini barakatli qilgan masjidi aqsoga ilib keldi. Sura Isro 1-oyatning bir qismi. alloh muhammad alayhissalomga qur'onni tushirgan, alloh taologa ibodat qilayotgan va alloh Isro bir kechada payg'ambar alayhissalomni Makkadagi Baytul Haramdan Falastindagi Baytul Muqaddasga safar qildirganligi Isro deb ataladi. 3 o'rinda Muhammad alayhissalomni bandam deb atagan. Odam siqilish his qilganda ibodat qilishga tavsiya qilganlik to'g'risida. alloh payg'ambar alayhissalomni uningga qarshi turgan kofirlarning bo'xtonlaridan dili siqilib ketganda alloh taologa ibodat qilishga buyurib mundoq deydi: biz ularning so'zlaridan yurkingning siqilayotganligini obdan bilamiz. Parvardigoringga hamd va tasbih aytqin hamda sajda qilguvchilardan bo'lg'in. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajling yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Sura Hijr 97-oyatdan 99-oyatgacha. bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan oyatni alloh taoloni madhiyalab va sifatlab bo'lgandan keyin keltirishning hikmati to'g'risida. Hamma hojatlar so'riladigan Allohni sura Fatihaning beshida madhiyalangandan keyin Alloh namozni 2 bo'lakka bo'ldim. Uning bir bo'lagi menga, yana bir bo'lagi bandamga tilagan beriladi degandek hojatlarimizni mushu o'rinda so'rashimiz tamoman uyg'undir. Oldi bilan o'zining tilaklarini tilaydigan zotni madhiyalab, ondan o'zining va mo'min qarindoshlarining tilaklarini Allohning bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan oyati bilan tilash tilaguvchining eng muvofiq usulidir. Chunki shunday qilish Allohning hojatlarimizni anglab, tilaklarimizni ijobat qilishiga eng yaqindir. Shunga hojatlarimizni tilaganda mushu yo'lni tutishimiz mehribon Alloh bizga ko'rsatdi. alloh taolodan tilak tilash bir necha xil ravishda bo'ladi. Musa alayhissalom Allohning Musa ularning qo'ylarini sug'urib berdi. Ondan orqasiga burilib bir daraxtning soyasiga berib o'ltirib, Parvardigorim, menga rizqdan nimani bersang, men haqiqatan uningga muhtoj dedi. Sura Qasas 24-oyat. degan oyatida tilagandek tilaguvchining ahvoli va uningga ehtiyojlar o'ttirg'a bevosita qo'yiladi. Ba'zi tilash tilaguvchining ahvoli va uning ehtiyojini uqtirish bilan birga Yunus alayhissalom Allohning Parvardigorim, sendan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchilikdan pokdirsan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Sura Anbiya 87-oyatning bir qismi. degan oyatda tilga ilingan bir narsa tilinadigan zotni yaxshi sifatlar bilan sifatlab bo'lgandan keyin tilaguvchi o'zining ahvolini bayon qilib qo'ydi. Ba'zi tilash tilaginni ijobat qiladigan kishini maqtash bilan ifodalandi. Hidoyat, to'g'ri yo'l degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Hidoyat degan to'g'ri yo'l boshlash deganlik bo'ladi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir to'g'ri yo'lning ma'nosi to'g'risida mundoq deydi: Bütün olimlar bu so'zning ma'nosi bo'lsa, agar to'qiya yo'q tub-tuz yo'l degan ko'z qarashda birlikka keldi va arablarning hammasi to'g'ri yo'lni mushu ma'noda ishlatib keldi. Jarir ibn Atiya Xatafi o'zining tuvandagi she'rida mushu ma'noda ishlatib keldi. Boshqa yo'llar gel bo'lsa-mu agar to'qay, mu'minning boshliqi tuz mangar qaymay. Buningdan boshqa to'g'ri yo'lning tuz yo'l ma'nosida keldiganligiga oid dalillarmi nihoyat ko'p. Aslida to'g'ri yo'l tuz ma'noda ishlatiladi. Lekin arablar tuz yoki egri degan sifatlar bilan sifatlanadigan har qanday so'z va ish harakat uchun ishlatib keldi. Bu yerda to'g'ri yo'l degan so'zni islom dini ko'zda tutiladi. Bu to'g'risida Imom Ahmad ibn Sam'andan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo to'g'ri yo'l uchun mundoq misol keltirdi. Bir yo'lning ikki chetida ikki tom bor. Her ikki tomda ochilib turgan eshiklar bor. Eshiklarda qo'yib o'tilgan pardalar bor. Yo'lga kiradigan eshik oldida: "Ey kishilar, hammanglar yo'lga kiringlar, yo'lda tuz menginglar, ezib qiyib ketmanglar" deb eskartib turgan bir jakarchi bor.
İnsan yo'lning atrofidagi eshiklardan birarni ochqini tamshalganda yo'lning usti tarafidan uvol sanga uni ochma. Agar echib qolsang, uningga kirib ketasan deb eskartib turadigan bir jakarchi bor. Bu yerdagi yo'l islom dinini, ikkidan bo'lsa Allohning qonunlarini, echilgan eshik bo'lsa Allohning cheklagan ishlarini. Yo'lning beshidagi jakarchi bo'lsa Allohning kitobi Qur'onni, yo'lning ustidagi jakarchi bo'lsa har bir musulmonning dilidagi Allohning nasihat qilg'uchisi ekanligini ko'rsatadi. Mü'minning to'g'ri yo'lda turib, to'g'ri yo'lni tilashi to'g'risida. Alloh taologa ishongan odam har vaqt namozda bo'lamdi yoki namozning sirtida bo'lamdi. Gerçi uni to'g'ri yo'lda tursimi, yanada Alloh taolodan o'zini to'g'ri yo'lga boshlashni so'rash ortiqcha bo'lib qolganlikmi? Yo'q, undaq emas. Har vaqt Alloh taolodan to'g'ri yo'lga boshlashni so'raganlik hargizmi ortiqcha emas. Alloh taologa ishongan odam Alloh taolodan o'zini to'g'ri yo'lga boshlashni kech kunduz tilab turmagan bo'lsa, Alloh uni shu to'g'ri yo'lga boshlamagan bo'ladi. Banda Alloh taoloning uni to'g'ri yo'lda ching turg'izishiga va davomli shu to'g'ri yo'lni ko'rsatib berishiga doim muhtojdir. Chunki banda Alloh xohlagandan boshqa hech qanday foyda ziyonni keltira olmaydi. Shunga Alloh bandini har vaqt o'zidan yordam tilashga buyuradi. Alloh o'zidan bir narsa tilashga muvaffaq qilgan kishi baxtli kishidir. Chunki Alloh o'zidan bir narsa tilaguchining tilagini ijobat qilishga kepildir. Bo'libmi uningga kech kunduz muhtoj kishining duosini ijobat qilishga eng yaxshi kepildir. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgirki Alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgirki nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar." Sura Nisa 136-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarning qayta iymon keltirishga buyurdi. Bu hargizmi ortiqcha emas. Chunki buningdan mu'min bandaning shu iymonda ching turish va iymonni kuchlantiradigan yaxshi ishlarni qilishni davomlashtirishni ko'zda tutiladi. Alloh o'ziga ishongan mu'minlarni tövandagi duoni o'qishga buyurdi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilgandan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekma bag'ishlag'chisan. Sura Al-Imron 8-oyat. Shuningdek Alloh taolaning bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan so'zining ma'nosini biz to'g'ri yo'lda mustahkam qilsang, xato yo'llardan saqlasang deganlikdir. Siratal ladzina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qiladigan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi hamroh. Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 69-70-oyatgacha. Siratal ladzina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qildigan, u oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi hamrohlar. Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 69-oyat, 70-oyat. Ya'ni sen in'om qilgan kishilar to'g'ri yo'lda Alloh taologa ibodat qilishda ching turadigan, Alloh va uning payg'ambariga bo'ysunadigan, Alloh taoloning buyruqlari bo'yicha ish qiladigan va to'sqan ishlaridan yonadigan kishilardir. To'g'ri yo'l Allohning g'azabiga uchrab ketganlarning yo'li emas. Allohning g'azabiga uchraganlar bo'lsa, to'g'ri aqidadan yenib, haqiqatni bilib turib, undan chetnab ketgan kishilardir. To'g'ri yo'l ezib ketganlarning yo'li emas, ezib ketganlarning yo'li bo'lsa, ozg'unlik qaynamlarida ezib, haqiqatni topolmagan kishilardir. Alloh taolaning
veleddallin degan so'zi la harfi bilan kuchlantirildi. Bundaq kuchlantirishdagi sabab Yahudiylar Allohning g'azabiga uchrab ketganlar va xristianlar Allohning to'g'ri yo'ldan ezib ketganlarning yo'lidan iborat ikki xato yo'lni kishilarga bildirish va undan ogohlantirish uchundir. Allohning barligi va birligiga ishongan kishilarning mangan yo'li haqiqatni bilish va uningga amal qilish bilan bo'ladi. Yahudiylar haqiqatga amal qilmadi. Xristianlar haqiqatni yo'qotib qo'ydi. Shu Allohning g'azabi Yahudiylarga to'g'ri yo'ldan ezib ketish xristianlarga tegishli bo'ldi. Chunki haqiqatni tunib uningga amal qilmagan odam g'azabga uchraydi. Undaq kishi haqiqatni tunimagan va amal qilmagan kishiga o'xshamaydi. Xristianlar haqiqatga yetishni izlagan bo'lsa-mu, lekin ular haqiqatni o'zining yo'li bilan izlaganligi uchun haqiqatni topolmay to'g'ri yo'ldan ezib ketdi. Yahudiylar va xristianlar har ikkisi ezib ketguchi va Allohning g'azabiga uchrag'uchilardir. Lekin Yahudiylarning xos sifati Allohning g'azabiga uchrashdir. Allah Taala Yahudiylar to'g'risida mundoq deydi. U shundoq kishilarning jazosiki, Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi va ularga g'azab qildi. Sura Maida 60-oyatning bir qismi. Xristianlarning xos sifati to'g'ri yo'ldan ezib ketishdir. Allah Taala xristianlar to'g'risida mundoq dedi. Ilgari o'zlari azg'an va nurg'un kishilarni azdirgan va to'g'ri yo'lda adashgan qavmning nafs xohishlariga ergashmanglar. Sura Maida 77-oyatning bir qismi. Yahudiylarning Allohning g'azabiga uchrab ketgan va xristianlarning to'g'ri yo'ldan ezib ketganligi to'g'risida nurg'unlagan hadislar bor. Tövəndə bunun ba'zilarini bayon qilib o'tamiz. Imom Ahmad Adi ibn Hatim radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom otliq qo'shinlari kelib, hamma acham va shu yerdagi kishilarni tutib ketdi. Ularni Payg'ambar alayhissalomning oldiga elib berib, qator turg'izgan chaqda hamma acham ib Allohning payg'ambari mening hamrohim yiroqlab ketdi. Men balamdan ayrilib qoldim. Men yashinib qolgan qari ayolman. Mening qo'limdan yetish kelmaydi. Menga yaxshilik qilgan bo'lsang, Alloh senga yaxshilik qilg'ay debdi. Payg'ambar alayhissalom sening hamrohing kim deb so'rabdi. U Adi ibn Hatim debdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh va uning payg'ambaridan qochgan hiyliq kishi shumi deb uningga yaxshilik qildi. Ya'ni qo'yib bermoqchi bo'ldi. Shu chaqda payg'ambar alayhissalomning qishida bir odam bor ekan. Ammo acham uni Ali deb gumon qildi ekan. U kishi ammo achamga payg'ambar alayhissalomdan mendigan bir uloq so'rang debdi. Ammo acham uloq so'rabdi ekan. Payg'ambar alayhissalom bir uloq buyurib beribdi. Shuning bilan ammo acham mening qishimga kelib, sen menga dadam qilib boqmagan bir ishni qilding. Uning qishiga paloni borgan edi. Uningdan yaxshilikqa erishdi dedi. Ondan men payg'ambar alayhissalomning yiniga keldim. Payg'ambar alayhissalomning yinida bir ayol va kichik bolalar bor edi. Ularning payg'ambar alayhissalom bilan tuqqanchilik bor edi. Men payg'ambar alayhissalomning podshoh Kisra va Qaysarga o'xshamaydiganligini his qildim. Payg'ambar alayhissalom ey Adi la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa iloh yo'q deyishingda seni nima to'sdi? Alloh taoladan boshqa iloh bormi? Allohu akbar, ya'ni Alloh hammadan buyuk deyishingda seni nima to'sdi? Allohdan buyuk narsami bormi deb so'radi. Adi ibn Hatim men islom diniga kirdim va payg'ambar alayhissalomning chiroyidan uning xursand bo'lganligini ko'rib dedi. Payg'ambar alayhissalom Allohning g'azabiga uchrab ketganlar Yahudiylardir, to'g'ri yo'ldan ezib ketganlar xristianlardir dedi. Zayd ibn Amr ibn Nafildan mundoq rivoyat qilindi. U va uning bir turkum hamrohlari haq dinni izlab Sham diyoriga borgan chaqda uningga Yahudiylar sen Allohning g'azabiga uchirmoqcha Yahudi diniga kirolmaysan dedi. U men Allohning g'azabidan bir qochaman dedi. Uningga xristianlar sen Allohning yomon ko'rishiga uchirmoqcha xristian diniga kirolmaysan dedi. U men u dinga kirmayman deb ularning talabini rad qilib, uning o'zining butqa cho'qinish va mushriklarning e'tiqodlaridan yiroqlashdi. Ammo uning hamrohlari xristian diniga kirdi. Chunki ular shu vaqtda xristian dini Yahudi diniga qaraganda haqiqatga yaqin ko'rgan edi. Xristian bo'lganlarning ichida Varaqa ibn Nawfalmi bor edi. Natijada Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lgandan keyin Alloh uni hidoyat qildi. U Allohning tushirgan vahiysiga iymon keltirdi.
Sura Fatiha o'z ichiga olgan mazmunlar to'g'risida. 7 oyatdan tarkib topgan bu ulug' sura Allohning katta sifatlarini o'z ichiga olgan bo'lib, Allohning go'zal ismlarini atash bilan Allohni madhihlash, ulug'lash va qiyomat kuni eslatish bilan birga Alloh bandalarining hojatlarini faqat o'zidan tilashga, Alloh taologa yilinishga, o'zining aqliy va jismoniy kuch-quvvatiga ko'ranglab ketmay, ojizlikni Alloh taologa yilinishga, ojizligini Allohning oldida e'tirof qilishga, ibodatni uningga xos qilishga, uning ulug'iyat sifatini bir deb tunishga, uning sherik yoki o'xshashi bo'lib qilishidan uni pokdeb bilib, qiyomat kunida payg'ambarlar va payg'ambarlarning ergashuvchilari, shahidlar, taqvodor kishilar bilan jannatlarda birga bo'lishga yetkazadigan to'g'ri dinga boshlab qo'yishni o'tinib so'rash qatorliq nurg'un mazmunlarni o'z ichiga oladi. Shundaqla qiyomat kuni yaxshi ish qilgan odamlar bilan birga bo'lish uchun yaxshi ishlarni qilishga rag'batlantirishni, Yahudiy va xristianlardan iborat ozg'unlik yo'lida mangan kishilar bilan qiyomat kuni birga bo'lib qolmaslik uchun yomon yo'llardan ogohlantirishni o'z ichiga oladi. Sura Fatiha o'qilib bo'lganda amin deyish to'g'risida. Sura Fatihani o'zi o'qimay boshqalarning o'qiganini anglagan kishining Fatihaning oxirida amin deyishi mustahabdir. Amin deganning ma'nosi tilak, maqsadlarimizni ijobat qilgan deganlikdir. Fatihaning oxirida amin deyishning mustahab ekanligining dalili Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlarning Voil ibn Hajardan rivoyat qilgan hadisidir. U mundoq deydi: Men payg'ambar alayhissalomning g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin o'qib bo'lib, so'zib amin deganligini angladim. Yana bir hadisda amin degan ovozini yuqori ko'tarib deyildi deyilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin o'qisa, birinchi safda payg'ambar alayhissalomning yindagi kishi anglag'idek qilib aminni unlik deydi. Amin degan ovoz bilan masjid titrab ketadi deganlarmi bor. Hanafi va Maliki mazhabidagilar aminni ichida deydi. Bularning dalili Abdullah ibn Mas'udning imom ichida deydigan 4 narsa bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Amin va Robbana lakal hamd qatorliq so'zlardir. Shunga bu to'g'riliq musulmonlar ichida ziddiyatlashishning yoki o'zaro kamsitishning hojati yo'q. Bilal radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, aminni mendan burun davolmagan" deganligini rivoyat qilingan. Abu Nasr al-Qurayshi, Hasan va Ja'far Sodiq qatorliqlarning amin degan so'zi ichidagi mimni 2 qatim o'qiganligini dalil keltirdi. Namozning sirtidagi odamlarga aminni deyish mustahabdir. Namoz o'qigan kishiga u kishi mayli yolg'iz namoz o'qigan bo'lsin yoki imom bo'lsin va yoki imom iqtido qilib namoz o'qigan bo'lsin, amin deyishni sunnatdir. Buning dalili Abu Hurayra radhiyallohu anhuning payg'ambar alayhissalom rivoyat qilgan tuvandagi hadisidir. Imom amin desa, sizlarmi amin danglar. Bir kishi amin deganligi farishtalarning amin deganiga udul kelib qolsa, u kishining ilgariki qilgan gunohlari kechiriladi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Biringlar namoz amin desa, farishtalar osmonda amin desa, ikkisining birining amin deganligi, ya'ni birining amin deganligiga udul kelsa, amin deganning bilan u kishining ilgariki qilgan gunohlari kechiriladi. U amin deganligi farishtaning amin deganligiga udul kelsa, amin degan vaqt udul yoki ijobat qilinishda va yoki ixlos bilan deyishda udul kelsa deganlikdir. Imom Muslim kitobida Abu Musoning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Imom valaddallin desa, sizlar amin danglar. Alloh sizlarning tilaklaringlarni ijobat qiladi. Imom Tirmiziy amin deganning ma'nosi bizning umidimizni yerda qo'ymasang deganlik bo'ladi deydi. Shundaqla ko'p sondagi olimlar uning ma'nosini ey Alloh bizning tilakli maqsadlarimizni ijobat qilgan
deganlik bo'ladi deydi. Alloh taoloning marhamati bilan sura Fatihaning tafsiri tugadi. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Kristus, jimi hamd sana va go'zal maqtashlar butun koinotni yaratquchi va uni o'z hikmatiga loyiq ravishda idora qilib turg'uchi olamlarning parvardigori Alloh xosdir. U bizni o'zining kamoli qudrati, hikmat karomati bilan yaratib, osmon, zamin va u orliqdagi barliq narsalarni bizning foydalanishimiz uchun ne'mat qilib berdi. Shundaqla bizni dunyo va oxiratning baxt saodatiga erishtiradigan to'g'ri yo'lga yetaklovchi payg'ambarni avatdi. Bitmas tugmas nazu ne'matlik jannatdan xushxabar berguchi, mangulik ko'ydirguchi, do'zaxdan ogohlantirguchi Allohning izni bilan insonlarni Allohni bor va bir deb bilishga, uningga toat ibodat qilishga da'vat qiluvchi payg'ambarlarga, jumladan payg'ambarlarning eng oxirgisi butkul insonlarga toki qiyomatgacha ulga va yo'l boshlovchi bo'lgan go'zal axloqliq, esil xislatlik Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga, uning oila tavobatlari, sahobalari va qiyomatga qadar to'g'ri yo'lda mustahkam turadigan barliq mo'min musulmonlarga salomlar bo'lsin. Hamma nuqsondan pok, ulug' Parvardigorimiz Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandalarini shariat ilmlarini o'rganish va shu yo'lda ter to'kishdek oliy ishlariga muyassar qiladi. Yaqinqi yillardan buyon Uyg'ur avlodlaridan bir qism o'quvchilar o'zlarining borlig'ini mush yo'lga atab, vatan ichi va sirtida tirishib o'qib, a'lo natija bilan o'qish bitirishga boshlayotdi. Ular o'qish bitirgandan keyin Uyg'urlar uchun diniy materiallarning intayin kam bo'lishidek nihoyat cho'ng bir bo'shliqning borlig'ini va bu bo'shliqni to'ldirish mas'uliyati o'zlarining ustiga yuklanganligini, shundaqla Uyg'urlarning diniy materiallarga qarta kunsa eshayotgan ehtiyojini qondirish o'zlarining bosh tortib bo'lolmaydigan majburiyati ekanligini his qilishmoqda. Shunga bu jihatda bosh qotirayotgan bir qism din suyar qarindoshlarimizning moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashi, xolis yordam berishi ham rag'batlantirishi bilan biz bir qanchamiz saviyamizning chekliklik bo'lishiga qaramay Alloh taolaning irodasi va yordami orqasida mashhur diniy olim Ibn Kasirning islom dunyosidagi eng nupuzli tafsiri Qur'on Karim tafsirining bugungi davrdagi mashhur islom axloqchisi, mashhur islom tadqiqotchisi Sayfur Rahman al-Mubarak Fori riyosatchiligida bir turkum ulamolar tarafidan tahqiqlab qisqartirilgan Darussalom nashriyati tarafidan nashr qilingan nusxasini tarjim qilib Uyg'ur o'qirmanlariga sunish uchun bir yerga keldik. Gerçi bu kitob o'zining ifoda uslubining o'zgachiligi, ilmiy saviyasining yuqoriligi, tarjimonlardan yetarli darajada saviya va moddiy kuch talab qiladigan ish ekanligi nihoyat ro'shan. Haqiqat bo'lsa-mu, yanada Allohning yordamiga tavakkul qilib, iqtidorimizning yetishicha bu ishni vujudga chiqarishga tirishdik. Chunki musulmonlarning g'oyat zo'r ehtiyoji bor bu soha e'tiborsiz tashlanib qolsa, qiyomat kuni Allohning oldida javob berish masalasining haqiqatan oson emasligi hammamizga ayon. Tafsirning tarjima haqida. Hurmatli o'qirmanlar, hammalarga ma'lum bo'lgandek, Muhammad Salih Damulla Hajim tarafidan tarjim qilingan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan boshqa bizda texnik Qur'on Karim haqida to'liq yozilgan yoki tarjim qilingan birmu tafsir kitob yo'q. Demak, bu Hijriyaning 1-asrdan tortibla islom dini bilan tanishishga boshlagan, islom aqidasini turmushning hamma sohalari bo'yicha umumlashtirib kelgan Uyg'ur millati uchun cho'ng bir tarixiy bo'shliqdan iborat. Olim Ibn Kasirning bu tafsiri musulmonlarning tafsir sohasidagi asosli manbalarining biri bo'lib, bu kitobning Uyg'ur tiliga tarjim qilinib, Uyg'ur o'qirmanlari bilan yuz ko'rishi yuqoridagi bo'shliqni to'ldirsa ajab emas degan umidda boshlagan bu emgakni Alloh taolaning yordami bilan oxiriga elib chiqdik. Halbuki kitobning arab tili qoida qonuniyatlariga xos o'zgacha alohidaligi, mazmunlarining cho'nqurligi bizni bu kitobni tarjima qilish va tahrirlash jarayonida qisman qiyinchiliklarga uchratmay qolmadi. Uyg'urlarning arab
va Fars til madaniyatining kuchli ta'siriga uchrashi natijasida Uyg'ur tilidagi diniy atalg'u, istilohlar Fars va arab tili bo'yicha qabul qilinib kelganlikdan bu atalg'ularning mutlaq ko'p qismi o'qirmanlarga tonish bo'lsa-mu, yana ba'zilari faqatla tonishsiz. Shunga biz mundaq atalg'u va ifoda usullarini imkoniyatning yetishicha Uyg'ur tiliga mos qilib ifodalashga tirishdik. Biz yana bu kitobdan foydalanishga diqqat qilish zarur bo'lgan tövendagi nuqtalarni o'qirmanlarning samiga selishni muvofiq ko'rdik. Arabcha nusxasidagi rivoyat qiluvchilarning ismliklaridan shu rivoyatdagi dastlabki kishi bilan oxirgi kishining oralig'idagi kishilarning ismliklarini qisqartirib o'tdik. Ba'zi so'zlik va grammatikalar analizlarini qoldirib o'tdik. Qiroat ilmiga doir bayon qilingan farqli shevalarni va ulardan ilingan shaxsiy mazmunlarni qisqartirib o'tdik. Oyatlarning tarjimasi qisman joylarini hisobga olmaganda, hammasi degidek Muhammad Salih Damollajim tarjima qilgan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan ilindi. Avtorning oyatga bergan tafsiri bilan Muhammad Salih Damollajimning shu oyatga bergan tarjimasida o'xshamas bo'lgan qisman o'rinlarga izohat berildi. Tafsirni tarjim qilishda jumla tarjim qilish prinsipini qo'llandik. Ammo mazmun jihatda muhim bo'lmagan, takrorlanish qitim soni ko'p bo'lgan jumlalarni qoldirib o'tdik. Ba'zi shaxslarning tarjima holi va bir qism diniy atalg'ularning izohatlarini kitobning oxiridagi izohat bo'limiga berdik. Tafsirda ba'zi mazmun va ko'z qarashlarning takrorlanishi, mufassirlarning bir-biriga zid qarashlari va bash oxiri qisqartirib ilingan bir qism mazmunlar bor bo'lib, buningga keng o'qirmanlarning to'g'ri muomala qilishini umid qilamiz. Tafsirda payg'ambar alayhissalomning so'zlaridan boshqa mufassirlardan naql keltirilgan so'zlar intayin ko'p bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalomning so'zlari qo'sh tirnoq ichiga ilindi. Biz yana tafsirda Alloh kalimasini Alloh deb sahobalarga xos bo'lgan Alloh uningdan rozi bo'lsin, Alloh u ikkisidan rozi bo'lsin, Alloh ulardan rozi bo'lsin iboralarini arabchadagi ayni transkripsiyasi bo'yicha radhiyallohu anhu, radhiyallohu anhuma, radhiyallohu anhum deb ayol sahobaga qarta radhiyallohu anha deb aynan ishlatdik. Qur'on Karimning barliq koinotni yaratquchi, hammani rizqlantiruvchi, hammaga igdorchilik qiluvchi zot Alloh taolo tarafidan insoniyatning baxt saodat yo'lidagi mash'al qilinishi uchun nozil qilingan ilohiy dastur ekanligi hammamizga aydin. Shunlashqa Qur'on Karimni to'g'ri tushunish, to'g'ri hukm qilish, to'g'ri yakun chiqarish uchun uningga munosabatli nurg'un mazmunlarni bilish intayin zarur. Shunga tafsir to'g'risida to'xtalishdan ilgari o'qirmanlarning bu tafsirni va boshqa diniy kitoblarni o'qishda foydalanishi uchun Qur'on Karim ilmlariga doir ba'zi muhim temalar, qadimgi va hozirgi davrdagi tafsirlarni ham ularning turlari to'g'risidagi tövendagi bosqichlar bo'yicha yig'inchoqlab ma'lumot berishni muvofiq topdik. Qur'on Karimning islom dinidagi o'rni, Qur'on Karim islom dinining aqida, ibodat va ijtimoiy turmushning hamma taraflariga aloqador bo'lgan barliq hukmlarni to'liq o'z ichiga olgan mukammal bir dasturdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sana biz kitobni, ya'ni Qur'onni, hamma narsani, ya'ni kishilar muhtoj bo'ladigan diniy ishlarning hammasini tushuntirib beradigan, dillarga hidoyat, bandalarga rahmat, musulmonlarga mangulik saodat bilan xushxabar yetkazadigan qilib nozil qildik." Lekin Qur'on Karimda keltirilgan hukmlar, munosabatli masalalar haqida yig'inchoq shaklda bayon qilingan bo'lib, uning tafsiloti payg'ambar alayhissalomning hadis va sunnatlari orqali sharhlangan. Qur'on Karimning nozil bo'lishga boshlagan yili va uningga nozil bo'lgan yeri ishonchli tarixiy manbalarga asosan Qur'on Karim payg'ambar alayhissalomning hijriyadan 13 yil ilgari milodiyaning 611-yili Ramazon oyining 21-kuni dushanba kundan tortib tushishga boshlagan. Bu dal payg'ambar alayhissalom 40 yoshga kirgan yili bo'lib, Alloh taolo ulug' hikmati bilan Qur'ondan iborat bu muqaddas dastur payg'ambar alayhissalomga odam umrining aql, farosat, tushuncha jihatda eng yetilgan qirollik oltin davr bo'lgan 40 yoshda tushgan
Qur'on Karim dastlabda hamma narsa xotirlangan taxtadan, ya'ni Lavhul Mahfuzdan birinchi qavat osmondagi Baytul Izza degan yerga Qadr kechasi bir qatimda tushirilgan. Bu haqda Hakim Said ibn Jubayrdan Payg'ambar alayhissalomning Qur'on Karim hamma narsa xotirlangan taxtadan elib chiqilib, birinchi osmondagi Baytul Izza degan yerda qo'yildi deganlikni rivoyat qilgan. Ondan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Sura Alaqning 5 oyat G'ori Hiroda tunji nozil bo'lishga boshlagandan tartib 23 yil jarayonida to'liq nozil bo'lgan. Dastlabda tushgan oyat to'g'risida olimlar ikki xil qarashga ega. Buning biri eng dastlabda tushgan oyat Alaq surasining 5 oyatdir. Chunki tövendagi hadis buningga aniq dalil bo'la oladi. İmam Buxoriy bilan Muslim Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Hira g'orida ibodat qilayotganda Jibril alayhissalom kelib uningga o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. Jibril alayhissalom o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. 3-qatim Jibril alayhissalom yaratgan Parvardigoringning ismi bilan o'qigan deb Alaq surasining 5 oyatni o'qib Payg'ambar alayhissalomni uni o'qishga buyurdi. Ya'ni biri Sura Muddassir. Lekin olimlarning bu haqdagi rivoyatlarini cho'nqur tadqiq qilish orqasida erishgan yakunlari shuki, oyat e'tibori bilan eng dastlabda tushgan oyat Sura Alaqning 5 oyatdir. To'liq tushgan sura e'tibori bilan eng dastlabda tushgan sura Muddassirdir. Olimlar yana eng oxirida tushgan oyatning qaysi oyat ekanligi to'g'risida bir necha xil qarashga ega. Buning ichida eng to'g'ri bo'lgani Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyatidir. Buning dalili Ibn Abbosning Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlarning dargohiga sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyati eng oxirida tushgan oyatdir degan so'zidir. Qur'on Karimning radga tizilishi tartibi uning zaminga tushirilish tartibi bilan emas, Lavhul Mahfuzdagi tartibi bo'yicha Jibril alayhissalomning qaysi suraning oldiga yoki orqaga qaysi oyatni qayerga qo'yish haqida Payg'ambar alayhissalomga bergan ko'rsatmasi va Payg'ambar alayhissalom har yili Ramazonda Qur'onni hozirgi tartib bo'yicha Jibril alayhissalomga bir qatim tanishtirdi. Hayotining oxirgi yildagi Ramazonda bo'lsa 2 qatim tanishtirgan. Qur'on Karim 114-sura. Qur'on Karim 114 sura 6236 oyatdan tarkib topgandir. Suralarning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitish, bir suraning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitishda olimlarning ko'z qarashi tuvandagidek 3 xil nuqtaga markazlashgan. Birinchi, mayli hijratdan ilgari yoki keyin bo'lsin, Payg'ambar alayhissalomga Makkada tushgan suralarni Makkada tushgan deb atash, Madinada tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash bo'yicha bo'lganda Payg'ambar alayhissalomga Mina va Arafat tog'laridagi Makkaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Makkada tushgan suralarning qatoriga, Uhud tog'i va Badr quduqining Madinaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Madinada tushgan suralarning qatoriga kirdi. Ikkinchi, Makkadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Makkada tushgan, Madinadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash sahobalarning fikriga asosan Alloh taolaning Qur'on Karimdagi, ya'ni ey insonlar degan so'zlar bilan boshlanganlari Makkada nozil bo'lgan. Ya'ni ey iymon etgan kishilar degan so'z bilan boshlanganlari Madinada nozil bo'lgan. 3. Hijratdan burun tushgan suralarni Makkada tushgan, hijratdan keyin tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi.
Bu qarash bo'yicha bo'lganda hijratdan keyin payg'ambar alayhissalomga u Makkaga borganda tushgan suralarmi Madinada tushgan sura deb ataladi. Bu eng to'g'ri va kuchli bo'lgan mashhur qarashdir. Suralarning Makkada nozil bo'lgan yoki Madinada nozil bo'lgan deb atalishimi mush qarash bo'yicha bo'lgan. Suralarning Makkada yoki Madinada tushganligini bilishning foydalari. Suralarning qayerda tushganligini bilishning foydalarini tuvandagi 3 xil nuqtaga yig'inchoqlashga bo'ladi. Birinchi, biror o'rinda biror ishni qilishdan to'sish yoki biror ishga buyurishga kelgan mazmundagi oyatlar yana bir o'rinda uni aksicha kelgandek yoki ozroq qo'shimcha qilingan yoki ma'lum bir sabablarni shart qilgan holda kelgandek o'xshamaslik ko'rilganda qaysi hukmning amaldan qoldirilganligini bilib olishga foydali. Chunki ko'pincha ahvolda amaldan qoldirishga ko'rilgan oyatlarda Madinada tushgan oyatlar Makkada tushgan oyatlarning hukmini amaldan qoldirib keladi. Bu ikki xil hukmda albatta Madinada tushgan oyatning hukmiga amal qilindi. Ikkinchi, islom dinining ahkam qoida tuzum belgilamalarining yo'lga qo'yilishi jarayonini bilib olishga yordami bo'ladi. Mehribon Alloh biror ig'ir hukmni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, uni biroqla yo'lga qo'ymasdan, balki bosqichlarga bo'lib qadam yo'lga qo'yish usulini tutadi. Aroqning harom qilinishining 3 bosqichga bo'linib, oxirgi bosqichda keskin holda harom qilinishimi buning bir misolidir. Hukmlarning tadrijiy holda yo'lga qo'yilishi islom dinining o'ziga xos hikmatga ega din ekanligining ro'shan pakitidir. Chunki bu xil usul hech qanday tarbiya ko'rmagan kishilarni, ya'ni tarixiy va ijtimoiy muhitga, shundaqla o'z qavmiga, o'z millatiga tava psixik xosligi bilan ma'lum bir narsani tushunishdan, uni qabul qilishdan, uningga odatlanishdan nihoyat yiroq qolgan kishilarni tarbiyalashda eng yaxshi tadbir hisoblanadi. 3. Suralarning qayerda tushganligiga ko'ngil bo'lish, olimlarning uni qaysi joyda, qanday ahvolda, nima sababdan tushganligini bilishi va uni to'g'ri tushunib, to'g'ri hukm qilish uchun intayin muhim. Qaysi suraning qayerda tushganligini ko'rsatib beradigan alomatlar sahobalar va toibillardan qilingan ishonchli rivoyatlarga asosan bekitilgan. Biz bu alomatlarni o'qirmanlarning Qur'on o'qiganda qaysi suraning qayerda tushganligini o'zligidan bilib olishiga yordam bo'lsin uchun qisqagina bayon qilmoqchimiz. 1. Arabcha kalla degan so'z barcha har qanday sura Makkada tushgan. Bu so'z Qur'onda 33 yerda takrorlangan bo'lib, bularning hammasi Qur'onning oxirgi 15-parasining ichidagi 15 sura ichida kelgan. 2. Secda oyati bor har qanday sura Makkada tushgan. 3. Baqara va Al-Imron suralaridan boshqa suraning beshida o'zib o'qiladigan elifba harflari bor. Har qanday bir sura Makkada tushgan. 4. Baqara surasidan boshqa burungi payg'ambarlar va ummatlarning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 5. Baqara surasidan boshqa Odam alayhissalom bilan iblisning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 6. Ey insonlar yoki ey odam bolalari degan so'zlar kelgan suralar Makkada tushgan. Ey mu'minlar degan so'z bor suralar bo'lsa Madinada tushgan. Faqat sura Hajdagi ey mu'minlar deb boshlangan bu oyat buningdan mustasno. 7. Islom dinining aqidalariga oid mazmundagi suralar Makkada farz amallarning hukmlarini va jinoyatlarning jazolarini bayon qilgan suralar Madinada tushgan. Chunki payg'ambar alayhissalom Makkaga chaqida sahobalarga dinning asosi bo'lgan aqida, tavhid hukmlarini bildirgan. Madinaga hijrat qilib borgandan keyin islom dinining tarqalishi, kengayishi va kuchlanishiga ergishib, qonun tuzumga oid hukmlarni bayon qilishga va amillashtirishga boshlagan. 8. Oyatlari qisqa kelgan suralarning ko'pinchisi Makkada, oyatlari uzun kelgan suralarning ko'pinchisi Madinada tushgan. 9. Ankabut surasidan boshqa munofiqlarning bayoni bor har qanday sura Madinada tushgan. Chunki musulmonlarning kuchi ojiz bo'lgan Makkadagi chaqlarda munofiqlik harakatlari ko'rilmagan. Musulmonlar Madinaga hijrat qilgandan keyin islom dinining kuchayishiga ergishib, dinning kuchidan qo'rqib musulmon bo'lib olgan munofiqlar paydo bo'lishga boshlagan.
Oyatlarning tushish sabablari va uni bilishning ahamiyati. Qur'on Karimning oyatlari biror sabab bilan tushirilgan oyatlar va tushishga hech qanday sabab bo'lmagan, ammo Alloh taolo faqat o'zining dinining har qaysi taraflarini bandalariga bayon qilib berish maqsadida tushirgan oyatlar deb ikki xilga bo'lindi. Ikkinchi xilida tushgan oyatlar ko'p sonni egallaydi. Biror ish sababidan tushirilgan oyatlar bo'lsa, so'ralgan yoki so'ralmoqchi bo'lgan biror ishqa yoki hukm qilinishga zarur bo'lib qolgan biror masalaga qarata tushirilgan bo'ladi. Ko'p sondagi olimlarning birlikka kelgan ko'z qarashi bo'yicha oyatlarning tushish sababini bilish nihoyatda muhim ahamiyatlarga ega bo'lib, uningdan erishadigan foydalar tuvanliklaridan iborat. Birinchi, hukmlarning yo'lga qo'yilishdagi hikmatlarni tushunish. Ikkinchi, hukmlarni umumlikdan xoslashtirish. Uchinchi, oyat nimaning ko'z tutilganligini oydinlashtirishga yordam berish. Bu haqda Ibn Taymiya oyatlarning tushish sababi bilan shu oyatning ma'nosini yaxshi tushunishga foydalidir. Chunki biror ishning yuz berishiga sababchi bo'lgan omil shu ishni yaxshi tushunishga yordam beradi degan. 4. Oyatning tushishiga sababkor bo'lg'uchining kimligini bilish. Qur'onning kitob shaklida to'planishi. Qur'on Karim Payg'ambar alayhisalomga payg'ambarlik vazifasi topshirilgandan tortib toki vafot bo'lg'uchi bo'lgan 23 yil jarayonida mayli kecha yoki kunduz bo'lsin, Alloh taolaning xohlagan vaqtda tushirilib turdi. Payg'ambar alayhisalom biror oyat tushgan hamon oyatlarni yozishga tayinlangan sahobalarga uni yozishga buyurib, oyatning yozish o'rni va tartibini ochiq ko'rsatib berdi. Xurma daraxining qovzoqlari, tira yoki yopiloq toshdek narsalarning ustiga yozilgan oyatlar Payg'ambar alayhisalomning o'ylarining birarida saqlanadi. Har vaqt Payg'ambar alayhisalom oyatlar tushib turg'achqa, Qur'on Payg'ambar alayhisalom zamonasida hozirgidek bir kitob shaklida to'planmagan edi. Payg'ambar alayhisalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu xalifalikka tayinlandi. Shu davrda musulmonlar bilan payg'ambarlik da'vosini qilgan Musaylima kazzobning odamlari orasida nihoyat cho'ng bir urush yuz berib, bu urushda shahid bo'lgan ko'plagan musulmonlarning qatorida Qur'onni yod olgan nurg'un qorilarmi bor edi. Umar roziyallohu anhu qorilarning bu urushda shahid qilinib ketib, Qur'onning mukammal saqlanib qololmasligidan andish qilib, Abu Bakrning qishiga kelib, Qur'onni bir kitob shaklida to'plash maslahatini berdi. Payg'ambar alayhisalom hayot vaqtida qilmagan, ham qilishga buyurilgan bir ishni qilishdan shikillanib qolgan Abu Bakr roziyallohu anhu Umar roziyallohu anhuning qayta o'tinishi bilan buningga ma'qul bo'lib, Qur'onni hozirgi shaklda ratlab chiqishga, ayni chaqda Payg'ambar alayhisalom tarbiyadan oyatlarni yozishga tayinlangan qori Zayd ibn Sabitni mas'ul qildi. Qur'onni kitob shaklida to'plashda Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhuga ayni chaqda yozilib, Payg'ambar alayhisalomning uyida saqlangan oyatlar bilan qorilarning yod olg'ini o'zaro selishtirilib bo'lgandan keyin yozishni topildi. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu o'zimi Qur'onni puxta yod olgan qori edi. Zayd ibn Sabit Qur'onni kitob shaklida to'plashda asosliqi Payg'ambar alayhisalomning uyiga qo'yib qo'yilgan oyatlarga tayandi. Qo'shimcha qilib Qur'onni yozib o'z oldiga saqlayotgan sahobalarning yozmalariga tayandi. Lekin ular yozib saqlagan oyatlarni qabul qilishdan burun shu oyatlarning Payg'ambar alayhisalomning ko'z oldida yozilganligiga guvohchi bo'lgan ikki odil kishining bo'lishini shart qildi. Allohning xolishi, Abu Bakrning buyurishi, Umar roziyallohu anhuning talabi, boshqalarning qo'llab-quvvatlashi, Zaydning qattiq astoydil bo'lishi va tirishchanligi bilan Qur'on bir butun kitob bo'lib to'planib chiqdi. Bu kitob Abu Bakrning vafotigacha uning qishida, ondan keyin Umar roziyallohu anhuning qishida, Umarning vafotidan keyin uning qizi Payg'ambar alayhisalomning ayoli Hafisaning uyida saqlandi. Osmon roziyallohu anhuning xalifalik davrida nurg'unlagan joylarning islomga kirib, islom davlatiga aylanishi bilan islom davlatining chegarasi kengaydi. Qur'on aslida 7 xil qiroat shivisi bilan tushgan bo'lib, yangidan islomga kirgan Qur'onning mushundoq ko'p shivi bilan tushganligini bilmaydigan kishilar orasida Qur'onni bir xil shivida o'qigan biri, yana bir xil shivida o'qigan birining o'qigan Qur'onni e'tirof qilmaslikdek ziddiyatlar kelib chiqdi. Bu xil ixtiloflarning yomon oqibat keltirib chiqarmasligi uchun
Osman radhiyallohu anhu hafisining yenidagi Qur'onni akeldirib, Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu, Abdullah ibn Zubayr, Said ibn As, Abdurrahman ibn Harisa qatorliqlardan tarkib topgan bir guruh kishilarni tashkillab, Qur'onni Quraysh shivisi asosida 6 nusxa, ya'ni bir rivoyatda 7 nusxa ko'paytib, yezib shu chog'dagi islom viloyatlariga bir nusxadan avatib berdi. Hafisidan ariyat olgan asl nusxani o'ziga qaytarib berib, ko'paytirilgandan bir nusxasini o'z yonida saqlab qoldi. Ko'paytirilgan bu yangi nusxalardan boshqa hamma Qur'onlarni, hatto sahobalarning o'zlari yozib saqlayotgan nusxalarini butunlay ko'ydirishga, Qur'onni yangi nusxa bo'yicha o'rganishga va o'rgatishga buyruq tushirdi. Mana bu biz ko'rayotgan Qur'onning Osmoniya nusxasi deb atilishining sababidir. Ishonchli materiallarga qaraganda, ko'chirilgan o'sha qo'l yozmalarning bir qismi dunyodagi cho'ng muzeylarning ba'zida saqlanib kelmoqda. Biz Qur'on Karimning tafsiri turlari haqida to'xtalishdan burun Qur'on Karimning tafsiri degan nima degan savol ustida to'xtalmoqchimiz. Qur'on Karimning tafsiri bo'lsa, mufassirlarning o'z tushunchasi, diniy va ilmiy saviyasi orqali egallagan ma'lumotlar asosida Qur'on oyatlarining maqsadlarini ro'shanlashtirib berishidir. Qur'on Karim haqida yozilgan tafsirlar nihoyatda ko'p bo'lib, ular ko'z qarash va fikr jihatda tuvandagidek 6 cho'ng turga bo'lindi. Asrlarga tayinib qilingan tafsirlar. Bu xil tafsirlarni yozuvchilar tafsir qilish usulida o'zlarining aqli tafakkuriga tayanmasdan, balki bir oyatni boshqa bir oyat bilan, agar u oyat haqida payg'ambar alayhissalomning hadis bo'lsa, shu hadis bilan yoki sahobalardan va tabiinlardan qolgan asar bo'lsa, shu asarlar bilan tafsir qilgan. Tuvandagi bu xil turdagi tafsirlardandir. Birinchi tafsir Tabari. Bu tafsirning avtori Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir ibn Yaziddir. Ibn Jarir tafsir qilishda oyatlarni sahobalar va tabiinlardan qolgan asarlarga tayinib tafsir qilib qolmasdan, balki ulardan rivoyat qilingan asarlarning kuchlik yoki ojiz ekanliklariga alohida ishorat qilib, qaysi qarashning qaysidan kuchli ekanligini baholab o'tadi. Bu tafsir yuqorqidek ortiqchiliklari bilan bundan burun bu tur bo'yicha yozilgan tafsirlarning eng oldin qatoriga qo'yilgan. Ko'plagan olimlar bu tafsir haqida nihoyat yaxshi baho bergan. Hatto Imom Navaviy bu tafsirning ta'rifini qilib, hech kim Ibn Jarirning tafsiridek biror tafsir qilmadi deb maqtagan. Lekin bu yerda eskartib o'tishga tegishli bir masala shuki, Ibn Jarir shu zamonlardagi kishilarga ma'lumlik ekanligini nazarda tutib, tafsirda rivoyat qilgan ba'zi olimlarning ba'zi rivoyatlarning to'g'riliq darajasiga yetmaganliklariga eskartish bermay o'tib ketgan. Bu tafsir ammo orasiga keng tarqalgan tafsirlarning biridir. Tafsir Ibn Kasir. Bu qo'lingizdagi mazkur tafsir kitob bo'lib, bu tafsir mushu tur bo'yicha maydonga kelgan tafsirlar ichida eng to'g'ri deb baho berilgan, shundaqla islom dunyosida yuqori nufuzga ega bo'lgan tafsirlardandir. Alloh taolo xolasa bu tafsir haqida o'z navbatida tafsili to'xtalamiz. Bahrul Ulum. Bu tafsirlarning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan Samarqandlik Abul Lays Nasr ibn Muhammad ibn Ibrohim degan olimdir. Avtor bu tafsirni yozishda sahobalar va tabiinlarning so'zlarini va so'zlarning kim orqali rivoyat qilinganligini tilga olmagan asosda bayon qiladi. Bu tafsir hozirmi ba'zi kitobxonlarning qo'l yozma holatida saqlanmoqda. Al-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Bu tafsirning avtori Jaloluddin Abul Fazli Abdurrahman ibn Abu Bakr ibn Muhammad degan olimdir. Bu tafsir bu turdagi tafsirlarning ichida faqat asarga tayangan tafsirdir. Bu tafsir 6 tom qilinib bisilgan bo'lib, kishilar orasida tarqalgan. Bu turda yozilgan tafsirlardan, ya'ni yuqorida bayon qilib o'tganimizdan boshqa nurg'un tafsirlar bor. Fiqh ilm asosi o'ringa qo'yib yozilgan tafsirlar. Fiqh ilm ya'ni islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlarini asos qilib yozilgan tafsirlar mazmun jihatda islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlariga aloqador barliq talablarini o'z ichiga olgan. Bu xil tafsirlar ba'zi biror mazmunning
ba'zi biror mazhabning ko'z qarashini asosiy o'ringa qo'yib yozilsa, ba'zi 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirish asosida yozilgan. Bu turdagi tafsir kitoblaridan tövəndə bir neçəsini tilgə ilib o'timiz. Birinci, Ahkamul Qur'an, ya'ni Qur'onning hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Jassas degan nom bilan mashhur bo'lgan Abu Bakr Ahmad ibn Ar-Razi degan olim yozgan. U Hanafi mazhabida bo'lib, u bu mazhabning katta olimlarining biridir. Shunga uning tafsir kitobimi Hanafi mazhabining ko'z qarashi asosida va fiqh turda eng burun yozilgan asosli tafsir hisoblanadi. Ahkamul Qur'an, ya'ni ikkinchi Ahkamul Qur'an, ya'ni Qur'on hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Ibnul Arabiy degan nom bilan mashhur bo'lgan Andaluslik Ispaniya Abu Bakri Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Umar degan olim yozgan. Abdur Maliki mazhabida bo'lib, uning mazkur tafsiri kitobimi Maliki mazhabining ko'z qarashi asos qilingan holda yozilgan. Bu tafsir kishilar orasida keng tarqalgan. 3. Jami'ul Ahkamil Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlarining to'plami degan tafsir kitob bo'lib, buni Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Bakr degan Andaluslik ispaniyalik olim yozgan. Abdur gerçi Maliki mazhabida bo'lsa-mu, lekin boshqa mazhab imomlarining ko'z qarash, dalil faktlarini bayon qiladi. Bu tafsir mushtur bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida eng esil va keng doirada yozilgan tafsirdir. Biroq Abdur o'zi Maliki mazhabida bo'lg'achqa qisman hollarda o'z mazhabiga eg'ib ketib qilishdan saqlanolmagan. Bu tafsirmi kishilar orasiga tarqalgan. 4. Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari. Bu tafsirni Harisi degan nom bilan mashhur bo'lgan Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Kiya degan olim yozgan bo'lib, Abdur bu tafsirni o'zi tava bo'lgan Shafi'i mazhabining ko'z qarashini asos va uni qattiq himoya qilgan holda yozib chiqqan. Bu tafsir kishilar orasiga tarqalmasdan faqat kitobxonlarda qo'l yozma sifatida saqlanmoqda. Yuqorida tilga ilingandek tafsirlar faqat burunqi zamonda yozilgan. Shundaqla asosiy jihatdan biror mazhabning ko'z qarashiga bakrak berilgan holda yozilgan tafsirlardir. Bundan boshqa yaqinqi 100 yil mobaynida shar'iy masalalarga qarata 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirib tadbiqlash asosida yozilgan yangi tafsirlarmi xeyli ko'p. Bu tafsirlardan birinchi Muhammad Ali Sayisining Ayatul Ahkam, ya'ni hukm oyatlarining tafsiri degan kitobidir. Bu tafsir 2 tom bo'lib, hozirgi ko'plagan islom oliy maktablarida darslik qilib o'tilmoqda. Bu tafsirda boshqa tafsirlarda yo'q ortiqchiliklar bilan hozirgi zamonda yozilgan mushu temadagi tafsirlar ichida oldingi o'rinda turadi. 2. Muhammad Ali As-Sabunning Ayatul Ahkam degan tafsir kitobidir. Bu tafsirmo 2 tom bo'lib, ammo orasiga keng tarqalgan. Ammo bu tafsir ilgirki tafsirda keng doirada emas. Shundaqla uningga bor ba'zi hukmlar buningda yo'q. Lekin bu tafsirdami uningga yo'q ba'zi ortiqchiliklar bor. Yuqorqi tafsir kitoblardan boshqa mayli biror mazhabning yoki 4 mazhabning va yoki 4 mazhabdan boshqa Shia mazhabidagi mazhablarning ko'z qarashini asos qilgan holda yozilgan tafsir kitoblarimi xeyli bor. Tarix va qissalarni asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlarda tarixiy voqealar va qissalar, ilgari o'tgan payg'ambarlar va ularning ummatlarining xabarlari haqida mazmunlar ko'p to'xtaladi. So'lab va xozinlarning tafsirlari bu xildagi tafsirlarning mashhurlaridir. So'lab o'zining tafsirida garchi oyatlarni tafsir qilishda payg'ambar alayhissalomning hadislariga va asarlariga tayangan bo'lsa-mu, lekin tafsirda tarixiy voqealar va qissalarning bayoni ko'pdir. Qissalarni bayon qilishda hatto ahli kitoblardan qabul qilingan qissalarni uning xato to'g'riligiga ishorat qilib qo'ymasdanla o'tib ketadi. Ammo Xazin tafsirida tarixiy voqealar va qissalarni bayon qilganda uning to'g'ri xatoligini eskartib o'tadi. Qur'on Karimning grammatikalik til qurilmasini asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlar asosan arab tilining morfologiya va sintaksislik so'z tarkibiga ahamiyat berib, Qur'on Karimning so'zlarining tuzilish qoidalari, har xil grammatikalik shakllari, ham shular orqali ifodalangan grammatikalik ma'nolari,
so'zlarning birikmasi va jumla qurilmasi jihatlardan arab tilining eng yuqori o'lchamiga uyg'un bo'lgan holda tushganligini, til boyligi mo'l bo'lgan arablarning islom kelishidan burungi til san'ati eng yuqori darajaga ko'tarilganda, shuningga mos holda texnik mukammal bo'lgan bir kitob bo'lib tushganligini bayon qiladi. Tuvandikilari bu turda yozilgan tafsirlardir. Al-Bahrul Muhit. Bu tafsirlarning avtori Abu Hayyan degan nom bilan tanilgan Andaluslik Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan degan kishi. U Hijrining 654-yil tug'ilgan. Uning bu tafsiri kishilarning orasiga tarqalgan. Ikkinchi Kashshaf. Bu tafsirning avtori Zamaxshari degan nom bilan tanilgan. Xorazmlik olim Muhammad ibn Umar ibn Muhammad ibn Umar degan kishi bo'lib, bu kishi Mu'tazila e'tiqodidandir. Shunga uning bu tafsirimi bu qarashni yaqilgan mazmunlardan xoli emas. Lekin bu tafsir bu tür bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida grammatikalik va boshqa jihatlarda nihoyatda ilg'or fikrlarni o'ttirib qo'ygan bo'lg'achqa, sunniy aqidasidagi musulmonlar bu tafsirlarning Mu'tazila qarshiga aloqador mazmunlarini chiqarib o'tib, kishilarning bu tafsirdan foydalanish uchun nihoyatda ahamiyatli bir xizmat ko'rsatgan. 3. Madarikil tanzil val haqqaiqul ta'vil. Bu tafsir tafsiri Nasafi degan ism bilan mashhur bo'lgan. Bu tafsirning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan katta olim Abdullah ibn Ahmad ibn Mahmud Nasafi degan kishidir. U mazkur tafsir kitobini Zamaxsharining Mu'tazila ko'z qarishidan nihoyat yiroq bo'lgan holda uning Kashshaf degan tafsiridan va Tafsirul Baydavilardan ixchamlab yozib chiqqan. Falsafiy ong va aqliy ko'z qarashlar asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu mavzuda yozilgan tafsirlarning eng mashhuri Faxruddin Razi degan nom bilan mashhur bo'lgan Muhammad ibn Umar ibn Husayn ibn Hasan ibn Ali tarafidan yozilgan Mafatihul G'ayb, ya'ni g'ayblarning ochqichlari degan tafsirdir. Avtor bu tafsirda osmon jismlari, tabiat ilmlari ustida to'xtaladi. Faylasuflarning va hikmat egalarining so'zlarini ko'p naql qiladi. Ularning dinga qarshi xato ko'z qarash fikrlarini va din haqida bo'lgan shak shubhalarni bayon qilib, ularga radiya berdi. Biroq radiya berishda ularning dalil paketlari kuchli holatda bayon qilinib, o dalillarga berilgan radiyalar ojiz holatda bo'lib qolgan taraflari bor. Olimlar bu tafsirga ichida oyatlarning tafsiridan boshqa hamma mazmunlar bor bo'lgan tafsir deb baho berishgan. Bu tafsirmo kishilarning orasiga tarqalgan tafsirlardandir. Sunniy mazhabdagilarning aqidasidan chetnab ketgan toiflarning yozgan tafsirlari. Qur'on Karim Alloh taolaning ro'shan paketlari va keskin hukmlarini o'z ichiga olgan muqaddas ilohiy dastur bo'lib, u mazmuni aniq, bandalarga vaz nasihat qilib tushirilgan kitobdir. Lekin sunniy aqidasidan yot holda har xil g'araz, maqsad va nishon ostida maydonga kelgan toiflar o'zi texnik mukammal toiflar o'z maqsadlarini ishga oshirish, nodon xalqlarni qaymoqtirib, o'zlarining xato fikr, ideyalari ostiga to'plash uchun Qur'on Karimning oyatlarini o'z nazariyalariga mos holda tafsir qilgan. Tuvandagi tafsirlar bularning bir qismidir. 1. Kashshaf. Bu tafsirning qanday tafsir ekanligini va avtorining Mu'tazila aqidasida ekanligi biz yuqorida bayon qildik. 2. Tanzihul Qur'on anil mata'in. Bu tafsirning avtori Qozi Abdul Jabbar ibn Ahmad ibn Khalildir. Bu kishi Mu'tazila toifasining katibishi bo'lib, uning bu tafsirni yozishdagi maqsadi o'z qarashini sharhlash va dalillash uchun bo'lgan. Shunga u bu tafsirda Qur'onning hamma oyatlarini tafsir qilmasdan, aksicha oyatlarning ichidan o'z xohishiga va ko'z qarashlariga dalil bo'la oladi deb qaragan oyatlarni tafsir qilgan. 3. Tafsiri Ibn Arabiy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah Muhiddin ibn Arabiydir.
u Qur'on Karim oyatlarining oshkora va maxfiy ma'nosi bor oyatlardan ko'zda tutilganini faqat uning maxfiy ma'nosidir deb e'tiqod qiladigan toiflardan bo'lib, u o'zining bu qarashini tafsir kitobida keng ko'lamda tashviq qilgan. Oyatlarni tafsir qilganda ularning oshkora ma'nosini butunlay amaldan qoldirib o'tgan. Qur'on Karimning tafsirlarida yuqorqidek turga ayirish usuli bo'yicha 6 turga bo'linganligidan sirt yana ommabop hukm bo'yicha asarga tayinib qilingan tafsirlar va aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar deb ikki cho'ng turga bo'lindi. Asarga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, biz yuqorida bayon qilib o'tgandek mazmundosh oyatlarga, payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan hadislarga, sahobalar va toibinlardan rivoyat qilingan asarlarga tayinib qilingan tafsirlardir. Aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, asarga tayinib qilingan tafsirlarning aksicha bo'lib, bu faqat tafsirshunos olimlarning aqli tafakkuri va ko'z qarashi va o'zi shug'ullanayotgan ilmning ehtiyojiga mos holat qilingan, shundaqla bu xil usulni qo'llanishda cho'qim islom dinining ruhiga, Alloh taolaning oyatlarida ifodalamoqchi bo'lgan maqsadiga uyg'un bo'lishni, havoyi havas va xohishlarning ta'siridan yiroq bo'lishni shart qilgan holda qilingan tafsirlardir. Bu turdagi tafsirlarning ichiga yuqorida so'zlab o'tilgan fiqh, tarix va qissalar, falsafa va arab tili grammatikaları asos qilinib yozilgan tafsirlar kirishdan sirt yana tuvandagi tafsirlarga kirdi. Birinchi, tafsiri Baydavi. Bu tafsirning avtori bo'lgan İmam Baydavi Narisiddin ibn Said oyatlarni tafsir qilganda arab tilining grammatikalik qoidalariga uyg'un holda sunniy mazhabining dalil faktiri bo'yicha nihoyat inchiklik bilan tafsir qiladi. Avtor oyatlarni tafsir qilish jarayonida har bir surning oxirisiga shu surga munosabatli hadislarni keltiradi. Lekin shu hadislarning sahih darajasiga yetgan yoki yetmagan hadis ekanligi haqida hech qanday izohat bermaydi. Bu tafsir uchun nurg'un sharhlar yozilgan bo'lib, Hashiyatul Shihabil Xifaji degan sharhi uning eng yaxshi sharhisi hisoblandi. Ikkinchi, tafsiri Jalalayn. Bu tafsirning avtori Jaloliddin Muhammad al-Muhalla va Jaloliddin Abdurrahman Suyutilardan iborat ikki katta diniy olimdir. Ularning bu tafsirini nihoyat qisqa va tushunishli qilib yozilgan tafsiri bo'lib, bu alohidaligi bilan eng keng tarqalgan va yetkazgan manfaati nihoyat cho'ng bo'lgan tafsirlarda bo'lib qolgan. Saviyasi tuvan odamlar bu o'xshash o'qib foydalana oladigan bu tafsir diniy o'qirmanlarning arasida keng tarqalgandan sirt atoqli diniy olimlardan bir qismlarimi bu tafsirni o'zlarining diniy dars o'qishlarida va diniy suhbatlarida qo'llanib kelmoqda. Yangi asrda yozilgan tafsirlar. Birinchi, Al-Jawahir fit Tafsiril Qur'on. Bu tafsirlarning avtori Shayx Tantaviy Javhardir. Bu tabiat ilmiga nihoyat qiziqadigan olim bo'lib, tafsirlarda mushu sohadagi ilmni o'rganishga kuchli rag'batlantirgan. Hem şu mazmunni gavdalantirish bilan birga o'simlik, hayvonotlar, tabiat manzaralari qatorliq suratlarni qistirib qo'ygan. Shuning uchun bu tafsir ko'p sonli olimlarning deganda qarishiga ilishiga erishalmagan. Ikkinchi, Tafsirul Manar. Shayx Muhammad Rashid Rizo tarafidan yozilgan bu tafsir ma'nosi oson bo'lgan so'zlar bilan yozilgan. Oyatlar adabiy bayon usuli bilan tushuntirilgan tafsir bo'lib, avtor bu tafsirda islom dinining dushmanlarining bu dinga qarta keltirgan shak shubhalariga radiya berib, ularga haqiqatni tushuntirdi. Jamiyatdagi barliq illat, nachar qilmishlar faqat Qur'on Karimning ko'rsatmasi bo'yicha davolashga bo'lganligini ta'kidlaydi. Avtor tafsirda o'zining Qur'on Karimning insonlarni ikki dunyolik baxt saodatga erishtiradigan haqiqat ekanligini kishilarga tushuntirman degan ulug'vor g'oyasini gavdalantirgan. Bu tafsir Sura Fatihadan boshlanib, Sura Yusufning 101-oyatiga kelganda avtor vafot bo'lib ketib, davomi to'xtab qolgan. Bütün chiqqan qismi cho'ng-cho'ng 12 tom bo'lib, bislib tarqatilmoqda. 3. Fi Zilalil Qur'on. Bu tafsirning avtori yangi davrdagi islom beg'ida yetishib chiqqan isil mo'tavarlarning biri bo'lgan olim Said Qutbdir. U islom dinini insonlar hayotida hamma taraflariga bog'lanishliq, islom dini hayot karvoniga yetakchi bo'lish kerak degan aqidadagi mutafakkirlardandir.
u hayotining oxirigacha mushu aqida uchun kurash qilib shu aqida yo'lida shahid bo'ladi. Uning tafsiri islom dunyosida olqishga erishgan tafsirlardandir. Abdur tafsirida hozirgi dunyoda maydonga kelgan barliq ijtimoiy kasallik va zavolliqning davosi faqat islom dini ekanligini, insonlarni gumrohlikdan faqat islom dini orqali qutuldirg'i bo'lganligini, hamma narsani yaratgan Parvardigori Alloh taolaning Qur'onda ko'rsatgan haqiqiy to'g'ri yo'lga qaytgandilar. Ondan ikki dunyolik baxt saodatga erishishkili bo'lganligini alohida ta'kidlab o'tgan. Uning bu ko'z qarashi haqiqatdir. Chunki hozirgi dunyoda yuz bergan og'ir ijtimoiy illatlar, kasallar, fojialarga boshlaydigan har qanday bir kichik omil va sababga Alloh taolo Qur'onda yo'l qo'ymagan. Alloh taolo nimani cheklasa, shuni qilgan. Nimani buyursa, shuni qilmagan eski insonlarning sababidan kelgan yer shari xarakterlik buzilish dunyoning gumron bo'lishini, ya'ni qiyomatning bo'lishini tezlashtirmoqda. 4. El-Tefsirul Bayan lil Qur'anil Kerim. Bu Shati'ning qizi degan nom bilan mashhur bo'lgan Aysha Abdurrahmon tarafidan qilingan tafsirdir. Abdur tafsirida oyatlarni tafsir qilishda Qur'on Karimning adabiyligiga ko'proq e'tibor bergan. 5. Safvatut Tafasir. Bu tafsirning avtori Muhammad Ali Sabuni bo'lib, uning bu tafsiri o'qirmanlarning Qur'on Karimning ma'nosini nihoyat osonla tushunib oladigan uslubda yozilgan. Bu tafsir o'qirmanlarni Qur'onning ichiga elib kirib ketadi. Bu tafsir omma orasiga nihoyat keng doirada tarqalgan. 6. Tafsirul Munir. Bu tafsirning avtori doktor Vahbatul Zuhayli bo'lib, avtor tafsirni burunqi har xil turdagi tafsirlardan foydalangan holda yozib chiqqan. 7. Advaul Bayan. Bu tafsirning avtori Sheyx Muhammad Amin Muhammad Muxtardir. Bu tafsir 10 tom bo'lib bisilgan. Bu tafsirda fiqh tarafga ko'proq e'tibor berilgan. 8. Tafsirul Qur'on Karim fi kalamil Mannan. Bu tafsirni Sheyx Abdurrahman ibn Nasir Said yozgan. Bu tafsirni Salafi aqidasidagilar nihoyat yoqtirib o'qiydi. 9. Aysarut Tafasir. Bu tafsirni Abu Bakr Jabir al-Jazair yozgan. Bulardan boshqa ismlari bu yerda bayon qilinmagan xeyli ko'p tafsirlar bordir. Ibn Kesirni tonishtirish. Mashhur diniy olim, tarixshunos, fiqhshunos va tafsirshunoslarning peshvolaridan bo'lgan, shundaqla yuqori darajada shuhrat qozongan, ilmiy asarlari, tadqiqot natijalari bilan islom dunyosining cho'lpiniga aylangan marhum ustoz Ibn Kesirning bu tafsiri tunishtirilgan tafsirlar ichidagi eng danglik tafsir bo'lib, uning tafsir qilishdagi o'zigacha alohidaligi bilan bu tafsir islom dunyosida nufuzli tafsir deb qaralib kelmoqda. Bu yerda biz o'qirmanlarning samiga bu tafsirning alohidaligini nihoyat qisqa qilib tunishtirishni loyiq topdik. Alloh har bir o'qirmanning to'g'ri manfaatlanishini nasib qilsin. Bu tafsir faqat salaf olimlari qilgan tafsirlarga asoslangan holda qilingan tafsir bo'lib, musahadagi tafsirlarning eng mo'tabarlaridan hisoblanadi. Ibn Kesirning Alloh uningdan rozi bo'lsin, tafsir qilishda qo'llangan usulning alohidaligi shuki, u oldi bilan oyatni oyat orqali tafsir qilish, uningdan qolsa shu oyatga munosabatli hadislar orqali yeshish, dalillash va salaf olimlarining shu oyatga qarata bayon qilgan fikr va qarshini bayon qilish usulini qo'llangan. O'zining qarashlarini bo'lsa nihoyat oz keltirgan. U mashhur islom tarixshunos bo'lishdek ortiqchiligi bilan Isroil avlodining ishonchlik deb qaralgan qismlarini tafsirning munosabatli o'rinlariga nihoyat ustuq bilan kirgizgan. Mashhur olim Ibn Kesirning dinning har qaysi sohalar bo'yicha yozgan ilmiy asarlarining ichida fiqh sohasida maxsus asari bo'lg'achqa, bu tafsir fiqh masalalari ustida ancha ko'p to'xtalmagan. Oxirda bundan keyingi ishlarimizning texnik utuqliq bo'lishi uchun bu kitobni tarjima qilishda xatolashib qolgan yoki avtorning maqsadini aynan ifodalab berolmagan ahvol ko'rilgan bo'lsa, keng o'qirmanlarning afv qilishini va samimiy tanqid fikrlarini oymasligini chin dilimizdan umid qilish bilan birga tafsirni tarjima qilish jarayonida bizga moddiy va ma'naviy jihatdan yordam bo'lgan har qaysi ustozlarga, qarindoshlarga va maslakdoshlarimizga samimiy rahmat aytamiz va Alloh taolodan ularga buyuk ajr savoblarni tilaymiz. Alloh taolo bizga bu tafsirni o'qib foydalanuvchilarga ikki dunyolik baxt, saodat va utuq ato qilsin. Amin. Qilsin. Amin. Qilsin.
Mekkede nazil bo'lgan 7 oyat. Sura Fatiha. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Nahayet şefqatlik ve mehriban Allah'ın ismiyle başlayman. Cemi hamdü sana alimlerinin perverdigari Allah xasdır. Allah nahayet şefqatlik ve mehribandır. Kıyamet gününe egizdir. Rabbimiz sana ibadet kılımız ve sendili yardım tileyimiz. Bizni doğru yolga başlagın. Gazbengi yoluqqanlarning ve azg'anlarning yo'liga emas, sen inom qilganlarning yo'liga başlagın. Sura Fatihaning ismlari ve o isimlarning ma'nosi to'g'risida. Bu sura Fatiha deb atiladi. Ya'ni Qur'on Karimning yozilishi mushu sura bilan boshlandi. Ya'ni Qur'on Karim bu sura bilan boshlangan bo'lib, namozlarda qiroat qilish bu sura bilan boshlandi. Ko'plagan ulamolarning ko'z qarashicha bu sura ham ummul kitob, kitobning javhiri deb ataladi. İmam Tirmizining Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisida Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alhamdulillahi robbil alamin. Din boshlangan bu sura Qur'onning javhiridir. Namozda doim takrorlanadigan 7 oyat va katta Qur'ondir. Bu sura Hamd surasi deb ataladi. Bundoq atilishi Payg'ambar alayhissalom hadis quddisida bayon qilgan Alloh taolaning bu so'zning sababidandir. Men Alloh o'zin demoqchi. Namozni men bilan bandamning oraliqida ikkiga bo'ldim. Agar bandam alhamdulillahi robbil alamin desa, mening bandam menga hamd aytdi deyman. Bu sura namozning shartlaridan bir sharti bo'lganligi uchun namoz deb ataladi. Bu sura ruqiya, damda qilmoq surasi deb ataladi. Bu suraning mundoq atilishidagi sabab Abu Saidning rivoyatida eg'ir yardar bo'lgan bir odam bu surani o'qib o'ziga dam qilayotganda Payg'ambar alayhissalom u odamdan bu suraning dam surasi ekanligini qandoq bilding deb so'raganligi uchundir. Ibn Abbos, Qatoda va Abu Aliya qatorliqlar bu sura Makkada tushgan degan. Bu suraning Makkada tushganligining dalili Alloh taolaning buni oyatidir. Namozda takrorlanib turadigan 7 oyatni, ya'ni sura Fatihani haqiqatan sana ato qildik. Bu oyat Payg'ambar alayhissalomga Makkada tushgan bo'lib, namozda takrorlanib turadigan 7 oyat sura Fatihani ko'rsatadi. Bu suradagi oyatlarning soni. Bu sura hech qanday ixtilofsiz 7 oyatdir. Kufilik Qur'onshunos olimlarning ba'zisi, bir turkum sahobalar, tabiinlar va xalaf ulamolarning ba'zisi Bismillahirrohmanirrohimning bu suraning 5-dagi bir oyatdir deydi. Bu suraning so'zlari va harflarining soni to'g'risida. Bu sura 25 so'z, 113 harfdan tarkib topgan. Bu surani nima uchun Qur'onning javhiri deb ataymiz? İmam Buxoriy Sahihul Buxoriydagi tafsir bo'limining 5-da mundoq degan: Bu sura Qur'onning javhiri deb ataldi. Chunki Qur'onning yozilishi mushu sura bilan boshlandi. Shundaqla namozmi bu surani o'qish bilan boshlandi. Bu sura butun Qur'onning mazmunini o'z ichiga olg'achqa Qur'onning javhiri deb ataldi degan ko'z qarashlarmi bor. Ibn Jarir mundoq deydi: Arablar har qanday bir ishni o'z atrofiga yig'adigan yoki agash kuchisi bor har qanday bir narsani va yoki ming qismini qoplab turadigan terini yoki askarlarning yig'ilishi uchun ko'targan bayroqni javhar yoki markaz deb ataydi. Masalan, Makkani boshqa kanitlar qorshab turganligi uchun Makka kanitlarining markazi deb ataldi deydi. Bu masalda ya'ni zimin Makkadan boshlab yeyilganligi uchun shundoq atalgan degan ko'z qarashmi bor. İmam Ahmad Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning Qur'onning javhiri to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qildi. Sura Fatiha Qur'onning javhiri va namozda takrorlanib turadigan 7 oyat va katta Qur'ondir. Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir Tabari Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sura Fatiha Qur'onning javhiri va kitobning boshlanishidir. Hem namozda takrorlanadigan 7 oyatdir. Sura Fatihaning fazilati to'g'risida. İmam Ahmad
ibn Hanbal rahimahulloh Musnad degan kitobida Abu Said ibn Mualla radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men namoz o'qiyotdim. Payg'ambar alayhissalom meni chaqirdi. Men namozni o'qib bo'lguncha Payg'ambar alayhissalomga javob qaytarmadim. Namozni tugatib Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga borgan edim. Payg'ambar alayhissalom sen menga nima uchun javob bermading deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, men namoz o'qiyotgan edim dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoladan mundoq demadimi deb tövendeki oyatni o'qidi. Ey mu'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni tirildirdigan, ya'ni abadiy hayotga erishtirdigan iymonga chaqirsa, uni qabul qilinglar. Ondan payg'ambar alayhissalom sen masjiddan chiqishdan burun sana Qur'ondagi eng katta bir surani o'rgatib qo'yman dedi. Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib masjiddan chiqishga tamshilayotganda, ey Allohning payg'ambari, sen Qur'onning ichidagi eng katta bir surani menga o'rgatib qo'yay degan eding dedim. Payg'ambar alayhissalom deb alhamdulillahi robbil alamin, ya'ni bu sura namozda takrorlanib turadigan 7 oyatdir va menga berilgan katta Qur'ondir dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Yana bir hadisda Imom Buxoriy Qur'onning fazilatlari to'g'risida Abu Said Xudriyning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz safar ustida bir yerga tushdik. Bir qiz kelib, bu mahallaning boshlig'ini zaharlik bir narsa chaqavilib, og'ir darajada yordar bo'lib qoldi. Bizning odamlarimizmi hozir bu yerda yo'q. Sizlarning ichinglarda damida qila oladigan biroranglar bormi deb so'radi. Aramizda bu yerda yo'q. Hozir bu yer aramizdan biz uni damida qila oladi deb o'ylab boqmagan biraylar o'rnidan turdi-da, shu qiz bilan kasalning qishig'iga bordi. U odam kasalga damida qildi. Kasal saqayib qoldi. Shuning bilan ular damida qilgan odamga 30 dona qo'y buyurib berdi va bizning ichishimiz uchun sut berdi. Damida qilgan odam bizning yinimizga qaytib kelganda, biz uningdan sen damidini yaxshi qilamsan deb so'radik. U odam men Qur'onning javhiri bilan damida qildim dedi. Biz payg'ambar alayhissalomning yiniga berib, bu ish to'g'riliq so'ramaguncha bu haqda hech nima deyishmaydigan bo'ldik. Biz Madinaga kelganda payg'ambar alayhissalomga shu ishni deb berdik. Payg'ambar alayhissalom sur Fatihaning damida sursi ekanligini u kishidan qandoq bilibdi? Qo'ylarni bo'lib, menga bir kishilik ayirib qo'yinglar dedi. Yana bir hadisda Imom Muslim va Nasai Ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Yinida Jibril alayhissalom bor edi. Payg'ambar alayhissalom yuqori tarafdan tuyuqsiz bir ovozni angladi. Jibril alayhissalom yuqoriga qarab, bu burun osmonda ichilib boqmagan bir eshik bo'lib, hozir ichildi dedi. Ibn Abbos mundoq deydi. U eshikdan bir farishta tushdi. U farishta payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, sendan burungi payg'ambarlarga berilmagan, faqat sana berilgan 2 nur bilan xush bishorat beraman. O 2 nurning birisi kitobning boshlanishi, ya'ni sur Fatiha, yana birisi sur Baqarning oxirgi oyati. Bu ikkisidan biror harf o'qisangmi, tilakingga erishsan dedi. Namozda sur Fatihani o'qish to'g'risida Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kimki namoz o'qib, namozda Qur'onning onisini, ya'ni javhirni o'qimasa, u namoz to'liq namoz emas degan so'zni 3 qitim dedi. Abu Hurayradan biz imomning keyinda bo'lsaqcho deb so'rdik. Abu Hurayra sur Fatihani ichingda o'qigan deb javob berib, ondan men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim deydi. Allah men namozni men bilan bandamning o'ttirisida 2 ga bo'ldim. Bandam tiliginiga erishidi. Agar banda alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah banda menga hamd aytdi deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah banda menga sana aytdi deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah banda meni ulug'ildi va yana o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning to'g'rizilganligidir
Bendem tiliginiga erişidu. Eğer bendem ihdinas sıratal mustaqim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin dese Allah bu bendem üçün bulup bendem tiliginiga erişidu deydi. İmam Muslim ve Nesai'nin yeni bir rivayetinde mundaq rivayet kılıngan. Namazdan yerime mağa, yerime bendemge bulup bendem tiliginiga erişidu. Bu hadis namazda Kur'an'ın ayetini okuşunun zörürlikini ve Kur'an'ın ayetini okuş namazның muhim bir farz ekanligini ko'rsatib berdi. Namazda Kur'an'ın ayetini okuş birlikka kelgan. Mesela namazda Kur'an'ın ayetini okuş, Sura Fatihani okuş deganlikmi yoki Kur'an'ның har qanday bir ayetini o'qishimi bo'ladi deganlikmi degan masalada olimlar har xil ko'z qarashlarda bo'ldi. Birinchi turkumdagi Abu Hanifa va uning shogirdlari Imom Savri va Avza'i qatorliq olimlardir. Namazda Fatihani o'qish farz emas, balki namazda Kur'an'ның boshqa oyatlarini o'qishimi sajda sahvi qilish orqali namoz ado topadi deydi. Ularning dalili Allah Taolaning Qur'ondan sizlarga qulay bo'lgan oyatlarni o'qinglar degan oyatidir. Payg'ambar alayhissalom namozda ruku, sajdalarini to'liq ado qilmagan bir kishiga sen namozga turganda Allohu akbar deb quloq qoqqin va Qur'onning ichidan sana qulay bo'lgan oyatni o'qigin deb o'rgatgan. Hadismi ularning yana bir dalilidir. Mana bu oyat ve hadiste Kur'an'ın ichidan qaysi sura yoki qaysi oyat namoz o'quvchiga qulay bo'lsa, shuni o'qishni buyurdi. Shunga namozda Sura Fatihani o'qimay, boshqa bir surani o'qib sajda sahvi qilsa, namoz ado topadi. Ikkinchi turdagi olimlar namozda Sura Fatihani o'qish farzdir. Sura Fatihani o'qilmagan namoz bo'lmaydi deydi. Bu xil ko'z qarashdagi olimlar İmam Malik, Shafi'i, Ahmad ve ularning shogirdlari qatorliqlar. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning birinchi kimki namozda Sura Fatihani o'qimasa, o namoz mukammal emas. Ikkinchi Sura Fatihani o'qimagan kishining namozi namoz emas. Uchinchi Sura Fatiha o'qilmagan namoz durust emas degan hadislardir. Ondan bu olimlar Sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish zarurmi yoki bir rakatda o'qsin bo'lamdi degan masalada uch xil ko'z qarashli bo'ldi. Birinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu İmam Shafi'i ve bir turkum olimlarning ko'z qarashidir. Ikkinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatiha namozning rakatlarining ko'pragida, masalan 4 rakatlik namoz bo'lsa 3 rakatida 3 rakatlik bo'lsa 2 rakatida o'qish farzdir dedi. Uchinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatihani namozning bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu Hasan Basri ve Basir shahridagi nurg'un olimlarning ko'z qarashidir. İmomga iqtido qilgan kishiga Sura Fatihani o'qish farzmi yoki farz emasmi degan masaladami olimlar 3 xil ko'z qarashga keldi. Birinchi xildagilar Sura Fatihani o'qish imomga iqtido qilgan odamga farzdir deydi. Bu İmam Shafi'i ve İmam Ahmadning ko'z qarashidir. Ularning dalili yuqorida namozda Sura Fatihani o'qishning farzligi to'g'risida kelgan hadislardir. Ikkinchi xildagilar ayet ünlük o'qiladigan namoz bo'lsin yoki ichida o'qiladigan namoz bo'lsin, imomga iqtido qilgan kishining Sura Fatihani o'qishi shart emas deydi. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning imomning qiroati shu imomga iqtido qilgan kishining qiroati hisoblandi degan hadisi va Alloh taolaning Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chog'da uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar degan oyatidir. Bu oyat ko'pincha olimlarning ko'z qarashida namozda oyat o'qilganda imomga iqtido qilgan kishilarni Qur'onni tinglab jim turishga buyurib tushgandir. Bu qarashni İmam İbn Jarir Tabariymi to'g'ri deb qaraydi. Payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinishi uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qoqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qoqinglar. İmom qiroat qilsa, sizlar quloq silib jim turinglar degan hadismi shuning dalilidir. Bu Hanafi mazhabidagilarning qarashidir.
Uchinchi xildikilar oyat o'nlik o'qiladigan shom, xutdan va bomdod namozlariga o'xshash namozlarniki oyat o'nlik o'qiladigan rakatlarda imomga iqtido qilgan odamga sur Fatihani o'qish farz emasdir. Ammo ichida o'qiladigan namozlarda imomga iqtido qilgan kishiga sur Fatihani o'qish farzdir. Bularning pakiti Imom Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan Payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinish uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qaqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qiqinglar. U qiroat qilishni boshlasa, quloq silib jim turinglar degan hadisidir. Bu Imom Malikning qarshidir. Shaytondan panoh tilash va uning hukmlari to'g'risida Alloh taolo mundaq deydi: "Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir." Sura A'rof 199-200-oyatlar. Alloh taolo mundaq deydi: "Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasidan panoh tilayman. Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman." Sura Mu'minun 96-98-oyatgacha. Alloh taolo mundaq deydi: "Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shundoq qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erisha oladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egislar erisha oladi. Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilagin. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 34-oyatdan 36-oyatgacha. Bu nasihatni ko'ngil ko'ksi keng, savrchan va dunyo oxiratda saodatmand kishilardan boshqasi qabul qila olmaydi. Sana shaytondan biror vasvasa yetgan chog'da sen Allohga esilg'in. U Alloh shak shubhasiz sening so'zlaringni anglab turg'uchi va ahvolingni bilib turg'uchidir. Bu mazmun to'g'risida faqat 3 oyat bor. Alloh taolo bu oyatlarda insonlardan bo'lgan dushman bilan yarashishga va uningga yaxshilik qilishga buyurdi. Sababi yaxshilik qilgan odamning asl axloqi va yaxshi muomalalari dushmandagi yomon niyatni qaytarib, u odamni yaxshi ko'rishga va ikki oraliqdagi o'chmanlikni tugitib, do'stona bo'lishga qaytarish uchundir. Shaytonlardan bo'lgan dushmanlarga qarata faqat Allohdan panoh tilashga buyurdi. Bu xil dushmanga qarata Alloh taoladan panoh tilashdan boshqa amal yo'q. Chunki u dushman yarashishni va yaxshilikni qabul qilmaydi. Shayton Odam alayhissalomga bo'lgan qattiq dushmanligi sababidan odam bolalarining uzul kesil gumron bo'lib ketishini boshqani xohlamaydi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey odam bolalari, shayton sizlarning ota-onanglarni ozdirib, jannatdan chiqarib etgandek, sizlarni ham ozdirmasin. Shayton ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini solg'izib etgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qilishiga shayton sababchi bo'lgan edi." Sura A'rof 27-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundaq deydi: "Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining tavallarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi." Sura Fatir 6-oyat. Alloh taolo mundaq deydi: "Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon." Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Shayton Odam alayhissalomga o'zining rostchil payg'ambar